Bismillahirrahmanirrahim. Biz senden ilgiri əvvəlkən peyğəmbərlərin həmməsilə əlbəttə tamaq yeydi. Bazarlarda məğib yürətdi. Bəzənlərini bəzənlər bilən sınıdıq. Səvir qılamsılar, yəni səvir qılınlar. Pərverdigarın səvir qılğıcılar bilən səvir qılmağıcılarını körüb turğucudur. Sure Furqan 20. ayet doğrusida. İlgiri ötken barlıq peyğəmbərlərinin insan işkənliki toğrusida. Biz senden ilgiri əvvəlkən peyğəmbərlərinin həmməsilə əlbəttə tamaq yeydi. Bazarlarda məğib yürətdi. Allah Taala bu ayətdə ilgiri ötken peyğəmbərlərin həmmisinin tamaq yeydiğanlığı idi. Tamaqa ihtiyacının barlığı idi. Kesip ve ticaret qilish üçün bazarlarda məğib yürüydiğanlığı idi. Bularning peyğəmbərlərinin halığa ve ularning o'rniga münasib kelməydiğan iş emasligidan xəbər berdi. Çünkü Allah Taala aqlı oşi joyida ve to'g'ri tonishi bar her bir kishi peyğəmbərlərinin Allah Taala tərəfindən elib kelgan vazifasida rastçıl işkənligini körülishi üçün ularda yaxşı alametlerini, chiroyli sifatlarni, isil sözlerini, mükemmel amel ibadetlerini ve möcüzelerini kıldı. Allah Taala ilgirki peyğəmbərlərinin insandan işkənligi toğrusida mundaq dedi. Biz senden ilgiri faqat şəhər ahalisidən bolğan ərlərini peyğəmbər qılıb ularga vahiy qıldık. Yusuf suresi 109. ayetinin bir qismi. Peyğəmbərlərni tamaq yeməydiğan cəsəd qılğınımız yox. Yani ular barlıq kişilərə oxşaş yeydi, içidi. Hem de ular dünyada ölməy, məngü qaldığan bolğun yox. Yani ular mı barlıq kişilərə oxşaş vafat boludu. Enbiya suresi 8. ayet. Bəzənlərini bəzənlər bilən sınıdıq. Yani içanlardan kimnin boysunduğanlığını ve asilik qıldığanlığını bilişimiz üçün bəzənlərini bəzənlərlə bilən sınıdıq. Şuna Allah Taala mundaq dedi. Səvir qılamsılar, yani səvir qılınlar. Pərverdigarın səvir qılğıcılar bilən səvir qılmağıcılarını körüb turğucudur. Yani pərverdigarın kimnin vahiy qılınışqa haqlıq bolğanlığını körüb turğucudur. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi. Allah peyğəmbərlik vəzifəsini qayerga o'rnatishni, yani kimnin onun əhli bolğanlığını obdan bilidi. En'am suresi 124. ayet. Allah Taala peyğəmbərləri bilən əvvəlkən haqiqatga başlaşqa kimnin haqlıq ikənligini ve kimnin haqlıq emasligini obdan bilidi. Bəzənlərini bəzənlər bilən sınıdıq. Səvir qılamsılar. Bu ayetin mənası haqqında Muhammed İbni İshaq eğer bendelerim peyğəmbərlərimə qarşı çıxmıson deb dünyanı peyğəmbərlərimnin qolida qılay degan bolsam, əlbəttə şunda qılatdım. Lekin men bendelerimni peyğəmbərlərim bilen sınashni ve peyğəmbərlərimni bendelerim bilen sınashni yaxshi közledim deganlikdir dedi. İmam Müslim İyaz İbni Himardin Peygamber aleyhisselamның bu vaqtda Allah Taala şək şübhəsiz ki mən seni bendelerim bilen sınayman ve bendelerimni sen bilen sınayman dedi deganligini rivayet qıldı. İmam Ahmed rivayet qılğan hadisdə mundaq deb keldi. Peygamber aleyhisselamga onun kitap düşürülmegen peygamber hem perişte buluş bilen kitap düşürülgen peygamber hem bende buluşunu tallaş ihtiyarlığı birligende peygamber aleyhisselam kitap düşürülgen peygamber ve bende buluşunu talladı. Bismillahirrahmanirrahim. Bizge mulaqat buluşunu ümit qılmaydıqanlar, yani müşriklar nemişqa bizge perişteler düşürülmeydi, ya ki biz nemişqa perverdigarimizni körmeymeyiz deyişti. Şübhəsiz ki, ular özlərini çoğ tutdu ve tolum həddidini açdı. Ular, yani müşriklar, özlərinin cinini iliş üçün düşkən pəriştlərini körgən küne günahkarlarga xoş xəbər bolmaydı. Pəriştlər ularga sizlərə cennet taramdır deydi. Biz ularının qılğan yaxşı əməllərini bir tərəf qılıb onu uçub yürgən tozanda qılıbtimiz. Yani ular imansız bolğanlıqdan qılğan yaxşı əməllərini yox çıxırmız. Əhli cennet bu gündə ən yaxşı joyda ve ən yaxşı aramgahda boludu. Furqan suresi 21, 22, 23, 24. ayet doğrusida.
Kafirlarning tarsaligining bayoni to'g'risida Alloh taolo kafirlarning iymon etishidan tarsalik qilib turganligidan xabar berib mundoq dedi: Bizga muloqot bo'lishni umid qilmaydiganlar, ya'ni mushriklar, nemishqa bizga farishtalar tushirilmaydi deyishdi. Ya'ni Muhammadning Alloh taolaning payg'ambari ekanligidan bizga xabar berishi uchun bizning ko'z oldimizga nemishqa farishtalar tushirilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mushriklarning payg'ambar alayhissalomdan uning payg'ambar ekanligini ko'rsatadigan mo'jizalarni talab qilib, mundoq deganligini bayon qildi. Yoki payg'ambarligiga guvohchilik qilib Allohni va farishtalarni oldimizga keltirgan. Isro surasi 92-oyatning bir qismi. Mushriklar mundoq dedi: yoki biz nemishqa Parvardigorimizni ko'rmaymiz deyishdi. Shunga Alloh taolo ular haqida mundoq dedi: shubhisizki ular o'zlarini cho'ng tutdi va to'lim haddidan oshdi. Biz ularga, ya'ni kuffarlarga farishtalarni tushirgan, o'liklarni ular bilan so'zlashtirgan. Biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan. Ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdimi Alloh xohlamagancha ular iymon etmaydi. Lekin ularning to'lisi buni uqmaydi. An'am surasi 111-oyat. Ular, ya'ni mushriklar, o'zlarining jinini ilish uchun tushgan farishtalarni ko'rgan kuni gunohkorlarga xush xabar bo'lmaydi. Farishtalar ularga sizlarga jannat haromdir deydi. Ya'ni kafirlar farishtalarni ularga xush xabar beradigan kunda ko'rmasdan, balki ularga xush xabar berilmaydigan kunda ko'rdi. Ba'zi olimlar bu oyatning ma'nosidan kafirlar sakratga tushgan vaqtidagi farishtalarning ularga do'zax va Alloh taolaning g'azabi borligidan xabar berishlari ko'zda tutiladi deydi. Ya'ni farishtalar kafirlarga uning jinini oldigan vaqtida: ey paskana tendiki maynatjon, sen bandamning to'shiklariga kirib ketadigan ateşlik shamolning, ziyoda haroratlik qaynoq suvning va qor tutundan bo'lgan salqinmi emas, ko'rkammi emas soyining tarpiga chiqqin deydi. Kafirning jini chiqishga unamay, kafirning teniga tarab ketadi. Shuning bilan farishtalar kafirni urg'ul boshlaydi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: farishtalar Badri urushida kafirlarning jonlarini ilayotganda ularning yuzlariga va orqalariga urayotganligini ko'rsang eding, albatta qo'rqinchli holini ko'rgan bo'larding. Farishtalar ularga do'zaxning ko'ydiruvchi azobni tetinglar deydi. Anfal surasi 50-oyat. Ey Muhammad, zolimlarni sakratga tushgan vaqtlarida ko'rsang, albatta qo'rqinchli holini ko'rsin. Farishtalar, ya'ni azob farishtalari qo'llarini so'zib, ya'ni ularni urib, sizlar jonlaringlarni chiqaringlar. Sizlar Alloh to'g'risida haqsiz so'zlarni qilganliginglar, ya'ni iftira qilganliginglar, sherik keltirganliginglar, bala nisbat berganliginglar va Allohning oyatlarini mansitmaganliginglar uchun bugun xo'rliqchi azob bilan jazolansizlar deydi. An'am surasi 93-oyatning bir qismi. Shunga Alloh taolo bu oyatda mundoq dedi: ular, ya'ni mushriklar, o'zlarining jinini ilish uchun tushgan farishtalarni ko'rgan kuni gunohkorlarga xush xabar bo'lmaydi. Sakratga tushib qolgan mu'minlarning holi bularning holiga o'xshamaydi. Mu'minlarga bo'lsa yaxshilik va xushalliqlarga erishish bilan xush bishorat beriladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: shubhisizki Parvardigorimiz Allohdir deganlar, andan to'g'ri yo'lda bo'lganlarga farishtalar tushib, qo'rqmanglar, g'am qilmanglar. Sizlarga va'da qilingan jannat uchun xushal bo'linglar. Biz dunyoda, oxiratda sizlarning do'stlaringlarmiz. Jannatda sizlar uchun ko'nglinglar tortgan narsalarning hammasini va tilgan narsalarning hammasi bor. Ular nihoyat mag'firat qiluvchi, nihoyat mehribon Alloh tarafidan berilgan ziyofatdir deydi. Fussilat surasi 30-oyatdan 32-oyatgacha. Bu vaqtda Imom Muslim Bara ibn Azibdan rivoyat qilgan hadisda mundoq keldi: shak shubhisizki farishtalar mo'min kishining jiniga: ey pok tandagi pokjon, sen o tanni avatlashtirgan bo'lsangmi, rohat, farog'at, yaxshi rizq va g'azablanmagan Parvardigor tarafiga chiqqan deydi.
Mücahid, Zekhak ve başkalar Allah Taala'nın ular yani müşrikler özlerinin cinini iliş üçün düşken peristlerini körgen küne günahkarlarga hoş haber bolmaydı degan ayeti to'g'risida farishtalarning kofirlarga xush xabar bo'lmasligi qiyomat kuni bo'ladi deydi. Bu oyatga berilgan bu ma'no bilan ilgari berilgan ma'noning orasida hech qarama-qarshilik yo'q. Chunki farishtalar biror insonning o'ldigan kunidan va qiyomat kunidan iborat ikki kunda tushadi. O'lgichi mo'min bo'lsa, farishtalar uningga Alloh taolaning rahmati va rozilik bilan xush bishorat beradi. O'lgichi kofir bo'lsa, farishta uningga nijotlikning yo'qligidan va ziyon tortadiganligidan xabar beradi. Kofirlar farishtalarni ko'rgan kuni gunohkorlarga xush xabar bo'lmaydi. Farishta ularga sizlarga jannat haromdir deydi. Ya'ni farishtalar kofirlarga bugun sizlarning nijot tepishinglar haromdir deydi. Mücahid, İkrama, Hasan, Zekhak, Qatada, Atiya, Evfi, Ata, Khurasani, Husayyif ve başkalar bugün sizlerinin nicat tepişanlar haram degan sözni kafirlarga deydiganlar farishtalardir deydi. Bu qarashni Ibn Jarir mo to'g'ri deb qaradi. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jurayjning bu söz farishtalarning so'zi bo'lmasdan kafirlarning so'zidir. Kafirlar farishtalarni ko'rgan kuni bugun sizlarning nijot tepishinglar haromdir deydi. Ya'ni kafirlar farishtalarni ko'rishdan panoh tilaydi. Chunki arablar o'zlariga biror musibat yoki qiyinchilik kelsa, bugun sizlarning nijot tepishinglar haromdir deydi. Ya'ni kafirlar farishtalarni ko'rishni bir musibat deb qarag'achqa shu so'zni qiladi. Demakchi bo'lishi mumkin. deganligini rivoyat qildi. Ibn Jurayjning bu oyatning ma'nosi haqidagi degan bu so'zining to'g'ri taraflari bo'lsa-mu, lekin bu oyatning bosh oyog'idagi mazmuniga qaraganda bu so'zning to'g'ri bo'lishi to'lim yiroqdir. Hamda ko'p sondagi olimlar bu so'zni deguvchilarning farishtalar ekanligini ochiq bayon qildi. Biz ularning qilgan yaxshi amallarini bir taraf qilib, uni uchib yurgan to'zanda qilib o'tamiz. Ya'ni ular imansiz bo'lganlikdan qilgan yaxshi amallarini yo'q chiqaramiz. Ya'ni bu ish Alloh taolo qiyomat kuni bandalarining yaxshi yomon qilmishlaridan hisob olgan vaqtida bo'ladi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda mushriklarning o'zlarini nijotlikqa elib chiqadi deb o'ylab qilgan yaxshi amallarining birigimi erisholmaydiganligidan xabar berdi. Chunki ularning qilgan yaxshi amallari qilingan amal ibodatlarning qabul qilinishi uchun qo'yilgan ixlos va shariatga uyg'un kelishdan iborat shartlarini yo'qotdi. Har qanday yaxshi amal ibodatlarda ixlos va shariatga uyg'un kelishi tepilmaydi ekan, u amal qabul qilinmagan bo'ladi. Kofirlarning qilgan yaxshi amallari eng oddiysi bu ikki shartning birini yo'qotgan bo'ladi. Ba'zan har ikkisini yo'qotadi. Bu chaqda u yaxshi amal qabul qilinishdan to'liq yiroq bo'ladi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Biz ularning qilgan yaxshi amallarini bir taraf qilib, uni uchib yurgan to'zanda qilib o'tamiz. Ya'ni ular imonsiz bo'lganlikdan qilgan yaxshi amallarini yo'q chiqaramiz. Ya'ni kofirlarning qilgan yaxshi amallari azroqmi savobga erisholmaydigan eng oddiy narsalarga aylanib ketadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Parvardigorni inkor qilganlarning qilgan yaxshi amallari bo'ronliq kunda shamol uchirib ketgan bir döve kulga o'xshaydi. Kofirlar bu dunyoda qilgan yaxshi amallari uchun azroqmi savobga erisholmaydi. Bu cho'nqur ezishdir, ya'ni cho'ng ziyondir. İbrahim surasi 18-oyat. Ey mu'minlar, pul melini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilayotganiga o'xshash bergan sadiqanglarni minnat qilish va arziyat yetkazish bilan bekor qilayotmanglar. Bundaq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan odam xuddi ustiga to'pchang qo'nib qolgan qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan siliq toshga o'xshaydi. Ular qilgan amallar uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'la olmaydi. Baqara surasi 264-oyatning bir qismi.
Kafirlarning yaxshi amal deb o'ylagan amallari bayavandagi sarobga o'xshaydi. Tashna odam uni suv deb gumon qiladi. Uning yiniga kelsa hech narsa ko'rinmaydi. Ya'ni suv ko'rinmaydi. Nur surasi 39-oyatning bir qismi. Jannatga kirishga tegishli bo'lganlarning yaxshi o'rinda bo'lganligi to'g'risida. Ahli jannat bu kunda, ya'ni qiyomat kunida eng yaxshi joyda va eng yaxshi aromgohda bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Ahli do'zax bilan ahli jannat qiyomat kuni barobar bo'lmaydi. Ahli jannat bo'lsa maqsadga erishguchilardir. Hashr surasi 20-oyat. Undaq bo'lishi jannatga kirganlar katta darajalarda, xotirjam uylarda, manzarasi chiroyli va esil o'rinlarda bo'ladi. Ular bu yerda mangu qoladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Ular jannatda mangu qoladi. Jannat nima degan go'zal qarorgoh, nima degan go'zal joy. Furqon surasi 76-oyat. Ammo do'zaxga kirganlar bo'lsa, jahannamning eng tuvan qatlamlarida, tugmas pushaymon hasratlarda va xilma-xil azob oqibatlarda bo'ladi. Alloh taolo jahannamning qandoq o'rin ekanligini bayon qilib mundaq dedi: Jahannam haqiqatan yomon qarorgohdir, yomon joydir. Furqon surasi 66-oyat. Ahli jannat bu kunda eng yaxshi joyda va eng yaxshi oromgohda bo'ladi. Ya'ni ular dunyoda qabul qilinadigan amal ibodatlarni qilinganligi uchun shunday joylarga erishishdi. Do'zaxga kirganlar undaq emasdir. Chunki ularning jannatga kirishiga va do'zaxdan qutulib qolishiga sababchi bo'lgan biror yaxshi amal ibodati yo'qdir. Alloh taolo bu oyatda baxt saodatga erishgan kishilarning ahvolini bayon qilish bilan birga badbaxtlarning ahvolini ochiq bayon qilmasdan, ularning ahvoliga ularda ig'izga olg'udak yaxshilik yo'q deb ishorat qildi. Said ibn Jubayr: Alloh taolo hisob elishdan tushdan burun bekor bo'ladi. Alloh taolo hisob elishdan tushdan burun bekor bo'ladi. Jannatga kirdiganlar tushlik uyquni jannat kirib uxlaydi. Do'zaxga kirganlarmi tushdan burun kirib bo'ladi. Chunki Alloh taolo ahli jannat bu kunda eng yaxshi joyda va eng yaxshi aromgohda bo'ladi degan. Ya'ni tushlik uxlaydigan aromgohlarida bo'ladi. Ikrama: Men jannatga kirmoqchi bo'lganlarning qaysi vaqtda jannat kirdiganligini va do'zaxga kirmoqchi bo'lganlarning qaysi vaqtda do'zaxga kirmoqchi bo'lganligini obdan bilaman. Bu vaqt bo'lsa, kishilar dunyoda tushlik uyquni uxlamoqchi bo'lib, o'ylariga qaytishgan tushish vaqtida ozroq qolgan vaqtidir. Bu vaqtda do'zaxga kirdiganlarmi do'zaxga kirdi. Ammo jannatga kirdiganlar bo'lsa, ular jannatga elib beriladi. Ularning tushlik uyqusi jannatda bo'ladi. Ular bir beliqning jigirdan yeydi. Uningga hammasi to'ydi. Mana bu Alloh taolaning ahli jannat bu kunda eng yaxshi joyda va eng yaxshi aromgohda bo'ladi degan oyatining ma'nosidir. Dedi. Ya'ni aslida Alloh taolaning va eng yaxshi aromgohda bo'ladi degan oyatining arabchasi jannat tushlik uyquga eng yaxshi o'rin degan ma'noni ifodalab beradigan so'z bilan bayon qilingan. Shuna olimlar bu oyatga asosan yuqoridagi ko'z qarashlarni bayon qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Shu kunda osmon bulut bilan birlikda yeriladi. Farishtalar bandalarning nomi amalini ilib orqama-orqa tushidi. Podshohlik bu kunda marhamatli Alloh xosdir. Bu kun kofirlarga qiyindir. Shu kuni zolim, ya'ni kofir ikki qo'lini tishlab, "Isid, payg'ambar bilan nijotlik yo'lini tutsamcho, isid, palonini do'st tutmagan bo'lsamcho. Qur'on menga yetgandan keyin u, ya'ni palon meni Qur'ondan shak shubhasizki ozdirdi" deydi. Shayton insonni ozdirib bo'lib tashlabdi. Sura Furqon 25, 26, 27, 28, 29-oyat to'g'risida. Qiyomat kunining qo'rqinchli ahvollari va o'zlariga uvol qilg'uvchilarning pushaymon qildiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda qiyomat kunining qo'rqinchli ahvolidan va u kunda bo'lgan katta ishlardan xabar berdi. Bu katta ishlarning qatoridan ko'zlarni chaqnatib turadigan katta nurning soyisining sababi bilan osmonning yerilishi, osmon faristalarining tushib to'planish maydonidagi kishilarni qorshab turishi, ondan hukm chiqarish uchun Alloh taolaning kelishidir.
Mücahid bu ayetning ma'nosi Alloh taolaning ular ya'ni islomga kirishni tark etganlar faqat Allohning qiyomat kuni xaloyiqning orasida hukm chiqarish uchun bulut parchalari ichida kelishni, farishtalarning kelishini va xaloyiqning orasida hukm chiqarilib, bir guruh jannatda, bir guruh do'zaxi bo'lib ayrilish bilan xaloyiqning ishining tutishini kutamdi. Bandalarning hamma ishi Allohga qaytariladi degan oyatining ma'nosiga o'xshaydi dedi. Padişahlık bu kunda merhametlik Allah xasdır. Allah Teala bu vaqtda mundaq dedi. Bugün padişahlık kimge xas? G'olib bir Allah'a xasdır. Mü'min suresi 16. ayetning bir qismi. İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda mundaq deb bayon qilindi. Şey şübhisizki Allah Taala osmonlarni o'ng qo'l bilan, zaminlarni yana bir qo'l bilan qatlab, men podshohdurman, men hisob olg'uchiman. Zaminning podshohlari qayerda? Zalimlar qayerda va cho'ngchilik qilg'uvchilar qayerda deydi. Bu kun kafirlarga qiyindir. Chunki bu kun to'g'ri va adil hukm chiqarilgan kundir. Alloh Taala bu vaqtda mundaq dedi. Sur chilingan vaqt u kun qiyin kundir. Kafirlarga oson emasdir. Muddassir surasi 8-oyatda 10-oyatgacha. Mana bu kundagi kafirlarning holidir. Ammo bu kundagi mu'minlarning holi bo'lsa, Alloh taolo bu oyatida bayon qilgandek bo'ladi. Cho'ng qo'rqinch, ya'ni qiyomatning dahshati ularni qayg'uga solmaydi. Farishtalar Alloh sizlarga va'da qilgan kun mushu deb ularni jannatning darvozalari oldida qarshi oladi. Anbiya surasi 103-oyat. Şu kun zalim ya'ni kafir ikki qo'lini tishlab, "Isit, payg'ambar bilan nijotlik yo'lini tutsam-chu" deydi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatida payg'ambar alayhissalomning yo'lidan va Alloh taolo tarafidan ilib kelgan shak yo'q, ochiq haqiqatdan ayrilib ketib, boshqa yo'lda minib, o'zlariga o'zlari uvol qiluvchilarning qildigan pushaymondan xabar beradi. O qiyomat kunidan iborat pushaymon paydo bermaydigan bir vaqtda pushaymon qiladi. Hasratlanib va afsuslanib ikki qo'lni tishlaydi. Bu oyat mayli Uqba ibn Abu Muti'a to'g'risida tushsin yoki undan boshqa badbaxtlar to'g'risida tushsin, o'zlariga o'zlari uvol qilgan barliq kishilarga umumiydir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Do'zaxda ularning yuzlari turilib ketadigan kundir. Kunda ular kashki biz Allohga itoat qilgan bo'lsak-chu, payg'ambarga itoat qilgan bo'lsak-chu deydi. Ular Parvardigorimiz, biz haqiqatan boshliqlarimizga, kattalarimizga itoat qildik. Ular bizni to'g'ri yo'ldan ozdirdi. Parvardigorimiz ularga azobni ikkisi bergan va ularga qattiq la'nat qilgan deydi. Sura Ahzob 66-oyatdan 68-oyatgacha. Ya'ni har bir o'ziga uvol qiluvchi qiyomat kuni qattiq pushaymon qiladi. Hasratda ikki qo'lini tishlab bundoq deydi. Isit, payg'ambar bilan nijotlik yo'lini tutsam-chu, isit paloni bilan do'st tutmagan bo'lsam-chu. Qur'on menga yetgandan keyin u ya'ni paloni meni Qur'ondan shak shubhisizki ozdirdi deydi. Ya'ni kafir ozg'unlik yo'liga chaqiruvchilar mayli Umayya ibn Xalaf, mayli uning qarindoshi Ubayya ibn Xalaf yoki u ikkisidan boshqasi bo'lsin, ularning ichidan meni hidoyat yo'lidan ilib chiqib ozg'unlik yo'liga boshlagan palonini do'st tutmagan bo'lsam-chu, u Qur'on menga yetgandan keyin meni Qur'ondan haqiqatan ozdirdi deydi. Shayton insonni ozdirib bo'lib tashlaydi. Ya'ni shayton insonni haqiqatdan ozdirib, haqiqatga yetkilib qo'ymaydi. Uni nahaq ishlarga ishlatadi va unga chaqiradi.
Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber aytdi: "Ey Parvardigarim, şübhisizki mening qavmim bu Qur'onni tashlandiq qilib qo'ydi. Shuningdek, ya'ni sana qavmingning mushriklardan dushmanlarni qilgandek, har bir payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildik. Parvardigoring yo'l ko'rsatguchi va yordamchi bo'lishga sana yetarlikdir." Sura Furqon 30-31-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning o'ziga qarshi chiquvchilarning ustidan shikoyat qilishi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar Muhammad alayhissalomning mundoq deganligidan xabar berdi: "Ey Parvardigorim, shubhisizki mening qavmim bu Qur'onni tashlandiq qilib qo'ydi." Payg'ambar alayhissalomning undoq deyishidagi sabab mushriklar Qur'onga quloq solmaydi va uni tingishmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: "Kafirlar, bu Qur'onga quloq solmanglar, uni elishtirib sizlar g'alaba qilishinglar mumkin" deydi. Fussilat surasi 26-oyat. Ya'ni kafirlarga Qur'on o'qib berilganda hatto ular Qur'onni anglamaslik uchun bekor parangni va boshqa narsa to'g'risidagi gaplarni jiq qiladi. Mana bu Qur'onni tashlandiq qilib qo'yganlik va iymon etmaganlikdir. Qur'onga ishonmaganlik, uning to'g'risida fikr yurgizmaganlik, uni tushunmaganlik, uning ko'rsatmasi bo'yicha amal qilmaganlik, uning buyruqlariga bo'ysunmaganlik, uning to'sqan ishlaridan yonmaganlik, uningdan she'rga, bekor parangga, gap qilishga, naqshiga, foydasi yo'q ishlarga yoki so'z cho'chaklarga berilganlar bo'lsa, Qur'onni tashlandiq qilib qo'yganlik hisoblandi. Biz xohlaganni qila oladigan ne'mat berguvchi ulug' Alloh taolodan bizni o'zi yomon ko'radigan ishlardan yiroq qilishni, uning kitobi bo'lgan Qur'onni yod elish, uni tushunish va o'zi yaxshi ko'radigan va rozi bo'ladigan ravishda adigan kechda Qur'onning talabi bo'yicha amal ibodat qilishdan iborat bizni o'zi rozi bo'ladigan ishlarga ishlatishni tilaymiz. Shak shubhisizki Alloh taolo ulug' va atolarni ko'p qilg'uchidir. Shuningdek, sana qavmning mushriklaridan dushmanlarni qilgandek har bir payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildik. Ya'ni, ey Muhammad, xuddi sening qavmingning ichida Qur'onni tashlab o'tib, sen dushmanlashganlar bo'lgan edik. Ilgari o'tgan ummatlarning ichida payg'ambarlari bilan dushmanlashganlar bo'lgan. Chunki Alloh taolo har bir payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildi. Ular bo'lsa kishilarni ozg'inlikqa va kafirlikqa chaqirdi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: "Shuningdek, ya'ni bu mushriklarni san dushman qilgandek insonlar va jinlarning shaytonlarini har bir payg'ambarga dushman qildik. Ular aldash uchun shirin so'zlar bilan bir-biriga vasvasa qiladi. Agar Parvardigoring xohlasa, ular bu ishni, ya'ni payg'ambarlariga dushmanlikni qilmaydi. Ularni o'zlari tuzgan hiyla-mikr bilan qo'yib bergin. Alloh sana ularga qarshi yordam berdi." Oxiratga iymon etmaydiganlarning dillari ularning shirin so'zlariga moyil bo'lsin. Ondan xursand bo'lsin va ular qilayotgan gunohlarni bularmi qilsin deb vasvasa qiladi. Maida surasi 112-oyatdan 113-oyatgacha. Parvardigoring yo'l ko'rsatguchi va yordamchi bo'lishga sana yetarlikdir. Ya'ni Parvardigoring payg'ambariga agashgan, kitobga iymon etgan, ishongan va uning agashgan kishiga yo'l ko'rsatguchi va yordamchi bo'lishga yetarlikdir. Chunki Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga yo'l ko'rsatguchidir. Uningga dunyo va oxiratda yordam berguchidir. Parvardigoring yo'l ko'rsatguchi va yordamchi bo'lishga sana yetarlikdir. Chunki mushriklar biror kishini Qur'on bilan hidoyat etib qolmasin va o'zlarining yo'lini Qur'onning yo'lidan ustun kelsin deb kishilarni Qur'onga agishishdan to'satdi. Shun Alloh taolo mundoq dedi: "Shuningdek, ya'ni sana qavmingning
mushriklardan düşmanlarını qilgandek har bir payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildik. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlar Qur'on nimishqa uningga, ya'ni Muhammad alayhissalomga bir qitimda nazil qilinmadi dedi. Sening dilingni mustahkam qilish uchun uni parcha-parcha nazil qildik. Uni ayrim-ayrim nazil qildik. Ular, ya'ni mushriklar qandoq bir savolni tashlamasin, uning qarta biz sana haq javobini va hammadan go'zal tushuntirishni nazil qildik. Ular jahannamga yuzlari bilan suriladi. Ularning joyi eng yomon, yo'l eng ozg'undir. Sura Furqon 20, 32, 33, 34 oyat to'g'risida. Qur'onning ayrim-ayrim nazil qilinishidagi hikmat kafirlarga berilgan radiya va ularning yomon oqibati to'g'risida. Alloh taolo bu yerda kafirlarning to'la e'tiroz bildirganligidan, tarsalik qilishidan va ahamiyatsiz so'zlarni ko'p qilganligidan xabar berdi. Kafirlar o'zlariga ahamiyati bo'lmagan so'zlarni qilib mundoq dedi. Qur'on nimishqa uningga, ya'ni Muhammad alayhissalomga bir qitimda nazil qilinmadi. Ya'ni Muhammadga vahiy qilingan bu kitob nimishqa uning xuddi uningdan ilgari tushirilgan Tavrat, Injil, Zabur va boshqa kitoblar bir qitimda tushirilgandek bir qitimda tushirilmadi. Alloh taolo bunga javoban mo'minlarning dilini Qur'on bilan mustahkam qilish uchun uni yuz bergan voqealarga va ehtiyojli hukmlarga qarta 23 yilda tushirilganligini bayon qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi. Qur'onni kishilarga dona-dona o'qib berishning uchun uni bo'lib-bo'lib nazil qildik. Uni tadrijiy nazil qildik. Isro surasi 106-oyat. Sening dilingni mustahkam qilish uchun uni parcha-parcha nazil qildik. Uni ayrim-ayrim nazil qildik. Qatada bu oyatning ma'nosi uni ayrim-ayrim bayon qildik deganlikdir, dedi. Abdurahmon ibn Zayd ibn Aslama bu oyatning ma'nosi uni ayrim-ayrim tafsir qildik deganlikdir, dedi. Ular, ya'ni mushriklar qandoq bir savolni tashlamasin, ya'ni ular qandoq bir hujjat va shubhini tashlamasin, uning qarta biz sana haq javobni va hammadan go'zal tushuntirishni nazil qildik. Ya'ni ular haqiqatga qarshi har qanday bir so'zni desa, biz ularga ularning deganlaridan nihoyat ochiq va ro'shan haqiqat bilan javob berdik. Abdurahmon Nasai ibn Abbosning Abdurahmon Nasai ibn Abbosning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qur'on Qadr kechasida bir qitimda birinchi osmonga tushirildi. Undan 20 yil ichida u yerdan payg'ambar alayhissalomga tushirildi. Chunki Alloh taolo mundoq dedi. Ular, ya'ni mushriklar qandoq bir savolni tashlansin, uning qarta biz sana haq javobini va hammadan go'zal tushuntirishni nazil qildik. Qur'onni kishilarga dona-dona o'qib berishing uchun uni bo'lib-bo'lib nazil qildik. Uni tadrijiy nazil qildik. Isro surasi 106-oyat.
Ondan Alloh taolo kofirlarning qiyomat kuni qayta tirilgandagi eng yomon holidan ularni eng sat holatda va eng sat shaklda jahannamga ilib berilganligidan xabar berib mundoq dedi. Ular jahannamga yuzlari bilan so'rildi. Ularning joyi eng yomon, yo'li eng ozg'undir. İmam Ahmad Anasning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bir kishi: "Ey Allohning payg'ambari, qiyomat kuni kafir jahannamga yuzlari bilan qandoq to'plandi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Kafirni 2 futicha mangdirgan zot qiyomat kuni uni 100icha mangdirishga qodirdir" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Şübhisizki biz Musaga kitap yani Tavratni ato qildik. Hamda uning qarindishi Harunni uningga yordamchi qildik. Ularga bizning oyatlarimizni inkor qilgan qavmga beringlar dedik. O qavm kufrda ching turganlikdan ularni dahshatli turda halok qildik. Nuhning qavmi payg'ambarlarni inkor qilgan chog'da ularni g'arq qildik. Hamda ularni kishilarga ibrat qildik. Zolimlarga oxiratda qattiq azob tayyorladik. Ad qavmini, Samud qavmini, Rays aholisi va ularning orasidagi nurg'un ummatlarni ham halok qildik. Har bir qavmga nurg'un misollarni bayon qildik. Biz nasihat unum bermaganlikdan har bir qavmni halok qildik. Ular haqiqatan Shamga berib kelishda yomon yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirilgan shahardan o'tadi. Ajaba ular uni ko'rib ibrat olmandi? Yo'q, ya'ni ibrat olmaydi. Ular qiyomat kuni qayta tirilishni umid qilmaydi. Sura Furqon 35-oyatdan 40-oyatgacha. Quraysh mushriklerini qo'rqitilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda payg'ambari Muhammad alayhissalomni inkor qilgan va uningga qarshi chiqqan, uning qavmidan bo'lgan mushriklarga tahdid soladi. Ularni payg'ambarlarini inkor qilgan ilgirki ummatlarga tushirgan jazosidan va qattiq azobidan ogohlantirdi. Alloh taolo ularga tahdid silib va ularni ogohlantirib, ularga Musa alayhissalomning qissasini bayon qilishga boshlaydi. Alloh taolo Musa alayhissalomni payg'ambar qilib avatdi. Uning bilan birga uning qarindishi Harunni payg'ambar hamda yordamlashuvchi qilib avatdi. Fir'avn va uning odamlari o ikkisini inkor qildi. Shuning bilan Alloh taolo ularni halok qildi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: Allah ularni halok qildi. Makka kofirlari ham shunday oqibatga qoldi. Muhammad surasi 10-oyat. Shuningdek Nuh alayhissalomning qavmi Nuh alayhissalom inkor qilgan edi. Alloh taolo ularni halok qildi. Biror payg'ambarni inkor qilgan kishi hamma payg'ambarni inkor qilgan bo'ladi. Chunki bir payg'ambar bilan yana bir payg'ambarning orasida hech bir farq yo'qdir. Agar Alloh taolaning ularga hamma payg'ambarlarni payg'ambar qilib avatadiganligi farz qilingan taqdirdami, ya'ni ular o payg'ambarlarning hammasini inkor qiladi. Shun Alloh taolo mundoq dedi: Nuhning qavmi payg'ambarlarni inkor qilgan chog'da ularni g'arq qildik. Amaliyoti bo'lsa ular Nuh alayhissalomdan boshqa hech payg'ambar kelmadi. Nuh alayhissalom ularning ichida 950 yil turib, ularni Alloh taolo tarafiga chaqirdi va Alloh taolaning azobidan ogohlantirdi. Uning bilan faqat ozg'in kishilar iymon etdi. Hud surasi 40-oyatning bir qismi. Şuna Allah Taala ulardan birini qo'ymay so'g' cho'ktirib etdi. Yer yuzida Adam avlodidan faqat kiyimdagilarla qoldi. Hamda ularni kishilarga ibrat qildik. Alloh Taala bu vaqtda mundoq dedi: Shubhisizki Nuhning zamonida cho'ng suv yomrab ketgan chog'da sizlarni, ya'ni ajdodinglarni biz kiyimga soldik. Sizlarga uni ibrat qilish uchun tutib oladigan quloqlarning uni tutilishi uchun biz shunday qildik. Haqqa surasi 11-12-oyatlar. Ya'ni sizlarni so'g' cho'kib ketishdan qutqizib qoldiganlikdan
sizlarni Alloh taologa iymon etgan va uning buyrug'iga ishongan kishilarning avlodidan qilganlikdan iborat eng Alloh taoloning sizlarga bergan ne'matini eslashinglar uchun dengizning to'lqinlarida yurishinglar uchun sizlarga kema qoldirib qo'ydi. Ad qavmini Samud qavmini reis aholisini halok qildik. Ad qavmi bilan Samud qavmining qissasi A'rof surasida tafsili bayon qilindi. Ammo reis aholisiga kelsak, Ibn Jurayj, Ibn Abbosning ular bo'lsa Samudning bir kentining aholisidir deganligini rivoyat qiladi. Savri Abu Bukayradin Ikramaning reis bo'lsa, ular payg'ambarini debna qilgan quduqning ismidir deganligini rivoyat qiladi va ularning orasidagi nurg'un ummatlarni ham halok qildik. Ya'ni yuqorida bayon qilingan ummatlarning orasidagi nurg'un ummatlarni ham halok qildik. Şuna Allah Taala mundaq dedi: "Her bir kavmga nurg'un misollarni bayon qildik. Ya'ni biz ularga hujjat paketlarini bayon qildik va dalillarni ro'shanlashtirib berdik." Qatada bu oyatning ma'nosi haqida biz ularning iymon etmaslikka bahona sabab ko'rsatishiga sababchi bo'lgan shubiylarning hammasini yo'qotdik deganlikdir dedi. Biz nasihat unum bermaganlikdan har bir qavmni halok qildik. Alloh Taala bu vaqtda mundaq dedi: Nuh'dan keyin payg'ambarlarini inkor qilgan nurg'un ummatlarni halok qildik. Isro surasi 17-oyat. Ular haqiqatan Shamga berib kelishda yomon yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirilgan shahardan o'tdi. Ya'ni ular Lut qavmining shahridan o'tdi. O shahar bo'lsa, Alloh taolo dum ko'mtiritish va sapal toshlarni yog'dirish bilan halok qilayotgan Sadum shahri va uningga tava bo'lgan yerlardir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Ularning ustiga biz yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirdik. Ogohlantiruvchilarga yog'dirilgan yomg'ir nima degan yomon. Shuara surasi 173-oyat. Ey ahli Makka, sizlar ularning yerlaridan degan oqshomda o'tib tursizlar. Sizlar tushunmamsizlar. Safat surasi 137-138-oyatlar. O shahar Qurayshlar Shamga boradigan yo'l ustida haqiqatan helim mavjud turmoqda. Hijr surasi 76-oyat. Shoaybning payg'ambarligini inkor qilganliklari uchun ularni halok qildik. Ular ya'ni bu ikki shaharning har ikkilisi shubsizki oshkora yo'l ustidadir. Ey Makka aholisi, ulardan ibrat olmamsizlar. Hijr surasi 79-oyat. Acaba ular uni ko'rib ibrat olmamdi. Ya'ni Qurayshlar o shahar kishilarining payg'ambarni inkor qilganligi va Alloh taolaning buyruqlariga qarshi chiqqanligi sababidan ularga tushgan azobdan ibrat olmamdi. Yo'q, ya'ni ibrat olmaydi. Ular qiyomat kuni qayta tirilishni umid qilmaydi. Ya'ni o shahardan o'tgan kofirlar uningdan ibrat olmaydi. Chunki ular qiyomat kuni qayta tirilishni umid qilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular seni ko'rsa faqat masxir qilib olib, Alloh payg'ambar qilib avatgan shumi? Agar dinimizda ching turmasak, Muhammad bizni ilohlarimizdan ozdirayotgili tas qalatdi dedi. Kimning yo'lining eng xato ekanligini ular oxiratda azobni ko'rgan chog'da biladi. Aytib baqsanchi, nafs xohishini iloh qilib olgan odamga nafs xohishiga ergishishdan uni saqlash uchun homiy bo'la olamsan. Ularning to'lisini gapingni anglaydigan yoki tushunadigan odamlar deb gumon qilamsan. Ular tushunmaslikda faqat chahar paylarga o'xshashdir, balki ular dinmo battar gumrohdir. Sura Furqon 41, 42, 43, 44-oyat to'g'risida. Kofirlarning payg'ambar alayhisalomni mazoq qildiganligi to'g'risida. Alloh taolo mushriklarning payg'ambar alayhisalomni ko'rgan vaqtida uni masxir qildiganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Kofirlar seni ko'rgan chog'da sizlarning ma'budlaringlarni ayblaydigan odam mushumi deyishib seni masxir qilishdi. Anbiya surasi 36-oyatning bir qismi.
Ular seni ko'rsa faqat masxara qilib bilib, Alloh payg'ambar qilib avatgan mushumo dedi. Ya'ni ular bu so'zlarini kamsitish va mazax qilish yuzidan deydi. Shuning uchun Alloh taolo ularni jazoladi. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi: Senden ilgari o'tgan nurg'un payg'ambarlar haqiqatan masxara qilindi. Kafirlarga beriladigan azobni bir muddat kechiktirdim. Ondan ularni jazoladim. Ularga bergan jazoim qandoq ekan? Raid surasi 32-oyat. Agar dinimizda chin turmasak, Muhammad bizni ilohlarımizdan ozdirib etkili tas qalatdi dedi. Ya'ni ular bu so'zlaridan agar o'zlari butqa ibodat qilishda chin mustahkam turmaydigan va davomlashmaydigan bo'lsa, payg'ambar alayhissalom o'zlarini butqa ibodat qilishdan yuz burutishga tas qalatdi deganni ko'zda tutdi. Alloh taolo ularga tahdid qilib mundoq dedi: Kimning yo'lining eng xato ekanligini va ular oxiratda azobni ko'rgan chog'da biladi. Kafirlarning o'zlarining xohishlarini iloh tutib olganligi va ularning to'rt putliq hayvonlardan bak gumrohlikda ekanligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambariga Alloh taolo tarafidan badbaxtlik va gumrohlik pututilgan kishini Alloh taolodan boshqa birisi to'g'ri yo'lga boshlay olmaydi deganni eskartib mundoq dedi: Aytib baqsangchi, nafs xohishini iloh qilib olgan odamga nafs xohishiga ergishishdan uni saqlash uchun homiy bo'la olamsan. Ya'ni bu xohishida qandoq narsani chiroyli sanasa va chiroyli ko'rsa, u narsa uning diniy va prinsipiy bo'lib qoladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: O'zining yomon amali chiroyli ko'rsatilgan. Shuning bilan uni chiroyli hisoblagan kishi hidoyat topgan kishi bilan o'xshashmi? Allah haqiqatan xalqan kishini gumroh qiladi, xalqan kishini hidoyat qiladi. Fatir surasi 8-oyatning bir qismi. Aytib baqsangchi, nafs xohishini iloh qilib olgan odamga nafs xohishiga ergishishdan uni saqlash uchun homiy bo'la olamsan. Ibn Abbos islom kelishdan burungi davrda bir kishi oq toshga ibodat qilibdi. Ondan boshqa narsani uningdan chiroyliroq ko'rsa, chiroyli deb qaraganga ibodat qilib, burungisini tashlab o'tdi dedi. Ularning to'lisini gapingni anglaydigan yoki tushunadigan odamlar deb gumon qilamsan. Ular tushunmaslikda faqat chaharbaylarga o'xshashdir. Balki ulardanmi battar gumrohdir. Ya'ni ularning holi o'tlab yurgan to'rt putliq hayvonlarninkidanmi yomondir. Chunki u hayvonlar asli yaratilgan vazifasini o'rinlaydi. Ammo u kafirlar bo'lsa, asli shirki yo'q bir Allohga ibodat qilishga yaratilgan edi. Ular bunda qilmay boshqasiga ibodat qildi. Ularga hujjat, faktlar va payg'ambarlar kelgan turuqliq Alloh taologa shirik keltirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoringning sayini qandoq so'zg'anligini ko'rmadingmi? Agar xohlasa uni albatta muqim qiladi. Ondan quyoshni sayiga dalil qildik. Ya'ni kunning chiqqanligini, sayining borligiga dalil qildik. Ondan uni asta-asta yo'qotdik. Allah sizlarga kechini libos, uyquni badaninglar uchun rohat qildi. Kunduzni tirikchilik uchun zaminda yeyiladigan vaqt qildi. Sura Furqon 45, 46, 47-oyat to'g'risida. Alloh taolaning borligi va qudratining kattaligini ko'rsatadigan dalil faktlar to'g'risida. Alloh taolo bu yerdan boshlab o'zining borligini va o'zining xilma-xil va bir-biriga qarama-qarshi kelgan narsalarni yaratgan mukammal qudratini ko'rsatadigan dalil faktlarni bayon qilishga boshlab mundoq dedi: Parvardigoringning sayini qandoq so'zg'anligini ko'rmadingmi? Ibn Abbos, Ibn Umar, Abu Aliya, Abu Malik, Masruh, Mujahid, Said ibn Jubayr, Naxai, Zakhak, Hasan, Qatada, Sudi va boshqalar bu tongdan keyin kun chiqqichi bo'lgan orliqdir dedi. Agar xohlasa uni albatta muqim qiladi, ya'ni yo'qib ketmay davomli turadigan qiladi. Alloh taolo xohlasa shunda qila oladiganligi to'g'risida mundoq dedi: Aytib beqinglarchi, agar Alloh kechini sizlar uchun qiyomat kunigacha uzun so'zdigan bo'lsa, Allohdan bo'lak qaysi iloh sizlarga yo'riqlik elib kelalaydi? Sizlar anglamamsizlar degan. Aytib beqinglarchi, agar Alloh kunduzni sizlar uchun qiyomat kunigacha so'zadigan bo'lsa, Allohdan bo'lak qaysi iloh sizlarga arom ilishinglar uchun kechini ilib kelalaydi? Sizlar ko'rmamsizlar degan. Qasas surasi 71-72-oyatlar. Ondan quyoshning sayiga dalil qildik. Ya'ni kunning chiqqanligini, sayining borligiga dalil qildik.
Ya'ni quyosh chiqmagan bo'lsa edi, soya bilinmaydi. Chunki har narsa uning qarshisidagi narsa bilan yaxshi tonildi. Qatada va Sudiylar Alloh taolo quyoshni toki quyosh soyaning hammasining ustiga tushib bo'lguncha soyaga agishib turadigan dalil qildi, dedi. Ondan uni asta-asta yo'qotdik. Ya'ni soyani asta-asta yo'qotdik. Sudi bu oyatning ma'nosi haqida ustiga quyosh tushib turgan o'g'zining yoki daraxtning ostidagi soyadan boshqa yer yuzida hech soya qolmasin deb soyani yo'qotdik, dedi. Allah sizlarga kechini libos qildi. Ya'ni Alloh taolo kechini qorong'ulik bilan bor bo'lgan hamma narsalarni yifib turadigan yopquch qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: qorong'ulik olamni qoplagan kecha bilan qasamki. Layl surasi 1-oyat. Uyquni bedanlar uchun rohat qildi. Ya'ni Alloh taolo uyquni tanning rohat elish uchun harakatlarni uzadigan qildi. Chunki insonning jismi kunduzdagi turmush yo'lini qamdash uchun zaminga yeyilishda qilgan ko'p harakatlardan charchaydi. Kecha kelib jahon tinchlansa, harakatlarimiz to'xtaydi. İnsanның a'zolari rohat oladi. Shuning bilan kechagi uyqu bilan tan va jonning rohati qo'lga keladi. Kunduzni tirikchilik uchun zaminda yeyiladigan vaqt qildi. Ya'ni Alloh taolo kunduzni kishilar o'zlarining turmush yo'llarini qamdig'ili, kasb va tijorat uchun yeyiladigan vaqt qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: sizlarni kechada aram olsin, kunduzni hayotlik yo'lida harakatlanib va Allohning fazilini talab qilsin va Allohning ne'matlariga shukr qilsin deb sizlar uchun kecha bilan kunduzni yaratish Allohning rahmatidandir. Qasas surasi 73-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allah rahmetini, ya'ni yağmurni yağdırış oldida shamolni xushxabar qilib avatdi. Yağmur bilan o'lik zaminni tirildirish va biz yaratgan hayvonlarni, nurg'un insonlarni suv bilan ta'minlash uchun bulutdan pok suvni tushirib berdik. Ularni vaznasat olsin deb yağmurni ularning orasida taqsim qildik. Ya'ni gohi ular u yerga, goh bu yerga yog'dirdik. İnsanlarning to'lisi Allohga kufrlik qiladi. Sura Furqon 48, 49, 50-oyat to'g'risida. Bularmi ham Alloh taolaning mukammal qudratini va uning katta hukmronligini ko'rsatadigan dalil paketlarning qatoridandir. Alloh taolo shamollarni uning orqasidan bulutlarning keldiganligi bilan xush bishoratchi qilib avatdi. Shamollar har xil vazifaga tayinlangan bo'lib, ular har turli bo'ladi. Shamollarning ichida bulutdan qo'zg'aydigan shamol, bulutni ko'taradigan shamol, bulut haydaydigan shamol, bulut kelishdan burun xush bishoratchi bo'lib keladigan shamol, uningdan burun yer yuzini sipab o'tib ketadigan mayin shamol va yağmurning yig'ishi uchun bulutlarni siqadigan shamollar bor. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: Yağmur bilan o'lik zaminni tirildirish va biz yaratgan hayvonlarni, nurg'un insonlarni suv bilan ta'minlash uchun bulutdan pok suvni tushirib berdik. Ya'ni pokizlangan suvni tushirdik. Abu Said mundoq deganligini rivoyat qilindi. Payg'ambar alayhissalomga: ey Allohning payg'ambari, biz buzar quduqning suvi bilan tahorat olsak bo'lamdi. O sesiq narsalar va it go'shtlar tashlangan quduqdir deyildi. Payg'ambar alayhissalom: shak shubsizki suv pokdir, uni bir narsa paskin qila olmaydi, dedi. Bu hadisni Imom Shafiy, Imom Ahmad, Abu Dawud, Tirmiziy va Nasai qatorliqlar rivoyat qildi. Alloh taolaning yağmurni yog'dirishi hech qanday o'simlik o'smay qaqas holatida yağmurni uzundan beri saqlayotgan zaminni tirildirish uchundir. Bu zaminga yağmur yoqqan hamon zamin yashirdi va xilma-xil rangarang chechaklarni va o'simliklarni undirib chiqardi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Alloh taolaning o'lganlarni qayta tirildirishga qodir ekanligini ko'rsatadigan yana bir dalili shuki, sen zaminni qaqas ko'rsan. Uningga biz yağmur yog'dirsak, u jonlanib ketadi va ko'pishadi. Turli chiroyli o'simliklarni undirib beradi. Haj surasi 5-oyatning bir qismi. Alloh taolaning yağmurni yog'dirishi 4 putliq hayvonlarning va suvga bek ehtiyojli bo'lgan insonlarning ichishi, ularning ziroat meyvalarini sug'urishi uchundir.
Allah Taala bu haqda mundaq dedi. Ular yağmurning yağışidan ümidsizlangandan keyin Allah yağmur yağdırıp beradi. Rahmetini yaydı. Allah hamma narsaning egisidir. Madihiga loyiqdir. Shura surasi 28-oyat. Allah'ның rahmetining natijalariga qaraganki, o zaminni o'lgandan keyin qandoq tirildirdi. Shubhisizki, Allah haqiqatan o'liklarni tirildiruvchidir. Allah hamma narsaga qodirdir. Rum surasi 50-oyat. Ularni vaznasat olsin deb yağmurni ularning orasida taqsim qildik. Ya'ni goh u yerga, goh bu yerga yog'dirdik. Ya'ni biz o zaminni yağmur yağdırmasdan ve zaminga yağmur yağdırırız. Biz bulutni bir zaminning ustidan onunğa birer timimmo yağmur yağdırmasdan atıltib o'tkazib, boshqa bir zaminning ustiga ilib bormizda, bulut o zaminga yetarli yağmur yağdırdı ve onu molchilikqa aylantiradi. Bunda qilishda Alloh taolaning cho'ng pokiti va katta hikmati bordir. İbn Abbas ve İbn Mas'ud radhiyallohu anhumlar yağmur bir yilda, yani bir yildan jiq yağmaydı. Lekin Allah Taala onu o'zi xohlagancha yağdırdı degan so'zlariga pokit qilib, Alloh taolaning bu oyatini o'qidi. Ularni vaznasat olsin deb yağmurni ularning orasida taqsim qildik. Ya'ni goh u yerga, goh bu yerga yağdırdik. Ya'ni ular Alloh taolaning o'lik zaminlarni tirildirgani bilan uning o'liklarini va chirib ketgan so'nglarini tirildirishga qodir ekanligidan ibrat olsin. Yoki yağmur yağmay qurg'oqchilikda qolgan kishilar yağmurning yağmasligi o'zlarining qilib salgan gunohlarining sababi bilan bo'lganligidan ibrat ilib qilayotgan gunohlarini tashlasin deb Alloh taolo yağmurni ba'zi u yerga, ba'zi bu yerga yog'dirdi. İnsanlarning to'lisi Allohga kufrlik qiladi. Ikrama bular bo'lsa yağmur bizga mav yulduzlarning tushishi sababi bilan yog'di deydigan kishilardir dedi. Ikramaning degan bu gapi ni tövendeki hadisimi güçlendirdi. İmam Muslim mundaq hadis rivayet qiladi. Peygamber aleyhisselam kechisi yağmur yaqqan bir kunda sahabelarga Parvardigoringlarning nima deganligini bilamsizlar dedi. Sahabelar Allah Taala va uning payg'ambari biladi dedi. Peygamber aleyhisselam Allah Taala bandamning ishida men ishonganlar va ishonmaganlar bo'ldi. Yağmur bizga Allah Taalaning marhamati va rahmati bilan yog'di deganlar yulduzlarga ishonmay, menga ishonganlardir. Ammo yağmur bizga mav yulduzlarning tushishi sababi bilan yog'di deganlar bo'lsa, menga ishonmay, yulduzlarga ishonganlardir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar xohlasak albatta har shaharga bir ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar avatitdik. Shuning uchun kofirlarga itoat qilmagin. Qur'on orqali ularga qarshi paketlarni o'tirga qo'yib, barliq kuching bilan kurash qilgin. Allah qudrati bilan biri tatliq bo'lgan daryoni, biri tuzliq bo'lgan dengizni ular bir-biriga tutishang'i bo'lgan holda qo'yib etdi. Aralashib ketmaslik uchun ularning orasida parda, to'sma barpo qildi. Allah insonni abimanidan yaratdi. Uni bolalar nisbat beriladigan er va qudbajlik paydo qiladigan ayoldan iborat ikki xil qilib yaratdi. Parvardigoring hammaga qodirdir. Sura Furqon 51, 52, 53, 54-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning payg'ambarligining hammaga umumiy ekanligi, payg'ambar alayhissalomni uningda mustahkam qilganligi va Alloh taolaning insonlarga ato qilgan ne'matlari to'g'risida. Agar xohlasak albatta har shaharga bir ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar avatitdik. Ya'ni agar xohlasak albatta har shaharga shahar kishilarini Alloh taolo tarafiga chaqiradigan payg'ambar avatitdik. Lekin biz ey Muhammad, yer yuzidagi kishilarning hammasiga payg'ambar bo'lishni sana xos qildik va seni ularga Qur'onni yetkazishga buyurdik. Allah Taala bu haqda mundaq dedi: Ey Muhammad, aytqinki, mening payg'ambarligimning rostligi uchun qaysi narsa eng cho'ng guvoh? Aytqinki, Allah men bilan sizlarning oranglarda guvohdir. Menga Allohning guvohligi kifoyadir. Bu Qur'on menga sizlarni va qiyomatgacha Qur'on yetgan kishilarni ogohlantirish uchun vahiy qilindi. An'am surasi 19-oyatning bir qismi.
Jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qildigan, uningga va'da qilingan joy dozoqdir. Hud surasi 17-oyatning bir qismi. Bu Qur'on Makka aholisini va uning atrofidagilarni ogohlantirish uchun biz nozil qilgan. An'am surasi 92-oyatning bir qismi. Ey Muhammad aytqinki, ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman. A'rof surasi 158-oyatning bir qismi. İmam Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men qizil ranglik va qora ranglik kishilarga payg'ambar qilib avatildim. U ikkisi rivoyat qilgan yana bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Har bir payg'ambar o'zining qavmiga payg'ambar qilib avatiladi. Men butkul insonlarga, kishilarga payg'ambar qilib avatildim. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Shuning uchun kofirlarga itoat qilmag'in. Qur'on orqali ularga qarshi paketlarni o'tirg'a qo'yib, barliq kuching bilan kurash qilgin. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni kofirlar bilan barliq kuchi bilan kurash qilishga buyurib, mundaq dedi: Ey payg'ambar, kofirlarga va munofiqlarga qarshi jihad qilgin. Ularga qarshi g'azot qilish va qo'rqinch silish bilan qattiq muomala qilgin. Tavba surasi 73-oyatning bir qismi. Allah qudrati bilan biri tatliq bo'lgan daryoni, biri tuzliq bo'lgan dengizni ular bir-biriga tutishanga bo'lgan holda qo'yibdi. İbn Jurayj bu oyatning ma'nosi haqida Alloh taolo tatliq va tuzliq ikki xil suvni yaratdi. Tatliq suv bo'lsa daryolarning, buloqlarning va quduqlarning suvlaridir. Mana bu suv tatliq, suzuk bo'lgan daryodir, dedi. Oyatga berilgan Ibn Jarir bu ma'noni to'g'ri deb qaradi. Bu oyatning ma'nosining shundoq bo'lganligida shak yo'q. Chunki jahonda tinch turadigan va suv tatliq dengiz yo'qdir. Alloh taolo bandalarini shukr etsin deb ularga berilgan ne'matlarni eskartish uchun ularga jahonda amaliyotda bor bo'lgan ishlardan xabar berdi. Tatliq dengiz bo'lsa kishilarning orasida iqib yurgan suvlardir. Alloh taolo uni kishilarning va ularning zaminlarining suv bo'lgan ehtiyojiga qarata daryolar va buloqlar qilib ularning orasiga bo'ldi. Biri tuzliq bo'lgan dengizni ular bir-biriga tutishanga bo'lgan holda qo'yibdi. Ya'ni suvi ichkil bo'lmaydigan darajada tuzliq dengizdir. Bu Sharq va G'arbda yeyilgan dengizlar bo'lib, uning tarmoqlari Qalzum dengizi, Yaman dengizi, Busra dengizi, Paris dengizi, Boxay dengizi, Hindi dengizi, Rum dengizi va Hazar dengizi deb to'nilib ketgan. Shuningdek, oqmay, tinch turadigan, lekin qish va qattiq shamol chiqqanda to'lqinlaydigan dengizlardir. Dengizlarda suv teshishi va suv yig'ilish yuz beradi. Dengizlarda har oyning 5-ida suvning qirg'oqlargacha teshib chiqishi yuz beradi. Oyning oxirlariga kelganda suv yig'ilishga boshlab, hatto aslidagi holatiga kelib qoldi. Yangi oy kirib 14 kun bo'lguncha suv avib dengizning qirg'oqlarigacha chiqishga boshlaydi. Oyning 14 kundan keyin suv yana yig'ilishga qarab mangdi. Qudratli Alloh taolo dengizlarning mushu odat bilan davom etishini shakllantirdi. Alloh taolo dengizlarning sababi bilan havoning bulg'anishi yuz berib, dunyodagi barliq narsalar halok bo'lsin va dengizlarning ichidagi hayvonlarning o'lib qolishi bilan yer yuzida bulg'anish paydo bo'lsin deb oqmay tinch turadigan mushu dengizlarning suyini tuzliq qilib yaratdi. Dengizning suyi tuzliq bo'lsa, uning havosi sof, uningda o'lgan hayvon pokiz bo'ladi. Şoň Paýgambar aleyhissalamdan dengizning suyi bilan taharat alys bolamdy dep soralganda, o dengizning suyi pokizdir, öleki halaldır dep jogap berdi. Bu hadisni İmam Malik, Şafii, Ahmed ibn Hanbal, Abu Davud, Tirmizi, Nasa'i ve İbn Majalar riwayat qilgan. Aralashib ketmaslik uchun ularning orasida parda, to'sma barpo qildi. Ya'ni tatliq suv bilan tuzliq suv aralashib ketmasin deb ularning orasida quruq zamindan iborat to'sma paydo qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "O ikki dengizning biri tatliq, biri ochiq oqqizdi. Ular uchrashidi.
Ularning orasida to'sin bo'lib, bir-biriga qo'shilib ketmaydi. Ey insonlar, jinlar, Parvardigoringlarning qaysi ne'matlarini inkor qilsizlar? Rahmon surasi 19-oyatdan 21-oyatgacha. Zaminni insonlarga va hayvonlarga turg'u qilgan. Ularning turli taraflarida daryolarni oqizgan. Uning ustida tavrab ketmaslik uchun tog'larni o'rnatgan. Ikki dengiz orasida, ya'ni tatliq suv bilan sho'rliq suv orasida aralashib ketmaslik uchun to'saqlarni qilgan kim? Allohdan boshqa iloh bormi? Boshqa iloh yo'q. Ular, ya'ni mushriklarning to'lisi bilmaydi. Naml surasi 61-oyat. Allah insonni abimanidan yaratdi. Ya'ni Alloh taolo insonni ojiz bir tomchi suvdan yaratdi. Ondan uni o'zining xolig'ini bo'yicha er yoki ayol qilib, hamma a'zolari to'liq mukammal bo'lgan inson qildi. Uni bolalar nisbat beriladigan er va quda bajiliq paydo qiladigan ayoldan iborat ikki xil qilib yaratdi. Ya'ni inson kichik vaqtida faqat bola deb ataladi. Cho'ng bo'lib to'y qilgandan keyin uningda quda bajiliq, qiyin ana, qiyin ota, qiyin aka, qiyin uka va urug' tuqqanchiliklar paydo bo'ladi. Mana bularning hammasi oddiy bir suvdan paydo bo'lgandir. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Parvardigoring hammaga qodirdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni mushriklar Allohni qo'yib, ularga foydami yetkazolmaydigan, ziyonmi yetkazolmaydigan narsalarga cho'qinadi. Kafir Parvardigoriga osiylik qilish bilan shaytonga yordam berguchidir. Seni faqat jannat bilan xushxabar berguchi, dozoqdan ogohlantirguchi qilib avatdiq. Aytqinki, men Allohning amrini tabliq qilganligimga sizlardan hech haq talab qilmayman. Faqat mening tilaydiganim shuki, mening dinimga ergishish bilan Parvardigor tarafga yo'l olishni xohlaydiganlar yo'l olsin. Alloh hamma shonlarda o'lmaydigan mangulik hayot Allohga yo'langan. Uningga hamd aytish bilan Allohni pok deb e'tiqod qilgan. U bandalarning gunohlarini to'liq bilishda yetarlikdir. Alloh osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni 6 kunda yaratdi. Ondan arish ustida o'ziga loyiq ravishda qaror oldi. Alloh nihoyatda marhamatlidir. Buni, ya'ni Allohning buyukligini bildigan odamdan so'rag'in. Sana Allohning sifatlarini aytib beradi. Ularga, ya'ni mushriklarga, Rahmonga, ya'ni marhamatlik Allohga sajda qilinglar deyilsa, ular Rahmon degan nima? Sen bizni buyurgan narsaga sajda qilamdoq deydi. Bu so'z ularni iymonidan texmi yiroqlashtiradi. Sura Furqon 55, 56, 57, 58, 59, 60-oyat to'g'risida. Mushriklarning nadonligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda mushriklarning hech qanday dalil, faktga va hujjatga tayanmasdan, balki o'zlarining xohishi va nafsi havasiga ergishibla Alloh taoloni qo'yib, foyda yoki ziyon keltirolmaydigan butlarga ibodat qilganligidagi nadonligidan xabar berdi. Mushriklar butlarga yaqinlik qiladi. Ularning yo'lida urush qiladi. Ular butlarni deb Alloh taologa, ularning payg'ambariga va mu'minlarga dushmanlik qiladi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Kafir Parvardigoriga osiylik qilish bilan shaytonga yordam berguchidir. Ya'ni kafir shaytonning yo'lida Alloh taoloning guruhlariga qarshi yordamchi bo'lguchidir. G'alaba Alloh taoloning guruhlariga bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Ular yordamga erishishni umid qilib, Allohni qo'yib, boshqa ma'budlarni iloh qilib oldi. U ma'budlar ularga yordam bera olmaydi. Bular shu ma'budlar uchun, ya'ni ularning xizmati uchun hozirlangan qo'shindir. Yasin surasi 74-75-oyatlar. Ya'ni ularning Alloh taolani tashlab iloh tutib olgan butlari ularga yordam bera olmaydi. U nadan mushriklar bo'lsa, butlar uchun hozirlangan. Ularni va ularning chegarasini qo'g'dab urush qiladigan qo'shindir. Lekin dunyo va oxiratda oxirgi oqibat va g'alaba Alloh taologa, uning payg'ambariga va mu'minlarga bo'ladi. Ey rahmati keng Alloh, bizlarga shu g'alabani ato qilgaysan. Mujohid Alloh taoloning kafir Parvardigoriga osiylik qilish bilan shaytonga yordam berguchidir degan oyatining ma'nosi haqida kafir Alloh taologa osiylik qilib shaytonga yordam berguchidir dedi. Payg'ambarning xush bishoratchi va ogohlantiruvchi ekanligi
to'g'risida. Allah Taala payg'ambariga mundaq deydi: "Seni faqat jannat bilan xushxabar beruvchi, dozoqdan ogohlantiruvchi qilib avatdiq." Ya'ni biz seni mo'minlarga xushbishoratchi, kofirlarni ogohlantiruvchi, Alloh Taolaga bo'ysungan kishiga jannat bilan xushbishorat beruvchi va Alloh Taolaning buyrug'iga qarshi chiquvchiga oldida qattiq azobning borligi bilan ogohlantiruvchi qilib avatdiq. Aytdingki, men Allohning amrini tabliq qilganligimga sizlardan hech haq talab qilmayman. Ya'ni men Alloh Taolaning buyruqlarini yetkazganligimga va uning azobidan ogohlantirganligimga sizlarning mol dunyoyinglardan kichikkinimi talab qilmayman. Men bularni faqat Alloh Taolaning roziligini izlab, sizlarning oranglardan din borasida ravus bo'lishni xohlaydiganlarga yetkazaman. Tekvir surasi 28-oyat. Faqat mening talaydiganim shuki, mening dinimga agishish bilan Parvardigori tarafga yo'l ilishni xohlaydiganlar yo'l olsin. Ya'ni men ilib kelgan haqiqatga agishadigan yo'lni va prinsipni olsin. Payg'ambar alayhissalomning Alloh Taolaga yo'linishga buyurganligi va Alloh Taolaning ba'zi sifatlarining bayoni to'g'risida. Hamma ishingda o'lmaydigan mangu hayot Allohga yo'lingan. Ya'ni sen barliq ishlaringda o'lmaydigan mangu hayot bo'ldigan Alloh Taolaga yo'lingan. U Alloh Taolo mundaq zotdir. Allohning ibtidoisi yo'qdir. İntihası yo'qdir. Allah oshkoridir. Ya'ni mavjudlikni ko'rsatuvchi dalillar bilan aqllarga oshkoridir. Maxfiydir. Ya'ni uni ko'z bilan ko'rgili bo'lmaydi. Uning zotining mohiyatini tonishga aqllar erisholmaydi. Allah hamma narsani bilguchidir. Hadid surasi 3-oyat. Ya'ni Alloh Taolo abaddan abadga mangu qolg'uchidir. Hamisha tirikdir. Hammani idora qilib turg'uchidir. Hamma narsaning parvardigoridir va egisidir. Sen uni yo'lanchuk va tayanch qilib olgin. U hamma ishlarda yo'lanadigan zotdir. Chunki u sana yetarlikdir. Sana yordam berguchidir. Sana quvvat ato qilguchidir va seni g'alabaga erishtirguchidir. Alloh Taolo bu vaqt mundaq dedi: "Ey payg'ambar, Parvardigoring tarafidan sana nozil qilingan ahkomlarning hammasini yetkazgin. Agar to'liq yetkazmasang, Alloh topshirgan vazifani ado qilmagan bo'lasan. Allah seni kishilarning ziyonkashligidan saqlaydi." Maida surasi 67-oyatning bir qismi. Onunğa hamda etish bilan Allohni pok deb e'tiqod qilgin. Ya'ni sen onunğa hamda etish bilan birga uni pok deb bilgin. Ya'ni onunğa tasbih aytgin. Shunga payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: "Parvardigorimiz bo'lgan ey Alloh, seni pok deb bilaman va sana hamda aytaman." Ya'ni sen ibodatni Alloh Taologa qilgin va ishlaringda uningga yo'langin. Alloh Taolo bu vaqt mundaq dedi: "O mashriqning va mag'ribning parvardigoridir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Uni homiy qilib olgin, ya'ni hamma ishingni uningga topshirgin." Muzammil surasi 9-oyat. Hamma ish Allohga qaytariladi. Allohga ibodat qilgin, Allohga tavakkul qilgin, ya'ni hamma ishingni Allohga topshirgin. Hud surasi 123-oyatning bir qismi. Aytqinki, u nihoyatda mehribon Allohdir. Uningga iymon etdik va uningga tavakkul qildik. Mulk surasi 29-oyatning bir qismi. U bandalarining gunohlarini to'liq bilishda yetarlikdir. Ya'ni Alloh Taolo hech narsa yoshirin qolmaydigan va zarracha narsa chetda qolmaydigan kamolatga yetgan. Kamaletga yetgan bilim bilan bandalarning gunohlarini to'liq bilishda yetarlikdir. Allah osmonlarni va zaminni va ularning orasidagi narsalarni 6 kunda yaratdi. Ya'ni o'lmaydigan mangu hayot Alloh Taolo hamma narsalarning yaratquchisidir. Ularning parvardigoridir. U uning egisidir. Alloh Taolo o'zining qudrati bilan mushu egizlik va kenglikdagi 7 osmonni, mush cho'nqurlikdagi va qilinlikdagi 7 qat zaminni 6 kun yaratdi. Aldir arish ustida o'ziga loyiq ravishda qaror oldi. Ya'ni Alloh Taolo ishlarni o'rinlashtirdi. Haq hukm qiladi va Alloh Taolo hukm qiluvchilarning yaxshisidir. Aldir arish ustida o'ziga loyiq ravishda qaror oldi. Allah nihoyat marhamatlidir. Buni, ya'ni Allohning buyukligini bildigan odamdan so'ragin.
Sana Allah'ın sıfatlarını aytib berdi. Yani sen Allah Taala to'g'risida Allah Taaladan xabardor va Allah Taalani yaxshi bildigan kishidan so'ragin. Sen shu kishiga ergashgin. Allah Taala'nın bendisi ve peygamberi bo'lgan Muhammed aleyhisselamdan başka Allah Taala'nı yaxshi bildigan ve Allah Taala'dan xabardor birisi yo'qdir. Muhammed aleyhisselam dünya ahirette Adem aleyhisselamның avlodining kattasidir. O öz xohishidan so'zlamaydi, balki faqat vahiyni so'zlaydi. Uning deganlari haqdir. Uning xabar berganlar rostdir. Agar kishilar biror masalada talash tartish qilib qolsa, u uning hukm chiqarishi uchun hukm chiqarishga tayinlangan yo'lboshchidir. Uning deganlariga va qilganlariga uyg'un kelgani haqdir. Uning deganlariga va qilganlariga uyg'un kelmagan so'z va ishlar qilg'uvchisining mayli kim bo'lishiga qaramasdan birdek rad qilindi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: agar sizlar bir shayda ixtilof qilishib qolsanglar, bu to'g'rida Allohga va payg'ambarga murojaat qilinglar. Nisa surasi 59-oyatning bir qismi. Sizlar din ustida va uningdan boshqa har qanday narsa ustida ixtilof qilishmanglar. Uningdan Alloh hukm chiqardi. Shura surasi 10-oyatning bir qismi. Parvardigarning so'zi nihoyat rostdir, nihoyat to'g'ridir. An'am surasi 115-oyatning bir qismi. Ya'ni Parvardigarning so'zi bergan xabarlarida nihoyat rostdir, qilgan buyruqlari va qo'ygan cheklamalarida nihoyat to'g'ridir. Şu Allah Taala mundaq dedi: buni ya'ni Allohning buyukligini bildigan odamdan so'rg'in. Sana Allohning sifatlarini aytib berdi. Mushriklarning tanqid qilganligi to'g'risida Allah Taala'nı tashlab qo'yib butlarga va Allah Taala'ning tangtushlari deb qaragan narsalarga sajda qilgan kofirlarni tanqidlab mundaq dedi: ularga ya'ni mushriklarga Rahmonga ya'ni marhamatlik Allohga sajda qilinglar deyilsa, ular Rahman degan nima? Sen bizni buyurgan narsaga sajda qilamdoq deydi. Ya'ni biz Rahmanni ya'ni shafqat ismli Allah Taala'ni tanımaymiz deydi. Kafirlar Allah Taala'ni uning shafqatlik ismi bilan atashni inkor qildi. Hudaybiya kunida payg'ambar alayhissalom katibaga nihayat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman deb yozgan deganda, kafirlar biz nihayat shafqatlik va mehribon Allohni tanımaymiz. Sen xuddi buningdekla sening isming bilan boshlayman ey Alloh deb yozgan dedi. Şuna Allah Taala tövendik ayetini nazil qildi. Allah deb atsanglarmı bo'ladi, Rahman deb atsanglarmı bo'ladi. Qaysini atsanglar hammasi yaxshidir. Chunki Allohning nurg'un go'zal ismlari bor. Isra surasi 110-oyatning bir qismi. Ya'ni u Allah Taaladır, u nihoyat shafqatli zotdir. Ularga ya'ni mushriklarga Rahmonga ya'ni marhamatlik Allohga sajda qilinglar deyilsa, ular Rahman degan nima deydi. Ya'ni biz uni tanımaymiz va uni e'tirof qilmaymiz. Sen bizni buyurgan narsaga sajda qilamdoq deydi. Sening buyruqing bilan sajda qilamdoq deydi. Bu so'z ularni iymondan texim yiroqlashtirdi. Müminler nihoyat shafqatli va mehribon ismli Alloh taologa ibodat qiladi. Allah Taala qilgan ibodatlarida uningga hech narsani shirik qilmaydi va Alloh taologa sajda qiladi. Hamma olimlar Alloh taolo ularga rahmat qilsin. Bu suradagi sajda bor. Bu oyatning o'qigan va anglagan kishiga sajda qilish vojib bo'lgan oyatlarning qatoridan ekanligida birlik keldi. Bu masala o'z o'rnida tafsiliy bayon qilindi. To'g'risini Alloh taolo bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonda burujlarni, yenib turadigan chiroqni, ya'ni kunni va nurliq oyni yaratgan Allohning barakati buyukdir. Allah o'zining qudratini eslamoqchi bo'lganlar yoki o'zining ne'matiga shukr qilmoqchi bo'lganlar uchun kecha bilan kunduzni almashib turadigan qilib berdi. Sura Furqon 61-62 to'g'risida. Allah Taalaning kattligining va uning qudratining bayoni to'g'risida. Mujahid, Said ibn Jubayr, Abu Salih, Hasan va Qatada qatorliqlarning qarshi Alloh taolo bu oyatida osmonda chiroyli katta yulduzlarni yaratganligiga o'z zotini ulug'laydi va kattalaydi.
Allah Taala osmonlarda yulduzlarni yaratganligi to'g'risida mundaq dedi. Bizga barliq osmonlardan eng yaqin osmonni chiroqlar, ya'ni yorug' yulduzlar bilan bezidik va ularni farishtalarning so'zlarini o'g'irliqcha tingshashga uringan shaytonlarni otadigan narsa qildik. Ya'ni shaytonlar yulduzlardan chiqqan sho'l bilan itiladi. Mulk surasi 5-oyatning bir qismi. Osmonlarda burujlarni, yenib turadigan chiroqni, ya'ni kunni yaratgan Allohning barakati buyukdir. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. Sizlar uchun yenib turgan chiroqni, ya'ni kunni yaratdik. Naba surasi 13-oyat. Va nurliq oyni yaratgan Allohning barakati buyukdir. Ya'ni boshqa bir planetning nuri bilan yorib turadigan oyni yaratgan Allohning barakati buyukdir. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. Allah quyoshni nur chochquchi va oyni nurliq qilib yaratdi. Allah Taala Nuh alayhissalomning qavmiga deganlaridan xabar berib mundaq dedi. Nur chochquchi oyni nurliq qilib yaratdi. Yunus surasi 5-oyatning bir qismi. Allah Taala Nuh alayhissalomning qavmiga deganlaridan xabar berib mundaq dedi. Sizlar ko'rmadinglarmikin, Allah qandoq qilib 7 osmonni birining ustida biri qilib yaratdi. Oyni ularda, ya'ni dunyoning osmonidan nur qildi. Kunni nur chochquchi chiroq qildi. Nuh surasi 15-16-oyatlar. Allah o'zining qudratini eslamoqchi bo'lganlar yoki o'zining ne'matiga shukr qilmoqchi bo'lganlar uchun kecha bilan kunduzni almashib turgan qilib berdi. Ya'ni kecha bilan kunduz to'xtamay bir-birining orqasidan kelib turadi. Bu kelsa u keladi, bu kelsa u ketadi. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. Sizlarga oy bilan kunni tartiblik davr qilib turgan qilib bo'ysundirib berdi. Sizlarga kecha bilan kunduzni bo'ysundirib berdi. İbrahim surasi 33-oyat. Allah kecha bilan, ya'ni kechaning qorong'ulik bilan kunduzni yopadi. Kecha bilan kunduz bir-birini qo'g'lashadi, ya'ni davomli o'rin almashib turadi. Allah quyosh, oy va yulduzlarni Allohning amriga bo'ysundirilg'ichi qilib yaratdi. Arab surasi 54-oyatning bir qismi. Kunning oyga yetilishi, ya'ni ikkisining jam bo'lib qilishi, kechining kunduzdan eshib ketishi, ya'ni vaqti kelmasdan kunduzning o'rnini elishi mumkin emas. Har biri falakda o'zib turadi. Yasin surasi 40-oyat. Allah Taala bandalariga ibodat vaqtini ko'rsatib qo'yish uchun kecha bilan kunduzni almashib turadigan qilib berdi. Kimki kechining amal ibodatlarini qilolmay qolsa, uni kunduzda qilib olsa bo'ladi. Kimki kunduzning amal ibodatlarini qilolmay qolsa, uni kechada qilib olsa bo'ladi. Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda mundaq deb keldi. Shak shubhisizki Allah Taala kunduzda gunoh qilgan kishi tavba qilib olsin deb qo'lini kechada ochadi. Kechada gunoh qilgan kishining tavbasini tavba qilib olsin deb qo'lini kunduzda ochadi. Allah Taala o'zining qudratini eslamoqchi bo'lganlar yoki o'zining ne'matiga shukr qilmoqchi bo'lganlar uchun kecha bilan kunduzni almashib turgan qilib berdi. Mujohid va Qatada bu oyatning ma'nosi haqida Allah o'zining qudratini eslamoqchi bo'lganlar yoki o'zining ne'matiga shukr qilmoqchi bo'lganlar uchun kecha bilan kunduzning birini qorong'u, birini yo'riq qilib, bir-biriga o'xshamaydigan qilib yaratdi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Marhamatlik Allohning yaxshi ko'radigan bandalari zaminda o'zlarini tuvan tutib temkinlik bilan ma'noda. Nadallar ularga yoqtirmaydigan so'z qilsa, ular sizlarga omonlik tilaymiz deydi. Ya'ni gunoh bo'lmaydigan so'zlarni qiladi. Ular kechalarni Parvardigoriga sajda qilish va qiyom turish bilan, ya'ni namoz o'qish bilan o'tkazadi. Ular, ya'ni Alloh yaxshi ko'radigan bandalar aytadi: Parvardigorimiz bizdan jahannam azobini dafi qilgin. Jahannamning azobi haqiqatan sening dushmanlaringdan ayrilolmaydi. Jahannam haqiqatan yomon qarorgohdir, yomon joydir. Ular, ya'ni Alloh yaxshi ko'radigan bandalar xarajat qilganda isrofchilikmi qilmaydi, bexullikmi qilmaydi, o'ttirhol xarajat qiladi. Sura Furqon 63, 64, 65, 66, 67-oyat to'g'risida. Nihoyat shafqatli Alloh taolaning bandalarining sifatlari to'g'risida. Nihoyat shafqatli Alloh taolaning bandalarining sifatlari tuvandagidekdir. Marhamatlik Allohning yaxshi ko'radigan bandalari zaminda o'zlarini tuvan tutib temkinlik bilan ma'noda. Alloh taolo mag'rurona mengishdan to'sib mundaq dedi: Sen zaminda mag'rurona yurmagin, haqavurlikdan oyog'ing bilan yerni teshib o'tolmaysan. Isro surasi 37-oyatning bir qismi.
Ammo nihoyat shafqatlik Alloh taoloning bandalari bo'lsa ziminda cho'nglik, mag'rurlik va takabburlik qilmasdan yuz o'riydi. Bundoq deganlik ular ziminda yasalmalik va riyo qilib kasallarda yuriydi deganlik emasdir. Chunki Adam avlodining kattasi bo'lgan payg'ambar alayhissalommi yo'l yurganda xuddi egiz yerdan tushayotgandek va xuddi zimin uningga qatlanib berilayotgandek mang'atdi. Undaq deganlik yo'llarda kasallardagi yuring deganlik emas, balki temkinlik va salmoqlik bilan yuring deganlikdir. Payg'ambar alayhissalom bu vaqt mundaq dedi: "Sizlar namozga kelgan vaqtinglarda namozga oldirgan holatda kelmay, temkinlik bilan kelinglar. Namozdan yetishganlarni o'qinglar, yetishmaganlarni imom salom berib bo'lgandan keyin to'liqlab olinglar. Nadallar ularga yoqtirmaydigan so'z qilsa, ular sizlarga omonlik tilaymiz deydi. Ya'ni gunoh bo'lmaydigan so'zlarni qiladi. Ya'ni nadallar ularga yomon so'zlarni qilish bilan uvol qilsa, ular nadallarga yomon so'z qilmasdan balki ularni kechirdi va ularga yaxshi so'zlarni qiladi. Biror nadon toptani qilishda azbaylagan siri payg'ambar alayhissalom texmi eg'ir besiq bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: ular behuda so'zlarni anglaganda uningdan yuz o'rib, ya'ni quloq solmay, bizning amallarimiz o'zimiz uchun, sizlarning amalinglarmi o'zinglar uchun, sizlarga omonlik bo'lsin, biz nadonlardan do'stlik tilamaymiz deydi. Qasas surasi 55-oyat. İmam Ahmed Nu'man ibn Muqrinil Muzanining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning qishida bir kishi yana bir kishini tilladi. Tillag'uchiga "Sang omonlik bo'lsin" dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom bilib qo'yinglarki, ikkinlarning orasida bir farishta bo'lib, u farishta seni ey tillag'uchi qo'g'dab turgan edi. Bu seni har qatim tillaganda farishta uningga balki sen shundoq uningga sen haqlisan deb turadi. Sen uningga omonlik bo'lsin degan vaqtingda farishta yo'q, omonlik uningga emas, sana bo'lsin va sen uning haqlisan dedi. Ondan Alloh taolo ularning kechasi eng yaxshi kechidir deb bayon qilib mundaq dedi: ular kechalarni Parvardigoriga sajda qilish va qiyomda turish bilan, ya'ni namoz o'qish bilan o'tkazadi. Ya'ni ular kechini Alloh taologa ibodat qilish bilan o'tkazadi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: ular kechasi oz uxlaydi. Ular saharlarda Parvardigoridan mag'firat tilaydi. Zariyat surasi 17-18-oyatlar. Ularning yo'llari o'rin ko'rpilaridan yiroq bo'ladi. Ya'ni ular kechasi ibodat qilib oz uxlaydi. Ular Parvardigorning azobidan qo'rqib, rahmatini umid qilib, uningga duo qiladi. Ularga biz rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga sarf qiladi. Sajda surasi 16-oyat. Allohga sherik keltirgan odam yaxshimi yoki oxirat azobidan qo'rqib, Parvardigorning rahmatini umid qilib, kechining soatlarini sajda qilgan va qiyomda turgan holda ibodat qilib o'tkazgan odam yaxshimi? Zumar surasi 9-oyatning bir qismi. Shun Alloh taolo mundaq dedi: ular, ya'ni Alloh, jahannamning azobi haqiqatan sening dushmanlaringdan ayrilolmaydi. Jahannam haqiqatan yomon qarorgohdir, yomon joydir. Ya'ni jahannam haqiqatan ko'rinishi yomon qarorgohdir va yomon joydir. Ular, ya'ni Alloh yaxshi ko'radigan bandalar xarajat qilganda isrofchilikni qilmaydi, bexillikni qilmaydi. Ya'ni ular xarajat qilganda buzib-chechib hojatidan yuqori pulni xarajat qilmaydi. Bexillik qilib bola-vaqillarining yetarlik haqlarini qisib qo'ymaydi. Balki ular o'tirhol yaxshi yo'lni tutadi. Ishlarning eng yaxshisi bekmi eshib ketmay va bekmi pastlab ketmay o'tirhol bo'lganidir. O'tirhol xarajat qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: qo'lingni bo'yningga bog'lab olmagan, ya'ni bexillik qilmagan, qo'lingni to'lim echma etmagan, ya'ni isrof qilmagan. Undaq qilsang pulsiz qilib malomatga pushaymon qolasan. Isro surasi 29-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Allohga ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Alloh harom qilgan nohaq odam o'ldirish ishini qilmaydi, zina qilmaydi. Kimki bu gunohlarni qildigan oxiratda u jazoga uchraydi. Qiyomat kuni uningga hasilab azob qilindi. U mengu azob ichida xorlangan holda qoladi. Faqat ularning ichidan bu dunyodagi chig'ida tavba qilgan, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarla bu holda qolmaydi. Allah ularning gunohlarini yaxshilikqa almashtirdi. Allah to'liq mag'firat qiluvchidir va marhamat qiluvchidir.
Kimki gunohlariga tövbe qiladigan va amalini tuzaydigan, u Allohga yuzlangan bo'ladi. Ya'ni Alloh uning tövbesini qabul qilib, uningdan rozi bo'ladi. Sura Furqon 68, 69, 70, 71 oyat to'g'risida. Şirkdən, nahaq adam öldürüşdən və zina qilishdən saqlanishning nəhayət şəfqətlik Allah Taala'nın bəndələrining sifətlərindən ikənligi to'g'risida. İmam Ahmad Abdullah ibn Mas'udning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomdan qaysi gunoh eng cho'ng deb so'raldi. Payg'ambar alayhissalom seni yaratgan Allah Taala'ga shirik keltirishing deb javob berdi. Ondan qolchi deb so'raldi. Payg'ambar alayhissalom balangni sen bilan birga tamoq yeyishdan qo'rqib o'ltiruvdishang deb javob berdi. Ya'ni faqirlikdan qo'rqib o'ltiruvdishang demakdir. Andin qolchi deb so'raldi. Payg'ambar alayhissalom qo'shningning ayol bilan zina qilishing deb javob berdi. Abdullah ibn Mas'ud Allah Taala buni tasdiqlab, ular Allohga ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Alloh harom qilgan nahaq odam o'ldirish ishini qilmaydi. Zina qilmaydi. Kimki bu gunohlarni qiladigan oxiratda u jazoga uchraydi degan oyatni tushirdi, dedi. Bu hadisni Nasai mushundaq rivoyat qildi. Bu hadisni hamda Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qildi. Said ibn Jubayr ibn Abbasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklardan to'la odam o'ltirgan va to'la zina qilgan bir turkum kishilar payg'ambar alayhissalomning qashog'iga kelib, sen degan va chaqirgan so'z nihoyat yaxshi ekan, bizga deb bergan, bizning qilgan gunohlarimizni yo'ydigan biror ish bormi dedi. Shuning bilan Alloh taolaning tövendeki oyati tushdi. Ular Allohga ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Allah haram qilgan nahaq odam o'ldirish ishini qilmaydi, zina qilmaydi. Ey Muhammad, mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib, o'zlariga jinoyat qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar. Alloh haqiqatan xohlagan odamning jami gunohlarini mag'firat qiladi. Shubsizki, Allah nihoyatda mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Zumar surasi 53-oyat. Qiyomat kuni uningga hasilab azob qilindi. U mangu azob ichida xorlangan holda qoladi. Faqat ularning ichidan bu dunyodagi chig'ida tavba qilgan, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarla bu holda qolmaydi. Ya'ni yuqorida so'zlab o'tilgan yomon ishlarni qilishning jazosi qiyomat kuni hasilab beriladigan azob bo'ladi. Lekin bularning ichidan qilayotgan shu gunohlarining hammasidan tavba qilib Allah Taala tarbiyaga qaytgan kishilar bo'lsa, Allah Taala u kishilarning tavbasini qabul qiladi. Bu oyatda nahaq odam o'ltirib qo'ygan kishining tavbasining qabul bo'lganligiga paket bor. Bu oyat bilan Allah Taolaning Nisa surasidagi kimki bir mu'minni qasddan o'ltirdigan, uning jazosi jahannam bo'ladi. U jahannamda mangu qoladi. Allohning g'azabiga va la'natiga duchor bo'ladi. Alloh uningga oxiratda qattiq azob tayyorlaydi. Nisa surasi 93-oyat degan oyatning orasida hech qanday qarim-qarshilik yo'qdir. Chunki Nisa surasining oyati Madinada tushgan bo'lsa-mu, lekin bu oyatda qasddan odam o'ldirgan kishining tavba qilganligining bayoni yo'q. Yuqorqi oyatda odam o'ldirayotgan kishining tavba qilganligining bayoni bor. Shunga Nisa surasidagi oyatda bayon qilingan azob odam o'ldirib tavba qilmay o'lgan kishiga beriladigan azobdir. Hamda Alloh taolo mundaq dedi: Alloh o'ziga biror narsaning sherik keltirilishini, ya'ni mushriklik gunohini albatta mag'firat qilmaydi. Buningdan boshqasini Alloh o'zi xohlagan odamga mag'firat qiladi. Nisa surasi 116-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo shirkdan boshqa odam o'ldirayotgan va zina qilib solgandek gunohlarni xohlagan odamdan kechirib o'tadi. Odam o'ldirgan kishilarning tavbasining qabul qilinganligi haqida payg'ambar alayhissalomdan nurg'unlagan hadislar rivoyat qilindi. Bu hadislarning birida 100 kishini o'ldirib o'tib, tavba qilib, Alloh taolo tavbasini qabul qilgan kishining qissasi bayon qilingan. Allah ularning gunohlarini yaxshilikqa almashtirdi. Allah to'liq mag'firat qilg'uchidir va marhamat qilg'uchidir.
İmam Ahmed Abu Hureyre radhiyallahu anhu'nun mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom: "Men do'zaxdan eng oxirida chiqib, jannatga eng oxirida kiradigan kishini albatta taniyman. Bir odam keltiriladi. Alloh taolo u odamning cho'ng gunohlarini qoldirib qo'yib, uning kichik gunohlaridan so'ranglar deydi. U odamga: sen paloni kuni ma'vu gunohlarni qilding, sen paloni kuni ma'vu gunohlarni qilding deyiladi. U odam shundoq deydi. O gunohlardan birini inkor qilishga petinolmaydi. Ondan uningga mushu gunohlaringning har birining o'rniga bir yaxshilik berildi deyildi. Ondan u odam: ey Parvardigorim, men nurg'unlagan gunohlarni qilgan edim, ularni bu yerda hech ko'rmayman-g'o dedi. Payg'ambar alayhissalom bu hadisni bayon qilib bo'lib, hatto eg'iz tishlari ko'rinib qolgandek darajada kulib ketdi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qildi. İbn Abu Hatem Abu Jabir radhiyallahu anhudan Makhulning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qirliqdan ikki qapiqi ikki ko'ziga tushib qolgan nihoyat qir bir kishi kelib: ey Allohning payg'ambari, cho'ng kichik ishning birini qo'ymay hammasini qilgan xiyonatchi va eski ish qiluvchi, agar xatoliqlari jahannamdagi kishilarga taqsim qilinsa, ularni halok qiladigan bir odamga tavba bormi dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga: iymon etamsan dedi. Bu odam: bilib qo'yinglarki, men shirki yo'q, yolg'iz Alloh taolodan boshqa iloh yo'q, Muhammad uning bandasi va payg'ambar deb guvohlik etaman dedi. Payg'ambar alayhissalom: shak shubhasizki Alloh sening yuqoridagidek gunohlaringni kechirdi, sening yomonliklaringni yaxshilik almashtirib berdi dedi. Bu odam: ey Allohning payg'ambari, mening xiyonatlarim va eskiliklarimi kechirilib, yaxshilik almashtirilib berilamdi dedi. Payg'ambar alayhissalom: sening xiyonatlaring va eskiliklaringmi shundoq qilindi dedi. U odam la ilaha illalloh, Allohu akbar deguncha qaytib ketdi. Alloh taoloning rahmatining hamma bandasiga umumiy ekanligidan, bandalaridan kimki o'tkazgan gunohlariga tavba qilsa, mayli gunohlari katta yoki oddiy bo'lsin, mayli cho'ng yoki kichik bo'lsin, o'zining uning tavbasini qabul qilganligidan xabar berib bundoq dedi: kimki gunohlariga tavba qiladigan va amalini tuzaydigan, u Allohga yuzlangan bo'ladi. Ya'ni Alloh uning tavbasini qabul qilib, uningdan rozi bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt bundoq dedi: kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Alloh taolodan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qilguvchi, nihoyat mehribon ekanligini ko'rdi. Nisa surasi 110-oyat. Ular, ya'ni tavba qilguvchilar, Allohning o'z bandalarining tavbasini qabul qilganligini, xolis niyatli kishilarning sadiqasini qabul qilganligini va Allohning tavbani bakma qabul qilganligini, nihoyat mehribon ekanligini bilmamdi. Tavba surasi 104-oyat. Ey Muhammad, mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib, o'zlariga jinoyat qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar. Allah haqiqatan xohlagan odamning jami gunohlarini mag'firat qiladi. Shubhasizki Allah nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Zumar surasi 53-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni Allah yaxshi ko'radigan bandalar yolg'on guvohlik bermaydi. Yomon so'zni anglab qolgan chaqda oliy janoblik bilan o'tib ketadi. Ularga Parvardigoringning oyatlari bilan vaz-nasihat qilinsa, gaz ko'r bo'lib olmaydi. Ya'ni uni berilib ixlos bilan anglaydi. Ular: ey Parvardigorimiz, bizga ayollarimiz va avlodlarimiz orqali shodlik beg'ishlashingni, ya'ni bizga sana itoatman farzand ato qilishingni tilaymiz. Bizni taqvodorlarning peshvasi, ya'ni taqvodorlarning namunasi, yaxshilikqa da'vat qiluvchi qilgan deydi. Surat Furqon 72, 73, 74-oyat to'g'risida. Nihoyat shafqatlik Alloh taoloning bandalarining ba'zi sifatlari to'g'risida. Bularmi ham nihoyat shafqatlik Alloh taoloning bandalarining sifatlaridandir. Ya'ni ular yolg'on aytmaydi, yomonlikqa, kofirlikqa, bekor va nahaq ishqa doir so'zlarni va ishlarni qilmaydi. Amir ibn Qays bu oyatdan ular yomon kishilarning so'rindiga bormaydi deganlik ko'zda tutiladi dedi. Bu
Bu ayetden ular yalgan guvohlik bermeydi deganlik ko'zda tutiladi degan ko'z qarashmi bor. Bu haqda İmam Buxoriy va Muslim Abu Bakr radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom men sizlarga gunohlarning eng cho'nglarini aytib bermaymi deb 3 qatim so'radi. Biz shunda qilg'in ey Allohning payg'ambari dedik. Payg'ambar alayhissalom gunohlarning eng cho'nglar bo'lsa Alloh taologa sherik keltirish va ota-onaga asiylik qilishdir dedi. Shu so'zini qilganda payg'ambar alayhissalom yo'linib o'ltirgan edi. U birdilla ro'slanib o'ltirib, bilib qo'yinglarki, yolg'on guvohlik berishdir. Bilib qo'yinglarki, yolg'on guvohlik berishdir deb bu so'zni qayta takrorlaverdi. Hatta biz kashki payg'ambar alayhissalom to'xtab qolsa bo'ptikan deb ketdik. Lekin bu oyatning bosh oyog'idagi mazmuniga qaraganda bu oyatning ma'nosi ular yomon so'z bor yerga bormaydi degan bo'ladi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi. Yomon so'zni anglab qolgan chaqda oliy janoblik bilan o'tib ketadi. Ya'ni ular o'tib ketib yomon so'zni anglab qolsa, uningga yaqin yo'lamay oliy janoblik bilan o'tib ketadi. Ularga Parvardigorning oyatlari bilan vaznasihat qilinsa, gaz ko'r bo'lib olmaydi. Ya'ni uni berilib ixlos bilan anglaydi. Bu mo'minlarning sifatlaridandir. Allah Taala mo'minlarning sifatlarini bayon qilib mundaq dedi. Faqat Allah yod etilsa, dillarida qo'rqinch paydo bo'ladigan, Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymoni kuchaydigan, Parvardigorga tavakkul qiladigan kishilarla kamil mo'minlardir. Anfal surasi 2-oyat. Ammo kafir undaq emas. Chunki kafir Alloh taolaning so'zini anglasa, u so'z kafirga ta'sir ko'rsatmaydi. Kafir burunqi qilmishidan o'zgarmasdan, balki kafirligida, haddidan ishishida, nodonligida va gumrohligida qilib qoladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Qur'ondan biror sura nazil qilinsa, ular, ya'ni munofiqlarning orasida masxi qilish yuzidan bu ya'ni sura qaysonlarning iymonini kuchaytdi deydiganlar bor. Mo'minlarga kelgan bo'lsak, har surada yangi dalil isbotlar bo'lganligi uchun bu ya'ni sura ularning iymonini kuchaytdi. Ular suraning nazil bo'lishidan xushal bo'ladi. Dillarida kasal barlar, ya'ni munofiqlarga kelgan bo'lsak, bu sura ularning kufriga kufr qo'shdi. Ya'ni ular munofiqlikda texim azvaylidi, texim gumrohlashdi. Ular kafir peti o'ldi. Tavba surasi 124-125-oyatlar. Ularga Parvardigorning oyatlari bilan vaznasihat qilinsa, gaz ko'r bo'lib olmaydi. Ya'ni uni berilib ixlos bilan anglaydi. U bo'lsa mo'minning sifatidir. Lekin kafir undaq qilmaydi. Kafir Alloh taolaning oyatlarini anglasa, oyatlar uningga ta'sir qilmaydi. O oyatlarni xuddi anglamagan, gaz ko'rmagan ko'rdak o'z holatida qilib qoladi. Ular, ey Parvardigorimiz, bizga ayollarimiz va avlodlarimiz orqali shodlik beg'ishlashingni, ya'ni bizga san itoatmand farzand ato qilishingni tilaymiz deydi. Ya'ni ular Alloh taoladan o'z pushtidan bo'lgan avlodidan sheriki yo'q Alloh taolaga bo'ysunadigan va uningga ibodat qiladigan bolalarni chiqarib berishni tilaydi. Ibn Abbos bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Ular dunyo oxiratda shodlik beg'ishlashi uchun Alloh taologa amal ibodat qiladigan farzand berishni tilaydi. Imom Ahmad Jubayr ibn Nufayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz bir kuni Maqdad ibn Asvatning yonida o'ltirdik. Uni qashidan bir kishi o'tib ketib, uningga payg'ambar alayhissalomni ko'rgan bu ikki ko'zga yaxshilik bo'lsin. Bizmo sen ko'rgan narsani, ya'ni payg'ambar alayhissalomni ko'rishni orzu qildik dedi. Uning degan bu gapiga Maqdad achchiqlab ketdi. Men buningda hayron qoldim, chunki u kishi yaxshi gap qilgan edi. Ondan Maqdad u kishiga qarab, Alloh taolo uningga nisb qilmagan tursa, uning payg'ambar alayhissalomning so'riniga kelishini orzu qilishiga nima sababchi bo'lyotdi? Agar u payg'ambar alayhissalomning so'riniga kelgan bo'lsa, qandoq bo'lib ketishini bilmaydi. Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, payg'ambar alayhissalomning so'riniga qatnashib, payg'ambar alayhissalomga iymon etmaganligi va uning ishonmaganligi uchun Alloh taolo yuzicha jahannamga dum ko'mtiradigan
Nurg'unlagan qavmlar bor. Sizlar Alloh taologa hamd sana aytmamsizlar. Chunki Alloh taolo sizlarni onanglarning qo'rsqidan Parvardigoringlarni tonigan va payg'ambaringlar elib kelgan haqiqatga ishonadigan holatinglarda chiqardi. Sizlar boshqalarga keladigan baloni to'sib qoldinglar. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni boshqa payg'ambarlarga o'xshash kishilar har qanday bir dinni butqa ibodat qilishdan yaxshi deb qaramaydigan gumrohlik qoplab ketgan bir vaqtda payg'ambar qilib avatdi. Payg'ambar alayhissalom haq bilan nohaqning, ota ona bilan bolaning orasini ayiradigan haqiqatni ilib keldi. Shuning bilan Alloh taolo dilini iymonga ichivetgan kishi ota onasi, bolasi yoki qarindishining kofirligini ko'rsa, u kishi agar shu yaqin kishilari shu holatida o'lsa, do'zaxga kirdiganligini va do'zaxda mangu qoldiganligini bilgachga, u kishi shodlanmaydigan bo'ldi. Mana bu Alloh taolaning ular ey Parvardigorimiz bizga ayollarimiz va avlodlarimiz orqali shodlik bag'ishlashingni, ya'ni bizga sana itoatmand farzand ato qilishingni tilaymiz deydi degan oyatining mazmunidir dedi. Bizni taqvodorlarning peshvasi, ya'ni taqvodorlarning namunasi, yaxshilikqa da'vat qilguvchi qilgan deydi. Ibn Abbos, Hasan, Sudi, Qatada va Rabi'a ibn Anas qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida bizni yaxshilikda kishilarga namuna qilgan deganlik bo'ladi dedi. Boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida bizni to'g'ri yo'lga boshlovchi va yaxshilikqa chaqiruvchi qilgan deganlik bo'ladi dedi. Ya'ni ular o'zlarining ibodatlarining balavaqillarining ibodatlariga bog'languvchi, ya'ni o'zi Alloh taologa ibodat qiladigan odam bola chaqallarning Alloh taologa ibodat qiladigan odam bo'lishini orzu qiladi. Ibodatga bog'languvchi bo'lishni va o'zlarining to'g'ri yo'lda bo'lishining boshqalarga foyda olib kelishini orzu qildi. Chunki bundoq bo'lishning savobi ko'pdir, oqibati yaxshidir. Shunga Imom Muslim Abu Hurayradan rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalom bir inson o'lsa uningga duo qilib turgan yaxshi bolasidan yoki qo'yib ketgan foydali bilimdan yoki qilib qo'ygan savob uzilmay berilib turadigan sadiqasidan boshqa uni qilgan barliq amallarining savobi uzilib qoladi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ana shular sabrlik bo'lganlik uchun jannat bilan mukofotlandi. Ular jannatda farishtalar tarafidan qilgan duo va salom bilan qarshi olindi. Ular jannatda mangu qoladi. Jannat nima degan go'zal qarorgoh, nima degan go'zal joy. Aytqinki, agar sizlarning duoyinglar bo'lmasa, Parvardigorim sizlarga parvo qilmaydi. Ey kofirlar, payg'ambarni inkor qildinglar. Oxiratda sizlar qutulolmaydigan azobga duchor bo'lasizlar. Sura Furqon 75, 76, 77 oyat to'g'risida. Nihoyatda shafqatli Alloh taolaning yaxshi bandalarining mukofoti va makkaliklarga qilingan tahdid to'g'risida. Alloh taolo yuqorida nihoyat shafqatli Alloh taolaning bandalarining yaxshi sifatlarini, yaxshi so'zlarini va yaxshi amallarini bayon qilib o'tgan edi. Bu yerda mundoq dedi: ana shular sabrlik bo'lganlik uchun jannat bilan mukofotlandi. Ular jannatda farishtalar tarafidan qilingan duo va salom bilan qarshilandi. Ya'ni yuqoridagi sifatlar bilan sifatlangan kishilar sabrlik bo'lganlik uchun qiyomat kuni jannat bilan mukofotlandi. Ular jannatda duo va salom bilan qarshilandi. Ularga har tarafdan salom yog'di. Chunki farishtalar ularning qishig'iga jannatning har bir darvozasidan kirib, dunyoda qilgan amal ibodatlarining yo'lida kelgan qiyinchiliklarga sabr qilganliginglar uchun sizlarga salom bo'lsin. Oxiratlikinglarning yaxshi bo'lishi nima degan obdan deydi. Ular jannatda mangu qoladi. Ya'ni ular jannatdan boshqa yerga yo'tkilib ketmasdan, o'lib qolmasdan va boshqa yoqqa yo'tkilishni orzu qilmasdan jannatda mangu qoladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: saodatmanlarga kelsak, ular jannatga kirdi. Jannatning osmon zaminni yo'qolmayla tursa, ular jannatda Parvardigoring xohlagan zamongacha davomli turaverdi. Bu ularga qilingan uzilib qolmaydigan in'omdir. Hud surasi 108-oyat.
Cennet nima degan go'zal qarorgoh, nima degan go'zal joy. Aytqinki, agar sizlarning duoyinglar bo'lmasa, Parvardigorim sizlarga parvo qilmaydi. Ya'ni mahluqotlarning hammasi Alloh taologa ibodat qilishga, uni bir deb bilishga va uningga atigan kechda tasbih aytishga yaratilganligi uchun mubodo sizlar Alloh taologa ibodat qilmasanglar, Alloh taolo sizlarga parvo qilmaydi va sizlarning soninglarning ko'p bo'lishini e'tiborga olmaydi. Ey kafirlar, payg'ambarni inkor qildinglar. Oxiratda sizlar qutulolmaydigan azobga duchor bo'lasizlar. Ya'ni ey kafirlar, sizlarning payg'ambarni inkor qilganliginglar dunyo oxiratda sizlarga azob va halokat elib keldi. Abdullah ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'b, Muhammad ibn Qurazi, Mujahid, Zakhak, Qatada, Sudi va boshqalar kafirlarning Badr kuni o'ldirilganligimi ularga bo'lgan azoblardandir dedi. Hasan Basri bu oyatda deyilgan azobdan qiyomat kuni kafirlarga beriladigan azob ko'zda tutiladi dedi. Haqiqatda bu ikki qarashning orasida hech qanday zidlik yo'qdir. Alloh taologa minglarcha hamd sano bo'lsin. Shuning bilan Furqon surasining tafsirisi oxirlashdi. Bismillahirrohmanirrohim. Shuara surasi Mekkada nazil bo'lgan 227 oyat. Bu surani Malikning tafsirida Jamiyat surasi deb atalganligi bayon qilingan. Bismillahirrohmanirrohim. Tasimim. Bu ro'shan kitob, ya'ni Qur'on oyatlaridir. Ey Muhammad, ularning iymon etmaganligidan o'zingni halok qilib o'tishing mumkin. Agar biz ularning iymon etishini xohlaydigan bo'lsak, ularga osmondan ularni iymonga majburlaydigan bir oyatni, alomatni nazil qilatdiqda, uningga ular bosh ekkan bo'ladi. Ularga marhamatlik Alloh tarafidan Qur'ondan yangidan bir narsa nazil bo'lsa, ular uningdan yuz o'riydi. Ular rasla Qur'onni inkor qildi. Masxara qilgan narsaning xabarlari, ya'ni oqibatda ularga keladi. Ular zaminni, ya'ni zaminning ajoyibotlarini kuzatmadimi? Zaminda turli foydali o'simliklarni o'stirdik. Buningda albatta Allohning qudratini ko'rsatadigan alomat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan g'olibdir. Nihoyatda mehribondir. Sura Shuara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 19 oyat to'g'risida. Qur'on kafirlarning Qur'ondan yuz o'rganligi, Alloh taolo xolisa ularni iymon etishga zo'rlaydiganligi to'g'risida. Bu surlarning beshida kelgan o'zib o'qiladigan elifba harflar to'g'risida bayonimiz Baqara surasining 5ida bayon qilindi. Bu ro'shan kitob, ya'ni Qur'on oyatlaridir. Ya'ni bu haq bilan nahaqning, gumrohlik bilan hidoyatning orasini ayiradigan ochiq, ro'shan Qur'onning oyatlaridir. Ey Muhammad, ularning iymon etmaganligidan o'zingni halok qilib o'tishing mumkin. Ya'ni sen ularning iymon etmaganligidan qayg'urib va ularni iymon etsa bo'ladi deb o'zingni halok qilib o'tishing mumkin. Bu Alloh taolaning kafirlarning ishtidan payg'ambar alayhissalomga iymon etmaganliklarining, buningdan keyin iymon etmasa uningga bearam bo'lmasligiga payg'ambar alayhissalomga bergan tasallisidir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Alloh haqiqatan xohlagan kishini gumroh qiladi, xohlagan kishini hidoyat qiladi. Shunga sen ular uchun, ya'ni iymon etmaganliklar uchun qayg'urib o'zingni halok qilib olmag'in. Fatir surasi 8-oyatning bir qismi. Agar ular Qur'onga iymon etmasa, afsuslanib ularning iymonidan yuz o'rganligidan o'zingni halok qilib o'tishing mumkin. Kahf surasi 6-oyat. Mujahid, Ikrama, Qatada, Atiya, Zakhak, Hasan va boshqalar Alloh taolaning ey Muhammad, ularning iymon etmaganligidan o'zingni halok qilib o'tishing mumkin degan oyatining ma'nosi haqida, ey Muhammad, ularning iymon etmaganligidan o'zingni o'ldirib olishing mumkin deganlikdir dedi.
Agar biz ularning iymon etishini xohlaydigan bo'lsak, ularga osmondan ularni iymonga majburlaydigan bir oyatni, alomatni nazil qilatdiqda, uningga ular bosh ekkan bo'ladi. Ya'ni agar biz xohlasak, ularga majburiy iymon etadigan bir oyatni tushirdik. Lekin biz unda qilmaymiz. Chunki biz bandalarning o'z ixtiyori bilan iymon etishini xohlaymiz. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi: Agar Parvardigoring xohlasa edi, albatta yer yuzidagi kishilarning hammasi iymon etadi. Sen kishilarni musulmon bo'lishga majburlamsan. Yunus surasi 99-oyat. Agar Parvardigoring xohlasa edi, butun odamlarni albatta bir ummat, ya'ni bir dinda qiladi. Ular din to'g'risida davomli ixtilof qilishquchilardir. Faqat Parvardigoringning rahmatiga erishganlar buningdan mustasno. Allah ularni shuning uchun, ya'ni ixtilof uchun yaratdi. Parvardigoringning men cho'qim butun jinlar va insonlar bilan do'zaxni to'shqizaman degan so'zi aniq belgilandi. Hud surasi 118-119-oyat. Ya'ni Alloh taolaning oldin ala o'rinlashtirgani ishga oshdi. Alloh taolaning hikmati o'rinlandi. Alloh taolo bandalariga payg'ambarlarini avatish va kitoblarini tushirish bilan o'zining katta pokitini ularga turg'izdi. Ularga marhamatlik Alloh tarafidan Qur'ondan yangidan bir narsa nazil bo'lsa, ular uningdan yuz o'riydi. Ya'ni kishilarga har zaman osmondan kitob tushirilsa, uningdan ko'plagan kishilar yuz o'riydi. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi: Sen gerçi kishilarning iymon etishiga hiris bo'lsangmi, lekin ularning to'lisi iymon etmaydi. Yusuf surasi 103-oyat. Allohning oyatlarini inkor qiluvchi bandalarga afsuski, ularga biror payg'ambar kelsa, uni masxar qilishdi. Yasin surasi 30-oyat. Ondan bizning payg'ambarlarimizni arqam-arqa avatdik. Her ümmetke onun peygamberi kelgen çağda ular onu inkar qilganlikdan ularni arqam-arqa halak qildik. Ularni kishilarga hikoya qilib qoldirdik. İman etmaydigan qavm Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Mü'minun surasi 44-oyat. Shunga Alloh taolo bu yerda bunday dedi: Ular rastli Qur'onni inkar qildi. Masxar qilgan narsaning xabarlari, ya'ni oqibati ularga keldi. Ya'ni ular o'zlariga kelgan haqiqatni inkor qildi. Ular bu qilmishining xabarini, ya'ni oqibatini bir mezgildan keyin biladi. Alloh taolo bu vaqt bunday dedi: Zulm qiluvchilar uzoq qolmay qaysi joyga qaytadiganligini biladi. Shuara surasi 227-oyatning bir qismi. Ondan Alloh taolo payg'ambariga qarshilik ko'rsatishga va kitobni inkor qilishga petinalgan kofirlarga o'zining hukmronlik imtiyozi va martabasida katta ekanligini eskartdi. Alloh taolo bo'lsa zaminni yaratgan. Uningdan ziroatlar, mevalar va hayvonlardan iborat har turli foydali narsalarni paydo qilgan zotdir. Bandalarni tizginlab turuvchi katta va hammaga qodir zotdir. Sufyan Savri bir odamdan Sha'biyning mundaq deganligini rivoyat qildi: İnsanlar zaminning o'simliklaridir. Kimki jannatga kirsa, u hurmatlidir. Kimki do'zaxga kirsa, u malomat qiling'uchidir. Buningda albatta Allohning qudratini ko'rsatadigan alomat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Ya'ni zamindan har turli o'simliklarni o'stirganligida, hamma narsalarni yaratgan, zaminni yaygan va osmonning qurilishini ustun qilgan Alloh taolaning qudratini ko'rsatadigan alomatlar bor. Shundoq tursimi, ya'ni ko'plagan kishilar iymon etmasdan aksicha Alloh taolani, uning payg'ambarlarini va kitoblarini inkor qildi. Uning buyruqiga qarshi chiqdi va cheklagan ishlarni qildi. Sening Parvardigoring haqiqatan g'olibdir. Ya'ni hamma narsadan ustun kelguchidir. Uni tizginliguchidir va g'olibdir. Nihoyat mehribondir. Ya'ni mahluqotlariga mehribondir. Asiylik qilganni azoblashga oldirmasdan, aksicha uni azoblashni kechiktirdi va uningga muhlat berdi. Ondan uni asiylik qilishni davomlashtiraversa, uning o'zining g'olib va qudratli holat sifati bilan halok qiladi. Abu Aliya, Qatada, Rabi ibn Anas, ibn Ishoq qatorliqlar Alloh taolo buyruqiga qarshi chiqqan va
boshqa birisiga ibodat qilgan kishidan intiqom ilishda g'olibdir dedi. Said ibn Jubayr Alloh taolo tavba qilgan kishiga nihoyatda mehribondir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Öz vaqtida Parvardigorim Musoga nido qildi. Sen zolim qavmga borgin. Ular Firavnning qavmidir. Ular Allohning jazolashidan qo'rqmamdi. Muso aytdi: Parvardigorim, men haqiqatan ularning meni inkor qilishidan qo'rqaman. Ularning meni inkor qilishidan yurkim siqiladi. Tilim kekach. Shunga menga yordamda bo'lish uchun Harunni payg'ambar qilib avatgin. Ularning davosicha, ularning oldida mening gunohim bor. Ularning meni o'ltirishidan qo'rqaman. Alloh aytdi: Hargiz undaq emas. Ya'ni seni ular hargiz o'ltirolmaydi. Sizlar mening mo'jizalarimni elib beringlar. Biz haqiqatan sizlar bilan billa munoziranglarni anglab turamiz. Sizlar Firavnga berib, biz haqiqatan olamlarning Parvardigorining elchisimiz. İsrail avlodini qulluqingdan bo'shatqin. Ular biz bilan Shamga ketsin danglar. Ular Firavnga kelib elchilikni yetkizdi. Firavn Musoga aytdi: Seni biz uyimizda kichikingdan tarbiyalab cho'ng qilmadikmi? Aramizda ko'p yillar turmadingmi? Sen hiyla qilgan ishingni qilmadingmi? Ya'ni Qibtini o'ltirmadingmi? Sen tuzkorlardansan. Muso aytdi: Men u ishni qilgan chig'imda nodonlardan edim. Sizlardan qo'rqib, sizlardan qochdim. Parvardigorim menga hikmat ato qildi, meni payg'ambar qildi. Sen Isroil avlodini qul qilding. Sening menga minnat qilgan ne'mating ana shudir. Sura Shuara 10-oyatdan 22-oyatgacha. Musa alayhissalom bilan Firavnning arsida bo'lgan ishlar to'g'risida Alloh taolo bandisi, payg'ambari va bevosita so'zlagan kishisi bo'lgan Musa ibn Imron alayhissalomni Tur tog'ining o'ng tarafida chaqirganda, uning bilan fikrlashganda, uni payg'ambar qilganda va payg'ambarlikka tanlaganda Firavn va uning odamlarining qishig'a berishga buyurganligidan xabar berib mundoq deydi: O'z vaqtida Parvardigorim Musoga nido qildi. Sen zolim qavmga borgin. Ular Firavnning qavmidir. Ular Allohning jazolashidan qo'rqmamdi. Muso aytdi: Parvardigorim, men haqiqatan ularning meni inkor qilishidan qo'rqaman. Ularning meni inkor qilishidan yurkim siqiladi. Tilim kekach. Shunga yordamda bo'lish uchun Harunni payg'ambar qilib avatgin. Ularning davosicha, ularning oldida mening gunohim bor. Ularning meni o'ltirishidan qo'rqaman. Ya'ni bular Musa alayhissalomning o'zlari bo'lib, Alloh taolodan bularni o'zidan yo'qotib o'tishni tiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Musa aytdi: Parvardigorim, mening qalbimni keng qilgin, ya'ni iymon bilan va payg'ambarlik bilan nurlantirgin. Mening ishimni osonlashtirgin, tilimdan kekashlikni ko'tarib o'tgin. Ular mening so'zimni tushunsin. Menga oilamdan qarindishim Harunni yordamchi qilib bergin. Uning bilan meni teximni kuchaytgin. Mening ishimga uni sherik qilgin. Bunun bilan biz sana ko'p tasbih aytqaymiz, sana ko'p zikr aytqaymiz. Sen haqiqatan bizni ko'rib turg'itsan. Alloh aytdi: Ey Musa, sening so'ragan narsalaring sana berildi. Taha surasi 25-oyatdan 36-oyatgacha. Ularning davosicha, ularning oldida mening gunohim bor. Ularning meni o'ltirishidan qo'rqaman. Ya'ni men hiylaqa Misrlikni o'ltirib o'tganligimning sababi bilan ularning meni o'ltirishidan qo'rqaman. Musa alayhissalomning Misrlikni o'ltirib o'tishi uning Misrdan chiqib ketishiga sababchi bo'lgandir. Alloh aytdi: Hargiz undaq emas. Ya'ni seni ular hargiz o'ltirolmaydi. Ya'ni sen bulardan ozroqni qo'rqmagin. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: Alloh aytdi: Qarindishing orqali seni kuchaytimiz, ikkanglarni g'olib qilamiz. Shuning uchun ular ikkanglarga ziyonkashlik qila olmaydi. Sizlar ikkanglar va ikkanglar agashganlar bizning oyatlarimiz orqali g'alaba qilasizlar. Qasas surasi 35-oyat. Sizlar mening mo'jizalarimni elib beringlar. Biz haqiqatan sizlar bilan billa munoziranglarni anglab turamiz. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: Alloh aytdi: Sizlar qo'rqmanglar. Men haqiqatan sizlar bilan billa uning sizlarga bergan javobini anglab turaman.
Onun sizlarga qildiganlarini ko'rib turman. Taha surasi 46-oyat. Ya'ni haqiqatan men sizlarni qo'g'dash, yordam berish va kuchlantirish orqali sizlar bilan bilaman. Sizlar Piravinga berib, biz haqiqatan olamlarning Parvardigorining elchimiz danglar. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi. Sizlar Piravinning yiniga berib, biz ikkimiz Parvardigorining elchisi bo'lamiz danglar. Taha surasi 47-oyatning bir qismi. Ya'ni bizning har birimiz sana avatilgan payg'ambardurmiz. İsrail avlodini qulluqingdan bo'shatgan, ular biz bilan Shamga ketsin danglar. Ya'ni sen ularni asorat ostiga ilish, ching tutib olish, bisim ostiga ilish va azoblashingdan qo'yib etgin. Chunki ular Alloh taolaning mo'min bandalari va ixlosmand guruhlaridir. Ular qachonda xorliqcha azobning ichida yashayotdi. Musa alayhissalom bularni Piravinga degan vaqtida Piravin bularning hammasini rad qilib, Musa alayhissalomga qaratlash va kemsitish nazari bilan qarab mundaq dedi. Seni biz uyimizda kichikingdan tarbiyalab cho'ng qilmadikmi? Aramizda ko'p yillar turmadingmi? Ya'ni bilib qo'yginki, biz seni ichimizda, uyimizda turg'izib va ko'rpillarimizda yotqizib, tarbiyalab cho'ng qildik. Sana bir necha yil tamoq berdik va boshqa ne'matlarni hozirlantirdik. Keyin sen qilgan mushu ne'matlarimizning o'rniga bizning ichimizdan bir kishini o'ldirib etding va bizning qilgan yaxshiligimizga tuzkorlik qilding. Shunga Piravin mundaq dedi. Sen tuzkorlardansan. Musa aytdi, men u ishni qilgan chig'imda nadonlardan edim. Ya'ni men bularni qilgan vaqtimda Alloh taolo menga teg'i vahiy qilmagan va payg'ambarlik vazifasini bermagan edi. Sizlardan qo'rqib, sizlardan qochdim. Parvardigorim menga hikmat ato qildi, meni payg'ambar qildi. Ya'ni bu qatimlik ish burunga o'xshamaydi. Alloh taolo meni san payg'ambar qildi. Albatta, agar men Alloh taologa bo'ysunsam, Alloh taoloning g'azabidan qutulib qolaman. Agar Alloh taologa qarshi chiqsam, halok bo'laman. Musa alayhissalom Piravinga yana mundaq dedi. Sen Isroil avlodini qul qilding. Sening menga minnat qilgan ne'mating ana shudir. Ya'ni sen menga qilgan yaxshiliging va men tarbiyalab cho'ng qilganligingning o'rniga Isroil avlodiga eskilik qilding. Ularni xizmatlaringga va qiyin ishlaringga soldigan qul va xizmatkor qilding. İsroil avlodining ichidan bir odamga qilgan yaxshiliging butun Isroil avlodi qilgan eskilikning o'rnini bosa olamdi. Sening menga qilgan yaxshiliging ular qilgan yomonligingning oldida hech narsa emas. Bismillahirrohmanirrohim. Piravin aytdi, olamlarning Parvardigori degan nima? Musa aytdi, u osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi butun mahluqotlarning Parvardigoridir. Agar sizlar haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar, Piravin cho'risikilarga uning javobini anglayotamsizlar dedi. Musa aytdi, u sizlarning Parvardigoringlardir va sizlarning ota-bobonglarning Parvardigoridir. Piravin aytdi, sizlarga avatilgan bu elchi albatta Majnundir. Musa aytdi, u mashriqning, mag'ribning, ularning orasidagi mahluqotlarning Parvardigoridir. Agar sizlar tushunadigan bo'lsanglar. Sura Shuara 23, 24, 25, 26, 27, 28-oyat to'g'risida. Allah Taala Piravinning kofirligidan, bakadidan eshib ketganligidan va inkor qilishlaridan xabar berib mundaq deydi. Piravin aytdi, olamlarning Parvardigori degan nima? Piravinning mundaq deyishlik sabab uning qavmiga burun mundaq deydiganligi uchundir. Ey kattalar, men o'zimdan boshqa yana bir ilohning borligini bilmayman. Qasas surasi 38-oyatning bir qismi. Piravin qavmini go'llaganlikdan qavmi unga itoat qildi. Zuhruf surasi 54-oyatning bir qismi. Ya'ni ular Alloh taolani inkor qiladi va o'zlarining Piravindan boshqa payg'ambar Parvardigori yo'q deb o'ylaydi. Musa alayhissalom Piravinga, men haqiqatan olamlarning Parvardigori avatgan payg'ambardurman. A'rof surasi 104-oyatning bir qismi degan vaqtida Piravin onunğa mendan boshqa o'zini olamlarning Parvardigori deb o'ylagan u kishi kim dedi. Salaf va xalaf olimlari bu oyatning ma'nosini mushundoq bo'lganligini bayon qildi. Hatto Sudi bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning ular Piravinga kelib Alloh taolo tarafidan vahiy qilingan narsalarni yetkazgandan keyin Piravin, "Ey Musa, sizlarning Parvardigoringlar kim?" dedi.
Musa aytdi: "Parvardigarimiz shundoq zotdir ki, hamma narsaga o'ziga munosib shakl ato qildi. Ondan ularga yashash yo'llarini, foydalanadigan narsani ko'rsatdi." Taha surasi 49-50 oyatlar degan oyatning ma'nosi bilan o'xshaydi dedi. Mantiqshunos yoki boshqa ilm ahlidan bo'lgan olimlardan kimki Firavnning bu savoli Parvardigorning qanday zot ekanligi haqida so'ralgan savoldir deb qarasa, u shaksiz xatolashgan bo'ladi. Chunki Firavn osmon va zaminni yaratgan bir zotning borligiga ishonmasdan, aksiya uningga barliq paket isbot keltirgan turuqliq Alloh taolaning bor va birligini butunlay inkor qilgan tursa, u yana qandoqmi Parvardigorning zoti qandoq zot ekanligi haqida savol so'raydi. Firavn Musa alayhissalomdan olamlarning Parvardigori haqida savol so'ragan vaqtida Musa alayhissalom uningga mundoq dedi: "U osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi butun maxluqotlarning Parvardigoridir. Agar sizlar haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar, ya'ni agar sizlar haqiqiy ishonguchi dil va tushunguchi ong bo'ladigan bo'lsa, u bularning hammasini yaratquchi, bularning egisi va bularda xohlaganini qilguchi zotdir." Musa alayhissalomning ilohning hech sherigi yo'q. U barliq narsalarni, osmon va zamin, uningdagi harakatsiz yoki harakatlanadigan nurliq yulduzlarni, zaminni va uningdagi dengiz, cho'l, bayovon, tog', daryo, dal-daraxt, hayvonotlar, o'simliklar va mevalarni, osmon zaminning orasidagi havo, uchar qushlarni va buningdan boshqa narsalarni yaratdi. Bularning hammasi Alloh taolaning buyrug'iga bo'ysunuvchi va uning bosh egguchi narsalardir. Bu vaqtda Firavn qashidagi davlatmand kishilarga qarab Musa alayhissalomni mazoq qilgan, masxir qilgan va uni inkor qilgan asosda bundoq dedi: "Uning javobini anglayapsizlar? Ya'ni sizlar buningdan sizlarga mendan boshqa bir iloh bor degan gapidan hayron qolmadinglarmi?" Musa alayhissalom ularga bundoq dedi: "U sizlarning parvardigoringlardir va sizlarning ota-bobonglarning parvardigoridir. Ya'ni u sizlarni, Firavnni va uning zamonasidan burun o'tgan ota-bobonglarni yaratgan zotdir." Firavn odamlariga bundoq dedi: "Sizlarga avatilgan bu elchi albatta Majnundir. Ya'ni u Firavndan boshqa bir ilohning borligi to'g'risidagi da'vosida aqlsizdir." Musa alayhissalom Firavn tarafidan shubhalantirilib qaymoqtirilgan kishilarga bundoq dedi: "U mashriqning, mag'ribning va ularning orasidagi maxluqotning parvardigoridir. Agar sizlar tushunadigan bo'lsanglar, ya'ni u mayli harakatlanmaydigan yoki harakatlanadigan yulduzlar bo'lsin, mashriqni yulduzlarning chiqish o'rni, mag'ribni kirib ketish o'rni qildi. Alloh taolo mushu qonuniyat bilan yulduzlarni bekitdi va bo'ysundirib berdi. Agar o'zini sizlarning parvardigoringlar va ilohinglar deb o'ylagan kishi qilgan bu da'vosida rostchil bo'lsa, bu ishlarni ta'tirsiga qilib baqsin. Ya'ni mashriqni yulduzlarning kirib ketish o'rni, mag'ribni ularning chiqish o'rni qilib baqsin." Alloh taolo Ibrohim alayhissalomning shundoq deganligini bayon qilib mundoq dedi: "Parvardigori to'g'risida Ibrohim bilan munoziralashgan. Allohning ato qilgan podshohligi uni Ibrohim bilan munoziralashishga ilib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'rmadingmi? Ayni zamonda Ibrohim Allohning borligiga dalil ko'rsatib, mening Parvardigorim o'likni tiriltira oladi, tirikni o'ltira oladi dedi. U men o'likni tiriltira olaman, tirikni o'ltira olaman dedi. Namrud o'lim hukm qilgan ikki odam chaqirib kelib, birini o'ltirdi, birini qo'yib berdi. Ibrohim Namrudning bunda hamoqatligini ko'rib, Alloh haqiqatan kunni sharqdan chiqara oladi. Xudolik da'vos qilgan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqan dedi. Bundoq paket oldida kafir ig'zi ocholmay qoldi. Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Baqara surasi 258-oyat. Shunga Firavn mag'lub bo'ldi. Mag'lub bo'lib, hech qanday paket keltirmay qolganda o'zining yuz obro'yini, kuchini va hukmronligini ishlatishga burilib, bunda qilishi menga foyda berdi va Musa alayhissalomga ta'sir qiladi deb o'yladi. Alloh taolo Firavnning bu qilmishidan xabar berib mundoq dedi: Firavn Bismillahirrohmanirrohim. Firavn aytdi: "Agar mendan g'ayrini iloh qilib oladigan bo'lsang, sen cho'qim zindonga tashlayman." Musa aytdi: "Mening rost payg'ambar ekanligimni isbotlaydigan ro'shan dalil
keltirsammi zindonga tashlamsan? Firavun aytdi: Agar so'zing rost bo'lsa, ro'shan dalilingni keltirgin. Musa asin tashlamada nagahan u opochoq ejderhaga aylandi. Musa qo'ynidan qo'lini chiqaribdi. Nagahan u qarg'uvchilarga nur chaqnab turgan oppoq bo'lib ko'rindi. Firavun cho'risidagi qavmning cho'nglariga aytdi: Bu haqiqatan usta sehrgar ekan. U sehr orqali sizlarni zimininglardan haydab chiqarmoqchi. Bu haqiqatan nima maslahat bersizlar? Ular aytdi: Ularning ishini ta'xir qilgin. Shaharlarga sehrgarlarni yiqquchi kishilarni avatgin. Ular sening huzuringga nihoyat usta sehrgarlarning hammasini elib kelsin. Sura Shuara 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 oyat to'g'risida. Firavun dalil va aqliy paketning oldida ajiz kelgandan keyin Musa alayhissalomni o'zining kuchi va huquq bilan besiq turishga o'tib va mushunda qilish orqali Musa alayhissalomni jimoqtirmoqchi bo'lib mundoq dedi: Agar mendan g'ayrini iloh qilib olgan bo'lsang, seni cho'qim zindonga tashlayman. Bu vaqtda Musa alayhissalom mundoq dedi: Mening rost payg'ambar ekanligimni isbotlaydigan ro'shan dalil keltirsammi zindonga tashlamsan? Firavun aytdi: Agar so'zing rost bo'lsa, ro'shan dalilingni keltirgin. Musa asin tashildi. Nagahan op-ochiq ejderhaga aylandi. Ya'ni nihoyat ro'shan holda putlari cho'ng eg'zi bor va qo'rqinchli bir yilanga aylandi. Musa qo'ynidan qo'lini chiqaribdi. Nagahan u qarg'uvchilarga nur chaqnab turgan oppoq bo'lib ko'rindi. Ya'ni qo'l xuddi oyning partisidek nur chaqnab turgan nur chaqnab turgan oppoq bo'lib ko'rindi. Firavun badbaxtligi bilan inkor va tarsalik qilishga yuzlanib, atrofidagi odamlarning katta boshlariga mundoq dedi: Bu haqiqatan usta sehrgar ekan. Ya'ni Firavun Musa sehr ko'rsatishga mahir ekan deb ularga bu ishni mo'jiza emas, sehr qilib ko'rsatdi. Ondan Firavun ularni Musa alayhissalom qarshi turishga va inkor qilishga qiziqtirib mundoq dedi: O sehr orqali sizlarni zimininglardan haydab chiqarmoqchi. Bu haqda nima maslahat bersizlar? Ya'ni u mushu ish orqali kishilarning dillarini o'ziga tortib, qishig'i ko'plagan yordamchilar va agashkuchlarni to'plab, davlatinglar ustida g'alaba qilib, sizlarni davlatinglarni tortib olmoqchi. Shunga sizlar menga uning to'g'risida qanday ish qilishimga maslahat bersizlar dedi. Ular aytdi: Ularning ishini ta'xir qilgin. Shaharlarga sehrgarlarni yiqquchi kishilarni avatgin. Ular sening huzuringga nihoyat usta sehrgarlarning hammasini elib kelsin. Ya'ni ular Firavunga sen Musa alayhissalom va uning qarindishining ishini davlatining shaharlaridan va har qaysi rayonlaridan uning qarshi tura oladigan va uning qilgan sehrini qila oladigan nihoyat usta sehrgarlarni yig'ib bo'lganga qadar kechiktirgin. Sehrgarlar kelsa sen g'alaba qilasan va g'alaba sana mansub bo'ladi dedi. Firavun bularning maslahatiga qo'shildi. Barliq kishilarning bir maydonga to'planishi va Alloh taolaning mo'jizalari, hujjat paketlari kishilarga ko'p kunduzda oshkor bo'lib maydonga chiqish uchun Alloh taolo ularning ko'ngliga mushundaq maslahat berishni soldi. Bismillahirrohmanirrohim. Muayyan kundagi belgilangan vaqtda sehrgarlar to'plandi. Kishilarga sizlar yig'ilib bo'ldinglarmi? Agar sehrgarlar g'olib chiqsa, ularga bo'ysunishimiz mumkin deyildi. Sehrgarlar Firavunning qishig'iga yetib kelganda, ular Firavunga agar g'alaba qilsak bizga cho'qim mukofot berilamdi dedi. Firavun: "Ha, u chaqda sizlarga mukofot beriladi. Uning ustiga sizlar cho'qim mening yaqin odamlarimdan bo'lib qolsizlar" dedi. Musa ularga tashlaydigan narsalarni tashlanglar dedi. Ular arg'amchilarini, hosillarini tashildi. Ular Firavunning kattaligi bilan qasamki, biz shak shubisiz g'alaba qilamiz dedi. Musa asini tashildi. U ejderhaga aylanib, ularning o'ydirim narsalarini yutib etdi. Sehrgarlar sajdaga bordi. Ular olamlarning parvardigoriga, Musa va Harunning parvardigoriga iymon etdik dedi. Sura Shuara
38 oyatdan 48 oyatgacha. Musa alayhissalom bilan sehrgarlarning o'ttirisida bo'lgan ishlar to'g'risida. Allah Taala Musa alayhissalom bilan Misrlik sehrgarlarning o'ttirisida bo'lgan munozirni A'rof, Taha surlarida va bu surda bayon qildi. Bunda qilishi Misrliklar Allohning nurini, ya'ni islom dinini eg'izlari, ya'ni yolg'on yovdiq bo'xtonlari bilan o'chirmoqchi bo'lganda, kafirlar buni yomon ko'rgan taqdirdimi Allohning o'z nurini ustun qilganligi uchundir. Mana bu kufri bilan iymonning ishidir. Küfrü bilen iman qachonki yüz bo'lsa, iman hamon g'alaba qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Biz haq orqali batilga hujum qilamiz. Haq batilni yo'qotadi. Batil nagahan yo'qoladi. Ey kuffarlar jamoasi, Allohning balasi bor, xotini bor deb sifatlagan so'zinglardan sizlarga voy. Anbiya surasi 18-oyat. Haqiqat ya'ni islom keldi. Batil ya'ni kufri yo'qoldi. Batil haqiqatan o'ngay yo'qoladi degan. Isra surasi 81-oyat. Sehrgarlar Misrning har qaysi shahar rayonlaridan kelib yig'ildi. Ular shu zamonning eng usta va eng mahir sehrgarlari bo'lib, ularning soni nihoyatim ko'p edi. Ularning sonining qanchalik ekanligini Alloh taolo o'zi biladi. Kishilar shu kuni maydonga to'planishga intildi va mundaq dedi: Agar sizlarga g'olib chiqsa, agar sehrgarlar g'olib chiqsa, ularga bo'ysunishimiz mumkin. Ya'ni kishilar haq mayli sehrgarlar tarafda yoki Musa alayhissalom tarafda bo'lsin, biz haqqa bo'ysunishimiz mumkin demidi. Chunki xalq degan podshohning dinida bo'ladi. Sehrgarlar Firavunning qishig'iga yetib kelganda, ya'ni Firavunga chidir tikilib berildi. O xizmatchilarini, urug' tuqqanlarini, amir vazirlarini, davlatning katta boshlarini va askarlarini hammasini yiqqan edi. Sehrgarlar uning oldiga kelib, uningdan agar o'zlaridan bu ishda g'alaba qilsa, o'zlariga mukofot berishni va o'zlarini uning yaqin kishilaridan qilishni talab qilib mundaq dedi: Agar g'alaba qilsak, bizga cho'qim mukofot berilamdi. Firavun ularga bu javobni berdi: Ha, u chaqda sizlarga mukofot beriladi. Uning ustiga sizlar cho'qim mening yaqin odamlarimdan bo'lib qolsizlar. Ya'ni sizlar mening eng yaqin odamlarimdan va suhbatdoshlarimdan bo'lib qolsizlar. Shuning bilan ular mahorat ko'rsatish maydoniga kirdi. Ular aytdi: Ey Musa, asangni sen avval tashlamsan yoki arg'amchi asillarimizni biz avval tashlamdik. Musa: Balki sizlar avval tashlanglar dedi. Taha surasi 65-oyat va 66-oyatning bir qismi. Bu bayon bu yerda qisqartib etildi. Musa alayhissalom ularga mundaq dedi: Tashlaydigan narsanglarni tashlanglar. Ular arg'amchilarini, hosillarini tashildi. Ular Firavunning kattaligi bilan qasamki, biz shak shubisiz g'alaba qilamiz dedi. Ya'ni sehrgarlarning degan bu gapi kishilarning ichidagi nadonlarning bu ish paloni kishining hurmati bilan shundoq bo'ldi yoki bo'ladi degan so'ziga o'xshaydi. Alloh taolo bu qissani A'rof surasida bayon qilib mundaq dedi: Ular asa arg'amchilarni tashlab kishilarning ko'zlarini bog'ladi. Ularni ya'ni kishilarni qattiq cho'chitib etdi. Ular kishilarning ko'zlariga cho'ng ko'rinadigan sehrni ko'rsatdi. A'rof surasi 116-oyatning bir qismi. Va Taha surasida mundaq bayon qildi: Ular tashlagan edi. Nagahan ularning arg'amchilari, hosillari ularning sehrdan, ya'ni sehrning ta'siridan uningga harakatlanib mangayotgandek tuyuldi. Buningdan Musa o'zida qo'rqinch his qildi. Biz uningga aytdikki, qo'rqmagin, sen cho'qim ustunlik qozonsan. Qo'lingdagini tashlagan. U ularning ko'rsatgan sehrlarini dam tartib yutib o'tdi. Ularning ko'rsatgan sehrgarlarning hilasidir. Sehrgarlar qayerga borsa muvaffaqiyat qozona olmaydi. Taha surasi 66-oyatdan 69-oyatgacha. Alloh taolo bu surada mundaq dedi: Musa hasini tashildi. O ejdahaga aylanib, ularning o'ydirim narsalarini yutib o'tdi. Ya'ni Musa alayhissalomning hasisi Misr zaminining hamma taraflaridan yig'ib kelingan sehrgarlarning tashlagan narsalarini birini qo'ymay butunlay yutib o'tdi. Alloh taolo mundaq dedi: Haqiqatan oshkor bo'ldi.
ularning ko'rsatgan sehrlari barbod bo'ldi. Bu yerda ular, ya'ni Firavun bilan qavmi mag'lub bo'ldi. Xor bo'lgan holda shaharga qaytdi. Sehrgarlar sajdaga bordi. Ular dedi: "Olamlarning Parvardigoriga iymon etdik. Musa va Harunning Parvardigoriga iymon etdik." A'rof surasi 118-oyatdan 122-oyatgacha. Firavun g'alaba qiladi degan umid bilan mahorat maydoniga yig'ib ekilgan sehrgarlarning mag'lub bo'lishi bo'lsa, hech qanday bahona sabab ko'rsatishga o'rin qo'ymaydigan katta bir ish. Paket va kuchli hujjat bo'ldi. Sehrgarlar mushundaq hal qilg'uch bir paytda Musaga iymon etdi va uningga bo'ysundi. Musa va Harun alayhissalomni haqiqat va mo'jiza bilan avatgan olamlarning parvardigori bo'lgan Alloh taolo sajda olamlarning parvardigori Alloh taologa sajda qildi. Firavun bo'lsa hech kim qolmagan set rasvochilikqa tushib qoldi. Firavunga Alloh taoloning, farishtalarning va hamma kishilarning la'nati bo'lsin. Firavun yengilgandan keyin cho'nglik, tarsoqlik, tuhmat va tuzkorlik qilishga o'tib, ularga tahdid silishga boshlab mundoq dedi: "Shubhisizki, u cho'qim sizlarga sehrni o'rgatgan cho'nglar ekan. Men cho'qim sizlarning qo'llaringlarni, putlaringlarni o'ng chap qilib, ya'ni o'ng qo'l bilan so'l putni, o'ng put bilan so'l qo'lni kesib tashlayman. Sizlarni cho'qim xo'rim daraxtlariga osaman. Sizlar qaysimizning, ya'ni mening yoki Musaning Parvardigorining azobining eng qattiq va eng uzun ekanligini cho'qim bilasizlar." Taha surasi 71-oyat. Bu cho'qim sizlarning shahar, ya'ni Misrdagi chig'inlarda aholini shahardan haydab chiqarish uchun Musa bilan birlashib oldin planlagan hiylanglardir. Sizlarni qandoq jazolaydiganligimni uzoqqa qolmay bilasizlar. A'rof surasi 123-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Firavun: "Men ruxsat qilmay turib, sizlar Musaga iymon etdinglar. U cho'qim sizlarga sehrni o'rgatgan boshliqinglar ekan. Sizlarni qandoq jazolaydiganligimni uzun qolmay bilasizlar. Qo'linglarni, putinglarni o'ng chap qilib, ya'ni o'ng qo'linglar bilan so'l putinglarni yoki so'l qo'linglar bilan o'ng putinglarni kesiman. Hammanglarni cho'qim darg'a osaman" dedi. Sehrgarlar: "Buningdanmi bizga hech ziyon yo'q. Biz albatta Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarmiz. Biz Musaga hammadan burun iymon etquchilar bo'lganligimiz uchun Parvardigorimizning xatoliklarimizni mag'firat qilishini albatta umid qilamiz" dedi. Sura Shuara 49-50-51-oyat to'g'risida. Firavun bilan sehrgarlarning orasida bo'lgan ishlar to'g'risida. Firavun sehrgarlarga tahdid soldi. Salgan tahdidi uning hech qanday foyda olib kelmadi. Firavun ularga tahdid solgan sili ularning Alloh taologa bo'lgan iymoni va bo'ysunishi texim kuchaydi. Sababi ularning dillaridan kufrlikning pardasi ko'tarilib ketgan edi. Ular qavmi bilmagan Musa alayhissalom elib kelgan narsani faqat Alloh taolo yordam bergan va Parvardigor tarafidan elib kelgan haqiqatda o'zining rostchil ekanligini isbotlash uchun paket qilib bergan kishiningla maydonga chiqara oladigan bir haqiqat ekanligini o'zlarining sehrgarlikka doir bilimlari orqali tushunib yetgan edi. Shunga Firavun ularga mundoq dedi: "Men ruxsat qilmay turib, sizlar Musaga iymon etdinglar. Ya'ni sizlar uningga iymon etmoqchi bo'lganda mendan ruxsat so'rashinglar lozim edi. Mening maslahatimni olmasdan iymon etsanglar bo'lmaydi. Men sizlarga ruxsat qilsam, ondan iymon etishinglar, bo'lmasa etmasliginglar kerak edi. Chunki men barliq kishi menga bo'ysunadigan hokimman. U cho'qim sizlarga sehrni o'rgatgan boshliqinglar ekan. Sizlarni qandoq jazolaydiganligimni uzun qolmay bilasizlar." Ya'ni bu uning o'rinsiz ekanligini hamma kishi biladigan Firavunning qilgan cho'ngchiliklaridir. Chunki sehrgarlar u kundan burun Musa alayhissalom bilan bir yerga kelib boqmagan tursa, Musa alayhissalom qandoq qilib ularga sehr o'rgatgan. Sehrgarlarning boshlig'i bo'lsin. Azroq aqli bor kishi bu gapni hargiz demaydi. Ondan Firavun ularga
ularning qo'llarini va putlarini kesib o'tadiganligi va darg'asidganligi bilan tahdid silib mundaq dedi: qo'linglarni putlaringlarni o'ng chap qilib, ya'ni o'ng qo'linglar bilan so'l putinglarni yoki so'l qo'linglar bilan o'ng putinglarni kesiman, hammanglarni cho'qim darga osaman. Sehrgarlar mundaq dedi: buningdan bizga hech ziyon yo'q, ya'ni bu bizga hech qanday ziyon keltirolmaydi. Biz buningga parvo qilmaymiz. Biz albatta Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarmiz. Ya'ni oxir qaytadigan joy bo'lsa Alloh taolo tarafidir. Alloh taolo kishining qilgan yaxshi amallarini yo'q chiqarmaydi. Uningga sening bizga qilgan qilmishlaring maxfiy qolmaydi. U pat arada bizga to'liq ajr beradi. Shunga ular mundaq dedi: biz Musoga hammadan burun iymon etquchilar bo'lganligimiz uchun Parvardigorimizning xatoliklarimizni mag'firat qilishini albatta umid qilamiz. Ya'ni biz Qibti qavmi ichida burun iymon etganlardan bo'lganligimiz uchun Alloh taolaning bizning bundan burun qilib solgan gunohlarimizni va sening bizni majburlashing orqasida sehr ko'rsatganligimizni mag'firat qilishni albatta umid qilamiz. Shuning bilan Firavun ularning hammasini o'ldirib etdi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz Musoga kechida bandalarimni, ya'ni Isroil avlodini elib otlangan. Sizlar albatta qo'g'lanisizlar. Ya'ni Firavun o'z qavmi bilan sizlarni qo'g'lab chiqdi deb vahiy qildik. Firavun shaharga askar to'plovchilarni avatdi. Firavun aytdiki, bu kishilar haqiqatan bir uchum odamlardir. Ular haqiqatan bizning ochiqimizni keltirib qo'ydi. Biz haqiqatan ehtiyotchan jamoamiz. Biz ularni, ya'ni Firavun bilan uning qavmini bog'lardan, buloqlardan, xazinlardan va isil tuturolg'idan ayirib etdik. Shunday qilib ularni Isroil avlodiga maraz qilib berdik. Shuara 52-oyatdan 59-oyatgacha. Isroil avlodining Misrdan chiqib ketishi. Musa alayhissalom Misrda xeyli uzun bir mezgilgacha turdi. Musa alayhissalom Misrda turgan shu vaqtlarda Firavun va uning odamlariga Alloh taolaning hujjat paketlarini keltirdi. Ular shu hujjat paketlarini oldida yanala cho'nliq va tarsalik qildi. Shunga ular faqat azob va jazoga loyiq bo'ldi. Shuning bilan Alloh taolo Musa alayhissalomni Isroil avlodini elib kechida Misrdan chiqib ketishga va o'zi tarafdan qayerga elib berishga buyursa, ularni shu yerga elib berishga buyurdi. Musa alayhissalom Parvardigori buyurgan ishni qildi. Isroil avlodi Firavunning qavmidan nurg'unlagan zib-zinnatlarni ariyatga elib bo'lgandan keyin Musa alayhissalom ularni elib chiqib ketdi. Ko'plagan tafsirsunos olimlar Musa alayhissalomning Isroil avlodini Misrdan elib chiqib ketgan vaqt oy tuqqan vaqt edi deydi. Ammo Mujohid u kechasi oy tutilib qolgan edi deydi. To'g'risini bilgichi Allohdir. Musa alayhissalom Yusuf alayhissalomning qabrisini qayerda ekanligini so'raganda Isroil avlodi qavmidan bo'lgan bir qirayol uningga qabrning o'rnini ko'rsatib berdi. Musa alayhissalom tavutni Isroil avlodi bilan birga ko'tardi. Ba'zi rivoyatda tavutni Musa alayhissalom o'zila ko'targan deb bayon qilindi. Yusuf alayhissalom vafotidan burun agar Isroil avlodi Misrdan chiqib ketsa, o'zining tavutini o'zlari bilan birga elib chiqib ketishga vasiyat qilgan ekan. Ertasi tong otganda shaharda Isroil avlodidan birma odamning qolmaganligini ko'rgan Firavun nihoyat ochiqlandi. Alloh taolaning Firavunni halok qilishdan iborat hukm bo'lganligi uchun Firavunning Isroil avlodiga bo'lgan qattiq g'azabi uni askarlarni to'plab kelish uchun barliq otarman chaparmanlarni tizili shaharga avatishga sababchi bo'ldi va ularning ichida munolarni e'lon qildi. Bu kishilar haqiqatan bir uchum odamlardir, ya'ni ozg'in kishilardir. Ular haqiqatan bizning ochiqimizni keltirib qo'ydi. Ya'ni ular doim bizning ochiqimizni keltirib qo'ydi. Biz haqiqatan ehtiyotchan jamoamiz. Ya'ni biz har qanday chaqda ularning yomonliklaridan ehtiyot qilib turishimiz lozim. Bir turkum salaf olimlari bu oyatni boshqa bir xil qiroat bilan o'qib, bu oyatning ma'nosi haqida Firavun biz qurollangan kishilardirmiz. Men ularni asli vaslan qo'ymay yo'qotmoqchiman degan edi. Lekin Isroil avlodiga yurgizmoqchi bo'lgan jazo bilan o'zi va askarlari jazolandi deganlik bo'ladi deydi. Biz ularni, ya'ni Firavun bilan uning qavmini bog'lardan, buloqlardan, xazinlardan va isil turollardan ayirib etdik.
Ya'ni ular mushu ne'matlardan ayrilib jahannamga kirdi. Ular shu isil turalg'ularni, bog' bo'stonlarni, daryolarni, mol dunyolarni, rizqlarni, podshohlikni va katta shon shuhratlarni dunyoda qoldirib ketdi. Shundoq qilib ularni Isroil avlodiga maraz qilib berdik. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Bo'zak qilingan qavmni, ya'ni Isroil avlodini biz barakatli qilgan Sham zaminining sharq taraflariga va g'arb taraflariga, ya'ni hamma tarafga varis qildik. İsrail avlodi sabr qilganlik uchun Parvardigorning ularga qilgan chiroyli va'dasi to'liq ishga oshdi. Fir'avn va uning qavmining salg'onlari, ya'ni imoratlari va yasag'onlari, ya'ni bog'lari va ekinzorliklarini vayron qildik. A'rof surasi 137-oyat. Biz Misr zaminida bo'zak qilinganlarga marhamat qilishni iroda qilamiz. Ularni yo'lboshchilardan qilishni, ularni Fir'avn va uning qavmining mulkiga varis qilishni iroda qilamiz. Ularni Misr zaminida kuch-quvvatga ega qilmoqchimiz. Biz Fir'avnga, vaziri Hamonga va ularning qo'shoniga ular, ya'ni bo'zak qilinganlardan qo'rqadigan narsani, ya'ni Isroil avlodini Misrga hukmron qilishni ko'rsatamiz. Qasas surasi 5-6-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni Fir'avn bilan uning qo'shoni ularni kun chiqqan chaqda qo'g'lab chiqdi. Ikki to'p, ya'ni Fir'avn to'pi bilan Musa alayhissalomning to'pi bir-birlarini ko'rib turishgan chaqda Musaning odamlari, ular, ya'ni Fir'avn bilan qo'shoni bizga cho'qim yetishib olgan bo'ldi dedi. Musa aytdi: "Undaq bo'lmaydi, ya'ni hargiz uni yetisholmaydi. Parvardigorim haqiqatan men bilan billa meni qutulish yo'liga boshlaydi." Biz Musaga Hasan bilan daryoga urg'in deb vahiy qildik. Musa hasi bilan uruvdi, daryo yerildi. Har bir yerilgan qismi cho'ng tog'dek bo'lib qoldi. Ikkinchi bir guruhni bu yerga yaqinlashtirdik. Ya'ni Fir'avn bilan qo'shonni Isroil avlodining orqasidan daryoga kirgizdik. Musa bilan uning hamrohlarini butunlay qutqizdik. Ondan ikkinchi guruhni, ya'ni Fir'avn bilan qavmini g'arq qildik. Buningda, ya'ni Fir'avn bilan uning qavmining g'arq bo'lishida albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan g'olibdir, nihoyat mehribondir. Sura Shuara 60-oyatdan 68-oyatgacha. Fir'avnning Isroil avlodining keynidan qo'g'lishi, Fir'avn va uning qavmining suvga cho'ktirilishi to'g'risida. Nurg'unlagan tafsirshunoslar Fir'avn boshqalar vazirlar, kattalar, peshqadamlar va askarlardan iborat shu chog'dagi Misr davlatining yuqori tabaqali kishilardan tarkib topgan zo'r ko'lamdagi nihoyat cho'ng qo'shinning ichida ularni qo'g'lab chiqdi deydi. Ular, ya'ni Fir'avn bilan uning qo'shoni ularni kun chiqqan chog'da qo'g'lab chiqdi. Ya'ni Fir'avn odamlar bilan ularga kun chiqqanda yetishib oldi. Ikki to'p, ya'ni Fir'avn to'pi bilan Musa alayhissalomning to'pi bir-birini ko'rib turishgan chog'da Musaning odamlari, ular, ya'ni Fir'avn bilan qo'shoni bizga cho'qim yetishib olgan bo'ldi dedi. Ularning bundoq deyishidagi sabab, ular yurib Qulzum degingizning qirg'iga berib qolgan edi. Ularning oldida dengiz bo'lib, orqasidan Fir'avn askarlari bilan yetishib olaylar degan edi. Shunga ular mundoq dedi: Ular, ya'ni Fir'avn bilan qo'shoni bizga cho'qim yetishib olgan bo'ldi. Musa aytdi: "Undaq bo'lmaydi, ya'ni hargiz yetisholmaydi. Andisha qilgan narsaning kichikkinami yuz bermaydi. Parvardigorim haqiqatan men bilan billa meni qutulish yo'liga boshlaydi. Ya'ni sizlar andish qilgan narsadan kichikkinami yuz bermaydi. Chunki menga sizlarni mush yerdan elib mangishga buyurgan zot Alloh taolodir. Alloh taolo va'dasiga xiloflik qilmaydi." Harun alayhissalom bilan Yo'sha ibn Nun to'pining beshida edi. Musa alayhissalom bilan Fir'avnning ayol tavbatladim iymon etgan kishi to'pning orqasida edi. Nurg'unlagan tafsirshunoslar ular nima qilishlarini bilmay gangrab qilishdi. Yo'sha ibn Nun yoki Fir'avnning oilasi tavasidan iymon etgan kishi Musa alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, Parvardigoring seni mush yerdan mangishga buyurganmi?" dedi. Musa alayhissalom "Ha" dedi. Fir'avn askarlar bilan ularga barg'ancha yaqinlashib kelyotdi. Aralıqda faqat ozg'in Musa qolgan edi. Bu vaqtda Alloh taolo payg'ambari Musa alayhissalomni assi bilan dengizni urishga buyurdi. Musa alayhissalom dengizni assi bilan urdi va Alloh taoloning izni bilan,
yerilg'in dedi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: biz Musoga asang bilan daryoga urg'in deb vahiy qildik. Muso asasi bilan uruvdi, daryo yerildi. Har bir yerilgan qismi cho'ng tog'dek bo'lib qoldi. İbn Abbas dengiz İsrail avlodining har bir qabilasiga birdan jami 12 yo'lga bo'lindi dedi. Sudi İbn Abbasning bu so'ziga dengizning ustiga ichilgan bu yo'lda ularning bir-birini ko'rib menish uchun darizlar ichildi. Suv to'xtagan yerida xuddi tomdek bo'lib turdi deganlarni qo'shib qo'ydi. Alloh taolo dengizning yuziga shamolni avatdi-da, shamol dengizning yuzini sipab o'tib ketdi. Shuning bilan dengizning yuzi yer yuzidagidek quruq holatga keldi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: biz shak shubhasiz Musoga vahiy qildikki, sen mening bandalarimni kechida Misrdan ilib chiqib ket. Sen hasangni dengizga urib, ularga bir quruq yo'l ichib bergin. Piravinning arqondan qo'lib yetishivelishidan qo'rqmagin. Dengizda g'arq bo'lib ketishdanmi qo'rqmagin. Taha surasi 77-oyat. İkinci bir guruhni bu yerga yaqinlashtirdik. Ya'ni Firavun bilan qo'shonini İsrail avlodining orqasidan daryoga kirgizdik. Musa bilan uning hamrohlarini butunlay qutqizdik. Ondan ikkinchi guruhni, ya'ni Firavun bilan qavmini g'arq qildik. Ya'ni biz Musa alayhissalom İsrail avlodi va ularning diniga agashgan kishilarning ichidan birisini suvda halok qilib etmay qutuldirdik. Ammo Firavun va uning askarlarini bo'lsa birarnimi qo'ymay suvda halok qildik. Buningda ya'ni Firavun bilan uning qavmining g'arq bo'lishida albatta cho'ng ibrat bor. Ya'ni mushu qissada uningda yuz bergan ajoyib ishlarda va Alloh taolaning mo'min bandalariga qilgan yordamlarida Alloh taolaning borligiga va Musa alayhissalomning payg'ambar ekanligiga albatta keskin dalil isbotlar va katta hikmatlar bordir. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan g'olibdir, nihoyat mehribondir. Bu oyatning tafsiri bu suraning 5-ida bayon qilib o'tildi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga İbrahimning qissasini o'qib bergin. O'z vaqtida u otasiga va qavmiga nimaga ibodat qilsizlar dedi. Ular butlarga ibodat qilamiz, bu ibodatni davomlashtiramiz deydi. İbrahim aytdi: duo qilgan chig'inglarda ular duoyinglarni anglamdi, yo sizlarga foyda yetkazalamdi, yo ziyon yetkazalamdi. Ular aytdi: undaq emas, ota-bobolarimizning shunday qilganligini bayqidik. İbrahim aytdi: ayt beqinglarchi, sizlarning ibodat qilganinglar nima? Sizlarning eng qadimgi ajdodlaringlarning ibodat qilgani nima? Ular ya'ni butlar mening dushmanimdir. Faqat olamlarning parvardigori mening parvardigorimdir. Sura Shuara 69-oyatdan 77-oyatgacha. Alloh taolaning do'sti bo'lgan İbrahim alayhissalomning sherikini tashlashga qilgan vaz-nasihati to'g'risida. Bu Alloh taolaning o'zining bandasi, payg'ambari, do'sti va haq tarafdorlarining yo'l boshlamchisi bo'lgan İbrahim alayhissalom to'g'risida bergan xabaridir. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni uning ummatining ixlos qilishi, hamma ishini Alloh taologa topshirishi, sherik yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishi, sherikdan va mushriklardan juda bo'lish ishlarida İbrahim alayhissalomni o'zlariga ulgu qilishlari uchun İbrahim alayhissalomning bu xabarini ularga so'zlab berishga buyurdi. Chunki Alloh taolo İbrahim alayhissalomga kichik vaqtidan boshlab hidoyat ato qilgan bo'lib, o'smirlik chig'ida qavmining butlarini Alloh taologa qo'shib ibodat qilishini ayblaydi. Alloh taolo İbrahim alayhissalomning xabarini bayon qilib mundoq dedi: o'z vaqtida u otasiga va qavmiga nimaga ibodat qilsizlar dedi. Ya'ni sizlarning cho'qinayotgan bu narsanglar zodi nima? Ular butlarga ibodat qilamiz va ibodatni davomlashtiramiz deydi. Ya'ni biz butlarga ibodat qilamiz va ularga duo qilib turamiz. İbrahim aytdi: duo qilgan chig'inglarda ular duoyinglarni anglamdi. Ya sizlarga foyda yetkazalamdi, ya ziyon yetkazalamdi. Ular aytdi: undaq emas, ota-bobolarimizning shunday qilganligini bayqidik. Ya'ni ular butlarining hech ish qilolmaydiganligini, ular faqat ota-bobolarining shunday qilganligini ko'rganligi uchunlar o'zlarining ularning izlaridan palaxshib mang'diganligini e'tirof qilishdi.
Bu vaqtda İbrahim alayhissalom ularga mundaq dedi: "Aytib beqinglarchu, sizlarning ibodat qilganinglar nima? Sizlarning eng qadimki ajdodlaringlarning ibodat qilgan nima? Ular, ya'ni butlar mening dushmanimdir. Faqat olamlarning parvardigori mening parvardigorimdir. Ya'ni agar bu butlarning qo'lidan bir ish kelsa, men yomonlik qilsin, chunki men ularning dushmani. Men ularga parvo qilmayman va ular to'g'risida o'ylab qo'ymayman." Alloh taolo Nuh alayhissalomning shundoq deganligidan xabar berib mundaq dedi: "Men Allohga tavakkul qildim, ya'ni Allohga yo'landim. Sizlarga parvo qilmayman. Sizlar butlaringlar bilan birlikda meni qaslaydigan ishinglarni qaror qilaveringlar. Ishinglar sizlarga tutuq bo'lib qolmasin. Ya'ni meni qaslaydigan ishinglar oshkor bo'lsin. Andan meni birdammi kechiktirmay, meni haqqimda xohlaganinglarni ijro qilaveringlar." Yunus surasi 71-oyatning bir qismi. Alloh taolo Hud alayhissalomning deganlaridan xabar berib mundaq dedi: "Biz faqat seni ba'zi ilohlarimizni sarang qilib qo'yibdi deymiz." Hud aytdi: "Men haqiqatan Allohni guvoh qilaman. Sizlarmi guvoh bo'linglarki, men sizlarning Allohni qo'yib shirik keltirgan butlaringlardan judaman. Hammanglar menga suiqasd qilinglar, menga muhlat bermanglar. Shubhisizki, mening parvardigorim va sizlarning parvardigoringlar bo'lgan Allohga men tavakkul qildim. Allohning boshqarishida bo'lmagan birma maxluq yo'qdir. Parvardigorim haqiqatan to'g'ri yo'ldadir. Ya'ni adil bo'lib, hech kishiga qilcha zulm qilmaydi." Hud surasi 54-oyatdan 56-oyatgacha. İbrahim alayhissalom shulardek qavmning ilohlaridan juda bo'lganligini jakarlab mundaq dedi: "Allohning shirki bo'lishi haqida Alloh sizlarga hech qanday dalil tushirmagan. Butlarni Allohga shirik keltirishdan qo'rqmayotsanlar, sizlarning shirik keltirgan butlaringlardan men qanday qo'rqatdim." An'am surasi 81-oyatning bir qismi. İbrahim va uning bilan birga bo'lgan mu'minlar sizlarga haqiqatan obdan namunadir. Öz vaqtida ular qavmiga haqiqatan biz sizlardan va sizlar Allohni qo'yib ibodat qilayotgan butlaringlardan judamiz. Bizning oramizdagi adovat va o'chmanlik toki sizlar yolg'iz bir Allohga iymon etganlar qadar abadiy saqlanib qoladi dedi. Muhtahina surasi 4-oyatning bir qismi. Öz vaqtida İbrahim otasiga va qavmiga aytdi: "Sizlar cho'qinayotgan butlardan men rostla judaman. Faqat meni yaratgan Alloh meni to'g'ri yo'lga boshlaydi." İbrahim kalima tavhidni avlodidan shirik keltirganlar iymonga qaytsin deb avlodi ichida qoldirib ketdi. Ya'ni la ilaha illallohni qoldirib ketdi. Zuhruf surasi 26-oyatdan 28-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. O meni yaratgan, o meni hidoyat qiladi. O meni tamoq bilan ta'minlaydi, suluq bilan ta'minlaydi. Og'rib qolsam, o meni saqaytidi. O meni qabz ruh qiladi, keyin yana tirildirdi. Qiyomat kuni uning mening xatoliklarimni mag'firat qilishini umid qilaman. Sura Shuara 78-oyatdan 82-oyatgacha. İbrahim alayhissalomning Alloh taolaning marhamatini va mehribonligini bayon qilishi to'g'risida. Ya'ni men tövendagi ishlarni qilgan zotga ibodat qilaman. O meni yaratgan, o meni hidoyat qiladi. Ya'ni u hamma narsani yaratgan, o'rinlashtirgan va mahluqotlarni o'z tarafga boshlagan zotdir. Hamma narsa Alloh taolaning o'rinlashtirgani bo'yicha ma'nodir. Alloh taolo xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydi, xohlagan kishini ozdiribdi. O meni tamoq bilan ta'minlaydi, suluq bilan ta'minlaydi. Ya'ni u meni yaratgan osmonning va zaminning sabablarini bo'ysundirib berish bilan menga rizq bergan zotdir. Alloh taolo suvga ehtiyojli bo'lgan yerlarga bulutni surib, suv tushirib, shu suv bilan zaminni yashartdi. Shu suv bilan bandalariga har xil mevalarni rizq chiqardi. O'zi yaratgan nurg'unlagan insonlarni va hayvonlarni sug'urish uchun tatliq suv tushirdi. Og'rib qolsam, u meni saqaytidi. Ya'ni og'rib qolish Alloh taolaning o'rinlashtirishi, uning hukmi va uning yaratishi bilan
bo'lsa-mu, İbrahim alayhissalom adab yusidan Alloh taolo meni og'ritib qo'ysa deb og'ritib qo'yishni Alloh taologa nisbat bermasdan og'rib qolsam deb og'rib qilishni o'ziga nisbat berdi. Alloh taolo bu vaqtda namoz o'qigan kishini mundaq deyishga buyurdi: bizni to'g'ri yo'lga boshlagan, g'azabga yo'liqqanlarning va azg'anlarning emas, sen inom qilganlarning yo'liga boshlagan. Fatiha surasi 6-7 oyatlar. Ya'ni bu oyatda to'g'ri yo'lga boshlash va inom qilishlar Alloh taologa nisbat berildi. Adab yusidan oyat kimning g'azab qilganligi bayon qilinmadi. Azg'unlik qilish bo'lsa, bandalarga nisbat berildi. Alloh taolo bu vaqtda jinlarning mundaq deganligini bayon qildi. Biz jinlar jamoasi zamindagilarga yomonlik iroda qilindimi yoki Parvardigor ularga yaxshilik iroda qildimi? Bilmaymiz. Jin surasi 10-oyat. Ya'ni oyatda yomonlikqa va yomonlikni iroda qiluvchi ochiq tilga ilinmadi. Ammo yaxshilikda yoki Parvardigori ularga yaxshilik iroda qildimi deb Parvardigorni ochiq tilga oldi. Shuningdek, İbrahim alayhissalom mundaq dedi: og'rib qolsam o meni saqaytidi. Ya'ni men og'rib qolsam Alloh taolodan boshqa birisi meni saqayta olmaydi. O meni o'zi o'rinlashtirgan, saqaytirgan sabablar bilan saqaytidi. O meni qabz ruh qiladi, keyin yana tirildirdi. Undaq qilishqa uningdan boshqa birisi qodir bo'la olmaydi. Chunki u hamma narsani haqiqatan yo'qdan bor qiladi. Ya'ni o'lgandan keyin ular tirildirdi. Qiyomat kuni uning mening xatoliklarimni mag'firat qilishini umid qilaman. Ya'ni dunyoda, oxiratda gunohlarni uningdan boshqasi kechirishga qodir bo'la olmaydi. Gunohlarni faqat Alloh taololar kechirdi. U xohlaganini qilg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigorim menga ilm, hikmat ato qilgin. Meni yaxshilarga qo'shgin. Keyingilar orasida yaxshi nomimni qoldirgin. Meni noz ne'matlik jannatning varislaridan qilgin. Atamga mag'firat qilgin. U haqiqatan gumrohlardan bo'ldi. Ular, ya'ni xaloyiqlar hisob berish uchun tirildirilgan kunda meni rasvo qilmagin. U kun, ya'ni hech kishiga mol va o'g'illar foyda yetkazolmaydi. Faqat Allohning dargohiga pok qalb bilan kelgan odamga foyda yetkaziladi. Sura Shuara 83-oyatdan 89-oyatgacha. İbrahim alayhissalomning o'ziga va dadasi qilgan duosi to'g'risida. İbrahim alayhissalom Parvardigordan o'ziga hikmat berishni talab qilib mundaq dedi: Parvardigorim menga ilm, hikmat ato qilgin. İbn Abbas İbrahim alayhissalomning tiligini bilimdir dedi. Meni yaxshilarga qo'shgin. Ya'ni meni dunyo oxiratda yaxshilar bilan birga qilgin. Payg'ambar alayhissalom sakratga tushib qolganda, "Ey Alloh, meni yuqori darajadagi kishilar bilan qilgin" degan so'zni 3 qatim takrorlagan. Keyingilar orasida yaxshi nomni qoldirgin. Yaxshi nomimni qoldirgin. Ya'ni yaxshilikda namuna qilinishim uchun mening yaxshi nomimni qoldirgin. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: keyingilar ishida uningga yaxshi nom qoldirdik. İbrahimga salom bo'lsin. Biz yaxshi ish qiluvchilarni mushundaq mukofotlaymiz. Saffat surasi 108-oyatdan 110-oyatgacha. Meni noz ne'matlik jannatning varislaridan qilgin. Ya'ni sen menga dunyoda yaxshi nomimni qoldirish bilan oxiratda meni noz ne'matlik jannatning varislaridan qilish bilan mukofotlagin. Atamga mag'firat qilgin. Alloh taolo İbrahim alayhissalomning ota-onasiga mag'firat tilaganligi to'g'risida mundaq dedi: Parvardigorimiz hisob oladigan kunda, ya'ni qiyomat kunida menga, ota-onamga va mu'minlarga mag'firat qilgin. İbrahim surasi 41-oyat. İbrahim alayhissalom keyingi mezgilda dadasiga mag'firat tilashdan yongan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: İbrahimning otasiga mag'firat talab qilish uningga ilgari qilgan va'dasini o'rinlash uchun edi. Uningga otasining Allohning dushmani ekanligi aniq ma'lum bo'lgandan keyin u otasi bilan juda bo'ldi. İbrahim bo'lsa haqiqatan ko'p chekkuchi, ya'ni ko'ngli yumshoq, yetgan arziyatlarga chidamliq edi.
Tövbe suresi 114 ayet. Allah Taala İbrahim aleyhisselamның dadısıga mağfiret tilashni to'xtatqizdi. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi: İbrahim ve onun birga bo'lgan mu'minlar sizlarga haqiqatan obdan namonudur. Öz vaqtida ular qavmiga haqiqatan biz sizlardan va sizlar Allohni qo'yib ibodat qilayotgan butlaringlardan ada judamiz. Bizning aramizdagi adovat va o'chmanlik toki sizlar yolg'iz bir Allohga iymon etganinglar qadar abadiy saqlanib qoladi dedi. Faqat İbrahimning otasiga aytgan albatta sana mag'firat tilayman, Allohning azobidan hech narsani sendan dafi qila olmayman degan so'zini sizlarning namuna qilishinglarga bo'lmaydi. Muhtahina surasi 4-oyatning bir qismi. Ular ya'ni xaloyiqlar hisob berish uchun tirildirilgan kunda men rasvo qilmagan. Ya'ni ilgirki va keyingi hamma kishi yig'ildigan qiyomat kunida mening rasvo bo'lib qilishimdan saqlag'in. İmam Buxoriy bu oyatning tafsirida Abu Hurayradan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni İbrahim alayhissalom dadasini chang tuzang bosgan va qardab ketgan holatda ko'rdi. İmam Buxoriy yana bir rivoyatda Abu Hurayradan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. İbrahim alayhissalom dadasiga yo'liqib: "Ey Parvardigorim, sen meni qiyomat kuni rasvo qilmasligimga va'da bergan eding-ku" deydi. Allah Taala haqiqatan men jannatni kofirlarga harom qildim deydi. İmam Buxoriy payg'ambarlarning qislarini bayon qilgan hadisda Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni İbrahim alayhissalom dadasi Azar bilan uchrashdi. Azarning yuzi chang tuzang bosgan va qardab ketgan bo'ldi. İbrahim alayhissalom uningga: "Men sana asiylik qilmagan demaganmidim" deydi. Azar uningga: "Bugun men sana asiylik qilmayman" deydi. İbrahim alayhissalom: "Ey Parvardigorim, qiyomat kuni meni mat qilmaydiganliging to'g'risida menga va'da bergan emasmiding? Nijot tepishdan yiroq bo'lgan dadamning mat bo'lishidan bekroq mat bo'lish bormi?" deydi. Allah Taala shak shubsizki men jannatni kofirlarga harom qildim deydi. Ondan İbrahim alayhissalomga: "Ey İbrahim, putongni osti qara" deyildi. İbrahim alayhissalom putini osti qarag'dak bo'lsa, qiniga yoki tezkiga bulg'angan bir qoplon turganligini ko'rdi. Shu chaqda u qoplon putlaridan so'rilib do'zaxga tashlandi. İbrahim alayhissalom dadasi Azarning gunohining kechirilishi uchun Alloh taoladan shafaat tilab, Alloh taolaning oldiga borganda unga mushriklarning jannatning harom qilinganligini bayon qilgandan keyin Azarni insonlik shaklida do'zaxga tashlasa, İbrahim alayhissalomga ig'ir kelib qolmaslik uchun amalda insonlik tabiatidan chiqib ketgan dadasini yirtqich hayvon, ya'ni qoplonning shaklida do'zaxga tashlash orqali İbrahim alayhissalomning ko'nglini aram topqizdi. Bu hadisni Abdurrahman Nasai rivoyat qilgan. O kuni hech kishiga mol va o'g'illar foyda yetkazolmaydi. Ya'ni qiyomat kunida inson yer yuziga 1 kilogram oltin va yer yuzidagi barliq kishilarni fidya bersimi, fidya bergan oltini va odamlari uni Alloh taolaning azobidan saqlab qola olmaydi. Qiyomat kuni insonga faqat Alloh taolaga bo'lgan iymoni, ixlosi, shirik va mushriklardan juda bo'lganliklarla esqatadi. Faqat Allohning dargohiga pok qalb bilan kelgan odamga foyda yetkaziladi. Ya'ni gunohlardan va shirkdan pok qalb bilan kelgan odamga foyda yetkaziladi. Ibn Sirin pok qalb bo'lsa Alloh taolaning haq ekanligini, qiyomatning shaksiz maydonga kelganligini va Alloh taolaning qabridagi kishilarni shaksiz qaytariladiganligini bildigan qalbdir dedi. Said ibn Musayyib pok qalb ma'naviy kasallikdan xoli qalbdir dedi. U bo'lsa-mu mu'minning qalbidir. Chunki kofirlar va munofiqlarning qalblari kasaldir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Ularning dillarida kasal, ya'ni munofiqlik va shaklanish bor. Baqara surasi 10-oyatning bir qismi. Abu Osman Nisaburi pok qalb bo'lsa,
din nomidan yangilik kirgizishdan xoli va payg'ambar alayhissalom ko'rsatib bergan yo'lga rozi bo'lib turadigan qalbdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Cennet taqvodorlarga yaqinlashtiriladi. Do'zax gumrohlarga ochiq ko'rsatildi. Ularga sizlar ilgari Allohni qo'yib cho'qingan narsanglar qayerda? Ular sizlarga yordam bera olamdi, ya o'zlariga yordam bera olamdi deyiladi. Butlar, gumrohlar va iblisning qo'shinlarining hammasi do'zaxga ustilab tashlandi. Ular do'zaxda jidallashib aytdi: "Alloh bilan qasamki, biz ochiq gumrohlikda edik. O'z vaqtida biz sizlarni ibodatda olamlarning Parvardigori bilan o'xshash o'rinda qo'yatdik. Bizni faqat gunohkorlarla ozdirdi. Shuning uchun bizga shafaat qiluvchilar yo'q va yaqin do'stim yo'q. Agar bizga dunyoga qaytishga bo'lsa edi, biz mu'minlardan bo'lardik." Shubsizki, buningda yana Ibrohim va uning qavmining qissasida aql egalari uchun albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lsa iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyat g'olibdir, nihoyat mehribondir. Sura Shuara 90-oyatdan 104-oyatgacha. Taqvodorlarning va gumroh bo'lg'uvchilarning qiyomat kunidagi holi, gumroh bo'lg'uvchilarning jidili va ularning hasrati to'g'risida. Jannat taqvodorlarga yaqinlashtiriladi. Ya'ni jannat uningga kirishga tegishli bo'lgan kishilarga naqshlangan va zinnatlangan holda yaqinlashtiriladi. Ular bo'lsa dunyodagi chog'larida jannatga qiziqqan va uning uchun amal ibodatlarni qilgan taqvodorlar amal ibodatlarni qilgan taqvodorlardir. Do'zax gumrohlarga ochiq ko'rsatildi. Ya'ni jahannam gunohkorlarga ochiq ko'rsatildi. Jahannamdan bo'yinlar ko'rinib, eshak hang'irgandek tovlab noli faryod qiladi-da, qo'rqinishdan yuraklar bo'g'izlarga tiqilib qoladi. Jahannamga kirishga loyiq bo'lganlarga toptana va rasvo qilish yuzidan mundoq deyiladi: "Sizlar ilgari Allohni qo'yib cho'qingan narsanglar qayerda? Ular sizlarga yordam bera olamdi, ya o'zlariga yordam bera olamdi." Ya'ni Alloh taolani qo'yib ibodat qilgan butlaringlar va Alloh taolaning tangtushlari deb qaragan narsalaringlar bugun sizlarga hech foyda ziyon keltira olmaydi va o'zlaridanmi hech narsani to'sib qola olmaydi. Chunki bugun sizlar va ular jahannamga yiqilg'i bo'ldinglar. Sizlar jahannamga kirsizlar. Butlar, gumrohlar va iblisning qo'shinlarining hammasi do'zaxga ustilab tashlandi. Ya'ni kofirlar, ularni Alloh taologa sherik keltirishga chaqirganlar va iblisning askarlarining hammasi do'zaxga ustilab tashlandi. Ular do'zaxda jidallashib aytdi: "Alloh bilan qasamki, biz ochiq gumrohlikda edik. O'z vaqtida biz sizlarni ibodatda olamlarning Parvardigori bilan o'xshash o'rinda qo'yatdik. Ya'ni biz sizlarning buyruqlarga bo'ysunishni xuddi olamlarning Parvardigorining buyrug'iga bo'ysunildigandek ko'rgan edik va olamlarning Parvardigoriga qo'shib sizlarga ibodat qilgan edik. Bizni faqat gunohkorlarla ozdirdi. Ya'ni faqat gunohkorlarla bizni shunday qilishga chaqirdi. Shuning uchun bizga shafaat qiluvchilar yo'q." Alloh taolo kofirlarning shunday deydiganligini boshqa bir o'rinda bayon qilib mundoq dedi: "Ular, ya'ni kuffarlar, faqat o'zlariga va'da qilingan azobning natijasini kutadi. Uning natijasi kelgan kuni, ya'ni qiyomat kuni ilgari kitobga amal qilmaganlar, Parvardigorimizning elchilari haqiqatni ilib kelgan edi. Biz ularga iymon etmadik. Bugun bizga shafaat qiladigan shafaatchilar bormidi? Yoki gunoh qilishdan qo'l uzib, yaxshi amallarni qilish uchun dunyoga qaytarilishimizga bo'lamdigandi?" deydi. Arab surasi 53-oyatning bir qismi. Shuning uchun bizga shafaat qiluvchilar yo'q va yaqin do'stim yo'q. Agar bizga dunyoga qaytishga bo'lsa edi, biz mu'minlardan bo'lardik. Ya'ni ularning mundoq deyishining sababi, ularning gumonicha Parvardigorning ibodatida bo'lish uchun dunyoga qaytarilishni umid qiladi. Alloh taolo biladiki, agar ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami, cheklangan ishlarni albatta yana qiladi.
Şübhəsizki ular biz dünyaya qaytsaq yaxşı əməl ibadətlərini qılatdıq degan sözüdə yalğancılardır. Allah Taala Sad surəsində dozaqqa kirganlarning jidallashadiganligidan xabar berib, oxirida mundaq dedi: Ahli dozaqning bu ravishda o'zaro janjallashishi cho'qimdir. Sad surasi 64-oyat. Şübhəsizki buningda, ya'ni İbrahim və onun qavmining qissasida aql egalari uchun albatta cho'ng ibrat bor. Ya'ni İbrahim alayhissalomning qavmi bilan qilgan munozirasida ularga Allah Taalaning bor va birligini ko'rsatilgan hujjatlarda albatta Allah Taaladan boshqa bir ilohning yo'q ekanligiga ochiq ro'shan faktlar bordir. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyatda g'olibdir, nihoyatda mehribondir. Bismillahirrohmanirrohim. Nuhning qavmi payg'ambarlarni inkor qildi. O'z vaqtida ularga qarindishi Nuh aytdi: "Sizlar Allohdan qo'rqmamsizlar? Men haqiqatan sizlarga sodiq bir payg'ambarman. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Tabliğ qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Uni faqat olamlarning Parvardigoridan tilayman. Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar." Sura Shuara 105-oyatdan 110-oyatgacha. Nuh alayhissalomning qissasi, uning qavmiga qilgan vaz-nasihati va qavmning uning bergan javobi to'g'risida. Bu Allah Taalaning bandisi va payg'ambari Nuh alayhissalom to'g'risida bergan xabaridir. Nuh alayhissalom yer yuzidagi kishilar butlarga va Allah Taalaning tangtushlari deb qaragan narsalarga ibodat qilishni boshlagandan keyin Allah Taala u kishilarga avatgan tunji payg'ambardir. Allah Taala Nuh alayhissalomning ularga butlarga ibodat qilishlaridan to'squchi va buning yomon oqibatidan ogohlantiruvchi qilib avatdi. Ular Nuh alayhissalomni inkor qilib, Allah Taolaga qo'shib butlarga ibodat qilishdan iborat qabih qilmishlarini davomlashtiraverdi. Allah Taala ularning Nuh alayhissalomni inkor qilganliklarini hamma payg'ambarlarni inkor qilganlik deb qaradi. Shunga Allah Taala mundaq dedi: Nuhning qavmi payg'ambarlarni inkor qildi. O'z vaqtida ularga qarindishi Nuh aytdi: "Sizlar Allohdan qo'rqmamsizlar? Ya'ni sizlar Allah Taoladan boshqa birsiga ibodat qilishga Allah Taoladan qo'rqmamsizlar? Men haqiqatan sizlarga sodiq bir payg'ambarman. Ya'ni men haqiqatan Allah Taala tarafidan sizlarga avatilgan payg'ambardirman. Men Allah Taala meni avatgan payg'ambarlik vazifasida ishonchli turman. Men sizlarga Parvardigorimning menga topshirgan ulug' vazifasini kam ziyoda qilmasdan yetkazaman. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Tabliğ qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Uni faqat olamlarning Parvardigoridan tilayman. Ya'ni men sizlarga vaz nasihat qilganligim uchun sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Buning savobining faqat Parvardigorimning qishida saqlanib qilishini umid qilaman. Allah'tan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Ya'ni Allah Taolaning meni payg'ambar qilib avatganligida va menga topshirgan omonatida mening rostchiligim, shular bilan sizlarga vaz nasihat qilganligim va ishonchligim sizlarga oshkora va ro'shan bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular: "Ey Nuh, sana to'van tabaqadagi odamlar agashgan tursa, sana biz iymon etamdiq" dedi. Nuh aytdi: "Men ularning nima qilganligini uqmayman. Agar bilsanglar ulardan hisob olishni faqat Parvardigorim ustiga olgan. Men mu'minlarni qo'g'ilvatmayman. Men faqat ochiq oshkora ogohlantiruvchiman." Sura Shuara 11-oyatdan 15-oyatgacha. Nuh alayhissalomning qavmi uningga: "Biz sana iymon etmaymiz. Biz ichimizdan sana agashgan va ishongan eng to'van tabaqadagi kishilar bilan billa sana agashmaymiz" dedi. Allah Taala ularning deganlarini bayon qilib mundaq dedi: Ular: "Ey Nuh, sana to'van tabaqadagi odamlar agashgan tursa, sana biz iymon etamdiq" dedi. Nuh aytdi: "Men ularning nima qilganligini uqmayman. Ya'ni to'van tabaqadagilarning menga agashganligidan menga biroz ziyon bo'larmidi? Agar ular haqiqatni izlab menga agashgan bo'lsa, ish shu bo'yicha bo'ladi. Mening ularni surishti qilib tekshirib beqishim lozim emas. Men faqat ularning menga bo'lgan ishonchisini qabul qilaman."
Ammo ularning haqiqiy ahvolini Alloh taologa topshiraman. Agar bilsanglar, ulardan hisob elishni faqat Parvardigorim ustiga olgan. Men mu'minlarni qo'g'lab etmayman. Men faqat ochiq oshkora ogohlantiruvchiman. Ya'ni men ogohlantiruvchi qilib avatildim. Kim menga bo'ysundikan, agishidikan va menga ishindikan, mayli u 100 obro'li kishi bo'lsin yoki 100 obro'yi yo'q odatdagi kishi bo'lsin, martabali kishi bo'lsin yoki tuvan tabaqadagi kishi bo'lsin, u mening qatorimdagi va men uning qatoridagi odam hisoblanamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: "Ey Nuh, agar sen payg'ambarlik da'vatingdan yanmasang, sen cho'qim tosh kesak qilinib o'ltirilguchilardan bo'lasan." Nuh aytdi: "Parvardigorim, qavmim meni haqiqatan inkor qildi. Men bilan ularning orasida hukm chiqargin. Meni va men bilan birga bo'lgan mu'minlarni qutqizgin. Biz uni va odamlar, hayvonlar bilan liq to'lgan kemada uning bilan birga bo'lganlarni qutqizdik. Ularni qutqazgandan keyin ondan qolganlarni g'arq qildik. Buningda tafakkur qiluvchilar uchun albatta cho'ng ibrat bor. Ular ya'ni kishilarning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyatda g'olibdir, nihoyatda mehribondir." Sura Shuara 16-oyatdan 122-oyatgacha. Nuh alayhissalomning qavmining Nuh alayhissalomga tahdid solganligi, Nuh alayhissalomning ularga qarshi duo qilganligi va ularning halok bo'lishi to'g'risida. Nuh alayhissalom ularning ishida uzun muddat turib, ularni Alloh taolo tarafiga kech-kunduz oshkor yo'shirin chaqirdi. Nuh alayhissalom ularni qachonki Alloh taolo tarafiga chaqirsa, ular kofirlikda va chaqiriqni qabul qilmaslikda ching turdi va oxiri mundaq dedi: "Ey Nuh, agar sen yanmasang, ya'ni agar sen bizni diningga chaqirishingda yanmasang, sen cho'qim tashkisa qilinib o'ltirilguchilardan bo'lasan." Ya'ni albatta biz seni chalma-kesak qilamiz. Bu vaqtda Nuh alayhissalom ular qarshi Alloh taolo ijobat qilgan duosini qilib mundaq dedi: "Parvardigorim, qavmim meni haqiqatan inkor qildi. Men bilan ularning orasida hukm chiqargin. Meni va men bilan birga bo'lgan mu'minlarni qutqizgin." Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: "O Parvardigorga haqiqatan men bo'zaq qilindim, yordam qilgin" deb duo qildi. Osmonning darvozalarini qo'yilib, yoqqıcı yomg'ir bilan ichib etdik. Zamindan buloqlar itildirib chiqardik. Alloh taqdir qilgan ularni g'arq qilib halok qilish shiga binoan yomg'ir suvi bilan buloq suvi bir-biriga qo'shildi. Nuhni taxta va mixlar bilan yasalgan kiyimga soldik. Kiyim bizning himoyamiz ostida mang'atdi. İnkar qilganni, ya'ni Nuhni mukofotlash uchun Nuhning qavmini g'arq qildik. Biz uni va odamlar, hayvonlar liq to'lgan kemada uning bilan birga bo'lganlarni qutqizdik. Ularni qutqizgandan keyin ondan qolganlarni g'arq qildik. Ya'ni biz Nuh alayhissalomni va uning ergashgan barliq kishilarni qutqizdik. Uningga iymon etmagan va uning buyrug'iga qarshi chiqqan hamma kishini suvga cho'ktirib etdik. Buningda tafakkur qiluvchilar uchun albatta cho'ng ibrat bor. Ular ya'ni kishilarning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyatda g'olibdir, nihoyatda mehribondir. Bismillahirrohmanirrohim. Ad xalqi payg'ambarlarni inkor qildi. O'z vaqtida ularga qarindishi Hud aytdi: "Alloh, sizlar Allohdan qo'rqmamsizlar? Men haqiqatan sizlarga sodiq payg'ambarman. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Tabliq qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Uni faqat olamlarning Parvardigoridan tilayman. Sizlar har bir egiz joyga o'yin kulki uchun bir alomat, ya'ni egiz bino salamsizlar. Go'yo sizlar o'lmaydigandek dunyoda mangu qilishni umid qilib, puxta saroylarni salamsizlar. Agar birovni jazolasanglar, zolimlardek jazolaysizlar. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Sizlarga sizlar bildigan ne'matlarni ato qilgan Allohdan qo'rqinglar. U sizlarga chorvalarni, o'g'illarni, bog'larni, buloqlarni ato qildi. Men haqiqatan sizlarning buyuk kunning azobi qilishinglardan qo'rqaman.
Sura Şuara 123 ayetdan 135 oyatgacha. Hud alayhissalomning o'z qavmi Odqa qilgan vaz nasihati to'g'risida. Bu Allah Taala'nın o'zining bandisi va payg'ambari Hud alayhissalom to'g'risida bergan xabaridir. U qavmi Odni Allah Taala tarafiga chaqirdi. Uning qavmi Yaman shaharlari bilan chegirdosh Hazir Mavutga yaqin qumluq taqqa yerlashgan edi. Ularning yashagan davri Nuh alayhissalomning qavmidan keyin edi. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi: O'z vaqtida Nuhning qavmi halok bo'lgandan keyin Allohning sizlarni ularning o'rinbosarlari qilganligini, vujudinglarni qomatlik, bastlik qilganligini yod etinglar. Sizlar baxtga erishishinglar uchun Allohning ne'matlarini yod etinglar. Qamar surasi 10-oyatdan 14-oyatgacha. Hud alayhissalomning qavmining tam qurilishi. Kuch-quvvati va bo'yning egizligi eng voyaga yetgan edi. Ularning rizqlari mo'l, mol dunyosi, balchaqlari, ziroat mevalari ko'p, zaminlari, bog'i, bo'ston va daryolar bilan obod edi. Ular mushundaq ne'matlar ichida turibmi, yana Alloh taologa qo'shib boshqasiga ibodat qiladi. Shuning bilan Alloh taolo ularning ichidan Hud alayhissalomni ularga payg'ambar, xushbishoratchi va ogohlantiruvchi qilib tanlab avatdi. Hud alayhissalom ularni yolg'iz bir Alloh taolo tarafiga chaqirdi. U ularni qarshilik qilganligi uchun keladigan Alloh taolaning g'azabidan, azobidan va Alloh taolaning qattiq tutishidan ogohlantirdi. Hud alayhissalom ularga xuddi Nuh alayhissalomdek vaznasihat qilib oxirida mundaq dedi: Sizlar har bir egiz joyga o'yin kulki uchun bir alomat, ya'ni egiz bino salamsizlar. Ya'ni sizlar yo'llar ustiga nihoyat puxta, katta binolarni salamsizlar. Sizlar buni uningga ehtiyojinglar bo'lganlikdan emas, balki faqat o'yin tomosha qilish va kuch-quvvatinglarning qaltis ekanligini ko'rsatishinglar uchun salasizlar. Shunga Hud alayhissalom ularning qilmishlarini aybladi. Chunki bu vaqtni behuda o'tkazganlik, tanlarini manfaatsiz ishlarni qilish bilan charchatganlik va dunyo oxiratda foyda olib kelmaydigan ishlarni qilganlikdir. Shunga Hud alayhissalom mundaq dedi: Go'yo sizlar o'lmaydigandek dunyoda mangu qilishni umid qilib puxta saroylarni salamsizlar. Ya'ni sizlar uningda mangu turish uchun shundoq saroylarni salamsizlar. Mangu turish sizlarga nasib bo'lmaydi. Bu narsalarmi hamon bir kun sizlardan xuddi ilgirki kishilardan yo'qolgan narsalardek yo'qoladi. Agar birovni jazolasanglar, zolimlardek jazolaysizlar. Ya'ni Hud alayhissalom ularni nihoyat kuchli, rahimsiz ekanligi bilan sifatlaydi. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Ya'ni sizlar Parvardigoringlarga ibodat qilinglar va payg'ambaringlarga bo'ysuninglar. Ondan Hud alayhissalom Alloh taolaning ularga bergan ne'matlarini asıltishga boshlab mundaq dedi: Sizlar bildigan ne'matlarni ato qilgan Allohdan qo'rqinglar. U sizlarga chorvalarni, o'g'illarni, bog'larni, buloqlarni ato qildi. Men haqiqatan sizlarning buyuk kunning azobi qilishinglardan qo'rqaman. Ya'ni sizlar inkor qilsanglar va qarshilik ko'rsatsanglar, men sizlarning buyuk kunning azobi qilishinglardan qo'rqaman. Hud alayhissalom ularni jannatga rag'batlantirish va do'zaxning azobidan qo'rqitish bilan Alloh taolo tarafiga chaqirdi. Bu ularga hech foyda bermadi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: Nasihat qilamsan, qilmamsan, baribir bizga o'xshash. Bu ya'ni butlarga cho'qinish faqat burunqilardan qolgan odat. Biz hargiz jazolanmaymiz. Ular uni, ya'ni Hudni inkor qildi. Ularni biz halok qildik. Buningda albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lsa iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyat g'olibdir, nihoyat mehribondir. Sura Shuara 136-oyatdan 140-oyatgacha. Hud alayhissalomning qavmining javobi va ularga azob tushirilganligi to'g'risida. Alloh taolo Hud alayhissalomning ularni nimadan ogohlantirgan, nimaga rag'batlantirgan, nimaning azobidan qo'rqitganligini ularga ochiq bayon qilib bo'lgandan keyin ularning Hud alayhissalom bergan javobidan xabar berib mundaq deydi: Ular aytdi:
nasihat qilamsan, qilmamsan, baribir bizga o'xshash. Ya'ni biz hozirgi yo'limizdan yanmaymiz. Ular aytdi: "Ey Hud, sen bizga o'zingning rostligingni ko'rsatadigan hech qanday ro'shan dalil keltirmading. Sening so'zing bilan biz ilohlarimizni tashlab etmaymiz va sening payg'ambarligingga ishonmaymiz." Hud surasi 53-oyat. Amaliyotmi shundaqdir. Chunki Alloh taolo mundaq dedi: "Shubsizki, kofirlarni ogohlantirmamsan, baribir ular iymon etmaydi." Baqara surasi 6-oyat. Shubsizki, Parvardigoringning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami qattiq azobni ko'rmaycha iymon etmaydi. Yunus surasi 96-97-oyatlar. Bu ya'ni butlarga cho'qinish faqat burunqilardan qolgan odat. Bu oyatda ikki xil qiroat bor bo'lib, Ibn Mas'ud, Avfi, Abdullah ibn Abbas, Ilqama va Mujahid qatorliqlar birinchi xil qiroatga asosan bu oyatning ma'nosi sen bizga kelib kelgan bu narsa faqat burunqilarning to'qib chiqqan narsalaridir deganlik bo'ladi dedi. Qurayshning mushriklari payg'ambar alayhissalomga shunday degan. Alloh taolo Quraysh mushriklarining deganlarini bayon qilib mundaq dedi: Ular aytdi: "Bu burunqilarning afsonalaridirki, ularni u yozdirib olgan. Hepsi qililish uchun uningga adigan oqshomda o'qib berilyotdi." Furqon surasi 5-oyat. Kafirlar bu ya'ni Qur'on faqat u ya'ni Muhammad o'z to'g'rigan yolg'ondir. Uningga uni to'qishga boshqa bir qavm ya'ni ahli kitob yordam bergan deydi. Ular payg'ambar alayhissalomga bo'xton choplash bilan uningga zulm qildi va yolg'onni chopildi. Ular aytdi: "Bu burunqilarning afsonalaridirki, ularni u yozdirib olgan. Hepsi qililish uchun uningga adigan oqshomda o'qib berilyotdi." Furqon surasi 4-5-oyatlar. Ularga ya'ni mushriklarga Parvardigoringlar payg'ambarga nimalar nozil qildi deyilsa, ular masxara qilib qadimkilarning afsonalarini nozil qildi deyishdi. Nahl surasi 24-oyat. Boshqa olimlar ikkinchi xil qiroatga asosan bu oyatning ma'nosi biz amal qilib kelayotgan bu din ota-bobolarimizdan iborat ilgirkilarning dinidir. Biz ularga ergashuvchilar va ularning keyinda mangdigan kishilardirmiz. Ular qandoq yashagan bo'lsa, biz shundoq yashaymiz. Ular qandoq o'lgan bo'lsa, biz shundoq o'lamiz. Qayta tirilish va qiyomat deganlar yo'q narsalardir deganlik bo'ladi. Shunga ular biz hargiz jazolanmaymiz dedi. Ular uni ya'ni Hudni inkor qildi. Ularni biz halok qildik. Ya'ni ular Hud alayhissalomni inkor qilishlarida, uningga qarshi turishlarida va tarsalik qilishlarida davomlashaverdi. Shunga Alloh taolo ularni halok qildi. Alloh taolo Qur'onning nurg'unlagan yerlarida ularni haddidan ziyoda qattiq va sovuq bo'ron avatib halok qilganligini bayon qildi. Ularning halok qilinishi ularning sifatlarining tipidan bo'ldi. Chunki ular kuch-quvvatga eng to'lg'an kishilar edi. Alloh taolo ularni nihoyat qattiq va sovuq bo'ronni avatish bilan halok qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Parvardigoringning Ad kuchlik Iramni qandoq jazolaganligini ko'rmadingmi? Fajr surasi 6-7-oyatlar. Bu qadimki Ad qavmidir. Alloh taolo qadimki Ad qavmini halok qilganligi haqida mundaq dedi. U ya'ni Alloh qadimki Adni halok qildi. Najm surasi 50-oyat. Qadimki Ad bo'lsa Nuh alayhissalomning o'g'li Samning o'g'illaridan biri bo'lgan Iramning naslidandir. Bular chidirlarda yashaydi. Kimki Iram degan atalg'u odamning ismi emas, balki shaharlarning ismi deb o'ylab qolsa, bu ma'lumotni Kab va Vahib deyilgan yahudiylarning so'zlaridan olgan bo'lib, buning hech qanday asosi yo'q. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Bundaq odamlar boshqa shaharlarda yaratilmagan edi. Fajr surasi 8-oyat. Ya'ni kuchlikda, rahimsizlikda, qo'pollikda va kuchda ustun turishda mushu qabildagi odamlar boshqa shaharlarda yaratilmagan edi. Mubada Iram degan atalg'udan odamning ismi ko'zda tutilmay
shaharning ismi ko'zda tutilgan bo'lsa, Alloh taolo albatta bundaq shahar boshqa yerlarda silinmagan edi deydi. Alloh taolo Ad qavmi haqida mundaq dedi. Ad bo'lsa zaminda Allohning bandalari Hud va uning bilan iymon etganlarga haqsiz ravishda yo'g'onchilik qildi. Ular kuch-quvvatda bizdan kim ortiq dedi. Ular o'zlarini yaratgan Alloh taolaning kuch-quvvatda o'zlaridan ustun ekanligini bilmadimi? Ular bizning oyatlarimizni inkor qildi. Fussilat surasi 15-oyat. Ad bo'lsa haddidan ziyada qattiq va sovuq bo'ron bilan halok qilindi. Allah ularga bo'ronni 7 kecha 8 kunduz uzildirmay aprida qildi. Ad qavmining o'z makonlarida halok bo'lib, Xorum daraxining po'r ko'taklarida yotganligini ko'rsan. Haqqa surasi 6-7-oyatlar. Ya'ni ular beshi yo'q jasadga aylanib qoldi. Undaq bo'lishi bo'ron ularni yerdan yulib ilib, havo ko'tarib, ondan beshchilab yerga urib, mingsini chub, kallasini sundirib, xuddi qo'miritilgan Xorum ko'taklarida qilib tashlab qo'ygan edi. Ular bo'rondan saqlanish uchun tog'larning arsiga, o'nkurlarga, tog'ning kavoklariga va yerga, bellarigacha kelgudek uva ko'lab kirib oldi. Bundaq amallar Alloh taoladan ularga kelgan azobdan kichikgina to'sib qololmadi. Chunki Alloh taolo ularga putib etgan azobning muddati kelgan hamon ular azobni tetimay qolmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: "Shubsizki agar bilsanglar, Allohning insonga bekitgan ajali kelgan chaqda ajal kechiktirilmaydi." Nuh surasi 4-oyatning bir qismi. Shu Alloh taolo mundaq dedi: "Ular uni, ya'ni Hudni inkor qildi. Ularni biz halok qildik. Buningda albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi." Bismillahirrohmanirrohim. Samud xalqi payg'ambarlarni inkor qildi. O'z vaqtida ularga qarindishi Salih aytdi: "Allohdan qo'rqmamsizlar? Men haqiqatan sizlarga sodiq payg'ambarman. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Tabliq qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Uni faqat olamlarning Parvardigoridan tilayman." Sura Shuara 141-oyatdan 145-oyatgacha. Salih alayhissalom bilan Samud qavmining qissasi to'g'risida. Bu Alloh taolaning bandasi va payg'ambari Salih alayhissalom to'g'risida bergan xabaridir. Alloh taolo Salih alayhissalomni Samud qavmiga payg'ambar qilib avatdi. Samud bo'lsa Sham shaharlari bilan Qura jilg'isi orasidagi Hijr shahrida yashaydigan arablardan edi. Ularning makonlashgan yerlari hamma kishiga tanishli bo'lgan mashhur yerlar edi. Biz A'raf surasining tafsirisida payg'ambar alayhissalomning Sham bilan urush qilmoqchi bo'lib manganda ularning makonlaridan o'tganligi to'g'risida kelgan hadislarni bayon qildik. Payg'ambar alayhissalom Tabukka berib bo'lib, Rumliklar bilan urushish uchun qayta tayyorlik qilishga Madinaga qaytib kelgan edi. Samud qavmi Ad qavmidan keyin va Ibrohim alayhissalomdan burun o'tgan qavmdir. Ularning payg'ambari bo'lgan Salih alayhissalom shirki yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishga va ularga yetkazgan haqiqatda o'ziga bo'ysunishga chaqirdi. Lekin ular uning chaqiriqiga unamadi. Uni inkor qildi va uning qarshi turdi. Salih alayhissalom ularga o'zining bu chaqiriqiga ulardan haq talab qilmaydiganligini va uning savobini faqat Alloh taoladan talab qilganligini aytdi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar bu yerlarda bog'chilardan, buloqlardan, ziroatlardan, yumshoq pishgan xormalardan bahramand bo'lib, xotirjam holda davomli qolamiz deb o'ylamsizlar. Xushal holda tog'larni teshib uy yasamsizlar. Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Zaminda buzg'unchilik qildigan, isloh qilmaydigan, haddidan oshquchilarning amriga itoat qilmanglar. Sura Shuara 146-oyatdan 152-oyatgacha. Salih alayhissalomning ularning ahvolini va berilgan ne'matlarini eslatganligi to'g'risida. Salih alayhissalom bu yerda ularga nasihat qildi. Ularni Alloh taolaning g'azabining ularga kelib qilishidan ogohlantirdi. Alloh taolaning ularga ko'plab rizq berganligidan, ularni xotirjam yerda yashatganligidan, ularga bo'stonlarni barpo qilib,
eqib turadigan buloqlarni chiqarib berganligidan, ziroatlarni va mevalarni undirib berganligidan iborat Alloh taolaning bergan ne'matlarini eslatdi. Shunga Salih alayhissalom mundaq dedi: Sizlar bu yerlarda yumshoq pishgan xurmolardan bahramand bo'lib, xotirjam holda davomli qolamiz deb o'ylamsizlar? Avfi bu oyatning ma'nosi to'g'risida Ibn Abbosning u xurmo toza isil pishgan xurmodir deganligini rivoyat qildi. Ali ibn Abu Talha Ibn Abbosning u qurg'an xurmodir deganligini rivoyat qildi. İsmail ibn Abu Khalid Amir ibn Abu Amirning mundaq deganligini rivoyat qildi. Sahobalar Ibn Abbosning u suluq holatida yo'g'nab, ondan o'zini qo'yib bergan xurmodir deganligini bayon qildi. Buni Ibn Abu Hatim rivoyat qilib, bu vaqtda Abu Salih'dinmi mushning o'xshash so'z rivoyat qilindi dedi. Xushal holda tog'larni teshib uy yasamsizlar? Ibn Abbos va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida ustuliqlaringlarni namoyanda qilgan holda tog'ni teshib uy yasamsizlar deganlik bo'ladi dedi. Yana bir rivoyatda Ibn Abbos bu oyatning ma'nosi haqida avaslanish va cho'nglik qilish yusidan tog'larni teshib uy yasamsizlar deganlik bo'ladi dedi. Ibn Abbosning bu rivoyatini Mujohid va bir turkum olimlar to'g'ri deb qaradi. Bu ikki xil rivoyatning orasida hech bir qarama-qarshilik yo'qdir. Chunki ular tog'larni teshib yasalgan heliq uylarni o'ltirish uchun emas, balki cho'ngchilik qilish va o'yin tomosha qilish yusidan salatdi. Ular uylarni naqsh qilishga va tog'larni o'yib uy yasashga nihoyat usta edi. Ularning yasagan shu uylarini ko'rib boqqan kishi ularning shundoq usta ekanligini biladi. Shunga Salih alayhissalom mundaq dedi: Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Ya'ni sizlarni yaratgan Alloh taologa ibodat qilishinglar, uni bir deb bilishinglar. Adigan kechda uning tasbih aytishinglar uchun sizlarga rizq bergan Parvardigoringlarga ibodat qilishga yuzlanishinglar sizlarga dunyo oxiratda haqiqiy foyda yetadigan ishdir. Ziminda buzg'unchilik qiladigan, isloh qilmaydigan, adidan oshquchilarning amriga itoat qilmanglar. Ya'ni sizlar ichinglardagi sherikka, kafirlikqa boshlaydigan va haqqa qarshi turishga chaqiradigan cho'nglarga va katta boshlarga bo'ysunmanglar. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: Sen haqiqatan sehr qilinganlardansan. Sen faqat bizga o'xshash bir insonsan. Agar sen rasullardan bo'lsang, biror mo'jiza keltirib boqqin. Salih aytdi: Bu kishi to'ga suyunglardan bir kun ichdi. Sizlarmi muayyan bir kun ichsizlar. Uningga yomonlik qilmanglar. Bo'lmasa sizlar buyuk kunning azobiga duchor bo'lasizlar. Ular kishi to'gini bo'g'izladi. Shuning bilan ular nadomatga qoldi. Ularga azob tushdi. Buningda albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyat g'olibdir, nihoyat mehribondir. Sura Shuara 153-oyatdan 159-oyatgacha. Samud qavmining bergan javobi ularning mo'jiz talab qilganligi va ularga Alloh taolaning azobining kelganligi to'g'risida. Alloh taolo Salih alayhissalomning Samud qavmini o'zlarining Parvardigoriga ibodat qilishga chaqirgan vaqtida ularning payg'ambariga bergan javobidan xabar berib mundaq dedi: Ular aytdi: Sen haqiqatan sehr qilinganlardansan. Mujohid va Qatada ular Salih alayhissalomni sen sehr qilinguvchilardansan demoqchidir dedi. Ondan ular mundaq dedi: Sen faqat bizga o'xshash bir insonsan. Ya'ni vahiy bizga kelmay qandoq bo'lib sana keldi? Alloh taolo ularning deganlarini bayon qilib mundaq dedi: Aramizdan uningga vahiy nazil qilindimi? Hargiz undaq emas. U yolg'onchidir, mutakabbirdir. Ular ata, ya'ni oxiratda kimning yolg'onchi, mutakabbir ekanligini biladi. Qamar surasi 25-26-oyatlar. Ondan ular Salih alayhissalomning Parvardigor tarafidan elib kelgan haqiqatda rasul ekanligini bilishlari uchun uning bir mo'jiza keltirishni talab qildi. Ularning katta boshlari bir yerga yig'ildi va o'zlarining
qeshilləridəki bir qoram taşını göstərib durub, Salih alayhissalamdan şu vaqtning o'zida u toshdan mundaq sifatlik bir bo'g'oz to'ga chiqarib berishni talab qildi. Bu chaqda Alloh taolaning payg'ambari bo'lgan Salih alayhissalam ulardan agar o'zining ularning talab qilganlarini o'rinlasa, ularning o'ziga cho'qim iymon etish, ishonish va agishish kerakligi haqida ahd va'dalar oldi. Ularmı çoxum şunda qildiganligiga va'da berdi. Alloh taolaning payg'ambari Salih alayhissalam namozga turib, andin Alloh taoladan ularning o'zidan talab qilgan mo'jizalarni vujudga chiqarib berishni so'radi. Shuning bilan ular ko'rsatgan eliq qoramtoshdan ular talab qilgan sifatdagi bir to'ga itilib chiqdi. Buni ko'rgandan keyin ularning oz qismlar Salih alayhissalamga iymon etdi. Ko'p sondagilar bo'lsa, yanada kafir holatida qiliverdi. Salih alayhissalam mundaq dedi: "Bu tishto'ga suyunglardan bir kun ichidi. Sizlarmi muayyan bir kun ichsizlar. Ya'ni bu to'ga suyunglardan bir kun ichidi. Sizlar bir kun ichsizlar. Uningga yomonlik qilmanglar, bo'lmasa sizlar buyuk kunning azobiga duchor bo'lasizlar." Ya'ni Salih alayhissalam ularga agar ular to'giga biror yomonlik qilib qo'ysa, Alloh taolaning azobining keldiganligi haqida ogohlantirish berdi. To'ga ularning ichida suv ichib, o'tlab bir mezgil turdi. Ular to'gining sut qetiqlaridan qong'ichi foydalandi. Vaqtning o'tishi bilan ularning ichida yomon odamlar paydo bo'ldi. Ular birlashib to'gini o'ldirib etishga maslahatlashib, oxirida to'gini o'ldirib etdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Ular tish to'gini bo'g'izladi. Shuning bilan ular nadomatga qoldi. Ularga azob tushdi. Ya'ni ularga tushgan azob bo'lsa, ularning zaminni qattiq titratdi. Ularga yuraklarni o'rnidan yo'lib tashlaydigan qattiq ovoz keldi va ularga o'zlari o'ylab boqmagan bir ish yuz berdi. Shuning bilan ular o'z uylarida o'ltirgan paytda qaytib qoldi. Buningda albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyat g'olibdir, nihoyat mehribondir." Bismillahirrohmanirrohim. Lotning qavmi payg'ambarlarni inkor qildi. O'z vaqtida ularga qarindishi Lot aytdi: "Sizlar Allohdan qo'rqmamsizlar? Men haqiqatan sizlarga sodiq payg'ambarman. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Tabliq qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Uni faqat olamlarning Parvardigoridan tilayman." Sura Shuara 160-oyatdan 164-oyatgacha. Lot alayhissalamning qissasi va uning da'vatining bayoni to'g'risida Alloh taolo bandisi, payg'ambari Azarning navrisi va Ibrohim alayhissalamning qarindishining o'g'li Lot alayhissalam to'g'risida xabar berdi. Alloh taolo Lot alayhissalamni Ibrohim alayhissalamning zamonasida katta bir qavmga payg'ambar qilib avatgan edi. Bu qavm Sadum va uningga tava bo'lgan joylarda yashaydi. Alloh taolo u yerni ular bilan qo'shib halok qilib, u yerni paskana sisiq buraydigan bir dengizga aylantirib etdi. U G'avri shahrining Falastinga tava tog'ning qeshidagi nomi mashhur O'lik dengizdir. U dengiz Falastin bilan Kerak va Shavbak shaharlarining orasiga joylashgan. Lot alayhissalam ularni sherik yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishga va Alloh taolo ularga avatgan payg'ambariga bo'ysunishga buyurdi. Hamda ularni Alloh taolo cheklagan gunohlardan va ayollarini tashlab qo'yib, erlar bilan birga bo'lishdan iborat toki shu davrgacha insonlarni hech kim qilib boqmagan, o'zlari paydo qilib olgan yomon ishni qilishdan to'sdi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar ahli jahon ichidan livata qilib, Parvardigoringlar sizlar uchun yaratgan ayollaringlarni tashlab qo'yamsizlar. Sizlar haqiqatan buzuqchilikda haddidan oshquchi qavmsizlar. Ular aytdi: "Ey Lot, agar da'vatingdan qaytmasang, cho'qim surgun qilinsan." Lot aytdi: "Men sizlarning qilqinglardan qattiq yerginaman. Parvardigorim qilmishlari tufaylidan ularga keladigan azobdan meni va tavallarimni qutqizgin." Uni va uning tavallarini hammasini qutqizdik. Faqat Momayni, ya'ni Lotning ayolini qoldirib qo'yib, halok qildik. Ondan qolganlarni halok qildik. Ularning ustiga biz yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirdik.
Agahlandırılğıçılarga yağdırılgan yağmur nima degan yaman. Buningda albatta cho'ng bir ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyatda g'olibdir, nihoyatda mehribondir. Sura Shuara 165-oyatdan 175-oyatgacha. Lut alayhissalomning qavmining qilmishlarini tanqid qilishi, ularning javobi va ularga kelgan azobning bayoni to'g'risida. Allah Taalaning payg'ambari Lut alayhissalom ularni buzuq ishlarni qilishdan va erlar bilan bir yerda bo'lishdan to'sib, Alloh Taala ular uchun yaratgan ayollarining qishig'iga kelishga buyurdi. Ularning Lut alayhissalomga bergan javobi tuvandagidek bo'ldi. Ey Lut, agar da'vatingdan qaytmasang, ya'ni sen bizga ilib kelgan da'vatingdan qaytmasang, cho'qim surgun qilinsan. Ya'ni biz seni aramizdan qovlab chiqaramiz. Allah Taala ularning bergan javobini boshqa yerda bayon qilib mundaq dedi. Ularning birdan bir javobi Lutning tabialarini shahranglardan haydab chiqaringlar. Ular pok kishilardir deyishdan iborat bo'ldi. Naml surasi 56-oyat. Lut alayhissalom qavmining qilmishlaridan yanmaydiganligini va ularning ozg'unliklarida davomlashadiganligini tunib yetganda ulardan ada juda bo'lib mundaq dedi. Men sizlarning qiliqinglardan qattiq yerginiman. Ya'ni men yomon ko'raman. Men bu qilmishinglarni hargiz to'g'ri ko'rmayman. Uningga rozi bo'lmayman va men sizlardan ada judadurman deb ularga qarshi Alloh taologa duo qilib mundaq dedi. Parvardigorim qilmishlari tufaylidan ularga keldigan azobdan meni va tavallarimni qutqizgin. Alloh taolo mundaq dedi. Uni va uning tavallarining hammasini qutqizdik. Faqat Mo'mayni, ya'ni Lutning ayolini qoldirib qo'yib halok qildik. U Lut alayhissalomning ayoli edi. U eski bir mo'may bo'lib, oqibat Lut alayhissalomdan ayrilib qilib, qavmi bilan billa halok bo'lib ketdi. Alloh taolo xuddi A'rof, Hud va shuningdek Hijr suralarida bayon qilgandek Lut alayhissalomni faqat eski mo'minni tashlab qo'yib, olisdagi boshqalarni kichik kechining oxirida elib chiqib ketishga va qavmiga ovoz tushganda navada ular u ovozni anglab qolsa, orqasiga qaramaslikka buyurdi. Ular mushu buyruq bo'yicha yo'lga chiqib, Alloh taolaning hukmini sabr qilgan holda yo'lni davom qildi. Alloh taolo Lut alayhissalomning qavmining hammasiga umumiy bo'lgan ularning ustiga orqa-orqadan sapal toshlarni yog'dirishdan iborat azobni tushirdi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: "Ondan qolganlarni halok qildik. Ularning ustiga biz yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirdik. Ogohlantiruvchilarga yog'dirilgan yomg'ir nima degan yaman. Buningda albatta cho'ng bir ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyatda g'olib, nihoyatda mehribondir." Bismillahirrohmanirrohim. Aykiliklar payg'ambarlarini inkor qildi. O'z vaqtida Shuayb ularga aytdi: "Sizlar Allohdan qo'rqmamsizlar? Men haqiqatan sizlarga sodiq payg'ambarman. Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Tabliq qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Uni faqat olamlarning Parvardigoridan tilayman." Sura Shuara 176-oyatdan 180-oyatgacha. Shuayb alayhissalomning aykiliklarga qilgan vaz-nasihati to'g'risida to'g'ri bo'lgan ma'lumotlarga asoslanganda aykiliklar madiyalliklardir. Shuayb alayhissalom ulardan edi. Alloh taolo xuddi boshqa payg'ambarlarning qissasida qarindishi Nuh, Salih va Lut deganidek bu yerda ularning qarindishi Shuayb demidi. Chunki ular aykaga ibodat qiladi. Ayka bo'lsa bir daraxtning ismidir. U nihoyatda buk baraqsan o'sgan bir daraxtdir degan ko'z qarashmi bor. Qisqasi ular shu daraxtga ibodat qiladi. Shu Alloh taolo aykiliklar payg'ambarlarini inkor qildi degan chog'da o'z vaqtida ularga qarindishi Shuayb aytdi. Demak, faqat o'z vaqtida Shuayb ularga aytdi debla, garchi Shuayb alayhissalom ular bilan qon jihatda bir millat bo'lsa-mu, ular daraxtga ibodat qilganlik uchunla uning bilan qavmning orasidagi qarindoshlik munosabatini tilga olmadi.
Ba'zilar bu nuqtaga diqqat qilmay, aykiliklardan madiyalliklar ko'zda tutilmaydi. Shuayb alayhissalom aykiliklar ham madiyalliklardan iborat ikki qavmga payg'ambar bo'lib avatilgan deb qaraydi. Ba'zilar Shuayb alayhissalom 3 qavmga payg'ambar bo'lib avatildi degan qarashni o'ttirib qo'ydi. To'g'risi aykiliklar bilan madiyalliklar bir qavmdir. Ular ba'zi yerlarda bir munosabat bilan aykiliklar deb atalsa, ba'zi yerlarda madiyalliklar deb ataldi. Ular bir qavm bo'lganligi uchun aykiliklarni xuddi madiyanliklarga buyurilganidek o'lcham va tarozilarni to'liq berishga buyurildi. Bu ularning bir ummat ekanligini ko'rsatib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. O'lchamni to'ldirib beringlar. Kam berguchilardan bo'lmanglar. Narsalarni to'g'ri tarozda tartinglar. Kishilarga narsalarini, ya'ni qaysi yo'l bilan bo'lmasin, kishilarning haqlarini kam bermanglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilib, fitna fasod termanglar. Sizlarni va ilgirki ummatlarni yaratgan Allohdan qo'rqinglar. Sura Shuara 181-oyatdan 184-oyatgacha. O'lchiganda to'liq o'lchab berish va tarozida to'g'ri bo'lish kerakligi to'g'risida. Alloh taolo o'lchamni to'liq berishga va tarozida to'g'ri bo'lishga buyurib va ularni kam tutishdan to'sib mundoq dedi. O'lchamni to'ldirib beringlar, kam berguchilardan bo'lmanglar. Ya'ni sizlar kishilarga bergan vaqtinglarda o'lchamni to'ldirib beringlar. O'lchamni kam tutmanglar. Bu chaqda ularga kam berib qolsizlar. Mubada sizlarning boshqalardan elishinglar bo'lib qolsa, to'liq olasizlar. Sizlarmi boshqalardan xuddi sizlar bergandek ilinglar. Ularga sizlar xuddi sizlar olgandek beringlar. Narsalarni to'g'ri tarozida tartinglar. Kishilarga narsalarini, ya'ni qaysi yo'l bilan bo'lmasin, kishilarning haqlarini kam bermanglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilib, fitna fasod termanglar. Ya'ni yo'lda o'ltirib, kishilarni qo'rqitishdek fitna fasod termanglar. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi. Sizlar Alloh taologa iymon etganlarni qo'rqitgan, Allohning yo'lidan to'sgan va u yo'lning egirligini tilagan holda yo'lda o'ltirmanglar. A'rof surasi 86-oyatning bir qismi. Sizlarni va ilgirki ummatlarni yaratgan Allohdan qo'rqinglar. Bu oyat ularni va ularning ajdodlarini yaratgan Alloh taoloning qattiq azobidan qo'rqitadi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: "Sen sehr qiling'uvchilardansan. Sen faqat bizga o'xshash oddiy odamsan. Seni biz haqiqatan yolg'onchi deb gumon qilamiz. Agar so'zingda rostchilardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgin." Shuayb aytdi: "Parvardigorim, sizlarning qilmishinglarni obdan biladi." Ular Shuaybni inkor qildi. Ularni sayi kunining azobi halok qildi. U haqiqatan buyuk kunning azobi edi. Buningda albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lsa iymon etuvchilardan bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyatda g'olibdir, nihoyatda mehribondir. Sura Shuara 185-oyatdan 191-oyatgacha. Shuayb alayhissalomning qavmining javobi. Ularning Shuayb alayhissalomni inkor qilganligi va ularga azob kelganligi to'g'risida. Alloh taolo kofirlarning dillari o'xshib ketadiganligi uchun Shuayb alayhissalomning qavmining Shuayb alayhissalomga xuddi Samud qavmi payg'ambariga bergandek javobini berganligidan xabar berdi. Shuayb alayhissalomning qavmi uningga javob berib mundoq dedi: "Sen sehr qiling'uvchilardansan. Sen faqat bizga o'xshash oddiy odamsan. Seni biz haqiqatan yolg'onchi deb gumon qilamiz." Ya'ni sen so'zlaringda yolg'onchisan. Seni Alloh taolo bizga payg'ambar qilib avatmadi. Agar so'zingda rasullardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgin. Zakhok bu oyatning ma'nosi haqida bizga osmonning bir tarafini tushirgan dedi. Qatada bizga osmonning bir parchasini tushirgan deganlikdir dedi. Sudi bizga osmondan azob tushirgan deganlikdir dedi. Bularning so'zlari Qurayshliklarning degan so'zlariga o'xshab ketadi. Alloh taolo Qurayshliklarning so'zlarini bayon qilib mundoq dedi: "Ular aytdi: Taki sen bizga yer ostidan bir buloqni etildirib chiqarmoqcha, sana hargiz ishonmaymiz. Yoki sening xo'rumliq, talliq va o'ttirisidan o'stanglar eqib turadigan bir beg'ing bo'lsin.
yoki sen aytgandek ustimizga osmonni parcha-parcha qilib tushirgin, yoki payg'ambarligingga guvohlik qilib Allohni va farishtalarni oldimizga keltirgin. Isro surasi 90-oyatdan 92-oyatgacha. Bu nadan kafirlar o'z vaqtida ular agar bu ya'ni Qur'on sening tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'ladigan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirgin yoki bizni qattiq azob bilan jazolag'in dedi. Anfal surasi 32-oyat. Bu nadan kafirlarmı Qurayshlardek Şuayb alayhissalomga agar so'zingda rostchilardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgin dedi. Şuayb aytdi: Parvardigorim, sizlarning qilmishinglarni obdan biladi. Ya'ni Alloh taolo sizlarning holinglarni yaxshi biladi. Agar sizlar u azobga loyiq bo'lsanglar, Alloh taolo sizlarga u azobni tushirib beradi. Alloh taolo sizlarning tilagan azobinglarni tushirib bermay, sizlarga uvol qilg'uchi emasdir. Amaliyotda ular tilagandek azob berildi. Şuna Allah Taala mundaq dedi. Ular Şuaybni inkar qildi. Ularni sayi kunining azobi talab qilgan azobning tipidin bo'ldi. Ularga azobning kelishining jarayoni mundaq. Allah Taala dastlab ularga 7 kungacha qattiq issiqlikni berdi. Hech narsa ularni bu issiqdan dalda qila olmadi. Ondan ularga sayi tashlash uchun bir parcha bulut keldi. Şunun bilan ular bulutning saydash uchun uning ostiga berishdi. Uning ostiga ularning hammasi to'planib bo'lgandan keyin Alloh taolo ularga bulutdan cho'ng bir yolqin avatdi. Zamin qattiq titrab, ularga qattiq bir ovoz kelish bilan ularning jonlari chiqib ketdi. Shun Alloh taolo mundaq dedi: "U haqiqatan buyuk kunning azobi edi." Alloh taolo ularning halok qilinganligining jarayonini 3 yerda keltirdi. Ve her bir yerde şu yerge münasip bolgan sifat bilen bayan kıldı. Mesela Allah Teala A'raf surasida ularga zaminning qattiq titrishi yuzlandi de ular uylarida o'ltirgan peti qetib kelishdi dedi. Chunki ular Şuayb alayhissalomga: "Ey Şuayb, seni cho'qim agashkuchilaring, ya'ni sana iymon etganlar bilan qo'shib shahrimizdan haydab chiqarmiz, yoki cho'qim bizning dinimizga qaytishinglar kerak." A'raf surasi 88-oyatning bir qismi deb Alloh taolaning payg'ambari Şuayb alayhissalom va uning agashgan mu'minlarga tahdid silib, ularni titratgan edi. Ularga zaminning titrishi yuzlandi. Alloh taolo Hud surasida o'zlariga zulm qilganlarga qattiq ovozdan paydo bo'lgan zilzila yuzlandi. Hud surasi 94-oyatning bir qismi deb bayon qildi. Chunki ular Alloh taolaning payg'ambari Şuayb alayhissalomni o'zlarining sening namozing, ya'ni dining, seni ota-bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan narsalarni, ya'ni butlarni bizni tashlash qo'zishqa yoki mollarimizni xohlaganimizcha tasarruf qilishimizni tark etkizishga buyurumdi. Sen tozimi ko'ngli ko'ksi kang, tozimi to'g'ri yo'l topgan odamsan deb Hud surasi 87-oyatning bir qismi degan so'zlari bilan mazaq qilgan va kamsitgan edi. Bularning bu qilmishiga qarta ularni jim turg'izib qo'ydigan qattiq ovoz keldi. Bu ularning qilmishiga bekmi munosib kelgan azobdir. Shun Alloh taolo mundaq dedi: "O'zlariga zulm qilganlarga qattiq ovozdan paydo bo'lgan zilzila yuzlandi." Hud surasi 94-oyatning bir qismi. Ammo ular bu yerda tarsalik qilish yuzasidan agar so'zingda rostchilardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgan degan edi. Ular kelishni yiroq deb qaragan azobning tushishi munosib bo'ldi. Shun Alloh taolo mundaq dedi: "Ularni sayi kunining azobi halok qildi. U haqiqatan buyuk kunning azobi edi." Muhammad ibn Jarir Yazid Bahilning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Ibn Abbosdan Alloh taolaning ularni sayi kunning azobi halok qildi degan oyatining ma'nosi haqida so'radim.
İbn Abbas cavab berib, Alloh taolo ularga qo'rqinch va qattiq issiq avatidi da u ularning jonlarini siqidi. Shuning bilan ular o'ylariga kirib oladi. U issiq ularning o'ylariga kirib jonlarini siqidi. Shuning bilan ular o'ylarini tashlab tashqariga chiqib oladi. Ondan Alloh taolo ularga bulut avatidi. Bulut soyasi bilan ularni quyoshning ko'ydirishidan saqlab qoladi. Ular bulutning ostiga turib, salqin va rohat his qiladi. Shuning bilan ular bir-birini uni tegiga kelishga chaqiradi. Ularning hammasi bulutning tegiga to'liq yig'ilib bo'lgandan keyin Alloh taolo ularga o't avatidi. Mana bu soy kunning azobidir. U haqiqatan buyuk kunning azobi edi dedi. Buningda albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etuvchilardan bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyat g'olibdir, nihoyat mehribondir. Ya'ni Parvardigoring haqiqatan kofirlardan intiqom olishda nihoyat g'olibdir. Mo'min bandalariga nihoyat mehribondir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki Qur'on olimlarning Parvardigor tarafidan nozil qilingandir. Ogohlantiruvchilardan bo'lishing uchun ishonchlik Jibril uni sening qalbingga elib tushdi. Qur'on ochiq arab tilida nozil bo'ldi. Sura Shuara 192, 193, 194, 195-oyat to'g'risida. Qur'on Karimni Alloh taolaning tushirganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda bandisi va payg'ambari Muhammad alayhissalomga tushirgan kitobdan xabar berib mundaq deydi. Shubhisizki Qur'on olimlarining Parvardigori tarafidan nozil qilingandir. Ya'ni Qur'onni Alloh taolo sana tushirdi va vahiy qildi. Ogohlantiruvchilardan bo'lishi uchun ishonchlik Jibril uni sening qalbingga elib tushdi. Ya'ni Alloh taologa qarshilik ko'rsatib inkor qiluvchilarni uning qattiq azobidan ogohlantirish va Alloh taologa iymon etgan mu'minlarga xushbishorat berish uchun Jibril uni kam ziyoda qilmasdan o'z holatida sening qalbingga elib tushdi. Ibn Abbas, Muhammad ibn Ka'b, Qatada, Atiya Avfi, Sudi, Zekhak, Zuhri va Ibn Jurayj qatorliq salaf olimlari payg'ambar alayhissalomga Qur'onni ilib tushgan farishta Jibril alayhissalomdir deydi. Bu vaqtda qilcha ixtilof yo'qdir. Zuhri mundaq dedi: Alloh taolo Qur'onni Jibril alayhissalomning ilib tushganligi haqida mundaq deydi: Aytqinki, Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u, ya'ni Jibril Allohning amri bilan o'zidan ilgirkini, ya'ni samaviy kitoblarni tasdiq qilguvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mu'minlarga bishorat berguchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Baqara surasi 97-oyat. Qur'on ochiq arab tilida nozil bo'ldi. Ya'ni biz sana tushirgan bu Qur'onni ma'nosi nihoyat ro'shan, ochiq bo'lsin. Iymon etmaslikqa bana sabab qolmasin va dalil paketni aniq turg'izsin deb fasohatda eng yuqori pallaga chiqqan tiling bo'lgan arab til bilan tushirdik. Bismillahirrohmanirrohim. Haqiqatan Qur'on ilgirki payg'ambarlarning kitoblarida tilga ilingan. Abdullah ibn Salam va uning iymon etgan hamrohlariga o'xshash Isroil avlodi ulamolarining Qur'onni bilishi mushriklarga Qur'onning to'g'riligini ko'rsatadigan dalil bo'lmamdi. Agar biz Qur'onni arab tilida bo'lmagan bir odamga nozil qilgan bo'lsak, u Qur'onni ularga o'qib bersa, ular uningga ishonmaydi. Sura Shuara 196-oyatdan 199-oyatgacha. Qur'onning bayonining ilgirki kitoblarda bor ekanligi to'g'risida. Bu Qur'onning bayoni va uning shuhrati ilgirki payg'ambarlarga tushgan kitoblarda bor bo'lib, u payg'ambarlar burunqi zamondan boshlab Qur'ondan iborat Alloh taolo bir kitobni tushirdiganligi bilan xushbishorat berib kelgan. Hamda Alloh taolo payg'ambarlardan Qur'onning tushirilishi va Qur'on tushirildigan payg'ambar Muhammad alayhissalomning kelishi bilan xushbishorat berishga va'da olgan.
İlgirki payg'ambarlarning oxirgisi hisoblangan payg'ambar Isa alayhissalom qavmiga tashviq qilib, o'zidan keyin Ahmad ismli bir payg'ambarning keldiganligi bilan qavmga xush bishorat berdi. Alloh taolo uning bergan xush bishoratini bayon qilib mundaq dedi: O'z vaqtida Maryamning o'g'li Isa: "Ey Isroil avlodi, men sizlarga haqiqatan Alloh avatgan, mendan burun kelgan Tavratni tasdiq qilguvchi, mendan keyin keladigan Ahmad ismli payg'ambar bilan xush xabar berguvchi payg'ambarman" dedi. Saf surasi 6-oyatning bir qismi. Abdullah ibn Salam ve onun iman etkan hamrohlariga o'xshash İsrail avlodi ulamalarining Qur'onni bilishi mushriklarga Qur'onning to'g'riligini ko'rsatadigan dalil bo'lmamdi. Ya'ni İsrail avlodining qo'llaridagi kitoblarida bor bo'lgan payg'ambar alayhissalomning sifatlarini, uning qayerdan payg'ambar qilib avatilganligini va uning ummatini e'tirof qiladigan olimlarining bu Qur'onning bayonini o'zlarining dars qilib o'qiyotgan kitoblarida uchratganligi kafirlarga Qur'onning haq kitob ekanligini ko'rsatib beradiganga yetarlik paket bo'lmamdi. Payg'ambar alayhissalomning sifatlarining ilgirki kitoblarda borligini Abdullah ibn Salam, Salman Farisi va ularning sabdoshlariga o'xshash ularning ichidan iymon etib islom diniga kirganlar xabar berdi. Allah Taala İsrail avlodining kitoblarida payg'ambar alayhissalomning sifatlarini va Qur'onning bayonini uchratadiganligidan xabar berib mundaq dedi: Ular elchiga, ummi payg'ambarga, ya'ni Muhammad alayhissalomga ergishidi. Ular o'z ilkidagi Tavrat, Injillarda uning sifatining yozilganligini ko'rdi. U ularni yaxshi ish qilishga buyurdi, yomon ish qilishdan to'sidi. Ularga pok narsalarni halol qiladi, nopok narsalarni harom qiladi. Ularning eg'ir yukini yengiltidi. Ularni silingan taqoq ko'yza kishilardan bo'shtidi. Ya'ni ularga yuklangan eg'ir vazifalarni ilib tashlaydi. Onunğa iman etqanlar, onu hürmetlegenler, onunğa yardım bergenler, onunğa nazil kılıngan nur, yani Kur'an'a erişküçüler, bəxtke erişküçülerdir. A'raf suresi 157. ayet. Qureyşliklərinin küfürlükdə çın turuluşu toğrusida. Allah Taala bu yerde Qureyşliklərinin Qur'an'a işenmeslikdə nahayeti tərsalıq qılıb çın turvalğanlıqıydın xəbər berib, mübada bu Qur'an Arab tildən bir eğiz sözünü bilməydiğən bir kişiyə düşsə, o kişi Qur'anni ularga muşu ilğar ədəbiyyatı və fasahəti bilən oqub bərsimi, ular yəni Qur'an'a işenməydi, dedi. Yani Qur'anның Arab tildən xəbəri yox bir kişi tərəfindən keltirilişi, onun şəksiz halda Allah Taala tərəfindən düşürülgənligiga keskin pakit boludu. Allah Taala mundaq dedi: Agar biz Qur'onni Arab tilida bo'lmagan bir odamga nazil qilgan bo'lsak, u Qur'onni ularga o'qib bersa, ular uningga ishonmaydi. Allah Taala kafirlarning iymon etmay chin turib olganligi haqida mundaq dedi: Ular Qur'onga ishonmaydi. Bu burundan odat bo'lib qolgan. Ya'ni burundan tortib payg'ambarlarini inkor qilgan qavmlarni Allohning halok qilishi odat bo'lib kelayotgan ish. Biz ularga osmondan bir eshik ochib bergan. Ular onundan osmonga o'rlab alamiy arvahni, farishtalarni ko'rgan taqdirdimi, ular cho'qim ko'zlarimiz bog'lanib qoldi, balki sehrlangan qavm bo'lib qolsak kerak deyishdi. Hijr surasi 13-oyatdan 15-oyatgacha. Biz ularga, ya'ni kuffarlarga farishtalarni tushirgan, o'liklarni ular bilan so'zlashtirgan, biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan, ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdimi, Alloh xohlamaguncha ular iymon etmaydi. Lekin ularning to'lisi talablarini o'rinlagan taqdirdimi, Alloh xohlamaguncha ular iymon etmaydi. Lekin ularning to'lisi buni uqmaydi. An'am surasi 111-oyat. Shubsizki Parvardigorning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga bütün mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdimi, qattiq azobni ko'rmaycha iymon etmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Shuningdek, gunohkorlarning dillariga Qur'onni soldik.
Ular Qur'onni tushunib, uning fasohat balog'atini va mo'jiz ekanligini bilib turib iymon etmadi. Ular Allohning qattiq azobini ko'rmagcha Qur'onga ishonmaydi. U azob ularga ushtum keladi. Ular uning kelganligini tuymay qoladi. Ularga tuyuqsiz azob kelganda, ular bizga iymon etib uchun muhlat berilamdi deydi. Ular bizning azobimizning burunroq kelishini tilamdi aytib baqqana. Agar ularni nurg'un yillar ne'matlarimizdan bahramand qilsak, ondan ularga ogohlantirilgan azob kelsa, ularning bahramand bo'lgan ne'matlari ulardan azobni dab'iy qilishda hech narsaga asqatmaydi. Qandoqliki shahar bo'lmasin, vaz-nasihat qilish uchun payg'ambarlarni avatmaycha uni halok qilmadik. Ularni jazolashda biz zolim bo'lmadik. Sura Shuara 200-oyatdan 209-oyatgacha. İnkar qiling'uvchilarning toki azobni ko'rmaguncha iymon etmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo toki azobni ko'rmaguncha iymon etmaydigan gunohkorlarning dillariga inkor qilish, kufrlik qilish, tinish va tarsalik qilishdek yomon illatlarni kirgizayotganligini bayon qilib mundoq deydi. Shuningdek, gunohkorlarning dillariga Qur'onni soldik. Ular Qur'onni tushunib, uning fasohat balog'atini va mo'jiz ekanligini bilib turib iymon etmadi. Ular Allohning qattiq azobini ko'rmaguncha Qur'onga ishonmaydi. Ya'ni ularning azobni ko'rgan kunda aytgan o'zlari foyda bermaydi. Ular la'natga uchraydi, oxiratning azobiga duchor bo'ladi. U azob ularga ushtum keladi. Ular uning kelganligini tuymay qoladi. Ularga tuyuqsiz azob kelganda, ular bizga iymon etib uchun muhlat berilamdi deydi. Ya'ni ular azobni ko'rgan chaqda, agar o'zlariga azroq muhlat berilgan bo'lsa, Alloh taologa o'zlarining o'ylashcha ibodat qilishni orzu qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: "Ey Muhammad, kishilarni, ya'ni kuffarlarni azob keladigan kun, ya'ni qiyomat kunidan ogohlantirgin. Bu kunda zolimlar Parvardigorimiz bizga qisqagina vaqt muhlat bergan, ya'ni dunyoga qaytirgin, da'vatingni qabul qilayli, payg'ambarlar ergishayli deydi. Ularga sizlarga ilgari biz hargiz yo'qolmaymiz deb qasam ichmaganmidinglar deyildi." İbrahim surasi 44-oyat. Ya'ni mayli zolim yoki fosiq bo'lsin, har qanday bir kishi azobni ko'rganda qattiq pushaymon qiladi. Musa alayhissalom mundoq dedi: "Ey Parvardigorimiz, kishilarni yo'lingdan ozdirish uchun, ey Parvardigorimiz, Firavunga va uning qavmining cho'nglariga hayoti dunyoda zinnat buyumlarini, turli mol-mulklarni berding. Parvardigorimiz, ularning mol-mulklarini yo'q qilgin, ularning dillarini qattiq qilgin. Shuning bilan ular iymon etmay qattiq azobni ko'rsin." Alloh aytdi: "Ikkinglarning duosi ijobat qilindi. Da'vatinglarni davomlashtiringlar. Nodonlarning yo'liga ergashmanglar." Yunus surasi 88-oyatdan 89-oyatgacha. Bu Firavunga qilingan beddua edi. Bu duo ijobat qilindi. Shuning bilan Firavun toki azob uning kelmaguncha iymon etmadi. Alloh taolo Firavunning shunday qilganligini bayon qilib mundoq dedi: "Biz İsroil avlodini dengizdan o'tkazib o'tdik. Ularni Firavun va uning askarlari zulm va zo'ravonlik qilish yuzidan qo'g'ladi. Firavun g'arq bo'lgan vaqtida iymon etdimki, ey İsroil avlodi, iymon etgan ilohdan g'ayri iloh yo'qdir, men musulmonlardanman" dedi. Uningga deyildi: "Hayotdan umid uzganingda endi iymon etamsan? Ilgari Allohga osiylik qilgan va buzg'unchilardan bo'lgan eding." Yunus surasi 90-91-oyatlar. Ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda biz bir Allohga iymon etdik, biz burun Allohga sherik qilgan butlarni inkor qildik dedi. Bizning azobimizni ko'rgan chaqda aytgan iymonning ularga foydasi bo'lmadi. Bu ya'ni azobni ko'rganda aytgan iymonning foydali bo'lmasligi Allohning bandalari orasida tutgan yo'lidir. Bu chaqda kofirlar ziyon tortquchi bo'ldi. G'ofir surasi 84-85-oyatlar. Ular bizning azobimizning burunroq kelishini tilamdi. Ya'ni bu ularni ayblashdir va ularga qilingan tahdiddir.
Chunki ular payg'ambar alayhissalomni inkor qilish va azobning kelishini yiroq sanash yusidan agar sen rasullardan bo'lsang bizga Allohning azobini keltirgin deydi. Ankabut surasi 29-oyatning bir qismi. Ularning azobining burunroq kelishini umid qildiganligi haqida Alloh taolo mundaq dedi. Ular sendan azobning chapsan kelishini talab qiladi. Allah ularning halok bo'lishining muayyan vaqtini belgilanmagan bo'lsa edi, ularga azob albatta ular talab qilgan vaqtda keladi. Ularga azob cho'qim, ular xabarsiz holatda turganda ushtumtut keladi. Ular sendan azobning tez kelishini talab qiladi. Shak shubhisizki, jahannam qiyomat kuni kofirlarni qorshab turg'uchidir. Ankabut surasi 53-54-oyatlar. Aytib boqqina, agar ularni nurg'un yillar ne'matlarimizdan bahramand qilsak, ondan ularga ogohlantirilgan azob kelsa, ularning bahramand bo'lgan ne'matlari ulardan azobni dafi qilishda hech narsaga asqatmaydi. Ya'ni biz ularga nihoyatda uzun vaqt muhlat bersak, ondan ularga Alloh taolaning buyrug'i, ya'ni Alloh taolaning azobi kelsa, ularning bahramand bo'lgan ne'matlaridan qaysi narsa ulardan azobni to'sib qoladi? Ya'ni ularning bahramand bo'lgan ne'matlari ulardan azobni to'sib qola olmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Ular qiyomatni ko'rgan kunda go'yo o'zlarini dunyoda faqat bir kechqurun yoki bir etigan turgandek gumon qiladi. Naziat surasi 46-oyat. Shubhisizki ularni hayotga hamma kishidan, hatto mushriklardanmi hirs ko'rsin. Har biri 1000 yil umr ko'rishni orzu qiladi. Uzun umr ko'rish ularni azobdan qutuldirib qola olmaydi. Baqara surasi 96-oyatning bir qismi. U do'zaxga tashlangan chaqda uning meli hech narsaga asqatmaydi. Layl surasi 11-oyat. Şoň Allah taala mundaq dedi. Ularning bahramand bo'lgan ne'matlari ulardan azobni dafi qilishda hech narsaga asqatmaydi. Bu vaqtda hadisda mundaq bayon qilindi. Qiyomat kuni kafir keltirilib, uni o'tqa bir kirgizibla ilib chiqib, sen bundan burun biror yaxshi narsa ko'rib baqqanmiding? Sen biror ne'matlik narsa ko'rib baqqanmiding deb so'rildi. U ey Parvardigorim, sening noming bilan qasam qilamanki, yo'q deydi. Dünyada en qiyinchilik tortgan bir kishi keltirilib, uni jannatga bir kirgizibla ilib chiqib, sen biror qiyinchilik ko'rib baqqanmiding deb so'riladi. U ey Parvardigorim, sening noming bilan qasam qilamanki, yo'q. Ya'ni qiyinchilikdek biror ish bo'lmagan edi deydi. Ondan Alloh taolo adilligidan halok qilayotgan bir qavmni ularning iymon etmaslikka bahona sabab ko'rsatgan yo'llarni qo'ymagan, ularni ogohlantirgan, ularga payg'ambarlarni avatgan va dalil paketlarni turg'izib bo'lgandan keyin halok qilganligidan xabar berib mundaq deydi. Qandaqliki shahar bo'lmasin, vaz nasihat qilish uchun payg'ambarlarni avatmagicha uni halok qilmadik. Ularni jazolashda biz zolim bo'lmadik. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Payg'ambar avatmay turib, hech odamni jazolaganimiz yo'q. Isroil surasi 15-oyatning bir qismi. Parvardigoring shaharlarning markaziga, ularning oilasiga bizning oyatlarimizni o'qib beradigan bir payg'ambar avatmagicha shaharlarni halok qilguvchi bo'lmadik. Shaharlarning aholisi zolim bo'lmoqcha shaharlarni halok qilguvchimi bo'lmadik. Qasas surasi 59-oyat. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'onni shaytonlar elib tushgani yo'q. Bu ularga loyiq emas. Ularma uningga qodir bo'la olmaydi. Shubhisizki, ular, ya'ni shaytonlar o'g'irliqcha tanshashdan man'iy qilingandir. Shuara surasi 210, 211, 212-oyat to'g'risida. Qur'onni Jibril alayhissalomning elib tushganligi to'g'risida. Alloh taolo o'zining Qur'ondan iborat uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan botil yuzlanmaydigan hikmat bilan ish qiluvchi, madiyaga loyiq Alloh tarafidan nazil qilingan ulug' kitobidan xabar berib, uni Alloh taolo tarafidan yordam berilgan ishonchli farishta Jibril alayhissalomning elib tushganligini bayon qildi. Qur'onni shaytonlar elib tushgani yo'q. Shaytonlarning Qur'onni elib tushmasligida mundaq 3 xil sabab bor. Uning biri, shaytonlar Qur'onni elib tushishga loyiq emas. Ya'ni Qur'onni elib tushish shaytonlarning orzusi va talabi emas. Chunki buzg'unchilik elib berish va bandalarni ozdirish shaytonlarning tabiatidir.
Әксе Qur'on bo'lsa, yaxshilikqa buyurish va yomonlikdan to'sishni o'z ichiga olgan. Bu bandalarga nur, hidoyat va katta hujjatdir. Ya'ni Qur'on bilan shaytonlarning orasida qarmu-qarshilik bor. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Bu ularga loyiq emas. Ularmi uningga qodir bo'la olmaydi. Ya'ni mubada Qur'onni elib tushish shaytonlarga loyiq deb qaralgandimi, ular uni elib tushishga qodir bo'la olmaydi. Bu ikkinchi xil sababdir. Alloh taolo Qur'on haqida mundaq dedi: Agar biz Qur'onni biror taqqa nozil qilsak, cho'qim sen uning Allohdan qo'rqqanligidan bosh ekkanligini, yerilib ketganligini ko'ratding. Ashir surasi 21-oyatning bir qismi. Uchinchisi, mubada shaytonlar Qur'onni ilib tushishga loyiq bo'lgan va uningga qodir bo'lgan taqdirdami, shaytonlarning Qur'on bor yerga yetolmaydiganligini Alloh taolo ochiq bayon qildi. Chunki Qur'on tushayotgan vaqtida shaytonlar Qur'onni tinglashdan cheklangan. Qur'on payg'ambar alayhissalomga tushayotgan chog'da osmonlar kuchli farishtalardan iborat muhofizatchilar va ko'ydirguchi yulduzlar bilan to'lib ketadi. Payg'ambar alayhissalomning aralashtirib qo'ymasligi uchun shaytonlar Qur'ondan biror tal harfni tinglashga qodir bo'la olmaydi. Mana bu Alloh taolaning bandalariga qilgan rahmatidir, shariatini saqlashidir, kitobiga va payg'ambarga yordam berganligidir. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Shubhisizki, ular, ya'ni shaytonlar o'g'irliqcha tinglashdan man'i qilingandir. Alloh taolo bu vaqtda jinlardan xabar berib mundaq dedi: Jinlar aytdi: Biz osmon ahlining so'zlarini tinglash uchun osmonga chiqishni tiladik. Osmonning kuchli muhofizatchilar, ya'ni farishtalar bilan va ko'ydiruvchi yulduzlar bilan to'lib ketganligini bayqadik. Biz hamisha o'g'irliqcha tinglash uchun osmonning o'ltirishga bo'ldigan joylarida o'ltiratdik. Kimki endi o'g'irliqcha anglashga urindikan, uni kuzatib turgan ko'ydiruvchi yulduzlarni bayqaydi. Biz jinlar jamoasi zamindagilarga yomonlik iroda qilindimi yoki Parvardigori ularga yaxshilik iroda qildimi bilmaymiz. Jin surasi 8-9-10-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allohdan boshqa hech ilohga ibodat qilmag'in. Unda qilsang azob qilinuvchilardan bo'lib qolasan. Yaqin xish aqrabolaringni ogohlantirg'in. Sana ergashgan mu'minlarga muloyim bo'lg'in. Agar xish aqrabolaring sana osiylik qilsa, men sizlarning qilmishlaringlardan haqiqatan ado judaman degin. Nihoyatda g'olib, mehribon Allohga yo'langin. Alloh seni namozga qo'pqoningda ko'rib turadi. Namoz o'quvchilar orasidagi sajdaga borganlik, rukuga turganlik va qiyomda turganlik harakatingni ko'rib turadi. Shubhisizki, Alloh hammani anglab turg'uchidir, hammani bilib turg'uchidir. Shuara surasi 213-oyatdan 220-oyatgacha. Payg'ambar alayhissalomning urug' tuqqanlarini ogohlantirishga buyurilganligi to'g'risida Alloh taolo kishilarni avval o'ziga sherik keltirmay ibodat qilishga buyurdi va kim Alloh taologa sherik keltiradigan, uni azoblaydiganligidan xabar berdi. Ondan payg'ambarini, uning yaqin tuqqanlarini ogohlantirishga buyurdi. Ularni faqat ularning Alloh taologa bo'lgan iymonila qutuldirib qolganligini bayon qildi. Payg'ambar alayhissalom o'ziga ergashgan mu'minlarga muloyim bo'lishga va mayli qanday odam bo'lishidan qat'iy nazar uningga ularning ishidan osiylik qilgan odamdan ado juda bo'lib ketishga buyurdi. Shu Alloh taolo mundaq dedi: Agar xish aqrabolaring sana osiylik qilsa, men sizlarning qilmishinglardan haqiqatan ado judaman degin. Payg'ambar alayhissalomning urug' tuqqanlarini ogohlantirishga buyurilganligi uning boshqa kishilarni ogohlantirishga buyurilganligiga zid emasdir. Aksincha, urug' tuqqanlarini ogohlantirishga buyurilganligi bo'lsa, uning hamma kishilarni ogohlantirishga buyurilgan vazifasining bir qismidir. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni hamma kishilarni ogohlantirishga buyurib mundaq dedi: Qur'on ota-bobolari ogohlantirilmagan, ya'ni ularga payg'ambar kelmagan, g'ofil qolgan bir qavmni ogohlantirishing uchun g'olib, nihoyatda mehribon Alloh tarafidan nozil qilingandir. Yasin surasi 5-6-oyatlar. Makka aholisini
ve onun atrofidagilarni ogohlantirishing uchun, kishilarni qiyomat kunidan ogohlantirishing uchun sana biz mushundoq arabcha Qur'onni nazil qildik. Shura surasi 7-oyatning bir qismi. Parvardigoringning dargohiga yig'ilishdan qo'rqadiganlarning kufrdan, gunohdan saqlanishlari uchun ularni Qur'on bilan ogohlantirgin. An'am surasi 51-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, taqvodorlarga xushbish xabar berishing va serkesh qavmni ogohlantirishing uchun biz Qur'onni sening tiling bilan tushunishli qilib nazil qildik. Maryam surasi 97-oyat. Aytqinki, Alloh men bilan sizlarning oranglarda guvohdir. Menga Allohning guvohligi kifoyadir. Bu Qur'on menga sizlarni va qiyomatgacha Qur'on yetgan kishilarni ogohlantirish uchun vahiy qilindi. An'am surasi 19-oyatning bir qismi. Kuffar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladi ekan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir. Hud surasi 17-oyatning bir qismi. Bu haqda hadisda mundaq deb keldi. Jinim uning ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, mening payg'ambar bo'lganligimni mayli Yahudi yoki Xristian bo'lsin, mushu qavmdan birasi anglab turib, menga iymon etmagan bo'lsa, u do'zaxga kirdi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qildi. Biz bu yerda yuqoridagi oyatning tushganligini bayon qilib kelgan bir necha hadisni keltiramiz. Imom Ahmad, Alloh taolo uningga rahmat qilsin, Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalomga Alloh taolaning yaqin aqrabolarini ogohlantirgan degan oyat tushganda, payg'ambar alayhissalom Safa tig'ini ustiga chiqib, "Ey xaloyiq" deb vaqirdi. Shuning bilan kishilarning ichidan o'zi kelalaydiganlari o'zi keldi. Kelolmaydiganlari o'rniga boshqa birisini avatib bo'lsa-mo, hammaylar payg'ambar alayhissalomning qishig'iga yig'ildi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Abdul Muttallib jamoati, ey Fihri jamoati, ey Luay jamoati, aytinglarchi, navoda men mushtog'ning keyinda ustonlarga hujum qilmoqchi bo'lib turayotgan bir otliq qo'shin bor desam, sizlar menga ishonamsizlar?" dedi. Ular ha dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Undaqda men haqiqatan qattiq azob kelishdan burun sizlarga avatilgan bir ogohlantiruvchiman" dedi. Abu Lahab qo'pib: "Sen bugundan boshlab halok bo'l. Sen bizni mushuning uchun chaqirganmiding" dedi. Alloh taolo Abu Lahab haqida mundaq dedi. Abu Lahabning ikki qo'li qurib ketsin, amalda qurib ketdi. Masad surasi 1-oyat. Bu hadisni Imom Buxoriy, Muslim, Tirmiziy va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qildi. Imom Ahmad Aysha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolaning yaqin aqrabolarini ogohlantirgan degan oyat tushganda, payg'ambar alayhissalom turib, "Ey Muhammadning qizi Fatima, ey Abdul Muttalibning qizi Safiya, ey Abdul Muttalibning o'g'illari, men sizlar uchun Alloh taoladan hech narsa ega bo'lmayman. Sizlar mening mol-mulkimdan xohlaganinglarni so'ranglar" dedi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qildi. Imom Ahmad Qubaysa ibn Maxoriq va Zuhayra ibn Amirning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolaning yaqin aqrabolarini ogohlantirgan degan oyat tushganda, payg'ambar alayhissalom tog'ning eng ustidagi bir quram toshga chiqib, yuqori ovozda: "Ey Abdumunofning avlodi, men faqat ogohlantiruvchiman. Men bilan sizlarning misolinglar dushmanning o'zining balchaqalariga hujum qilishidan qo'rqib, balchaqalarni ogohlantirib, dushman hujum qilib keldi deb vaqirishgan başlagan adamning misoli o'xshashdir" dedi. Nihoyat g'olib, mehribon Alloh yo'langin. Ya'ni sen barliq ishonda Alloh taologa yo'langin. Chunki u sana yordam berguchi, seni saqlovchi, seni g'albaga erishtirguchi va so'zingni ustun qilguchidir. Alloh seni namozga qo'pqoningda ko'rib turdi. Ya'ni Alloh taolo sana ko'ngil bo'lguchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Parvardigoringning ularga bo'lgan azobni ta'xir qilish hukmiga sabr qilgin. Sen haqiqatan bizning himoyamizdadirsan." Tur surasi 48-oyatning bir qismi. Alloh seni namozga qo'pqoningda ko'rib turdi. Ibn Abbas bu oyatning ma'nosi haqida Alloh taolo seni namozga turganingda ko'rib turdi deganlikdir dedi.
Ikrama Alloh taolo payg'ambar alayhissalomning qiyom turganini, ruku qilganini va sajdaga borganini ko'rib turdi dedi. Hasan Alloh taolo sen yolg'iz namoz o'qigan vaqtingda ko'rib turdi dedi. Zakhok Alloh taolo sen yotgan yeringdan yoki o'tirgan o'rningdan turganingda ko'rib turdi dedi. Qatada Alloh taolo sen o'tirgan qopib turgan vaqtingda va hamma holatda ko'rib turdi dedi. Namoz o'quvchilar orasidagi sajdaga borganlik, rukuga turganlik va qiyomda turganlik harakatini ko'rib turdi. Qatada bu va buningdan ilgari kelgan oyat haqida Alloh taolo sen yolg'iz namozga turganingni va jamoat bilan namozga turganingni ko'rib turdi dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ikrama, Ata Xorasani va Hasan Basri qatorliqlar mana shunday dedi. Shubhisizki Allah hammani anglab turg'uchidir, hammani bilib turg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo bandalari qilgan har bir eg'iz so'zni anglab turg'uchidir. Ularning harakatlik va harakatsiz holatini bilib turg'uchidir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Sen qaysi holatda bo'lmagan, Qur'ondan qaysi narsani o'qimagan, sizlar qaysi bir ishni qilmanglar, uning bilan bo'layotgan vaqtinglarda hamon biz sizlarni kuzatib turamiz. Osmon zimindagi zarracha Alloh narsa va uningdagi kichik yoki cho'ng narsa bo'lsin, hech qaysi Allohning bilishidan chetda qolmaydi. Ularning hammasi Lavhul Mahfuzda xotirlangandir. Yunus surasi 61-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, Makka kuffarlariga aytqinki, sizlarga men shaytonlarning kimga tushadiganligini aytib beraymi? Ular har bir ig'vo to'quvchi gunohkorga tushadi. Ular farishtalarning so'zlarini o'g'irlikcha anglaydi. Ular ya'ni shaytonlarning to'lisa yolg'onchilardir. Shoirlarga gumrohlar ergishadi. Ularning so'z va'dalarida tangirqab yurganligini ko'rmamsan? Ular qilmaydigan narsalarni qildiq deb so'zlaydi. Faqat iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan Allohni ko'p zikr qilgan, zulmga uchragandan keyin o'zini qo'g'digan shoirlar buningdan mustasno. Zulm qiluvchilar uzoqqa qolmay qaysi joyga qaytadiganligini biladi. Sura Shuara 221-oyatdan 227-oyatgacha. Mushriklarning bo'xtonlariga berilgan raddiya to'g'risida Alloh taolo bu yerda so'zini Muhammad alayhissalom elib kelgan vahiy haq emas. U uning o'z ichidan to'qib olgan yoki jin uningga ilib kelgan nasihatidir degan. Mushriklarga qartib payg'ambarimizni mushriklarning bu so'zlaridan va bo'xtonlaridan pokladi. Payg'ambar alayhissalom ilib kelgan vahiyning faqat Alloh taolo tarafidan kelganligi, uni o'zining tushirganligi, vahiy qilganligi va uni ulug' ishonchli katta farishta Jibrilning ilib tushganligini eskartdi. Payg'ambar alayhissalomga tushgan vahiy shaytonlar tarafidan emasdir. Chunki ularda mushundoq katta Qur'onni ilib tushirganga rag'bat yo'qdir. Ular faqat o'zlariga o'xshash yolg'onchi, jinkash daxallarning qashig'iga tushidi. Ey Muhammad, Makka kuffarlariga aytqinki, sizlarga men shaytonlarning kimga tushadiganligini aytib beraymi? Ular har bir ig'vo to'quvchi gunohkorga tushidi. Ya'ni shaytonlar so'zlasa yolg'on so'zlaydigan, axloqi nachar bo'lgan daxallar va shularning tipidagi din yo'lidan chetnab ketgan fosiqlarning qishig'iga tushidi. Chunki shaytonlarmi shulardek yolg'onchi va fosiqlardir. Ular farishtalarning so'zlarini o'g'irlikcha anglaydi. Ular ya'ni shaytonlarning to'lisa yolg'onchilardir. Ya'ni shaytonlar osmonda bo'layotgan so'zlarga quloq solib, kelgusi to'g'riliq so'zlarni o'g'irlikcha anglaydi. Undan ular shu bir eg'iz so'zga 100 yolg'onni qo'shib, insonlar ichidagi daxallardan iborat o'zlarining yaqinlariga yetkazadi. Shuning bilan daxallar shaytonlardan anglagan so'zlarini kishilarga so'zlab beradi. Kishilar daxallarning shaytonlar osmondan anglab olib, ularga yetkazgan heliqi bir eg'iz so'zining rost chiqqanligi bilan ularning qolgan gaplarining hammasiga ishindi. Imom Buxoriy Aisha radhiyallohu anhaning bu vaqt mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir turkum kishilar daxallar to'g'risida payg'ambar alayhissalomdan so'radi. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan ular haq ustida emas dedi. Ular
Ey Allah Taala'nın peygamberi, daxallar rast sözlerini mi qiladigan dedi. Payg'ambar alayhissalom u haq so'z bo'lsa, jin o'g'irliqcha anglab bilib, uningga 100 dan ortiq yolg'onni aralashtirib, to'g'idek chiqildab, yaqinining qulqiga yetkazib bergan so'zdir dedi. İmam Buxoriy yana Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo osmonda biror ishga hukm chiqarsa, farishtalar uningga bo'ysunganlikdan va qo'rqqanlikdan qanotlarini urib ketadi. Farishtalarning qanotlaridan chiqqan ovoz xuddi toshga urilgan zanjirdan chiqqan ovozdekdir. Ularning dillaridan qo'rqinch ko'tarilganda bir-biriga Parvardigoringlar nima dedi deydi. Ular so'rg'ichiga Parvardigorimiz haqni dedi deydi. Allah yüksektir, kattadır. Farishtalarning bu so'zlarini gapni o'g'irliqcha anglaydigan jinlar anglab oladi. Abu Sufyan gapni o'g'irliqcha anglaydigan jinlar bir-birining ustida mana shunday ustlab turdi deb barmoqlarining birini yana birining ustiga almashtirdi. Eng ustida turib gapni anglab olgani, u gapni ostiga yetkazib beradi. Uning ostiga yetkazib beradi. Ular oxirida gapni sehrgar yoki dahoga yetkazib beradi. Ba'zi ular gapni sehrgar yoki dahoga yetkazib berib bo'lguncha ko'diruvchi yulduzlar ularga yetishib olib ko'dirib o'tadi. Ba'zida yetishib olib bo'lguncha gapni yetkazib berib bo'ladi. Sehrgar yoki dahan o bir og'iz rost gapga 100 yolg'onni qo'shadi. Kishilar bir-biriga sehrgar yoki dahanning bizga palani kuni mau gaplarni qilmaganmidi deydi. O'g'irliqcha anglangan osmondan ilib tushilgan shu bir og'iz so'zning sababi bilan sehrgar yoki dahan rostchil odamga aylanib qoladi. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. İmam Buxoriy Ayşe radhiyallohu anhadan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Farishtalar bulutda turib, zaminda bo'lgan ishlar to'g'risida so'zlashidi. Shaytonlar ularning gaplaridan biror og'izni anglab qilib, uningga 100 yolg'onni qo'shib, uning bilan daxillarning quloqini xuddi quti suv bilan to'ldirib olgandek to'ldirib o'tadi. Kafirlarning payg'ambar alayhissalomni shoir deganligiga berilgan raddiya to'g'risida. Shoirlarga gumrohlar agishidi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'ning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Inson va jinlarning ichidagi ozg'unlik yo'ldagi kafirlarga agishidi. Mujahid Alloh taolo uningga rahmat qilsin. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam va boshqalarmo shundoq dedi. Ikrama bir-birini she'r bilan so'kishadigan ikki shoir bor edi. Bir bo'lak kishilar yan bir-birini qo'lladi. Shuning bilan Alloh taolo shoirlarga gumrohlar agishido degan oyatni nozil qildi dedi. Ularning so'z va'dalarida tangirqab yurganligini ko'rmamsan. Ali ibn Abu Talha bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ular barliq foydasiz ishlar bilan hafilashib yuriydi. Zakhak bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ular so'zlarning hamma turlarida tangirqab yuriydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujahid va boshqalarmo shundoq dedi. Ular qilmaydigan narsalarini qildiq deb so'zlaydi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning zamonasida bir ansarlik, yana bir ansar, boshqa bir qarindishi, boshqa bir qavmdan bo'lgan ikki shoir bo'lib, ular bir-birini ayblashadi. O ikkisining har birining yonida o'z qavmidan bo'lgan, ularni qo'llaydigan ahmoqlar bor edi. Ondan Alloh taolo shoirlarga gumrohlar agishidi. Ularning so'z va'dalarida tangirqab yurganligini ko'rmamsan? Ular qilmaydigan narsalarini qildiq deb so'zlaydi degan oyatlarni tushirdi. Bu oyatlardan Qur'on tushirilgan bu payg'ambar dahan yoki shoir emasdir, chunki uning ahvoli dahan va shoirlarning ahvoliga butunlay o'xshamaydi degan maqsad ko'zda tutilgan. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga she'r o'rgatmaganligi haqida mundoq dedi. Uningga, ya'ni payg'ambarga biz she'r ta'lim bermadik. Uningga she'r munosib emas. U faqat
teriklarni ogohlantirish, kofirlarga azobning tegishli ekanligini bildirish uchun nozil bo'lgan vaz-nasihatdir. Vaz-nasihatdir va ro'shan Qur'ondir. Yasin surasi 69-70 oyatlar. Bu Qur'on albatta hurmatli payg'ambarning Alloh taolo tarafidan yetkazilgan so'zidir. U shoirning so'zi emasdir. Sizlar nihoyatda oz ishinisizlar. U kohinning so'zimi emas. Sizlar oz vaz nasihat olasizlar. U olamlarning parvardigori tarafidan nozil qilingandir. Haqqa surasi 40-oyatdan 43-oyatgacha. İslam şairlerining sifatlari to'g'risida. Muhammad ibn Ishaq Abu Hasan Salim Buradiyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning shoirlarga gumrohlar ergishido degan oyati tushganda Hasan ibn Sabit, Abdullah ibn Ravaha va Ka'b ibn Malik qatorliq islom shoirlari payg'ambar alayhissalomning qishig'iga yig'lashgan holatida kelib, haqiqatan Alloh taolo yuqoridagi oyatni tushirganda bizning shoir ekanligimizni biladi deyishdi. Ondan payg'ambar alayhissalom ularga faqat iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan, Allohni ko'p zikr qilgan, zulmga uchragandan keyin o'zini qo'g'digan shoirlar buningdan mustasno degan oyatni o'qib berib, sizlar Allohni ko'p zikr qilgan, zulmga uchragandan keyin o'zini qo'g'daydigan shoirlar degan oyatlarda tilga ilingan shoirlardirsizlar dedi. Bu asarni Ibn Abu Hatim va Ibn Jarirmo Ibn Ishaqdan shundoq rivoyat qildi. Lekin bu sura Makkada tushgan tursa, qandoq bo'lib ansarlardan bo'lgan o shoirlar bu oyatlarning tushishiga sababchi bo'ldi. Bu oyatlarning o shoirlar haqida tushganligi to'g'risida kelgan rivoyatlarni izlanib beqishga to'g'ri keladi. Yuqorida bayon qilingan asarlar to'g'riliq darajasiga yetmagan asarlardir. Ularga asoslanishga bo'lmaydi. To'g'risini bilguchi Alloh taoladir. Alloh taolaning faqat iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan, Allohni ko'p zikr qilgan, zulmga uchragandan keyin o'zini qo'g'digan shoirlar buningdan mustasno degan oyatining mazmunining ichiga mayli ansarlik yoki boshqa yerlik shoirlar bo'lsin, oyatda bayon qilingan xislatlar tepildigan hamma shoir kirdi. Hatto islom kelishdan burungi davrning shoirlaridan islom va musulmonlarga qarshi she'r o'qib, keyin tavba qilgan, qilmishlaridan qaytgan, yaxshi amal ibodat qilgan, islom va musulmonlarga qarshi she'r o'qiganligi uchun Alloh taologa ko'p tavba qilgan, islom va musulmonlarni burun ayblagan bo'lsa, keyin madiylagan shoirlarmo bu oyatning mazmunining ichiga kirdi. Shuningdek, hozirgi davrimizda islom dinini tushunishdan burun islom dini yoki musulmonlarga qarshi she'r o'qib solgan bo'lsa, chin dil bilan Alloh taologa tavba qilsa, u shu oyatlarning mazmuniga kirdi. Yozuvchilarning hukmi shundoq bo'ladi. Chunki shubhisizki yaxshi ishlar orqali yomon ishlar yuyildi. Shuningdek, Abu Sufyan ibn Haris ibn Abdul Muttalibning tog'asining o'g'li bo'lgan payg'ambar alayhissalomga kishilarning ichida eng qattiq o'chmanlik qildigan va payg'ambar alayhissalomni eng qattiq ayblaydigan odam edi. U iymon etib islomga kirish bilan payg'ambar alayhissalom uningga eng sevimli ko'rinadigan kishiga aylandi. O payg'ambar alayhissalomni burun ayblagan bo'lsa, keyin madilida va ilgari yomon ko'rgan bo'lsa, keyin so'ydi. Zulmga uchragandan keyin o'zini qo'g'digan shoirlar buningdan mustasno. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma o shoirlar mu'minlarni she'rlari bilan ayblagan, kofirlarga raddiya bergan shoirlardir dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid, Qatada va boshqalar shundoq dedi. İmam Buxoriy rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalomning Hassanga kofirlarga she'r bilan hujum qilgan, Jibril sen bilan billa deganligini bayon qilindi. Imom Ahmad mundaq bir hadisni rivoyat qildi. Ka'b ibn Malik payg'ambar alayhissalomga shak shubhisizki Alloh taolo shoirlar haqida oyat tushirdi dedi. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan mu'min kishi Alloh taolaning yo'lida
qilichi va tili bilan jihad qiladi. Jinim uning qo'lida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, sizlar ey shoirlar, sizlarning tilinglar bilan atgan she'rlaringlar dushmanga xuddi nayzidek tegidi dedi. Zulm qiluvchilar uzoq qolmay qaysi joyga qaytadiganligini biladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: "O kunda kofirlarning o'zlari foyda bermaydi. Ular la'natga uchraydi. Ular oxiratning azobiga duchor bo'ladi." G'ofir surasi 52-oyat. İmam Ahmed bu vaqtda Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Zulm qilishdan saqlaninglar. Haqiqatan zulm qiyomat kuni nurg'un zulmlarga aylandi. Qatada ibn Daama Alloh taolaning zulm qiluvchilar uzoq qolmay qaysi joyga qaytadiganligini biladi degan oyatning ma'nosi haqida mayli shoirlar yoki boshqalar bo'lsin, zulm qiluvchilar qayerga qaytadiganligini uzoq qolmay biladi dedi. Barliq hamd sana olamlarning parvardigori bo'lsin. Shuning bilan Shuara surasining tafsirisi tugdi. Bismillahirrohmanirrohim. Naml surasi Makka da nazil bo'lgan 93 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Tasin. Bu Qur'onning va ro'shan kitobning oyatlaridir. Mu'minlar uchun hidoyatdir va xush xabardir. Shundaq mu'minlar ki ular namozni ado qiladi, zakot beradi va oxiratga jazman ishonadi. Oxiratga ishonmaydiganlarga ularga amallarini haqiqatan chiroyli ko'rsatdik. Ular gumrohligida tangriqab yurishdi. Ular dunyoda qattiq azobga duchor bo'ladi. Oxiratda ular eng ziyon tortquchilardir. San Qur'on albatta hikmat bilan ish qiluvchi, hamman biluvchi Alloh tarafidan beriladi. Sura Naml 1-oyatdan 6-oyatgacha. Qur'onning Alloh taolo tarafidan mu'minlarga hidoyat va xush bishoratchi, kofirlarga ogohlantiruvchi bo'lib tushganligi to'g'risida. Suralarning 5da kelgan uzilib o'qilgan elifba harflari to'g'risidagi bayonimiz Baqara surasining 5da so'zlanib o'tildi. Bu Qur'onning va ro'shan kitobning oyatlaridir. Mu'minlar uchun hidoyatdir va xush xabardir. Ya'ni bu oyatlar Qur'onning va ro'shan kitobning oyatlaridir. Qur'on faqat uningga iymon etgan, uningga ergashgan, ishongan, amal qilgan, farz namozlarni o'qigan, farz qilingan zakotlarni bergan, qiyomatning bo'ldiganligiga, o'lgandan keyin tirilishning haq ekanligiga, qilgan qilmishlarining yaxshisiga mukofot, yomoniga jazo beriladiganligiga, jannat va do'zaxning haq ekanligiga ishonganlar uchun hidoyatdir va xush bishoratdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: "U iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak shubhiga shifodir. Iymon etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan eg'irdir." Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari eg'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Yani shular yiroqdan nido qilinuvchilardir. Ya'ni ular haqni qabul qilmaslikda iymonga yiroqdan chaqirilgan musofirning yiroqlikdan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Fussilat surasi 44-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, taqvodorlarga xush xabar berishing va sarkash qavmni ogohlantirishing uchun biz Qur'onni sening tiling bilan tushunishli qilib nazil qildik. Maryam surasi 97-oyat. Oxiratga ishonmaydiganlarga, ya'ni oxiratni inkor qilganlarga va uning bo'lishini yiroq deb qaraydiganlarga ularning amallarini haqiqatan chiroyli ko'rsatdik. Ular gumrohligida tangriqab yurishdi. Ya'ni biz ularning qilmishlarini o'zlariga chiroyli ko'rsatdik va ularni ozg'unliklarida cho'nqurlashtirdik. Shuning bilan ular ozg'unliklarida tangriqab yuriydi. Bu ularga ularning oxiratni inkor qilganligi uchun berilgan jazodir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Ularning dillarini, ko'zlarini haqni tushunish va ko'rishdan burutimiz. Ular dastlabda mo'jizalarga
mo'jizalarga ishonmaganidek, ya'ni ishonmaydi. Ularni gumrohligida tangirqab yurishga qo'yib o'tamiz. An'am surasi 110-oyat. Ular dunyoda qattiq azobga duchor bo'ladi. Ya'ni ular dunyo va oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Oxiratda ular eng ziyon tortquchilardir. Ya'ni hamma odam to'plangan maydon, ya'ni masharagahda mushu tipdagi kishilardan boshqa hech qanday ziyon tortquchi kishilar yo'qdir. Sana Qur'on albatta hikmat bilan ish qilguvchi, hamman bilguchi Alloh tarafidan beriladi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida: "Ey Muhammad, sen Qur'onni hikmat bilan ish qilguvchi, hamman bilguchi Alloh tarafidan topshirib olasan" deganlikdir. Ya'ni Alloh taolo buyurgan va to'sgan ishlarida hikmat egisidir. Alloh taolo ishlarning kattasini va oddiysini bilguchidir. Alloh taolaning bergan xabari nihoyatda rostdir va chiqargan hukmi nihoyatda adildir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Parvardigoringning so'zi nihoyatda rostdir, nihoyatda to'g'ridir. An'am surasi 115-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Musa ahlisiga: "Men haqiqatan o't ko'rdim. Men o'tning yeniga berib, yo'l to'g'riliq biror xabar o'qib kelay. Yoki sizlarning sinishinglar uchun o'tdan bir cho'g' ilib kelay" dedi. Musa o'tning yeniga kirganda mundaq nida anglandi: Alloh o'tning yenidagi kishini va o'tning atrofidagilarni muborak qildi. Olamlarning parvardigori Alloh pokdir. Ey Musa, shubhisizki men g'olib, hikmat bilan ish qiluvchi Allohdirman. Asog'ni tashlag'in. Musa hadisaning go'yo ajdahodek tez harakatlanayotganligini ko'rganda orqasiga burilib chekindi. Keyniga, ya'ni qo'rqqanidan ejderhoga qaray olmadi. Alloh aytdi: "Ey Musa, qo'rqmagin. Mening huzurimda payg'ambarlar albatta qo'rqmaydi. Lekin kimki o'ziga zulm qilsa, ondan yomon amallarini yaxshi amalga o'zgartsa, men uningga nihoyatda mag'firat qilg'uchiman, nihoyatda mehribondirman. Qo'lingni qo'yningga solg'in, u hech qanday illatsiz oppoq bo'lib chiqadi. Bu mening Firavn va uning qavmiga ilib berishing uchun bergan 9 mo'jizamning ichidadir. Ular haqiqatan past qavm edi. Ularga bizning nurg'un ro'shan oyatlarimiz nozil bo'lgan chaqda ular bu ro'shan sehrdir dedi. Ular u oyatlarni ichida e'tirof qildi, lekin ular uni zulm va takabburlik qilish yuzidan inkor qildi. Bozg'unchilarning oqibatining qanday bo'lganligiga qarag'in. Sura Naml 7-oyatdan 14-oyatgacha. Musa alayhissalomning qissasi va Firavnning oqibati to'g'risida. Alloh taolo o'zining Musa alayhissalomni payg'ambarlikka qanday tanlaganligi, uningga qanday yo'sinda bevosita so'zlaganligi, pichirlaganligi, uningga qanday katta mo'jizalarni va keskin dalil paketlarni berganligi, uni Firavn va uning odamlariga payg'ambar qilib avatganligi, ularning Musa alayhissalom ilib kelgan mo'jizalarni inkor qilganligi, uningga ishonmaganligi, uningga agishishdan va uning bo'ysunishdan cho'nglik qilganligidan iborat. Musa alayhissalomning ishlarini payg'ambari Muhammad alayhissalomga aslatib mundaq deydi: O'z vaqtida Musa ahlisiga, ya'ni sen Musa qorong'i bir kechada ayoli bilan yo'lga chiqib ezib ketgan vaqtida to'rt teg'i tarafida lovuldab ko'rinayotgan o'tni ko'rib, ayolga degan ma'ruf so'zlarini eslagin. Men haqiqatan o't ko'rdim. Men o'tning yeniga berib, yo'l to'g'riliq biror xabar o'qib kelay. Yoki sizlarning sinishinglar uchun o'tdan bir cho'g' ilib kelay dedi. Ish Musa alayhissalomning degandek bo'ldi. Musa alayhissalom o't ko'ringan yerga berib, u yerdan payg'ambarlik
berilishdan iborat cho'ng xabar va katta nurni ilib qaytdi. Shu Alloh taolo mundaq dedi. Musa o'tning yeniga kelganda mundaq nida anglandi. Allah uni o'tning yenidagi kishini va o'tning atrofidagini muboraklik qildi. Ya'ni Musa alayhissalom o't yo'rqa ko'ringan yerga yetib borganda o'tning yop-yeshil bir daraxtda adib ulg'ib kuyayotganligini, kuygan siri daraxtning texmo yeshillashib berayotganligidan iborat ajoyib bir manzarani ko'rdi. Musa alayhissalom beshini ko'tarib daraxtning uchiga qarag'udek bo'lsa, u daraxtning uchidagi nur osmonning qa'riga tutashgan ekan. İbn Abbas ve başkalar daraxtdagi o't emas, faqat paqirab turgan nur edi dedi. İbn Abbas yana bir rivoyatda o alemlarning parvardigorining nuri edi dedi. Musa alayhissalom ko'z oldidagi bu ishdan hayron qolgan holatida turib qoldi. Shuning bilan uningga mundaq nida anglandi. Allah o'tning yenidagi kishini va uning atrofidagilarni muborak qildi. İbn Abbas, İkrama, Said ibn Jubayr, Hasan ve Qatada qatorliqlar o'tning atrofidagilarni farishtalar ko'zda tutildi dedi. Alemlerning parvardigori Allah pakdir. Ya'ni Allah Taala xohlaganini qiladi. Allah Taolaga mahluqotlarining birarsim o'xshamaydi. Mahluqotlaridan birisi uni to'liq bilib bo'lolmaydi. O yuqori martabalik hammadan ulug' zotdir. O hech qanday bir mahluqotiga o'xshamaydi. Osmon va zamin uni qorishib olmaydi. U birdir, hamma uning muhtojdir. U o'z tarafidan yaratilgan narsalarga o'xshab qilishdan pokdir. Ey Musa, shubsizki men g'olib hikmat bilan ish qiluvchi Allohdirman. Ya'ni Alloh taolo Musa alayhissalomga uningga so'z qilgan, uning bilan fikrlashgan zotning hamma narsadan ustun kelguchi, hamma narsani tizginlaguvchi va hamma narsaning ustidan g'alaba qilguvchi so'z va qilgan ishlarida hikmat egisi Musaning parvardigor bo'lgan zot Alloh taolo ekanligini bildirib qo'ydi. Ondan Alloh taolo o'zining xohlaganini qiladigan va hamma narsa kuchi yetadigan zot ekanligiga ochiq paket ko'rsatish uchun Musa alayhissalomni qo'ldagi asini tashlashga buyurdi. Musa alayhissalom qo'ldagi asini tashlagan edi. Asa shu hamon nihoyat cho'ng va bek tez harakat qilgan katta bir yilonga aylandi. Shu Alloh taolo mundaq dedi. Musa asining go'yo ejderhodek tez harakatlanayotganligini ko'rganda orqasiga burilib chekindi. Keyniga, ya'ni qo'rqindan ejderhoga qaray olmadi. Allah aytdi: "Ey Musa, qo'rqmagin. Mening huzurimda payg'ambarlar albatta qo'rqmaydi. Ya'ni sen oldingda ko'rayotgan bu narsadan qo'rqma. Chunki men seni payg'ambarlikka tanlamoqchi va yuz obro'li bir payg'ambar qilmoqchi bo'layapman. Lekin kimki o'ziga zulm qilsa, undan yomon amallarini yaxshi amalga o'zgarsa, men uningga nihoyat mag'firat qiluvchidirman, nihoyat mehribondirman." Bu oyat butun insoniyatga katta bir xush xabardir. Chunki oyatda kimki yomon ishlarni qilib, undan uningdan qo'lini uzib qaytib chiqib, Alloh taolo tavba qilsa, Alloh taoloning shak shubisiz uning gunohini kechiradiganligi bayon qilindi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: "Tavba qilgan, iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, undan to'g'ri yo'lda mangan odamni men albatta nihoyat mag'firat qiluvchiman." Taha surasi 82-oyat. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, undan Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qiluvchi, nihoyat mehribon ekanligini ko'rdi. Nisa surasi 10-oyat. Qo'lingni qo'yningga solgin, u hech qanday illatsiz oppoq bo'lib chiqadi. Mana bu Musa alayhissalomga berilgan yana bir mo'jizadir. Xohlaganini qiladigan Alloh taolaning qudratining kattaligi va mushu mo'jiza qilinib berilgan kishining rasul ekanligini ko'rsatadigan cho'ng bir dalil paketdir. Undaq bo'lsa Alloh taolo Musa alayhissalomni qo'lni chapilning yonchiqiga silishga buyurdi. Musa alayhissalom qo'lini chapilning yonchiqiga silib chiqarganda qo'li xuddi ko'zni chaqnatadigan chaqmoqdek faqroq turadigan oyning parchasidek oppoq holatda chiqdi. Bu mening Firavon va uning qavmiga ilib berishim uchun bergan 9 mo'jizamning ichidadir. Ular haqiqatan fosiq qavm edi. Ya'ni asining yilonga aylanishi bilan qo'lining chapanning yonchiqidan oq holatda chiqishi
Musa alayhissalomning haq payg'ambarligini isbotlash uchun Alloh taolaning uning bergan 9 mo'jizasining biri ekanlik. Mo'jizaning ikkinchisidir. Ikkisidir. Alloh taolo Musa alayhissalomga 9 mo'jiza berganligi haqida mundaq dedi. Biz Musaga haqiqatan 9 ro'shan mo'jiza ato qildik. Isro surasi 101-oyatning bir qismi. Biz 9 mo'jiza haqida yuqorida to'xtalib o'tdik. Ularga bizning nurg'un ro'shan oyatlarimiz nozil bo'lgan chaqda ular bu ro'shan sehrdir dedi. Ya'ni ular Musa alayhissalomga o'zlarining sehrlari bilan qarshi turmoqchi bo'ldi. Ular shunday qildi, lekin mag'lub bo'ldi. Xor bo'lgan holda shaharga qaytdi. Ular o oyatlarini ichida e'tirof qildi, lekin ular uni zulm va takabburlik qilish yuzidan inkor qildi. Ya'ni ular o'z mo'jizalarining Alloh taolo tomonidan tushirilgan haqiqat ekanligini ko'ngillarida bildi. Lekin ular o'zlariga uvol qilish, mijoz xuluqlarining o'sonlik sababida Alloh taolaning rahmatidan yiroqlashib ketganligi va haqiqatga erishishga cho'nglik qilish yuzidan amaliyotida o mo'jizalarni inkor qildi va uningga e'tibor bermadi. Shu Alloh taolo mundaq dedi: Buzg'unchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in. Ya'ni Muhammad sen ularning oqibatining Alloh taolaning ularni halok qilib o'tishi va bir atigandala ularning birini qo'ymay suq cho'ktirib o'tishi bo'lganligiga qarag'in. Bu oyatdan maqsad tuvandikilardan iboratdir. Muhammad va uning Parvardigor tarafidan elib kelgan haqiqatni inkor qiluvchilar. Firavun va uning odamlariga kelgan oqibatning sizlarga kelib qilishidan saqlaninglar. Sizlarning mushunday oqibatga qilishinglar bekmo haqliqdir. Chunki sizlar inkor qilayotgan Muhammad alayhissalom Musa alayhissalomdan sharaflidir va kattadir. Alloh taolo Muhammad alayhissalomga uning vujudida va axloqlari tepildigan dalillarni berganligi, uning payg'ambar bo'lib kelganligidan burun o'tgan payg'ambarlarning xushbishorat berib ketganligi va u payg'ambarlardan agar Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelsa, ularning uningga iymon etishiga ahd olganlik uchun Muhammad alayhissalomning ilib kelgan dalil paketlari Musa alayhissalom ilib kelgan dalil paketlaridan kuchlidir. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan Davudga, Sulaymonga dunyo va din ilmlaridan keng ilm ato qildik. Ular aytdi: "Jimi hamd sana bizni nurg'un bandalardan ortiq qilgan Allohga xosdir." Sulaymon payg'ambarlikda, ilmda, podshohlikda otasi Davudga varislik qildi. O insonlar bizga qushlarning tilini ta'lim berdi. Ta'lim berildi. Dunyoning ne'matlaridan hamma narsa ato qilindi. Bu albatta Allohning ro'shan ihsonidir dedi. Sulaymonning jinlardan, insonlardan va qushlardan bo'lgan qo'shinlari to'plandi. Sulaymon alayhissalom ularning oldida dabdaba bilan ma'atdi. Ular tartibli o'rinlashtirgan edi. Ular Shamdagi bir chumullar vodisiga yetib kelganda bir chumul aytdi: "Ey chumullar, uvullaringlarga kirib ketinglar. Sulaymon va uning qo'shini uqishmasdan sizlarni yenjib etmasin." Sulaymon chumulning so'zidan tabassum qilib kuldi va aytdi: "Parvardigorim, sen meni menga va ota-onang bergan ne'matingga shukr qilishga, sen rozi bo'lgan yaxshi amallarni qilishga muvaffaq qilgin. Rahmating bilan meni yaxshi bandalaring qatoriga kirgizgin." Sura Naml 15-oyatdan 19-oyatgacha. Davud alayhissalom bilan Sulaymon alayhissalomning qissasi. Sulaymon alayhissalomning askarlarining tartiblanishi va uning chumulalar vodisidan o'tishi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandisi va payg'ambar bo'lgan Davud alayhissalom bilan uning o'g'li Sulaymon alayhissalomlarga katta ne'matlarni, nurg'un narsalarni va chiroyli sifatlarni, ya'ni dunyolikda kuchli va katta podshoh qilish, dinni payg'ambar va dinni yetkazish vazifasini topshirish bilan dunyo va oxiratning baxt saodatini birga berishdan iborat katta ne'matlarini ato qilganligidan xabar berdi. Shun Alloh taolo mundaq dedi: "Biz haqiqatan Davudga, Sulaymonga dunyo va din ilmlaridan keng ilm ato qildik." Ular aytdi:
Cimi hamdu sana bizni nurg'un bandalaridan ortiq qilgan Allohga xosdir. Sulaymon payg'ambarlikda, ilmda, podshohlikda otasi Davudga varislik qildi. Ya'ni Sulaymon alayhissalom podshohlikda va payg'ambarlikda Davud alayhissalomga varislik qildi. Sulaymon alayhissalomning Davud alayhissalomga bo'lgan varisligi hargiz mol-mulkda bo'lgan varislik emasdir. Agar bu varislik mol-mulkda bo'lgan varislik bo'lgan bo'lsa, Sulaymon alayhissalom Davud alayhissalomning bolalarining ichidan bu varislikqa yolg'iz o'ziga xos qilinmagan bo'ladi. Chunki Davud alayhissalomning 100 ayoli bor edi. Shunga bu varislikdan podshohlikda va payg'ambarlikda bo'lgan varislik ko'zda tutiladi. Hamda payg'ambarlarning mol-mulklari uning mirosxo'rlariga taqsim qilib berilmaydi. Payg'ambar alayhissalom bu vaqtda mundaq dedi: Biz payg'ambarlar guruhi miros qoldirilganlardan qilinmaymiz. Biz qo'yib ketgan mol-mulklar sadiq hisoblanadi. Ey insonlar, bizga qushlarning tili ta'lim berildi. Dunyoning ne'matlaridan hamma narsa ato qilindi, dedi. Ya'ni Sulaymon alayhissalom o'ziga Alloh taolaning katta podshohlik va kuch-qudrat berganligidan iborat ne'matlaridan xabar berdi. Hatto Alloh taolo unga inson, jin va qushlarni bo'ysundirib berdi. Uni qushlarning va hayvonotlarning tillarini bilalaydigan qildi. Alloh taolo va uning payg'ambari bizga bergan xabardan bilishimizcha, bu hech bir odamga berilib boqmagan alohida bir ishdir. Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga havodagi qushlarning va har turli hayvonlarning o'zaro so'zlashadigan tillarini bildirdi. Shunga Sulaymon alayhissalom mundaq dedi: Ey insonlar, bizga qushlarning tili ta'lim berildi. Dunyoning ne'matlaridan hamma narsa ato qilindi. Ya'ni bizga bir podshohlikqa keraklik bo'lgan hamma narsa berildi. Sulaymon alayhissalom bu albatta Allohning ro'shan ihsonidir dedi. Ya'ni bu Alloh taolaning bizga bo'lgan oshkora ochiq marhamatidir. Sulaymonning jinlardan, insonlardan va qushlardan bo'lgan qo'shinlari to'plandi. Sulaymon alayhissalom ularning oldida dabdaba bilan ma'atdi. Ular tartiblik o'rinlashtirilgan edi. Ya'ni Sulaymonning jinlardan, insonlardan va qushlardan bo'lgan qo'shinlari to'plandi. Sulaymon alayhissalom katta bir qo'shinning ichida mangdi. İnsanlar Sulaymon alayhissalom yondashib mangdi. Jinlar insonlarning keyinda, qushlar bo'lsa Sulaymon alayhissalomning ust tarafida mangdi. Agar havo issiq, qushlar qanotlari bilan uning soya tashlaydi. Ular tartiblik o'rinlashtirilgan edi. Ya'ni ularning birining o'ziga belgilab berilgan mangish o'rnidan ilgarilab ketib, Sulaymon alayhissalomning oldiga o'tib ketib qolmaslik uchun qo'shinning oldida manganlar keyindagilarning itiklab ketishini to'sib mang'atdi. Mujohid xuddi hozirgi davrdagi podshohlar keyindagilarning oldiga ilgarilab chiqib ketishining oldini olish uchun manganlarning keyniga ittirib saflarni redlaydiganligini o'rinlashtirgandek, Sulaymon alayhissalom har bir turdagi hayvonlarning oldiga ularning keyniga ittirib tizginlab turadiganlarni o'rinlashtirdi, dedi. Ular Shamdagi bir chumullar vadisiga yetib kelganda, ya'ni Sulaymon alayhissalom qo'shinlari bilan chumullar jilg'asidan o'tganda bir chumul aytdi: Ey chumullar, o'g'illaringlarga kirib ketinglar. Sulaymon va uning qo'shini o'qmasdan sizlarni yenjib etmasin. O Sulaymon alayhissalom chumulning degan gapini tushunib, Sulaymon chumulning so'zidan tabassum qilib kuldi va aytdi: Parvardigorim, sen meni, menga va ota-onamga bergan ne'matingga shukr qilishga, sen rozi bo'lgan yaxshi amalni qilishga muvaffaq qilgin. Rahmating bilan meni yaxshi bandalaring qatoriga kirgizgin. Ya'ni Sulaymon alayhissalom, sen meni qushlar va hayvonlarning tilini bilishdan iborat ne'matlarni menga berganligingga, ota-onamga islomni va iymonni berganligingga shukr qilishimga nasib qilsang, sen xursand va rozi bo'lgan yaxshi amallar ibodat qilishimda utuqli qilsang, jinimni olgan vaqtingda meni yaxshi bandalaring va sana eng yaqin bo'lgan yuqori darajadagi kishilarning qatoriga kirgizsang, dedi. Bismillahirrohmanirrohim. O qushlarni ko'zdan kechirgandan keyin aytdi: "Menga nima bo'ldi? O'pibni ko'rmayman-g'o, ya u yo'qib ketdimi? Uni cho'qim qattiq jazolayman, ya uni cho'qim bo'g'izlayman, ya cho'qim yo'qib ketganligini aqlaydigan bir ro'shan dalil keltirdi." Sura Naml 20-21 oyat to'g'risida.
Öpüpnün yo'q bo'lib ketishi to'g'risida Mujahid, Said ibn Jubayr va boshqalar Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Öpüp safarlarda Sulaymon alayhissalomni Subar yerga boshlab operatdi. Sulaymon alayhissalom cho'l jazirada bo'lsa, Öpüpni chaqirdi. Öpüp Sulaymon alayhissalomga yer ostidagi suvni xuddi insonlar yer yuzidagi ochiq turgan narsani ko'rganda ko'rib berdi va u suvning yer yuzidan qanchalik cho'nqiroq ekanligini xabar berdi. Öpüp Sulaymon alayhissalomga Subar yerini ko'rsatib bersa, Sulaymon alayhissalom jinlarni u yerni kovlab suvni chiqarishga buyurdi. Bir kuni Sulaymon alayhissalom bir cho'lda Öpüpni izlab, barliq qushlar orasiga ko'z yugurtib chiqdi. Lekin o qushlarni ko'zdan kechirgandan keyin aytdi: "Menga nima bo'ldi? Öpüpni ko'rmayman-ku, ya u yo'qolib ketdimi?" dedi. Bir kuni Ibn Abbas kishilarga mushto'g'riliq so'zlab beryotdi. Kishilarning ichida Nafi ibn Azraq ismli bir xavarij bor bo'lib, bu xavarijni Ibn Abbasning so'zlariga to'la qarshilik bildirdi. Ibn Abbas shu gaplarni qilayotganda u xavarij Ibn Abbasga: "Ey Ibn Abbas, to'xta. Bugun sen so'zda tutilding" dedi. Ibn Abbas: "Qaysi so'z tutildim?" dedi. "O sen Öpüpni yerning ostidagi suvni ko'rib beradi" deding. Undaqda bir kichik bola basmoqqa don silib, basmoqning ustiga to'p chechib qo'ysa, Öpüp donni elish uchun basmoqqa tushsa, uni bol tutib olayotgan-ku" dedi. Ibn Abbas: "Agar bu kishi berib Ibn Abbasga radiya berib tutib oldin deb yurmaydigan ish bo'lsa, men buningga hargiz javob bermaydim" dedi. Va uning qarab: "Voy sana, agar Alloh taolaning o'rinlashtig'ini kelsa, ko'z ko'rmas bo'ladi va qo'rqinch yo'q bo'ladi" degan javobni berdi. Ya'ni bu ish Alloh taolaning o'rinlashtirish bilan bo'lgandir. Alloh taolo Öpüpni shunday qilishga o'rinlashtirgan bo'lg'achqa Öpüp yer ostidagi suvni ko'ra oladi demoqchi. Xavarij Ibn Abbasga: "Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, buningdan keyin sen bilan Qur'onning bir emasliz to'g'risida hargiz munozirlashmayman" dedi. Uni cho'qim qattiq jazolayman. A'mash Ibn Abbasning Sulaymon alayhissalom bu so'zidan uning tuklarini yo'ndayman demoqchidir deganligini rivoyat qildi. Abdullah ibn Shaddad uning tuklarini yo'ndayman va uni kun ostiga tashlab qo'yman demoqchidir dedi. Shuningdek, ko'plagan salaf olimlari Sulaymon alayhissalomni Öpüpni yo'ndab, chumulalarning yeyish uchun tashlab qo'ymoqchi bo'ldi dedi. Ya uni cho'qim bo'g'izlayman, ya uni cho'qim o'ltirman, ya cho'qim yo'qolib ketganligini aqlaydigan bir ro'shan dalil keltirdi. Ya'ni ochiq bir sabab keltirdi. Sufyan ibn Uyayna va Abdullah ibn Shaddad mundaq dedi: "Öpüp qaytib kelganda qushlar uningga qanday xabar elib kelding? Sulaymon qiningni nazar qilyapti, ya'ni seni o'ltirmoqchi bo'ldi" dedi. Öpüp Sulaymon meni o'ltirishdan boshqa jazoning gapini qildimi dedi. Qushlar: uni cho'qim qattiq jazolayman, ya uni cho'qim bo'g'izlayman, ya cho'qim yo'qolib ketganligini aqlaydigan bir ro'shan dalil keltirdi" dedi. Deyishdi. Öpüp undaq bo'lsa qutulib qolgudekman dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Uzoq o'tmay Öpüp keldi. U aytdi: "Men sen bilmagan ishni bilib keldim. Sana men Sabadin, ya'ni Yamandagi Saba shahridan bir muhim xabar elib keldim. Men haqiqatan ularga, ya'ni Saba aholisiga bir ayolning, ya'ni Bilqisning podshohlik qilayotganligini ko'rdim. Uningga o'ziga va saltanatiga keraklik hamma narsa berilgan ekan. U cho'ng arishga ega ekan. Uning va qavmining Allohni qo'yib qo'yishga cho'qindiganligini bayqadim. Shayton ularga qilmishlarini, ya'ni Allohni qo'yib qo'yishga cho'qinganliklarini chiroyli ko'rsatdi. Ularni to'g'ri yo'ldan to'sdi. Ular hidoyat topmaydi. Ular osmonlardagi va zimindagi sirlarni oshkorlovchi, sizlarning yo'shurun va oshkora ishinglarni bilib turg'uchi Allohga sajda qilmaydi. Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. U buyuk arishning parvardigoridir." Sura Naml 22-oyatdan 26-oyatgacha. Öpüpning Sulaymon alayhissalomning oldiga kelganligi va uningga Saba shahrining xabarini yetkazganligi to'g'risida. Uzoq o'tmay Öpüp keldi. Ya'ni Öpüp ozroq vaqtla yo'qolib ketib, Sulaymon alayhissalomning mundaq dedi. Uzoq yo'qolib ketib, kelib Sulaymon alayhissalomga mundaq dedi: "Men sen bilmagan ishni bilib keldim. Sana men Sabadin, ya'ni Yamandagi Saba shahridan bir muhim xabar elib keldim.
Yani men sen ve senin askerlerin bilmegen bir işini bilip geldim. Sana men Yemen'nin Saba şehrinden şençlik ve muhim haber elip geldim. Men hakikaten ularga, yani Saba ahalisiga bir ayolning, yani Bilqisning padişahlık kılıvatkanlığını gördüm. Hasan Basri mundaq dedi. O ayol Şarahilning qizi, Saba şehrining padişahı Bilqis idi. Onunğa özüge ve saltanatiga kerakli hamma narsa berilgan ekan. O çoğ erishga ega ekan. Yani o ayolga dunyolikda kuchli bir podshoh ehtiyojli bo'lgan hamma narsa berilgan ekan. Ve onun o'ltiradigan oltin ve unchimar voyit bilan bezalgan nihoyat cho'ng bir taxti bor ekan. Tarixshunoslar mundaq dedi. O taxt nihoyat egiz ve mustahkam selingan katta bir saroyning ichida edi. O sarayning sharq tarafida 360 tane, g'arb tarafida 360 tane yo'riq tushadigan yumaloq shaklli deraza bor edi. Sarayning silinishi shakli har kuni quyosh chiqqanda yo'riqi sarayning ichiga bir derazadan kiradigan va kun kirib ketgandan keyin yana bir derazadan kiradigan shaklda edi. Yani bu 360 deraza quyoshning chiqish va o'ltirish o'rnining o'zgarish qonuniyati bo'yicha yasalgan bo'lib, quyosh nuri Quyosh nuri saray ichiga har kuni birdan derazadan yo'tkilib kiradi. Ular ertagan va kechda quyoshga sajda qiladi. Shuni o'pib mundaq dedi. Uning va qavmining Allohni qo'yib quyoshga cho'qinganligini bayqadim. Shayton ularga qilmishlarini, ya'ni Allohni qo'yib quyoshga cho'qinganliklarini chiroyli ko'rsatdi. Ularni to'g'ri yo'ldan to'sdi. Ular hidoyat topmaydi. Ular osmonlardagi va zamindagi sirlarni oshkorlovchi, sizlarning yoshirin va oshkor ishonlarni bilib turg'uchi Allohga sajda qilmaydi. Ya'ni ular sajdani yulduzlar va uningdan boshqa narsalarga emas, shirki yo'q, osmon va zaminning hamma yoshirin narsalarni bilguchi bandalarning yoshirin va oshkor so'z ve ish hareketlerini bilib turg'uchi bir Allohga qilishdan iborat haq yo'lni bilmaydi. Allah Taala secdini başka narsalarga emas, bir Allohga qilishga buyurib mundaq dedi. Kecha bilan kunduz, kun bilan oy Allohning birligini va qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Quyoshga sajda qilmanglar, oyga sajda qilmanglar. Ularni yaratgan Allohga sajda qilinglar. Agar faqat Allohga ibodat qiladigan bo'lsanglar. Fussilat surasi 37-oyat. Allah Taala bendilerinin aşkara ve yoşurun gap söz ve iş hareketlerini bildiğanlığı hakkında mundaq dedi. Sizlerinin işcanlardan yoşurun söz kılgan, aşkara söz kılgan, keçisi yoşurungan, kündüzü aşkara yürgenlerinin hemmisi Allah üçün eytqanda oxşaşdır. Yani Allah hemmini bilip durdu. Ra'd suresi 10-oyat. Allah'tan başka hiç ilah yoktur. O büyük erişinin perverdigarıdır. Yani əslində ibadet qılındığan zat, onundan başqa ilah bolmagan, yaratqan nərsələrinin içində özüdən çoğun bolmagan, katta ərişinin pərverdigarı Allah Taala'dır. Öpüb yaxşılıqqa, şirki yox bir Allahqa ibadet qıl və secdə qilishqa çaqırğanlığı üçün kişilərinin onu öldürüşü çeklendi. İmam Ahmed ve Abu Davud ve İbn Majah qatarlıqlar Abu Hurayraning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Peygamber aleyhisselam çümüle, əsəl hərisi, öpüb və sürəddin ibarət 4 xil canavarını öldürüşdən tostu. Bismillahirrahmanirrahim. Sulayman eytdi. Sen rast davatamsan ya yalğan mı? Qaraymiz. Bu xeytimni elib berib ulara taşlığın. Andan ulardan nəraq joyda yoşurunub tur. Ularning qandaq cavab qaytırdığanlıqıga qaragın. O yani Bilqis etdi. Ey ulug'lar, bana hakikaten Süleyman'dan bir parça kıymetli xat geldi. Onun məzmunu shuki, nahayat şefqatli ve mehriban Allah'ın ismiyle başlayman. Sizler bana hakavurluq qılmanglar, mening aldımğa musulman bolgan halda kelinglar. Sürü Naml 27-oyatdan 31-oyatgacha. Süleyman aleyhisselamның Bilqisqa yazgan xati to'g'risida. Allah Taala
öpüp Süleyman aleyhisselamga Səbə şəhərinin adamları və onun padişahı haqqında xəbər yetkizgəndə Süleyman aleyhisselamның öpübkə degan sözüdən xəbər verib mundaq deydi. Sen rast davatamsan ya yalğanmı? Qaraymiz. Yani sen yetkizgen bu xəbərində rastçılmı? Yoki sana berishni va'da qilgan jazoyimda qutulish uchun yolg'on aytyotamsan? Qaraymiz. Bu xetimni elib berib ularga tashlag'in. Andan ulardan neriroq joyda yoshirinib tur. Ularning qandoq javob qaytarganligiga qarag'in. Aslida Süleyman aleyhisselam Bilqis va uning odamlariga bir parcha xat yozgan bo'lib, uni Höpöpning yetkazib berishiga bergan. Ba'zi rivoyatda Höpöp xatni qushlarning odati bo'yicha qantida ko'tarib borgan deyilsa, yana ba'zi rivoyatda Höpöp xatni tumshug'i bilan ko'tarib borgan deyiladi. Höpöp ularning shahriga yetib berib, Bilqisning xos hujrasiga kirib, xatni bir to'shikdan uning oldiga tashlab qo'yib, adab va hurmatda yusidan bir chetga berib turdi. Bilqis xatni ko'rib hayron qoldi va qo'rqdi. Ondan xatni olib o'qidi. Xatning mazmuni mundaq edi. Nahayat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Sizlar menga haqoratlik qilmanglar. Mening oldimga musulmon bo'lgan holda kelinglar. Shuning bilan u qishiga vazir vuziralarni va davlat cho'nglarini chaqirtib, ularga o'ziga bir Höpöpning xat elib kelib tashlab berib, adab yusidan bir chetga berib turganligini, buning podshohlarning birarisining qila olmaydiganligini va qilishga mumkin bo'lmaydigan bir ish ekanligini deb xatni ularga o'qib berishni boshlab, "Men haqiqatan Süleymandan bir parcha qimmatli xat keldi. Uning mazmuni shuki, nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Sizlar menga haqoratlik qilmanglar. Mening oldimga musulmon bo'lgan holda kelinglar" debdi dedi. Shuning bilan ular bu xatni Alloh taolaning payg'ambari Süleyman alayhissalomdan kelgan xat ekanligini va uningga o'zlarining taqobil turolmaydiganligini tunib yetdi. Bu mazmuni qisqa, fasohatlik va nihoyat adabiy qilib yozilgan xat edi. Xat o'zidagi ashu qisqagina so'z bilan barliq maqsadni ularga ifodalab bergan edi. Bismillahirrohmanirrohim. O yani Bilqis aytdi: "Ey ulug'lar, mening bu ishimda maslahat beringlar. Sizlarni ustida qo'ymay turib, hech ishni bekitganim yo'q." Ular aytdi: "Biz kuchli va jangovarmiz. Ish sening ixtiyoringdadir. Bize nima buyuradiganligini o'ylab ko'rgin." O yani Bilqis aytdi: "Shubsizki, podshohlar biror shaharga hujum qilib kirsa, uni xarob qiladi. Shaharning mo'tabar odamlarini o'ldirish, asirga olish va surgun qilish bilan xor qiladi. Ularmo shunday qiladi. Men cho'qim ularga sovg'a avatiman. Elchilarning nima xabar elib keldiganligiga qarayman." Sura Naml 32-oyatdan 35-oyatgacha. Bilqisning davlat cho'nglari bilan maslahatlashishi to'g'risida. Bilqis ularga Süleyman alayhissalomning xatini o'qib berib, bu ish haqida qanday qilish to'g'riliq maslahat selish tariqasida mundaq dedi: "Ey ulug'lar, mening bu ishimda maslahat beringlar. Sizlarni ustida qo'ymay turib hech ishni bekitganim yo'q. Ya'ni azaldan sizlar kelib menga bir yo'lni ko'rsatmagcha hech ishni bekitganim yo'q." Ular aytdi: "Biz kuchli va jangovarmiz." Ya'ni ular Bilqisga o'zlarining sonining ko'pligini, tayyorliklarining puxtaligini va kuchli ekanligini dedi. Ham bu ishni qandoq bir taraf qilishning uning rayicha bo'lganligini ta'kidlab mundaq dedi: "Ish seni ixtiyorligingdadir. Bizni nima buyuradiganligingni o'ylab ko'rgin. Ya'ni agar sen Süleyman bilan urush qilmoqchi bo'lsang, biz sen qarshi chiqmaymiz va uning boshqacha qarmaymiz. Ya'ni kelib ish sening ixtiyoringdadir. Sen bizni nima buyursang, biz shuning bo'ysunamiz." İbn Abbas radhiyallohu anhuma: "Bilqis shubsizki podshohlar biror shaharga hujum qilib kirsa, uni xarob qiladi. Shaharning mo'tabar odamlarini o'ldirish, asirga olish va surgun qilish bilan xor qiladi" degan edi. Alloh taolo ularni shunday qiladi dedi. Bilqis Süleyman alayhissalom bilan sulh tuzmoqchi, urush qilmay har ikki tarafning tinch yashashi uchun kelishim bitishmoqchi va yarashmoqchi bo'lib mundaq dedi: "Men cho'qim ularga sovg'a avatiman. Elchilarning nima xabar elib keldiganligiga qarayman. Ya'ni u men Süleymanға uningga munosib keladigan hadiya avatiman va uning javobiga qarayman. Ya u hadiyani qabul qilib bizga hujum qilmaslik, yoki bo'lmasa bizga har yili seliq to'latishi mumkin. Agar biz seliq to'lasak, u biz bilan urush qilmaslik mumkin" dedi.
Beliqiz Sulaymon alayhissalom bilan sulh tuzmoqchi, urush qilmay har ikki tarafning tinch yashash uchun kelishim tutishmoqchi va yarashmoqchi bo'lib mundoq dedi. Ya men cho'qim ularga sovg'a avatiman. Elchilarning nima xabar elib keldiganligiga qarayman. Qatada Alloh taolo Beliqizga rahim qilsin va uningdan rozi bo'lsin. U islomga kirgan va islomga kirishdan burungi mushrik vaqtida nima degan aqlliq. U hadiyaning kishilarning ko'nglida yaxshi ta'sir qoldirganligini tonib yetgan dedi. İbn Abbas va boshqalar u odamlariga agar Sulaymon faqat podshoh bo'lgan bo'lsa, hadiyani qabul qiladi. Bu chaqda uning bilan urush qilinglar. Agar u payg'ambar bo'lsa, hadiyani qabul qilmaydi. Bu chaqda uning agishinglar dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Elchi Sulaymonning oldiga yetib kelganda Sulaymon aytdi: "Sizlar menga mol bilan yordam qilmoqchimi? Allohning menga berganlari sizlarning berganlaringlardan yaxshidir. Balki sizlar sovg'onlar bilan ko'ranglab ketisizlar. Sen qaytib ketgin. Ularning ustiga ular taqobil turolmaydigan bir qo'shin bilan cho'qim boramiz. Ularning yurtidan xor, kamsitilgan holda cho'qim chiqarib o'tamiz." Sura Naml 36-37-oyat to'g'risida. Avatilgan hadiya va Sulaymon alayhissalomning bergan javobi to'g'risida. Salaf va boshqalar ko'plagan tafsirshunaslar Beliqiz Sulaymon alayhissalomga oltin, kumush, unch marvoyatlardan bo'lib nihoyat katta bir hadiya yo'llagan edi dedi. To'g'risi Sulaymon alayhissalom ular elib kelgan hadiyaga faqat qarabmi qo'ymagan va uningga ko'ngilni bo'lmagan. Aksicha uningdan yuz o'rib va ularning bu qilmishlarini ayblab mundoq dedi: "Sizlar menga mol bilan yordam qilmoqchimi? Ya'ni mening sizlarning shirik e'tiqodinglarga va davlatinglarga chiqilmasligim uchun sizlar men bilan mol orqali kelishmoqchimi? Allohning menga berganlari sizlarning berganlaringlardan yaxshidir. Ya'ni Alloh taolo menga bergan podshohlik, mol-mulk, askarlar sizlar elib kelgan narsadan yaxshidir. Balki sizlar sovg'onlar bilan ko'ranglab ketisizlar. Ya'ni sizlar hadiya va sovg'a salomlarni cho'ng bilib ketadigan odamlardan ekansizlar. Ammo men bo'lsam sizlardan faqat ya islomni va ya urushni qabul qilaman. Sen qaytib ketgin. Ya'ni sen ularning avatgan hadiyasini ko'tarib qaytib ketgin. Ularning ustiga ular taqobil turolmaydigan bir qo'shin bilan cho'qim boramiz. Ularni yurtidan xor, kamsitilgan holda cho'qim chiqarib o'tamiz." Beliqizning elchisi uning hadiyani va Sulaymon alayhissalomning degan gaplarini ko'tarib borganda, u Sulaymon alayhissalomning gapiga kirib va uningga bo'ysunib bosh egib, Sulaymon alayhissalomni hurmatlab va islomga ergashishni niyat qilib, askarlari bilan birga Sulaymon alayhissalomning qishig'iga mangdi. Sulaymon alayhissalom ularning bo'ysunib kelganligini bilib, xushal bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Sulaymon aytdi: "Ey ulug'lar, ular mening qishimga musulmon bo'lib kelishdan burun sizlardan kim uning taxtini elib keladi?" Jindan bo'lgan ifrit aytdi: "Men uni o'rningdan turishdan burun sana elib kelaman. Men uni elib kelishga albatta qodirman, ishonchlikman." Nazil bo'lgan kitobni cho'nqur bildigan zot, ya'ni Asaf ibn Burxiya, uni men sana ko'zing yumib ochqich elib kelaman dedi. U duo qildi, taxt darhol oldida hozir bo'ldi. Sulaymon taxtning yana turganligini ko'rganda, bu Parvardigorning men qilgan ihsonidir. U shukr qilamdim, ya tuzkurlik qilamdim, buning bilan meni sinadi. Kimki shukr qiladigan, u o'zining foydasi uchun shukr qiladi. Kimki tuzkurlik qiladigan, bilish kerakki, haqiqatan Parvardigorim uning shukr qilishidan behojatdir. Allohning karimi kangdir dedi. Sura Naml 38-oyatdan 38, 39, 40-oyat to'g'risida. Beliqizning taxtining ko'zni yumib ochqucha bo'lgan orliqda elib kelinganligi to'g'risida. Muhammad ibn Ishoq Yazid ibn Rumanning mundoq deganligini rivoyat qildi. Beliqizning qishig'iga elchilar yetib berib, Sulaymon alayhissalomning degan gaplarini yetkazganda, u Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, u podshoh emaskan. Mundoq bo'lgan ekan, uning bilan urush qilishga bizning kuchimiz yetmaydi. Biz hargiz uning ustidan g'alaba qila olmaydi ekanmiz deb o'ylab, Sulaymon alayhissalomga: "Men sizning ishingizga va bizni chaqirgan diningizning qandoq din ekanligini bilib beqish uchun qishingizga qavmning kattalari bilan kelyapman" deb elchi avatdi.
Belqis o'zining yaqut, qoshtishi va marvoyatlar qadalgan podshohlik oltin taxtini 7 qat uyning ichiga solab, ishiklarga qulf selivitishga buyurib, davlatni saqlash uchun o'z o'rnida qoldirgan odamga sen mas'uliyatingga olgan narsalarni va davlatimning taxtini yaxshi saqlag'in, uning qishig'iga hech kim kirmasin va uni Taki men qaytib kelgicha hech kimni ko'rmasin deb topilaydi. Ondan Sulaymon alayhissalomning qishig'iga bormoqchi bo'lib, qo'l ostida necha mingdan lashkari bo'lgan 12 ming qo'mondan va davlat cho'nglarining hamrohligida Yamandan yo'lga chiqdi. Sulaymon alayhissalom ularning har kuni qayerdan qo'zg'alib qayerga kelib tushganligi haqida xabarni elib kelish uchun jinlarni avatdi. Ular yiqilishib yetib kelay deb qolganda Sulaymon alayhissalom qo'l ostidagi jin va insonlarni yig'ib mundaq dedi: "Ey ulug'lar, ular mening qishimga musulmon bo'lib kelishdan burun sizlarning kim uning taxtini ilib keladi?" Jindan bo'lgan ifrit aytdi. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida jinning kapsizi aytdi deganlikdir dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Solih u xuddi tog'dek cho'ng edi dedi. Men uni o'rnidan turishdan burun sana ilib kelaman. Sudi va boshqalar Sulaymon alayhissalom hukm qilish, davlat ishlarini bartaraf qilish va tamoq yeyish uchun etigandan boshlab kun egilguncha o'ltiradi dedi. Men uni ilib kelishga albatta qodirman, ishonchlikman. Ibn Abbos bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: "Uni ko'tarishga mening kuchim yetadi va uningdagi oltinlarga cheqilmayman" dedi. Ammo Sulaymon alayhissalom men uni buningdan tez ilib kelishni xohlayman dedi. Sulaymon alayhissalomning o taxtni ilib kelishdagi maqsadi uni ilib kelish bilan Alloh taolaning o'ziga nihoyatda katta podshohlik berganligini, o'ziga burun biror kishiga bo'ysundirib bermagan va keyinmi biror kishiga bo'ysundirib bermaydigan askarlarni bo'ysundirib berganligini ko'rsatish va uni ilib kelganlikni Belqis va uning odamlari oldida o'zining payg'ambar ekanligiga dalil paket qilish uchundir. Chunki Belqis nechiqat uyning ichiga qo'yib qulub selib qo'ygan va saqlaydigan odamlarni o'rinlashtirgan taxtni shahridan u yetib kelishdan burun elib kelish uchun kelish bo'lsa mo'jiz xarakterlik odatdan tashqari bir ishdir. Sulaymon alayhissalom o'zining uni tez elib kelishni xohlaydiganligini aytmaganda nazil bo'lgan kitobni cho'nqur bildigan zot, ya'ni Asaf ibn Burxiya uni men sana ko'zingni yumib ochqich elib kelaman dedi. Ibn Abbos o Sulaymon alayhissalomning katifi Asaf ibn Burxiya edi dedi. Muhammad ibn Ishaq Yazid ibn Romanning bu vaqtda shundoq deganligini rivoyat qildi. U kishi Sulaymon alayhissalomning do'sti bo'lib, ismi Azamni biladi. Qatada u insonlarning ichidan iymon etgan Asaf ismli kishi edi dedi. Nazil bo'lgan kitobni cho'nqur bildigan zot, ya'ni Asaf ibn Burxiya uni men sana ko'zingni yumib ochqicha elib kelaman dedi. Ya'ni u sen ko'zingni osmon tarafga, ko'zing yetgan yergacha qaratqin. Sen narsalarni obdan ko'rib bo'lg'uchi taxt qishingga elib kelinib bo'ladi deb tahorat elib Alloh taologa duo qildi. Taxt shu hamonla keltirildi. Mujohid mundaq dedi: "U odam ey katta va karamlik Alloh deb duo qilgan edi" dedi. Sulaymon alayhissalom va uning odamlari taxtning o'zlarining oldida turganligini ko'rib, bu Parvardigorimning men qilgan ihsonidir, ya'ni bu Alloh taolaning men qilgan ne'matidir. U shukr qilamdim, ya tuzkurlik qilamdim. Buning bilan meni sinadi. Kimga shukr qiladi ekan, u o'zining foydasi uchun shukr qiladi dedi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: "Kimga yaxshi ish qiladi ekan, foydasi o'zigadir va yomon ish qiladi ekan, zararimi o'zigadir." Fussilat surasi 46-oyatning bir qismi. Kimlarga yaxshi amal qilsa o'zi uchun oxiratda joy rastlaydi. Rum surasi 44-oyatning bir qismi. Sulaymon alayhissalom so'zini davomlashtirib mundaq dedi: "Kimga tuzkurlik qiladi ekan, bilish kerakki, haqiqatan Parvardigorim uning shukr qilishidan behojatdir. Allohning karami kengdir. Ya'ni Alloh taolo bandalar va ularning ibodatlaridan behojatdir. U o'ziga birarsi ibodat qilmasmi, ya'ni karamlikdir. Chunki uning kattaligi boshqa birisiga qarashlik emasdir." Alloh taolo bu vaqtda Musa alayhissalomning degan so'zini bayon qilib mundaq dedi:
Musa öz qavmiga: "Agar sizlar va butun yer yuzidagi kishilar kafir bo'lib ketsanglarmi, Allohga qilchi ziyon yetkazolmaysizlar. Chunki Alloh albatta hammadan behojatdir, madhiyalashga loyiqdir", dedi. İbrahim suresi 8-oyat. İmam Muslim bu vaqtda rivoyat qilgan bir hadis qudusiyda mundaq bayon qilindi: "Ey bandalarim, sizlardan burunqi va keyingi insonlar va jinlarning hammasi yig'ilib bir taqvodor kishining qalbiga o'xshash bo'lib ketsanglarmi, mening ilkimdagi kichikkin narsanimi ziyoda qilolmaysizlar. Ey bandalarim, agar sizlar burunqi va keyingi insonlar va jinlarning hammasini yig'ib bir buzuq odamning qalbiga o'xshash bo'lib ketsanglarmi, mening ilkimdagi hech narsani kamaytirolmaysizlar. Ey bandalarim, faqat amallaringlarni sizlar uchun saqlab qo'yman. Ondan uni sizlarga to'liq qaytarib beraman. Kimki yaxshilikqa erishsa, Allohga shukr qilsin. Kimki uningdan boshqaga erishib qolsa, faqat o'zidan ko'rsin." U uzun bir hadis bo'lib, avtor mavzuga munosabatli yerini bayon qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sulaymon Belqisning yetib kelishi yaqinlashgan vaqtda uning aqlini sinash yuzidan aytdi: "Uning, ya'ni Belqisning taxtining shaklini o'zgartinglar. U taxtni tonimamdo qaraymiz." Belqis kelganda uningga: "Sening taxting mushundaqmi?" deyildi. U shudek turdi, dedi. Sulaymon Allohning ne'matini so'zlash yuzidan aytdi. Uningdan, ya'ni Belqisdan burun bizga Allohni va Allohning ne'matini so'zlash yuzidan aytdi. Uningdan, ya'ni Belqisdan burun bizga Allohni va Allohning qudratini bildiradigan ilm berildi. Biz musulmon bo'ldik. Uni Allohning qo'yib cho'qingan narsalari Allohga ibodat qilishdan to'sdi. Chunki u kafir qavmdan edi. Uningga, ya'ni Belqisga sarayga kirgan deyildi. U, ya'ni Belqis sarayni cho'ng suv deb gumonlanib, kiyimni ko'tarib ikki pochqani ochdi. Sulaymon aytdi: "Shubhisizki u aynakdan yasalgan saraydir." U, ya'ni Belqis aytdi: "Parvardigorim, men haqiqatan Allohga sherik keltirib, qo'yishga cho'qinish bilan o'zimga zulm qildim. Sulaymon bilan billa olimlarning parvardigori Allohga bo'ysundim. Ya'ni Sulaymonning diniga ergashib islomga kirdim." Sura Naml 41, 42, 43, 44-oyat to'g'risida. Belqisni sinab beqish to'g'risida. Belqisning taxti Sulaymon alayhissalomning oldiga Belqis yetib kelishdan burun elib kelingan edi. Sulaymon alayhissalom Belqis uni ko'rganda, uning o'zining taxti yoki emasligini toniy olamdi yoki toniy olmamdi deb uning aqlini sinab beqish uchun taxtning ba'zi yerlarini o'zgartirishga buyurib mundaq dedi: "Uning, ya'ni Belqisning taxtining shaklini o'zgartinglar. U taxtni tonimamdo qaraymiz." İbn Abbas taxtning marvoyatlardan taqilgan ko'zlari va yo'lanchiklari sug'urib elitildi, dedi. Mujohid uning qizil yerlarini sariq va yeshil yerlarini qizilga o'zgartib, hamma narsani o'zining aslidagi qiyofatidan o'zgartishga buyurdi, dedi. Ikrama uning ba'zi yerlariga ba'zi narsani bekitib, ba'zi yerlaridan elitishga buyurdi, dedi. Qatada uning ost tarafini ustiga, ust tarafini ostiga, oldini orqasiga qilishga va uning ba'zi yerlariga ba'zi narsani bekitib, ba'zi yerlaridan elitishga buyurdi, dedi. Belqis kelganda uningga: "Sening taxting mushundaqmi?" deyildi. Ya'ni uningga hiliqi yo'sinda o'zgartirilgan taxt ko'rsatildi. U aqlli va farosatli ayol bo'lg'achqa taxti o'zidan to'limi yiroq bir yerda qolganligi uchun oldidagi taxtni "Bu mening taxtim ekan-g'o" demadi. Hamda o'zgartirilgan bo'lsa-mu, uningga taxtning ba'zi alomatlarini va ba'zi sifatlarini ko'rganlik uchun "Bu mening taxtim emaskan-g'o" demay, u shudek turdi, dedi. Ya'ni bu meningkiga o'xshab qoldi-kan deganlikdir. Mana bu hushyorlik va ziraklikda eng yuqori darajaga yetganlikning alomatidir. Sulaymon Allohning ne'matini so'zlash yuzidan aytdi. Uningdan, ya'ni Belqisdan burun bizga Allohni va Allohning qudratini bildiradigan ilm berildi. Biz musulmon bo'ldik. Uni Allohni qo'yib cho'qingan narsalari Allohga ibodat qilishdan to'sdi. Chunki u kafir qavmdan edi.
Sulaymon alayhissalomning aynakdan saroy soldirganligi to'g'risida. Uningga yana Bilqisqa saroyga kirgan deyildi. U yana Bilqis saroyni cho'ng suv deb gumonlanib, kiyimini ko'tarib ikki pachiqani ochdi. Ya'ni Sulaymon alayhissalom shaytonlarni ostidan suvlar eqib turadigan aynak saroy selishga buyurgan bo'lib, u saroyning aynakdan selinganligini bilmaydigan odam uni suv deb o'ylab qoladi. Amaliyotda bo'lsa, saroyda mangan odam bilan suvning oraliqida aynak bor edi. Sulaymon alayhissalomning Bilqis uchun aynakdan mundaq katta saroyni soldirishi uningga o'zining katta va kuchli bir podshoh ekanligini ko'rsatib qo'yish uchun edi. Bilqismo Sulaymon alayhissalomga Alloh taolaning bergan ne'matini, uningdagi kattalikni ko'rgan va uning tutgan yo'lining haqiqatini tonigan edi. U Alloh taolaning hukmiga bo'ysunib, Sulaymon alayhissalomning asl payg'ambar, katta podshoh ekanligini bilib, Alloh taolaga iymon etib mundaq dedi: Parvardigorim, men haqiqatan Allohga sherik keltirib, quyoshga cho'qinish bilan o'zimga zulm qildim. Sulaymon bilan billa olimlarning parvardigori Allohga bo'ysundim. Ya'ni Sulaymonning diniga ergishib islomga kirdim. Ya'ni hamma narsani yaratgan, ondan o'zining xohishi bo'yicha uningga munosib o'lchamni belgilagan, sheriki yo'q bir Allohga ibodat qilishda Sulaymonning diniga ergishib islomga kirdim. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan Samudqa, ya'ni Samud qabilasiga nasib jihatdan qarindishi Salihni payg'ambar qilib avatdiq. Salih Allohga ibodat qilinglar dedi. Nagahan ular jidallashadigan, ya'ni din borasida jidallashadigan mu'minlar va kofirlardan iborat ikki guruhga bo'linib ketdi. Salih aytdi: Ey qavmim, sizlar nemishqa rahmatdan burun azobning kelishini tilaysizlar? Sizlar rahmatga erishishinglar uchun nemishqa Allohdan mag'firat talab qilmaysizlar? Ular aytdi: Bizga kelgan qahatchilik sening va sen bilan bo'lgan kishilarning shumliqidan keldi. Salih aytdi: Sizlarga keladigan yaxshi yomonlik Alloh tarafidan keladi. Balki sizlarni Alloh sinaydi. Sura Naml 45, 46, 47 oyat to'g'risida. Salih alayhissalom bilan Samud qavmining qissasi to'g'risida. Alloh taolo Salih alayhissalomni Samud qavmiga payg'ambar qilib avatgan va ularni sherik yo'q bir Allohga ibodat qilishga chaqirgan vaqtida Samud qavmida ko'rilgan ishlardan xabar berib mundaq dedi: Biz haqiqatan Samudqa, ya'ni Samud qabilasiga nasab jihatdan qarindishi Salihni payg'ambar qilib avatdiq. Salih Allohga ibodat qilinglar dedi. Nagahan u jidallashadigan, ya'ni din borasida jidallashadigan mu'minlar va kofirlardan iborat ikki guruhga bo'linib ketdi. Alloh taolo bu ishni boshqa bir oyatda bayon qilib mundaq dedi: Uning qavmining takabbur cho'nglari bo'za qilinganlarga, ya'ni ularning ichidagi mu'minlarga, sizlar Salihni uning parvardigori tarafidan avatilgan payg'ambar deb bilamsizlar dedi. Ular biz uning payg'ambarligiga albatta ishonamiz dedi. Heylaqa takabburlar sizlar ishonganga biz hargiz ishonmaymiz dedi. Salih aytdi: Ey qavmim, sizlar nimishqa rahmatdan burun azobning kelishini tilaysizlar? Ya'ni sizlar nimishqa azobning kelishini tilaysizlar va nimishqa Alloh taoladan uning rahmatini tilamaysizlar? Shunga Salih alayhissalom mundaq dedi: Sizlar rahmatga erishishinglar uchun nimishqa Allohdan mag'firat talab qilmaysizlar? Ular aytdi: Bizga kelgan qahatchilik sening va sen bilan bo'lgan kishilarning shumliqidan keldi. Ya'ni biz seni va sana ergashgan odamlarning yuzlarida biror yaxshilikning borligini ko'rmadik. Bularning shundoq deyishiga sabab shuki, ular o'zlari badbaxt bo'lganligi uchun birorsiga biror ko'ngilsiz ish yetib qolsa, bu ishni Salih alayhissalom va uning ergashuvchilaridan ko'ratdi. Mujohid kofirlar Salih alayhissalom va uning ergashuvchilaridan yomon pal oldi dedi. Alloh taolo kofirlarning payg'ambarlardan yomon pal olganligi haqida Fir'avnning qavmidan xabar berib mundaq dedi: Ular agar farovonlik, mo'lchilikdek biror yaxshilikqa erishsa, biz buningga haqliqmiz deydi. Agar ularga biror yomonlik kelsa, ular bu Musa va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarning shumligidan keldi deydi.
Ularga yetgan yaxshilik biror yomonlik Musaning shumliqidan emas, Allohning taqdiridir. Lekin ularning to'lisi buni, ya'ni ularga kelgan balo qazoning o'z gunohlari tufayli Alloh tarafidan kelganligini uqmaydi. A'rof surasi 75-76 oyatlar. Agar ular, ya'ni munofiqlar biror yaxshilikqa erishsa, bu Allohdan bo'ldi deydi. Agar ular biror ziyon zahmatga uchursa, bu sendan, ya'ni sening diningga kirganligimizdan bo'ldi deydi. Ey Muhammad, bu ahmoqlarga aytqinki, yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh tarafidandir. Ya'ni hammasini Alloh yaratgandir. A'rof surasi 131-oyat. Ya'ni yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh taolaning hukmi va o'rinlashtirishi bilan bo'ladi. Alloh taolo payg'ambarlarni avatgan bir kanit kishilaridan xabar berib mundoq dedi. Ular elchilarga, biz sizlardan shumpal oldik. Agar sizlar da'vatinglarni to'xtatmasanglar, sizlarni cho'qim tashkesak qilib o'ltiramiz va bizning qattiq jazoimizga uchraysizlar dedi. Elchilar kufronglar sababidan shumliqonglar o'zanglar bilan billadur. Sizlarga vaz nasihat qilinsa shumpal olamsizlar. Hargiz undoq emas. Ya'ni ish sizlar gumon qilgandek emas. Sizlar Allohga sherik keltirish bilan haddidan oshquchi qavmsizlar dedi. Nisa surasi 78-oyatning bir qismi. Yuqorida bayon qilganimizdek, Salih alayhissalomning qavmi mundoq dedi. Bizga kelgan qahatchilik sening va sen bilan bo'lgan kishilarning shumliqidan keldi. Salih aytdi: sizlarga kelgan yaxshi yomonlik Alloh tarafidan keladi. Ya'ni bu sizlarning qilgan yomonliklaringiz uchun Alloh taolaning sizlarga bergan jazosidir. Balki sizlarni Alloh sinaydi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida sizlar Alloh taolaga bo'ysunish yoki bo'ysunmaslik bilan sinalasizlar deganlikdir dedi. Lekin bu oyatning to'g'ri ma'nosi ozg'unliqlarda asta-asta cho'nqurlashtirilsizlar deganlik bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Shaharlarda, ya'ni Hijrida yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, isloh qilmaydigan 9 nafar kishi bor edi. Ular o'zaro Alloh bilan qasam qilinglar dedi. Ular aytdi: bir kechida Salihni va uning tabialarini cho'qim o'ltirayli. Ondan cho'qim uning, ya'ni ularning egisiga u o'ltirilgan chaqda biz ustida emas edik. Biz haqiqatan rostchilmiz deyli. Ular Salihga qarshi suiqasd planladi. Ularning halok bo'lishini tezlatish uchun suiqasdi uchun tuyuqsiz jazoladik. Ularning suiqasdining oqibatining qanday bo'lganligiga qaraganki, ularni va ularning qavmini butunlay halok qildik. Ular zulm qilganliklari uchun ana ularning o'ylari odamzoddan xoli bo'lib qoldi. Allohning qudratini bildigan qavm uchun buningda cho'ng ibrat bor. Salih bilan iymon etgan va taqvodorlik qilganlarni azobdan qutqizdik. Sura Naml 48-oyatdan 53-oyatgacha. Buzg'unchilik qildigan bir turkum kishilarning hiyla-mikri va Samud qavmining oqibati to'g'risida. Alloh taolo Samud qavmining ishidagi qavmni ozg'unlikqa, kofirlikqa va Salih alayhissalomni inkor qilishga chaqiradigan, haddidan eshib ketgan bir turkum cho'nglaridan xabar berib, oxirida ularning tugini o'ltirib etganligini. Shuningdan keyin ular Salih alayhissalomning uyiga kechida besib kirib, uni tuyuqsizda o'ltirib etishni, ish bitganda uni urug' tuqqanlariga o'zlarining Salih alayhissalomning ishi haqida Rasululloh hech bir narsani bilmaydiganligini va bu gaplarda o'zlarining rasul ekanligini demoqchi bo'lganligini bayon qilib mundoq deydi. Shaharda, ya'ni Hijrida yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, isloh qilmaydigan 9 nafar kishi bor edi. Bular Samud shahrida bo'lib, Samud qavmining ishlariga ega bo'lib olgan odamlar edi. Chunki ular Samud qavmining cho'nglari va davlatmand kishilari edi. Avfi ibn Abbasning ular Salih alayhissalomning to'gisini o'ltirib o'tgan odamlar edi deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni Alloh taolo ularni rasvo va rahmatidan yiroq qilsin.
Tөгini öldürüp o'tish ularning plani va maslahati bilan bo'lgan. Alloh taolo bu voqelikni bayon qilib mundaq dedi: Ular birodarini tөгini o'ldirib o'tishga chaqirdi. U qilishni elib tөгin bo'g'izladi. Yasin surasi 18-19 oyatlar. Ayni zamonda Samudning eng badbaxt odami mo'jiz bo'lib kelgan tөгini o'ldirishga oldirdi. Qamar surasi 29-oyat. Shaharlarda, ya'ni Hijriyda, yer yuzida buzg'unchilik qildigan, isloh qilmaydigan 9 nafar kishi bor edi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq Yahya ibn Rabi'adan Ataning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular tilla tangalarni qarz berdi. Ya'ni ular xuddi arablar qilgandek oltin tillalarni o'simga qarzga berdi. İmam Malik Yahya ibn Said ibn Musayyibning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Altın ve pullarni monopol qilib olish zaminda elib berilgan buzg'unchiliklardan sanaladi. Ya'ni haddidan eshib ketgan bu kafirlarning sufati bo'lsa, mayli ular olimlar yuqorida bayon qilingan yo'l bilan bo'lsin yoki boshqa yo'llar bilan bo'lsin, kuchi yetgan hamma vositalar bilan buzg'unchilik elib berishdir. Ular o'zaro Alloh bilan qasam qilinglar dedi. Ular aytdi: Bir kechida Salihni va uning tavallarini cho'qim o'ltirayli. Ondan cho'qim uning, ya'ni ularning egsiga u o'ltirilgan chaqda biz ustida emas edik. Biz haqiqatan rostchilmiz deyli. Ya'ni ularning ichidan kimki kechida Salih alayhissalom bilan uchrashib qolsa, uni o'ltirishga qasam ichishdi va va'da qilishdi. Alloh taolo bularning bu yomon qasdini ularning o'ziga qaytardi va yomon oqibatni ularga qilib qo'ydi. Mujahid: ular Salih alayhissalomni o'ldirishga qasam ichishdi, lekin ular uni o'ldirolmadi. Oxirida ular va qavmlarining hammasi qo'shilib halok qilinib ketdi dedi. Abdurahmon ibn Abu Hatam: ular tөгini o'ldirib o'tganda Salih alayhissalom ularga uyinglarda hayotlikdan 3 kun bahramand bo'linglar, bu va'da yolg'on emas. Qamar surasi 29-oyat dedi. Ular Salih o'zining bizni 3 kungacha yo'q qilib bo'lishini o'ylayotdi. Biz uni 3 kun to'shdan burun yo'q qilib bo'layli deydi. Hijr shahridagi bir jilg'ida Salih alayhissalomning namoz o'qiydigan bir masjidi bor bo'lib, ular shu yerga berib bir o'nkirga kirib o'ltirdi va agar Salih namoz o'qish uchun bu yerga kelsa, uni o'ltiribmiz. Ondan uning tavallarini qishig'i berib, ularni o'ltiramiz deydi. Ondan Alloh taolo ularning qishidagi o'rniga so'zilgan bir tog'dan bir toshni ularning oldiga avatdi. Ular toshning o'zlarini mejivitishdan qo'rqib, o'nkirning ichiga kirib oldi. Tosh kelib o'nkirning og'zini etib oldi. Ular uning ichida qolib qoldi. Shuning bilan ularning qavmi ularning qayerda ekanligini bilmay, ularning qavmga nima ish bo'lganligini bilmay qoldi. Alloh taolo bularni bu yerda, qavmni u yerda azoblab halok qildi. Salih alayhissalom bilan uning odamlar bo'lsa qutuldirilib qoldi deb so'ziga dalil qilish asosida bu oyatlarni o'qidi. Ular Salihga qarshi suiqasd planladi. Ularning halok bo'lishini tezlatish uchun suiqasd uchun tuyuqsiz jazoladik. Ularning suiqasdining oqibatining qandoq bo'lganligiga qaraganki, ularni va ularning qavmini butunlay halok qildik. Ular zulm qilganliklari uchun ana ularning o'ylari odamzoddan xoli bo'lib qoldi. Allohning qudratini bildigan qavm uchun buningda cho'ng ibrat bor. Salih bilan iymon etgan va taqvodorlik qilganlarni azobdan qutqizdik. Bismillahirrohmanirrohim. Lotning qissasini bayon qilgan. Ayni zamonda Lot o'zining qavmiga aytdi: "Sizlar bilib turib qabih ishlarni qilamsizlar. Sizlar ayollarni qo'yib jinsiy talabanglarni erlar bilan qondiramsizlar. Balki sizlar nodon qavmsizlar." Ularning birdan bir javobi: "Lotning tavallarini shahranglardan haydab chiqaringlar. Ular pok kishilardir" deyishdan iborat bo'ldi. Biz uni va xotindan boshqa tavallarini qutqizdik. Taqdirimiz bilan uni, ya'ni xotinini azobga qolg'uvchilardan qildik. Ularning ustiga biz yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirdik.
Agahlandırılğıçılarga yağdırılgan yağmur nima degan yaman? Sura Naml 54-oyatdan 58-oyatgacha. Lut alayhissalom bilan qavmning qissasi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda bandisi va payg'ambari Lut alayhissalomning o'z qavmini ularning ayollarini tashlab qo'yib erlarning qishig'iga kelishidan iborat Adam alayhissalomning avlodidan hech bir inson qilib boqmagan yomon bir ishni qilganligi uchun ularga Alloh taoloning g'azabining tushishidan qo'rqitilganligidan xabar berdi. Bu yomon ish bo'lsa, er bilan er, ayol bilan ayol jinsiy yaqinchilik qiladigan razil fohishvozlik edi. Alloh taolo Lut alayhissalomning qavmiga degan so'zlarini bayon qilib mundoq dedi. Ayni zamonda Lut o'zining qavmiga aytdi: "Sizlar bilib turib qabih ishlarni qilamsizlar? Ya'ni bir-biringlarni ko'rib turgan holda so'rinlaringlarga ochiq yomon ishlarni qilaveramsizlar. Sizlar ayollarni qo'yib, jinsiy talabanglarni erlar bilan qondiramsizlar. Balki sizlar nodon qavmsizlar. Ya'ni sizlar insoniy tabiat yoki shariat orqali bo'lsa-mu, biror narsani bilmaydigan nodon kishilar ekansizlar." Alloh taolo ularning qissasini boshqa bir yerda bayon qilib mundoq dedi: "Sizlar ahli jahon ichidan livata qilib, Parvardigoringlar sizlar uchun yaratgan ayollaringlarni tashlab qo'yamsizlar. Sizlar haqiqatan buzg'unchilikda haddidan oshquchi qavmsizlar." Hud surasi 65-oyatning bir qismi. Ularning birdan bir javobi Lutning tavallarini shaharlaringlardan haydab chiqaringlar. Ular pok kishilardir deyishdan iborat bo'ldi. Ya'ni ularning javobi bu kishilar sizlarning qilmishinglarni va bu qilmishlarni qilishga qo'shilganliklarini eg'ir oldi. Shunga sizlar bularni aranglardan chiqarib o'tinglar. Chunki bular sizlar bilan shaharanglarda qo'shni bo'lib o'ltirishga yaramaydigan kishilardir deyishi bo'ldi. Hamda ular shunday qilmoqchi bo'ldi. Shuning bilan Alloh taolo ularni halok qilib etdi. Kafirlar shunday oqibatga qoldi. Biz uni va xotinidan boshqa tavallarini qutqizdik. Taqdirimiz bilan uni, ya'ni xotinini azobga qolg'uvchilardan qildik. Ya'ni Lut alayhissalomning ayoli qavmidan halok bo'lganlar bilan billa halok bo'lib ketdi. Chunki u ularning yomon qilmishlariga rozi bo'lish bilan ularning yomon yo'llarda menishiga va o'z dinlarida qilishiga yordamchi bo'lgan edi. U qavmni Lut alayhissalomning uyiga kelgan mehmonlar bilan bir yerda bo'lsin deb ularga mehmonning kelganligini uqtirib qo'yadi. Lekin u o'zining hurmati uchun emas, Alloh taolaning payg'ambari Lut alayhissalomning hurmati uchun o'zi yomon ishlarni qilmaydi. Ularning ustiga biz yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirdik. Ya'ni ustlab sopol toshlarni yog'dirdik. O sapal taşlarga Parvardigoringning dargohida belgi selingan edi. O bu yurtlar zolimlardan yiroq emas. Agahlandıruvchilarga yog'dirilgan yomg'ir nima degan yomon? Ya'ni dalil paketlar turg'izilgan, agahlandirish yetgan turib, payg'ambarga qarshi chiqqan, uni inkor qilgan va uni orsidan chiqarib etmoqchi bo'lgan kishilarga yog'dirilgan yomg'ir nima degan yomon? Bismillahirrahmanirrahim. Biz senden ilgiri əvətkən peyğəmbərlərin həmməsilə əlbəttə tamaq yeydi. Bazarlarda məğib yürətdi. Bəzənlərini bəzənlər bilən sınıdıq. Səvir qılamsılar, yəni səvir qılınlar. Pərverdigarın səvir qılğıcılar bilən səvir qılmağıcılarını körüb turğucudur. Sure Furqan 20. ayet doğrusida. İlgiri ötken barlıq peyğəmbərlərinin insan ikənligi toğrusida. Biz senden ilgiri əvətken peyğəmbərlərinin həmməsilə əlbəttə tamaq yeydi. Bazarlarda məğib yürətdi. Allah Taala bu ayətdə ilgiri ötken peyğəmbərlərinin həmmisinin tamaq yeydiğanlıqıydın. Tamaqa ihtiyacının barlıqıydın. Kesip ve ticaret qilish uchun bazarlarda məğib yürüydiğanlıqıydın. Bularning peyğəmbərlərinin halığa ve ularning o'rniga münasib kelmeydiğan iş emasligidan xabar berdi.
Çünkü Allah Taala aklı hoşu joyida ve doğru tanışı bar her bir kişi Peygamberlerinin Allah Taala tarafından elip kelgen vazifesi de rastçıl işkellikini körülüşü üçün ularda yaxşı alametlerini, çıraylık sübetlerini, isil sözlerini, mükemmel amel ibadetlerini ve mucizlerini kıldı. Allah Taala ilgirki Peygamberlerinin o insandan işkelliği doğrusunda mundaq dedi. Biz senden ilgiri fakat şehir ahalisinden bolgan erlerini peygamber kılıp ularga vahiy kıldık. Yusuf suresi 109. ayetinin bir kısmı. Peygamberlerini tamak yemeydigan ceset kılgınımız yok. Yani ular barlıq kişilerge okşaş yeydi, içidi. Hem de ular dünyada ölmey, məngü kaldıgan bolğun yok. Yani ular mı barlıq kişilerge okşaş vafat boludu. Enbiya suresi 8. ayet. Bəzanlar bilen sınıdıq. Yani içanlardan kimnin boysunduğanlıqını ve asilik kıldığanlıqını bilişimiz üçün bəzanlar bilen sınıdıq. Şuna Allah Taala mundaq dedi. Səvir kılamsılar, yani səvir kılınlar. Perverdigarın səvir kılğıçılar bilen səvir kılmağıçılarını körüp turğuçudur. Yani perverdigarın kimnin vahiy kılınışqa haqlıq bolduğanlıqını körüp turğuçudur. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi. Allah peygamberlik vazifesini qayerga o'rnatishni, ya'ni kimning ona ahli bo'lganligini obdan biladi. An'am suresi 124. ayet. Allah Taala peygamberleri bilen evetken haqiqatga başlashqa, kimning haqliq ekanligini ve kimning haqliq emasligini obdan biladi. Ba'zanlar bilen sınıdıq. Sabr qılamsızlar. Bu ayetin ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishaq agar bandalarim peygamberlerimge qarshi chiqmasin deb dunyoni peygamberlerimning qo'lida qilay degan bo'lsam, albatta shunday qilardim. Lekin men bandalarimni peygamberlerim bilan sinashni va peygamberlerimni bandalarim bilan sinashni yaxshi ko'zladim deganlikdir dedi. İmam Muslim İyaz ibn Himardin Peygamber aleyhisselamның bu vaqtda Allah Taala şek şübhesiz ki men seni bendelerim bilen sınayman ve bendelerimni sen bilen sınayman dedi deganligini rivayet qildi. İmam Ahmed rivayet qilgan hadisda mundaq deb keldi. Peygamber aleyhisselamga onun kitap düşürülmegen peygamber hem perişte boluş bilen kitap düşürülgen peygamber hem bende boluşunu tanlaş ihtiyarlıqı birligende Peygamber aleyhisselam kitap düşürülgen peygamber ve bende boluşunu tanladı. Bismillahirrahmanirrahim. Bizge mulaqat boluşunu ümit qılmaydıganlar, yani müşriklar nemişqa bizge perişteler düşürülmeydi, yaki biz nemişqa perverdigarimizni körmeymeyiz deyişti. Şübhesiz ki ular özlerini çoğun tuttu ve tolum haddini aştı. Ular, yani müşrikler özlerinin cinini iliş üçün düşken periştelerini körgen küne günahkarlarga hoş haber bolmaydı. Perişteler ularga sizlerge cennet taramdır deydi. Biz ularının kılgan yaxşı emellerini bir taraf kılıp onu uçup yürgen tozanda kılıbıtımız. Yani ular imansız bolğanlıqdan kılgan yaxşı emellerini yok çıkırmız. Ahli cennet bu günde en yaxşı cayda ve en yaxşı aramgahta buludu. Furqan suresi 21, 22, 23, 24. ayet doğrusuda. Kafirlarning tarsaliginin bayanı doğrusuda. Allah Taala kafirlarning iman etişidin tarsalik qilib turganligidan xabar berib mundaq dedi. Bizge mulaqat bo'lishni ümit qilmaydiganlar, yani müşriklar nemişqa bizge perişteler düşürülmeydi deyişti. Yani Muhammed'nin Allah Taala'nın peygamberi ekanligidan bizge xabar berişi üçün bizning ko'z oldimizga nemişqa perişteler düşürülmeydi. Allah Taala bu vaqtda müşriklarning Peygamber aleyhisselamdan onun peygamber ekanligini ko'rsatadigan mo'jizalarini talab qilib, mundaq deganligini bayon qildi. Yaki peygamberligiga guvohchilik qilib Allah'ni ve periştelerini aldığımızga keltirgen. İsra suresi 92. ayetinin bir kısmı. Müşrikler mundaq dedi. Yaki biz nemişqa perverdigarimizni körmeymiz deyişti. Şuna Allah Taala ular haqqida mundaq dedi. Şübhesiz ki ular özlerini çoğun tuttu ve tolum haddini aştı. Biz ularga
ya'ni kuffarlarga farishtalarni tushirgan, o'liklarni ular bilan so'zlashtirgan. Biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan. Ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdami Alloh xohlamagancha ular iymon etmaydi. Lekin ularning to'lisi buni uqmaydi. An'am surasi 111-oyat. Ular ya'ni mushriklar o'zlarining jinini ilish uchun tushgan farishtalarni ko'rgan kuni gunohkorlarga xush xabar bo'lmaydi. Farishtalar ularga sizlarga jannat haromdir deydi. Ya'ni kafirlar farishtalarni ularga xush xabar beradigan kunda ko'rmasdan, balki ularga xush xabar berilmaydigan kunda ko'rdi. Ba'zi olimlar bu oyatning ma'nosidan kafirlar sakratga tushgan vaqtidagi farishtalarning ularga do'zax va Alloh taolaning g'azabi borligidan xabar berishlari ko'zda tutiladi deydi. Ya'ni farishtalar kafirlarga uning jinini oldigan vaqtida: "Ey paskana tendiki maynatjon, sen bandamning to'shiklariga kirib ketadigan ateşlik shamolning, ziyoda haroratlik qaynoq suvning va qor tutundan bo'lgan salqinmi emas, ko'rkammi emas soyining tarpiga chiqqin" deydi. Kafirning jini chiqishga unamay, kafirning teniga tarab ketadi. Shuning bilan farishtalar kafirni urg'ul boshlaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Farishtalar Badri urushida kafirlarning jonlarini ilayotganda ularning yuzlariga va orqalariga urayotganligini ko'rsang eding, albatta qo'rqinchli holini ko'rgan bo'larding. Farishtalar ularga do'zaxning ko'ydiruvchi azobni tetinglar deydi. Anfal surasi 50-oyat. Ey Muhammad, zalimlarni sakratga tushgan vaqtlarida ko'rsang, albatta qo'rqinchli holini ko'rsin. Farishtalar, ya'ni azob farishtalari qo'llarini so'zib, ya'ni ularni urib, sizlar jonlaringlarni chiqaringlar. Sizlar Alloh to'g'risida haqsiz so'zlarni qilganliginglar, ya'ni iftira qilganliginglar, sherik keltirganliginglar, bala nisbat berganliginglar va Allohning oyatlarini mansitmaganliginglar uchun bugun xo'rliqchi azob bilan jazolansizlar deydi. An'am surasi 93-oyatning bir qismi. Shunga Alloh taolo bu oyatda mundaq dedi: Ular, ya'ni mushriklar, o'zlarining jinini ilish uchun tushgan farishtalarni ko'rgan kuni gunohkorlarga xush xabar bo'lmaydi. Sakratga tushib qolgan mu'minlarning holi bularning holiga o'xshamaydi. Mu'minlarga bo'lsa, yaxshilik va xushalliqlarga erishish bilan xush bishorat beriladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Shubhasizki, Parvardigorimiz Allohdir deganlar, andan to'g'ri yo'lda bo'lganlarga farishtalar tushib, qo'rqmanglar, g'am qilmanglar. Sizlarga va'da qilingan jannat uchun xushal bo'linglar. Biz dunyoda, oxiratda sizlarning do'stlaringlarmiz. Jannatda sizlar uchun ko'ngillar tortgan narsalarning hammasini va tilgan narsalarning hammasi bor. Ular nihoyat mag'firat qiluvchi, nihoyat mehribon Alloh tarafidan berilgan ziyofatdir deydi. Fussilat surasi 30-oyatdan 32-oyatgacha. Bu vaqtda Imom Muslim Bara ibn Azibdan rivoyat qilgan hadisda mundaq keldi: Shak shubhasizki, farishtalar mu'min kishining jiniga: "Ey pok tendagi pokjon, sen o'tanni avatlashtirgan bo'lsangmi, rohat, farog'at, yaxshi rizq va g'azablanmagan Parvardigor tarafiga chiqqan" deydi. Mujohid, Zakhok va boshqalar Alloh taolaning ular, ya'ni mushriklar, o'zlarining jinini ilish uchun tushgan farishtalarni ko'rgan kuni gunohkorlarga xush xabar bo'lmaydi degan oyati to'g'risida farishtalarning kafirlarga xush xabar bo'lmasligi qiyomat kuni bo'ladi deydi. Bu oyatga berilgan bu ma'no bilan ilgari berilgan ma'noning orasida hech qarama-qarshilik yo'q. Chunki farishtalar biror insonning o'ldigan kunidan va qiyomat kunidan iborat ikki kunda tushidi. O'lgichi mu'min bo'lsa, farishtalar uningga Alloh taolaning rahmati va rozilik bilan xush bishorat beradi. O'lgichi kafir bo'lsa, farishta uningga nijotlikning yo'qligidan va ziyon tortadiganligidan xabar beradi. Kafirlar farishtalarni ko'rgan kuni gunohkorlarga xush xabar bo'lmaydi. Farishta ularga: "Sizlarga jannat haromdir" deydi. Ya'ni farishtalar kafirlarga: "Bugun sizlarning nijot tepishinglar haromdir" deydi.
Mücahid, İkrame, Hasan, Zekhak, Qatada, Atiye, Evfi, Ata, Xurasani, Huseyif ve başkalar bugün sizlerning nicat tepişanlar haram degan so'zni kafirlarga deydiganlar farishtalardir deydi. Bu qarashni İbn Jarir mo to'g'ri deb qaradi. İbn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida İbn Jurayjning bu söz farishtalarning so'zi bo'lmasdan kafirlarning so'zidir. Kafirlar farishtalarni ko'rgan kuni bugun sizlarning nicat tepishanglar haromdir deydi. Ya'ni kafirlar farishtalarni ko'rishdan panoh tilaydi. Chunki arablar o'zlariga biror musibat yoki qiyinchilik kelsa, bugun sizlarning nicat tepishanglar haromdir deydi. Ya'ni kafirlar farishtalarni ko'rishni bir musibat deb qarag'achqa shu so'zni qiladi. Demakchi bo'lishi mumkin. deganligini rivoyat qildi. İbn Jurayjning bu oyatning ma'nosi haqidagi degan bu so'zining to'g'ri taraflari bo'lsa-mu, lekin bu oyatning bosh oyog'idagi mazmuniga qaraganda bu so'zning to'g'ri bo'lishi to'lim yiroqdir. Hamda ko'p sondagi olimlar bu so'zni deguvchilarning farishtalar ekanligini ochiq bayon qildi. Biz ularning qilgan yaxshi amallarini bir taraf qilib, uni uchib yurgan to'zanda qilib o'tamiz. Ya'ni ular imansiz bo'lganlikdan qilgan yaxshi amallarini yo'q chiqaramiz. Ya'ni bu ish Alloh taolo qiyomat kuni bandalarining yaxshi yomon qilmishlaridan hisob olgan vaqtida bo'ladi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda mushriklarning o'zlarini nijotlikqa elib chiqadi deb o'ylab qilgan yaxshi amallarining birigimi erishalmaydiganligidan xabar berdi. Chunki ularning qilgan yaxshi amallari qilingan amal ibodatlarning qabul qilinishi uchun qo'yilgan ixlos va shariatga uyg'un kelishdan iborat shartlarini yo'qotdi. Har qanday yaxshi amal ibodatlarda ixlos va shariatga uyg'un kelishi tepilmaydi ekan, u amal qabul qilinmagan bo'ladi. Kafirlarning qilgan yaxshi amallari eng oddiysi bu ikki shartning birini yo'qotgan bo'ladi. Ba'zan har ikkisini yo'qotadi. Bu chaqda u yaxshi amal qabul qilinishdan to'liq yiroq bo'ladi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Biz ularning qilgan yaxshi amallarini bir taraf qilib, uni uchib yurgan to'zanda qilib o'tamiz. Ya'ni ular imonsiz bo'lganlikdan qilgan yaxshi amallarini yo'q chiqaramiz. Ya'ni kafirlarning qilgan yaxshi amallari azroqmi savobga erishalmaydigan eng oddiy narsalarga aylanib ketadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Parvardigorni inkor qilganlarning qilgan yaxshi amallari bo'ronliq kunda shamol uchirib ketgan bir döve kuliga o'xshaydi. Kafirlar bu dunyoda qilgan yaxshi amallari uchun azroqmi savobga erishalmaydi. Bu cho'nqur ezishdir. Ya'ni cho'ng ziyondir. İbrahim surasi 18-oyat. Ey mu'minlar, pul milini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilib etganiga o'xshash bergan sadiqanglarni minnat qilish va arziyat yetkazish bilan bekor qilib etmanglar. Bundaq pul milini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan odam xuddi ustiga to'pchang qo'nib qolgan qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan siliq toshga o'xshaydi. Ular qilgan amallar uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'la olmaydi. Baqara surasi 264-oyatning bir qismi. Kafirlarning yaxshi amal deb o'ylagan amallari bayavandagi sarobga o'xshaydi. Tashna odam uni suv deb gumon qiladi. Ona yiniq kelsa hech narsa ko'rinmaydi. Ya'ni suv ko'rinmaydi. Nur surasi 39-oyatning bir qismi. Jannatga kirishga tegishli bo'lganlarning yaxshi o'rinda bo'lganligi to'g'risida. Ahli jannat bu kunda, ya'ni qiyomat kunida eng yaxshi joyda va eng yaxshi oromgohda bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Ahli do'zax bilan ahli jannat qiyomat kuni barobar bo'lmaydi. Ahli jannat bo'lsa maqsadga erishguchilardir. Hashr surasi 20-oyat. Undaq bo'lishi jannatga kirganlar katta darajalarda, xotirjam uylarda, manzarasi chiroyli va esil o'rinlarda bo'ladi. Ular bu yerda mangu qoladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Ular jannatda mangu qoladi. Jannat nima degan go'zal qarorgoh, nima degan go'zal joy. Furqon surasi 76-oyat.
Ammo do'zaxga kirganlar bo'lsa, jahannamning eng tuvan qatlamlarida, tugmas pushaymon hasratlarda va xilma-xil azob oqibatlarda bo'ladi. Alloh taolo jahannamning qandoq o'rin ekanligini bayon qilib mundaq dedi: Jahannam haqiqatan yomon qarorgohdir, yomon joydir. Furqon surasi 66-oyat. Ahli jannat bu kunda eng yaxshi joyda va eng yaxshi oromgohda bo'ladi. Ya'ni ular dunyoda qabul qilinadigan amal ibodatlarni qilinganligi uchun shunday joylarga erishishdi. Do'zaxga kirganlar undaq emasdir. Chunki ularning jannatga kirishiga va do'zaxdan qutulib qolishiga sababchi bo'lgan biror yaxshi amal ibodati yo'qdir. Alloh taolo bu oyatda baxt saodatga erishgan kishilarning ahvolini bayon qilish bilan birga badbaxtlarning ahvolini ochiq bayon qilmasdan ularning ahvoliga ularda eg'izga olg'udek yaxshilik yo'q deb ishorat qildi. Said ibn Jubayr Alloh taolo hisob elishdan tushdan burun bekor bo'ladi. Alloh taolo hisob elishdan tushdan burun bekor bo'ladi. Jannatga kirdiganlar tushlik uyquni jannat kirib uxlaydi. Do'zaxga kirganlarmi tushdan burun kirib bo'ladi. Chunki Alloh taolo ahli jannat bu kunda eng yaxshi joyda va eng yaxshi oromgohda bo'ladi degan. Ya'ni tushlik uxlaydigan oromgohlarida bo'ladi. Ikrama men jannatga kirmoqchi bo'lganlarning qaysi vaqtda jannat kirdiganligini va do'zaxga kirmoqchi bo'lganlarning qaysi vaqtda do'zaxga kirmoqchi bo'lganligini obdan bilaman. Bu vaqt bo'lsa, kishilar dunyoda tushlik uyquni uxlamoqchi bo'lib, o'ylariga qaytishgan tushish vaqtida azroq qolgan vaqtidir. Bu vaqtda do'zaxga kirdiganlarmi do'zaxga kirdi. Ammo jannatga kirdiganlar bo'lsa, ular jannatga elib beriladi. Ularning tushlik uyqusi jannatda bo'ladi. Ular bir beliqning jigirdan yeydi. Uningga hammasi to'ydi. Mana bu Alloh taolaning ahli jannat bu kunda eng yaxshi joyda va eng yaxshi oromgohda bo'ladi degan oyatining ma'nosidir. Dedi. Ya'ni aslida Alloh taolaning va eng yaxshi oromgohda bo'ladi degan oyatining arabchasi jannat tushlik uyquga eng yaxshi o'rin degan ma'noni ifodalab beradigan so'z bilan bayon qilingan. Shunga olimlar bu oyatga asosan yuqoridagi ko'z qarashlarni bayon qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Shu kunda osmon bulut bilan birlikda yeriladi. Farishtalar bandalarning nomi amalini ilib orqama-orqa tushidi. Podshohlik bu kunda marhamatli Alloh xosdir. Bu kun kofirlarga qiyindir. Shu kuni zolim, ya'ni kofir ikki qo'lini tishlab, "Isid, payg'ambar bilan nijotlik yo'lini tutsamcho, isid, palonini do'st tutmagan bo'lsamcho." Qur'on menga yetgandan keyin u, ya'ni palon meni Qur'ondan shak shubhisizki ozdirdi deydi. Shayton insonni ozdirib bo'lib tashlabdi. Sura Furqon 25, 26, 27, 28, 29-oyat to'g'risida. Qiyomat kunining qo'rqinchli ahvollari va o'zlariga uvol qilg'uvchilarning pushaymon qildiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda qiyomat kunining qo'rqinchli ahvolidan va u kunda bo'lgan katta ishlardan xabar berdi. Bu katta ishlarning qatoridan ko'zlarni chaqnatib turadigan katta nurning soyisining sababi bilan osmonning yerilishi, osmon faristalarining tushib to'planish maydonidagi kishilarni qurshab turishi, ondan hukm chiqarish uchun Alloh taolaning kelishidir. Mujohid bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning ular, ya'ni islomga kirishni tark etganlar faqat Allohning qiyomat kuni xaloyiqning orasida hukm chiqarish uchun bulut parchalari ichida kelishni, farishtalarning kelishini va xaloyiqning orasida hukm chiqarilib, bir guruh jannatda, bir guruh do'zaxi bo'lib ayrilish bilan xaloyiqning ishining tutishini kutamdi. Bandalarning hamma ishi Allohga qaytariladi degan oyatining ma'nosiga o'xshaydi dedi. Podshohlik bu kunda marhamatli Alloh xosdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Bugun podshohlik kimga xos? G'olib bir Allohga xosdir. Mü'min surasi 16-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda mundaq deb bayon qilindi.
Shek shubhisizki Alloh taolo osmonlarni o'ng qo'li bilan, zaminlarni yana bir qo'li bilan qatlab, men podshohdirman, men hisob olg'uchiman. Zaminning podshohlari qayerda? Zalimlar qayerda va cho'ngchilik qiluvchilar qayerda deydi. Bu kun kofirlarga qiyindir. Chunki bu kun to'g'ri va adil hukm chiqarilgan kundir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Sur chilingan vaqt u kun qiyin kundir. Kofirlarga oson emasdir. Muddassir surasi 8-oyatdan 10-oyatgacha. Mana bu kundagi kofirlarning holidir. Ammo bu kundagi mu'minlarning holi bo'lsa, Alloh taolo bu oyatida bayon qilgandek bo'ladi. Cho'ng qo'rqinch, ya'ni qiyomatning dahshati ularni qayg'uga solmaydi. Farishtalar Alloh sizlarga va'da qilgan kun mushu deb ularni jannatning darvozalari oldida qarshi oladi. Anbiya surasi 103-oyat. Shu kun zalim, ya'ni kofir ikki qo'lini tishlab, "Isit, payg'ambar bilan nijotlik yo'lini tutsamchi" deydi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatida payg'ambar alayhissalomning yo'lidan va Alloh taolo tarafidan ilib kelgan shak yo'q, ochiq haqiqatdan ayrilib ketib, boshqa yo'lda minib, o'zlariga o'zlari uvol qiluvchilarning qildigan pushaymondan xabar berdi. U qiyomat kunidan iborat pushaymon paydo bermaydigan bir vaqtda pushaymon qiladi. Hasratlanib va afsuslab ikki qo'lni tishlaydi. Bu oyat mayli Uqba ibn Abu Muti'a to'g'risida tushsin yoki undan boshqa badbaxtlar to'g'risida tushsin, o'zlariga o'zlari uvol qilgan barliq kishilarga umumiydir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Do'zaxda ularning yuzlari turilib ketadigan kundir. Kunda ular kashki biz Allohga itoat qilgan bo'lsak-chi, payg'ambarga itoat qilgan bo'lsak-chi deydi. Ular Parvardigorimiz, biz haqiqatan boshliqlarimizga, kattalarimizga itoat qildik. Ular bizni to'g'ri yo'ldan ozdirdi. Parvardigorimiz ularga azobni ikkisi bergan va ularga qattiq la'nat qilgan deydi. Sura Ahzob 66-oyatdan 68-oyatgacha. Ya'ni har bir o'ziga uvol qiluvchi qiyomat kuni qattiq pushaymon qiladi. Hasratda ikki qo'lini tishlab undaq deydi. Isit, payg'ambar bilan nijotlik yo'lini tutsam-chi, isit, paloni bilan neni do'st tutmagan bo'lsam-chi, Qur'on menga yetgandan keyin u, ya'ni paloni meni Qur'ondan shak shubhisizki ozdirdi deydi. Ya'ni kofir ozg'unlik yo'liga chaqiruvchilar mayli Umayya ibn Xalaf, mayli uning qarindoshi Ubayya ibn Xalaf yoki u ikkisidan boshqasi bo'lsin, ularning ichidan meni hidoyat yo'lidan ilib chiqib ozg'unlik yo'liga boshlagan palonini do'st tutmagan bo'lsam-chi, u Qur'on menga yetgandan keyin meni Qur'ondan haqiqatan ozdirdi deydi. Shayton insonni ozdirib bo'lib tashlatadi. Ya'ni shayton insonni haqiqatdan ozdirib, haqiqatga yetkilib qo'ymaydi. Uni nahaq ishlarga ishlatadi va unga chaqirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambar aytdi: "Ey Parvardigorim, shubhisizki mening qavmim bu Qur'onni tashlandiq qilib qo'ydi. Shuningdek, ya'ni sana qavmingning mushriklaridan dushmanlarni qilgandek, har bir payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildik. Parvardigoring yo'l ko'rsatguchi va yordamchi bo'lishga sana yetarlikdir." Sura Furqon 30-31-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning o'ziga qarshi chiquvchilarning ustidan shikoyat qilishi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar Muhammad alayhissalomning mundaq deganligidan xabar berdi: "Ey Parvardigorim, shubhisizki mening qavmim bu Qur'onni tashlandiq qilib qo'ydi." Payg'ambar alayhissalomning undaq deyishidagi sabab mushriklar Qur'onga quloq solmaydi va uni tingishmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Kofirlar, bu Qur'onga quloq solmanglar, uni elishtirib o'tinglar. Sizlar g'alaba qilishinglar mumkin"
deydi. Fussilet suresi 26. ayet. Yani kafirlarga Kur'an o'qib berilganda hatta ular Qur'onni anglamaslik uchun bekor parangni va boshqa narsa to'g'risidagi gaplarni jiq qiladi. Mana bu Qur'onni tashlandiq qilib qo'yganlik va iymon etmaganlikdir. Qur'onga ishonmaganlik, uning to'g'risida fikr yurgizmaganlik, uni tushunmaganlik, uning ko'rsatmasi bo'yicha amal qilmaganlik, uning buyruqlariga bo'ysunmaganlik, uning to'sqan ishlaridan yanmaganlik, uningdan she'rga, bekor parangga gap qilishga, naqshiga, foydasi yo'q ishlarga yoki so'z so'chaklarga berilganlar bo'lsa, Qur'onni tashlandiq qilib qo'yganlik hisoblanadi. Biz xalqini qilalaydigan ne'mat berguvchi ulug' Alloh taoladan bizni o'zi yomon ko'radigan ishlardan yiroq qilishni, uning kitobi bo'lgan Qur'onni yod ilish, uni tushunish va o'zi yaxshi ko'radigan va rozi bo'ladigan ravishda adigan kechda Qur'onning talabi bo'yicha amal ibodat qilishdan iborat bizni o'zi rozi bo'ladigan ishlarga ishlatishni tilaymiz. Shak shubsizki Allah Taala ulug' va atalarni ko'p qilg'uchidir. Shuningdek, sana qavmning mushriklardan dushmanlarini qilgandek har bir payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildik. Ya'ni, Muhammad xuddi sening qavmingning ichida Qur'onni tashlab o'tib, sen dushmanlashganlar bo'lgan edik. Ilgari o'tgan ummatlarning ichida payg'ambarlari bilan dushmanlashganlar bo'lgan. Chunki Alloh taolo har bir payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildi. Ular bo'lsa kishilarni ozg'inlikqa va kofirlikqa chaqirdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Shuningdek, ya'ni bu mushriklarni san dushman qilgandek insonlar va jinlarning shaytonlarini har bir payg'ambarga dushman qildik. Ular aldash uchun shirin so'zlar bilan bir-biriga vasvas qiladi. Agar Parvardigoring xolasa, ular bu ishni, ya'ni payg'ambarlariga dushmanlikni qilmaydi. Ularni o'zlari tuzgan hiyla-mikr bilan qo'yib bergin. Alloh sana ularga qarshi yordam berdi. Oxiratga iymon etmaydiganlarning dillari ularning shirin so'zlariga moyil bo'lsin. Ondan xursand bo'lsin va ular qilayotgan gunohlarni bularmi qilsin deb vasvas qiladi. Maida surasi 112-oyatdan 113-oyatgacha. Parvardigoring yo'l ko'rsatkichi va yordamchi bo'lishga sana yetarlikdir. Ya'ni Parvardigoring payg'ambariga agashgan, kitobga iymon etgan, ishongan va uning agashgan kishiga yo'l ko'rsatkichi va yordamchi bo'lishga yetarlikdir. Chunki Alloh taolo payg'ambar alayhisalomga yo'l ko'rsatkichidir. Uningga dunyo va oxiratda yordam berguchidir. Parvardigoring yo'l ko'rsatkichi va yordamchi bo'lishga sana yetarlikdir. Chunki mushriklar biror kishini Qur'on bilan hidoyat etib qolmasin va o'zlarining yo'lini Qur'onning yo'lidan ustun kelsin deb kishilarni Qur'onga agishishdan to'satdi. Shun Alloh taolo mundaq dedi. Shuningdek, ya'ni sana qavmingning mushriklardan dushmanlarni qilgandek har bir payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildik. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlar Qur'on nimishqa uningga, ya'ni Muhammad alayhisalomga bir qitimda nozil qilinmadi dedi. Sening dilingni mustahkam qilish uchun uni parcha-parcha nozil qildik. Uni ayrim-ayrim nozil qildik. Ular, ya'ni mushriklar qandoq bir savolni tashlamasin, uning qarta biz sana haq javobini va hammadan go'zal tushuntirishni nozil qildik. Ular jahannamga yuzlari bilan suriladi. Ularning joyi eng yomon, yo'l eng ozg'indir. Sura Furqon 32, 33, 34-oyat to'g'risida. Qur'onning ayrim-ayrim nozil qilinishidagi hikmat kafirlarga berilgan radiya va ularning yomon oqibati to'g'risida. Alloh taolo bu yerda kafirlarning to'la e'tiroz bildirganligidan, tarsalik qilishidan va ahamiyatsiz so'zlarini ko'p qilganligidan xabar berdi.
Kafirlar o'zlariga ahamiyati bo'lmagan so'zlarni qilib mundaq dedi. Qur'on nemishqa uningga, ya'ni Muhammad alayhissalomga bir qitimda nazil qilinmadi. Ya'ni Muhammadga vahiy qilingan bu kitob nemishqa uning xuddi uningdan ilgari tushirilgan Tavrat, Injil, Zabur va boshqa kitoblar bir qitimda tushirilgandek bir qitimda tushirilmadi. Alloh taolo bunga javoban mo'minlarning dilini Qur'on bilan mustahkam qilish uchun uni yuz bergan voqealarga va ehtiyojli hukmlarga qarta 23 yilda tushirilganligini bayon qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Qur'onni kishilarga dona o'qib berishning uchun uni bo'lib nazil qildik. Uni tadrijiy nazil qildik. Isro surasi 106-oyat. Sening dilingni mustahkam qilish uchun uni parcha-parcha nazil qildik. Uni ayrim nazil qildik. Qatada bu oyatning ma'nosi uni ayrim bayon qildik deganlikdir, dedi. Abdurahmon ibn Zayd ibn Aslama bu oyatning ma'nosi uni ayrim tafsir qildik deganlikdir, dedi. Ular, ya'ni mushriklar qandoq bir savolni tashlamasin, ya'ni ular qandoq bir hujjat va shubhini tashlamasin, uning qarta biz sana haq javobni va hammadan go'zal tushuntirishni nazil qildik. Ya'ni ular haqiqatga qarshi har qanday bir so'zni desa, biz ularga ularning deganlaridan nihoyat ochiq va ro'shan haqiqat bilan javob berdik. Abdurahmon Nasai ibn Abbosning Abdurahmon Nasai ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qur'on Qadr kechasida bir qitimda birinchi osmonga tushirildi. Andan 20 yil ichida u yerdan payg'ambar alayhissalomga tushirildi. Chunki Alloh taolo mundaq dedi. Ular, ya'ni mushriklar qandoq bir savolni tashlansin, uning qarta biz sana haq javobini va hammadan go'zal tushuntirishni nazil qildik. Qur'onni kishilarga dona o'qib berishing uchun uni bo'lib nazil qildik. Uni tadrijiy nazil qildik. Isro surasi 106-oyat. Ondan Alloh taolo kofirlarning qiyomat kuni qayta tirilgandagi eng yomon holidan, ularning eng sat holatda va eng sat shaklda jahannamga ilib berilganligidan xabar berib mundaq dedi. Ular jahannamga yuzlari bilan so'rildi. Ularning joyi eng yomon, yo'li eng ozg'undir. Imom Ahmad Anasning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir kishi, ey Allohning payg'ambari, qiyomat kuni kafir jahannamga yuzlari bilan qandoq to'plandi dedi. Payg'ambar alayhissalom kafirni 2 futicha mangdirgan zot qiyomat kuni uni 100icha mangdirishga qodirdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki biz Musaga kitob, ya'ni Tavratni ato qildik, hamda uning qarindishi Harunni uningga yordamchi qildik. Ularga bizning oyatlarimizni inkor qilgan qavmga beringlar dedik.
u qavm kufrda ching turganlikdan ularni dahshatli turda halok qildik. Nuhning qavmi payg'ambarlarni inkor qilgan chog'da ularni g'arq qildik hamda ularni kishilarga ibrat qildik. Zolimlarga oxiratda qattiq azob tayyorladik. Ad qavmini, Samud qavmini, Rays aholisi va ularning orasidagi nurg'un ummatlarni ham halok qildik. Har bir qavmga nurg'un misollarni bayon qildik. Biz nasihat unum bermaganlikdan har bir qavmni halok qildik. Ular haqiqatan Shamga berib kelishda yomon yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirilgan shahardan o'tadi. Ajaba ular uni ko'rib ibrat olmandi? Yo'q, ya'ni ibrat olmaydi. Ular qiyomat kuni qayta tirilishni umid qilmaydi. Sura Furqon 35-oyatdan 40-oyatgacha. Quraysh mushriklerini qo'rqitilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda payg'ambari Muhammad alayhissalomni inkor qilgan va uningga qarshi chiqqan, uning qavmidan bo'lgan mushriklarga tahdid soladi. Ularni payg'ambarlarini inkor qilgan ilgirki ummatlarga tushirgan jazosidan va qattiq azobidan ogohlantirdi. Alloh taolo ularga tahdid silib va ularni ogohlantirib, ularga Musa alayhissalomning qissasini bayon qilishga boshlaydi. Alloh taolo Musa alayhissalomni payg'ambar qilib avatdi. Uning bilan birga uning qarindoshi Harunni payg'ambar hamda yordamlashuvchi qilib avatdi. Fir'avn va uning odamlari u ikkisini inkor qildi. Shuning bilan Alloh taolo ularni halok qildi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Allah ularni halok qildi. Makka kofirlari ham shunday oqibatga qoldi. Muhammad surasi 10-oyat. Shuningdek Nuh alayhissalomning qavmi Nuh alayhissalom inkor qilgan edi. Alloh taolo ularni halok qildi. Biror payg'ambarni inkor qilgan kishi hamma payg'ambarni inkor qilgan bo'ladi. Chunki bir payg'ambar bilan yana bir payg'ambarning orasida hech bir farq yo'qdir. Agar Alloh taolaning ularga hamma payg'ambarlarni payg'ambar qilib avatadiganligi farz qilingan taqdirdami, ya'ni ular u payg'ambarlarning hammasini inkor qiladi. Shun Alloh taolo mundaq dedi: Nuhning qavmi payg'ambarlarni inkor qilgan chog'da ularni g'arq qildik. Amaliyoti bo'lsa ular Nuh alayhissalomdan boshqa hech payg'ambar kelmadi. Nuh alayhissalom ularning ichida 950 yil turib, ularni Alloh taolo tarafiga chaqirdi va Alloh taolaning azobidan ogohlantirdi. Uning bilan faqat ozg'in kishilar iymon etdi. Hud surasi 40-oyatning bir qismi. Şuna Allah Taala ulardan birini qo'ymay so'g' cho'ktirib etdi. Yer yuzida Adam avlodidan faqat kiyimdagilarla qoldi. Hamda ularni kishilarga ibrat qildik. Alloh Taala bu vaqtda mundaq dedi: Shubhisizki, Nuhning zamonida cho'ng suv yomrab ketgan chog'da sizlarni, ya'ni ajdodinglarni biz kiyimga soldik. Sizlarga uni ibrat qilish uchun tutib oladigan quloqlarning uni tutilishi uchun biz shunday qildik. Haqqa surasi 11-12-oyatlar. Ya'ni sizlarni so'g' cho'kib ketishdan qutqizib qoldiganlikdan sizlarni Alloh taologa iymon etgan va uning buyrug'iga ishongan kishilarning avlodidan qilganlikdan iborat Alloh taoloning sizlarga bergan ne'matini eslashinglar uchun, dengizning to'lqinlarida yurishinglar uchun sizlarga kema qoldirib qo'ydi. Ad qavmini, Samud qavmini, Rays aholisini halok qildik. Ad qavmi bilan Samud qavmining qissasi A'rof surasida tafsili bayon qilindi. Ammo Rays aholisiga kelsak, Ibn Jurayj, Ibn Abbosning ular bo'lsa Samudning bir kentining aholisidir deganligini rivoyat qiladi. Savri Abu Bukayradin Ikramaning Rays bo'lsa ular payg'ambarini debna qilgan quduqning ismidir deganligini rivoyat qiladi va ularning orasidagi nurg'un ummatlarni ham halok qildik. Ya'ni yuqorida bayon qilingan ummatlarning orasidagi nurg'un ummatlarni ham halok qildik.
Şoňa Allah Taala mundaq dedi: "Her bir kavimge nurgun misallaryny bayan kıldyk. Yani biz onlarga hüccet paketlerini bayan kıldyk ve delillerini roşanlaştırıp berdik." Qatada bu ayetning ma'nosi haqida biz ularning iman etmaslikka bahane sebep ko'rsatishiga sababchi bo'ladigan shubiylarning hammasini yo'qotdik deganlikdir dedi. Biz nasihat unum bermaganlikdan har bir qavmni halok qildik. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Nuh'dan keyin payg'ambarlarini inkor qilgan nurg'un ummatlarni halok qildik. Isra surasi 17-oyat. Ular haqiqatan Şamga berip kelishda yaman yağmur, yani taş yağdırılgan şehirden ötüdü. Yani ular Lot kavminin şehirden ötüdü. O şehir bolsa Allah Taala düm kömürtüş ve sapal taşlarını yağdırış bilen halak kılıvetken Sedum şehri ve onunla tava bolgan yerlerdir. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi: Ularning ustiga biz yağmur, yani taş yağdırdık. Agahlandırıcılarga yağdırılgan yağmur nima degan yaman. Şuara suresi 173-ayet. Ey ahli Mekke, sizler ularning yerlerinden edigen akşamda ötüp turistler. Sizler düşünmemsizler. Saffat suresi 137-138-ayetler. O şehir Kureyşler Şam'a bardigan yol ustida hakikaten helim mevcut turmakta. Hicr suresi 76-ayet. Şuaybning payg'ambarligini inkar qilganliklari uchun ularni halok qildik. Ular, yani bu iki shaharning har ikkilisi shubsizki oshkora yo'l ustidadir. Ey Makka aholisi, ulardan ibrat olmamsizlar. Hicr surasi 79-ayet. Acaba ular onu ko'rib ibrat olmamdi. Yani Qurayshlar o shahar kishilarining payg'ambar Peygamberini inkar kılganlığı ve Allah Taala'nın buyruqlarına qarşı çıqqanlığı sebebinden ularga düşken azaptan ibret almamdı. Yo'q, yani ibret almaydı. Ular kıyamet günü qayta tirilishni ümit qilmaydi. Yani o şehirden ötken kafirlar onundan ibret almaydı. Çünkü ular kıyamet günü qayta tirilishni ümit qilmaydi. Bismillahirrahmanirrahim. Ular seni ko'rsa faqat masxir qilib, Allah payg'ambar qilib avatgan mushu-shumo. Agar dinimizda ching turmasak, Muhammad bizni ilohlarimizdan ozdirvatkili tas qalatdi dedi. Kimning yo'lining eng xato ekanligini ular oxiratda azobni ko'rgan chog'da biladi. Aytib baqsangchi, nafs xohishini iloh qilib olgan odamga nafs xohishiga ergishishdan uni saqlash uchun homiy bo'la olamsan. Ularning to'lisini gapingni anglaydigan yoki tushunadigan odamlar deb gumon qilamsan. Ular tushunmaslikda faqat chahar paylarga o'xshashdir. Balki ular dinmo battar gumrohdir. Sura Furqon 41, 42, 43, 44-oyat to'g'risida. Kafirlarning payg'ambar alayhissalomni mazaq qildiganligi to'g'risida. Allah Taala mushriklarning payg'ambar alayhissalomni ko'rgan vaqtida uni masxir qildiganligidan xabar berdi. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi: Kafirlar seni ko'rgan chog'da sizlarning ma'budlaringlarni ayiblaydigan odam mushumo deyishib seni masxir qilishidi. Anbiya surasi 36-oyatning bir qismi. Ular seni ko'rsa faqat masxir qilib, Allah payg'ambar qilib avatgan mushumo dedi. Yani ular bu so'zlarini kamsitish va mazaq qilish yuzidan deydi. Shuning uchun Allah Taala ularni jazoladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi: Senden ilgari o'tgan nurg'un payg'ambarlar haqiqatan masxir qilindi. Kafirlarga beriladigan azobni bir muddat kechiktirdim. Ondan ularni jazoladim. Ularga bergan jazoyim qandoq ekan? Raid surasi 32-oyat. Agar dinimizda ching turmasak, Muhammad bizni ilohlarimizdan ozdirvatkili tas qalatdi dedi. Yani ular bu so'zlaridan agar o'zlari butqa ibodat qilishda ching mustahkam turmaydigan va davomlashmaydigan bo'lsa, payg'ambar alayhissalom o'zlarini butqa ibodat qilishdan yuz burutishga tas qalatdi deganni ko'zda tutdi. Allah Taala ularga tahdid qilib mundaq dedi: Kimning yo'lining eng xato ekanligini va ular oxiratda azobni ko'rgan chog'da biladi. Kafirlarning o'zlarining xohishlarini iloh tutib olganligi va ularning to'rt putliq hayvonlardan bak gumrohlikda ekanligi to'g'risida.
alloh taolo payg'ambariga alloh taolo tarafidan badbaxtlik va gumrohlik pututilgan kishini alloh taolodan boshqa birisi to'g'ri yo'lga boshlay olmaydi deganni eskartib mundoq dedi: aytib baqsangchu, nafs xohishini iloh qilib olgan odamga nafs xohishiga ergishishdan uni saqlash uchun homiy bo'la olamsan. Ya'ni bu xohishida qandoq narsani chiroyli sanasa va chiroyli ko'rsa, u narsa uning diniy va prinsipiy bo'lib qoladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: o'zining yomon amali chiroyli ko'rsatilgan. Shuning bilan uni chiroyli hisoblagan kishi hidoyat topgan kishi bilan o'xshashmi? Allah haqiqatan xohlagan kishini gumroh qiladi, xohlagan kishini hidoyat qiladi. Fatir surasi 8-oyatning bir qismi. Aytib baqsangchu, nafs xohishini iloh qilib olgan odamga nafs xohishiga ergishishdan uni saqlash uchun homiy bo'la olamsan. Ibn Abbos islom kelishdan burungi davrda bir kishi oq toshga ibodat qilibdi. Ondan boshqa narsani uningdan chiroyliroq ko'rsa, chiroyli deb qaraganga ibodat qilib, burungisini tashlab o'tdi dedi. Ularning to'lisini gapingni anglaydigan yoki tushunadigan odamlar deb gumon qilamsan. Ular tushunmaslikda faqat chaharbaylarga o'xshashdir. Balki ulardanmi battar gumrohdir. Ya'ni ularning holi o'tlab yurgan 4 putliq hayvonlarninkidanmi yomondir. Chunki u hayvonlar asli yaratilgan vazifasini o'rinlaydi. Ammo u kofirlar bo'lsa, asli shirki yo'q bir Allohga ibodat qilishga yaratilgan edi. Ular bunda qilmay boshqasiga ibodat qildi. Ularga hujjat, faktlar va payg'ambarlar kelgan turuqliq Alloh taologa shirik keltirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoringning sayini qandoq so'zg'anligini ko'rmadingmi? Agar xohlasa uni albatta muqim qiladi. Ondan quyoshni sayiga dalil qildik. Ya'ni kunning chiqqanligini, sayining borligiga dalil qildik. Ondan uni asta-asta yo'qotdik. Allah sizlarga kechini libos, uyquni badaninglar uchun rohat qildi. Kunduzni tirikchilik uchun zaminda yeyiladigan vaqt qildi. Sura Furqon 45, 46, 47-oyat to'g'risida. Alloh taolaning borligi va qudratining kattaligini ko'rsatadigan dalil faktlar to'g'risida. Alloh taolo bu yerdan boshlab o'zining borligini va o'zining xilma-xil va bir-biriga qarama-qarshi keladigan narsalarni yaratgan mukammal qudratini ko'rsatadigan dalil faktlarni bayon qilishga boshlab mundoq dedi: Parvardigoringning sayini qandoq so'zg'anligini ko'rmadingmi? Ibn Abbos, Ibn Umar, Abu Aliya, Abu Malik, Masruh, Mujahid, Said ibn Jubayr, Naxai, Zakhaq, Hasan, Qatada, Sudi va boshqalar bu tongdan keyin kun chiqquchi bo'lgan orliqdir dedi. Agar xohlasa uni albatta muqim qiladi, ya'ni yo'qib ketmay davomli turadigan qiladi. Alloh taolo xohlasa shunda qila oladiganligi to'g'risida mundoq dedi: aytib beqinglarchi, agar Alloh kechini sizlar uchun qiyomat kunigacha uzun so'zdigan bo'lsa, Allohdan bo'lak qaysi iloh sizlarga yo'riqlik elib kelalaydi? Sizlar anglamamsizlar degan. Aytib beqinglarchi, agar Alloh kunduzni sizlar uchun qiyomat kunigacha so'zadigan bo'lsa, Allohdan bo'lak qaysi iloh sizlarga arom ilishinglar uchun kechini ilib kelalaydi? Sizlar ko'rmamsizlar degan. Qasas surasi 71-72-oyatlar. Ondan quyoshning sayiga dalil qildik. Ya'ni kunning chiqqanligini, sayining borligiga dalil qildik. Ya'ni quyosh chiqmagan bo'lsa edi, sayi bilinmaydi. Chunki har narsa uning qarshisidagi narsa bilan yaxshi tonildi. Qatada va Sudilar Alloh taolo quyoshni toki quyosh sayining hammasining ustiga tushib bo'lguncha sayiga ergishib turadigan dalil qildi dedi. Ondan uni asta-asta yo'qotdik. Ya'ni sayini asta-asta yo'qotdik. Sudi bu oyatning ma'nosi haqida ustiga quyosh tushib turgan o'g'zining yoki daraxtning ostidagi sayidan boshqa yer yuzida hech sayi qolmasin deb sayini yo'shurun yo'qotdik dedi. Allah sizlarga kechini libos qildi. Ya'ni Alloh taolo kechini qorong'ulik bilan bor bo'lgan hamma narsalarni yifib turadigan yopquch qildi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: qorong'ulik olamni qoplagan kecha bilan qasamki. Layl surasi 1-oyat. Uyquni badaninglar uchun rohat qildi. Ya'ni Alloh taolo uyquni tanning rohat ilish uchun harakatlarni uzadigan qildi. Chunki insonning jismi kunduzdagi turmush yo'lini qamdash uchun zaminga yeyilishda qilgan ko'p harakatlardan charchaydi. Kecha kelib jahon tinchlansa, harakatlarim to'xtaydi.
İnsanның a'zolarimi rohat oladi. Shuning bilan kechaki uyqu bilan tan va jonning rohati qo'lga keladi. Kunduzni tirikchilik uchun zaminda yeyiladigan vaqt qildi. Ya'ni Alloh taolo kunduzni kishilar o'zlarining turmush yo'llarini qamdig'ili, kasb va tijorat uchun yeyiladigan vaqt qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Sizlarni kechada aram olsin, kunduzni hayotlik yo'lida harakatlanib va Allohning fazilini talab qilsin va Allohning ne'matlariga shukr qilsin deb sizlar uchun kecha bilan kunduzni yaratish Allohning rahmatidandir. Qasas surasi 73-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allah rahmetini, ya'ni yağmurni yağdırış oldida shamolni xushxabar qilib avatdi. Yağmur bilan o'lik zaminni tirildirish va biz yaratgan hayvonlarni, nurg'un insonlarni suv bilan ta'minlash uchun bulutdan pok suvni tushirib berdik. Ularni vaznasat olsin deb yağmurni ularning orasida taqsim qildik. Ya'ni gohi ular u yerga, goh bu yerga yağdırdik. İnsanlarning to'lisi Allohga kufrlik qiladi. Sura Furqon 48, 49, 50-oyat to'g'risida. Bularmi ham Alloh taolaning mukammal qudratini va uning katta hukmronligini ko'rsatadigan dalil paketlarning qatoridandir. Alloh taolo shamollarni uning orqasidan bulutlarning keldiganligi bilan xush bishoratchi qilib avatdi. Shamollar har xil vazifaga tayinlangan bo'lib, ular har turli bo'ladi. Shamollarning ichida bulutdan qo'zg'aydigan shamol, bulutni ko'taradigan shamol, bulutni haydaydigan shamol, bulut kelishdan burun xush bishoratchi bo'lib keladigan shamol, uningdan burun yer yuzini sipab o'tib ketadigan mayin shamol va yağmurning yig'ishi uchun bulutlarni siqadigan shamollar bor. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Yağmur bilan o'lik zaminni tirildirish va biz yaratgan hayvonlarni, nurg'un insonlarni suv bilan ta'minlash uchun bulutdan pok suvni tushirib berdik. Ya'ni pokizlangan suvni tushirdik. Abu Said mundaq deganligini rivoyat qilindi. Payg'ambar alayhissalomga: Ey Allohning payg'ambari, biz buzar quduqning suvi bilan tahorat olsak bo'lamdi. O sesiq narsalar va it go'shtlar tashlangan quduqdir deyildi. Payg'ambar alayhissalom: Shak shubsizki suv pokdir. Uni bir narsa paskin qila olmaydi dedi. Bu hadisni Imom Shafi'i, Imom Ahmad, Abu Dawud, Tirmizi va Nasai qatorliqlar rivoyat qildi. Alloh taolaning yağmurni yağdirishi hech qanday o'simlik o'smay qaqas holatida yağmurni uzundan beri saqlayotgan zaminni tirildirish uchundir. O zaminga yağmur yaqqan hamon zamin yashirdi va xilma-xil rangarang chechaklarni va o'simliklarni undirib chiqardi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Alloh taolaning o'lganlarni qayta tirildirishga qodir ekanligini ko'rsatadigan yana bir dalili shuki, sen zaminni qaqas ko'rsan. Uningga biz yağmur yağdırsak, u jonlanib ketadi va ko'pishadi. Turli chiroyli o'simliklarni undirib beradi. Haj surasi 5-oyatning bir qismi. Alloh taolaning yağmurni yağdirishi 4 putliq hayvonlarning va suvga bek ehtiyojli bo'lgan insonlarning ichishi, ularning ziroat meyvalarini sug'urishi uchundir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Ular yağmurning yog'ishidan umidsizlangandan keyin Alloh yağmur yağdırib beradi. Rahmatini yaydi. Alloh hamma narsaning egisidir. Madihiga loyiqdir. Shura surasi 28-oyat. Allohning rahmatining natijalariga qaraganki, o zaminni o'lgandan keyin qandoq tirildirdi. Shubhisizki, Alloh haqiqatan o'liklarni tirildiruvchidir. Alloh hamma narsaga qodirdir. Rum surasi 50-oyat. Ularni vaznasat olsin deb yağmurni ularning orasida taqsim qildik. Ya'ni goh u yerga, goh bu yerga yağdırdik. Ya'ni biz o zaminni yağmur yağdırmasdan va zaminga yağmur yağdıramiz. Biz bulutni bir zaminning ustidan uningga biror temimmo yağmur yağdırmasdan atlatib o'tkazib, boshqa bir zaminning ustiga ilib boramizda, bulut o zaminga yetarli yağmur yağdıradi va uni molchilikqa aylantirib o'tadi. Bunda qilishda Alloh taolaning cho'ng paketi va katta hikmati bordir. İbn Abbas va Ibn Mas'ud radhiyallohu anhumlar yağmur bir yilda, ya'ni bir yildan jiq yağmaydi.
Lekin Alloh taolo uni o'zi xohlagancha yog'dirdi degan so'zlariga pakit qilib Alloh taolaning bu oyatini o'qidi. Ularni vaznasat olsin deb yomg'irni ularning orasida taqsim qildik. Ya'ni goh u yerga, goh bu yerga yog'dirdik. Ya'ni ular Alloh taolaning o'lik zaminlarni tirildirgani bilan uning o'liklarini va chirib ketgan so'nglarini tirildirishga qodir ekanligidan ibrat olsin. Yoki yomg'ir yog'may qurg'oqchilikda qolgan kishilar yomg'irning yog'masligi o'zlarining qilib salgan gunohlarining sababi bilan bo'lganligidan ibrat elib qilayotgan gunohlarini tashlasin deb Alloh taolo yomg'irni ba'zi u yerga, ba'zi bu yerga yog'dirdi. İnsanlarning to'lisi Allohga kufrlik qiladi. Ikrama bular bo'lsa yomg'ir bizga mav yulduzlarning tushishi sababi bilan yog'di deydigan kishilardir dedi. Ikramaning degan bu gapi ni tövendeki hadismi kuchlantirdi. Imom Muslim mundaq hadis rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom kechasi yomg'ir yoqqan bir kunda sahobalarga Parvardigoringlarning nima deganligini bilamsizlar dedi. Sahobalar Alloh taolo va uning payg'ambari biladi dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo bandamning ichida menga ishonganlar va ishonmaganlar bo'ldi. Yomg'ir bizga Alloh taolaning marhamati va rahmati bilan yog'di deganlar yulduzlarga ishonmay menga ishonganlardir. Ammo yomg'ir bizga mav yulduzlarning tushishi sababi bilan yog'di deganlar bo'lsa menga ishonmay yulduzlarga ishonganlardir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar xohlasak albatta har shaharga bir ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar avatitdiq. Shuning uchun kofirlarga itoat qilmag'in. Qur'on orqali ularga qarshi paketlarni o'tirg'a qo'yib, barliq kuching bilan kurash qilgin. Alloh qudrati bilan biri tatliq bo'lgan daryoni, biri tuzliq bo'lgan dengizni ular bir-biriga tutishang'i bo'lgan holda qo'yib etdi. Aralashib ketmaslik uchun ularning orasida parda, to'sma barpo qildi. Allah insonni abi ma'nidan yaratdi. Uni bolalar nisbat berildigan er va qudbajlik paydo qildigan ayoldan iborat ikki xil qilib yaratdi. Parvardigoring hammaga qodirdir. Sura Furqon 51, 52, 53, 54-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning payg'ambarligining hammaga umumiy ekanligi, Payg'ambar alayhissalomni uningda mustahkam qilganligi va Alloh taolaning insonlarga ato qilgan ne'matlari to'g'risida. Agar xohlasak albatta har shaharga bir ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar avatitdiq. Ya'ni agar xohlasak albatta har shaharga shahar kishilarini Alloh taolo tarafiga chaqiradigan payg'ambar avatitdiq. Lekin biz ey Muhammad, yer yuzidagi kishilarning hammasiga payg'ambar bo'lishni sana xos qildik va seni ularga Qur'onni yetkazishga buyurdik. Alloh taolo bu haqda mundaq dedi: Ey Muhammad, aytqinki, mening payg'ambarligimning rostligi uchun qaysi narsa eng cho'ng guvoh? Aytqinki, Alloh men bilan sizlarning oranglarda guvohdir. Menga Allohning guvohligi kifoyadir. Bu Qur'on menga sizlarni va qiyomatgacha Qur'on yetgan kishilarni ogohlantirish uchun vahiy qilindi. An'am surasi 19-oyatning bir qismi. Jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qildigan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir. Hud surasi 17-oyatning bir qismi. Bu Qur'on Makka aholisini va uning atrofidagilarni ogohlantirish uchun biz nozil qilgan. An'am surasi 92-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, aytqinki, ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman. A'rof surasi 158-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men qizil ranglik va qora ranglik kishilarga payg'ambar qilib avatildim. U ikkisi rivoyat qilgan yana bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Har bir payg'ambar o'zining qavmiga payg'ambar qilib avatiladi. Men butkul insonlarga, kishilarga payg'ambar qilib avatildim. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Shuning uchun kofirlarga itoat qilmag'in. Qur'on orqali ularga qarshi paketlarni o'tirg'a qo'yib, barliq kuching bilan kurash qilgin. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni kofirlar bilan barliq kuchi bilan kurash qilishga buyurib mundaq dedi: Ey payg'ambar,
kafirlarga va munofiqlarga qarshi jihad qilgin. Ularga qarshi g'azot qilish va qo'rqinch silish bilan qattiq muomala qilgin. Tavba surasi 73-oyatning bir qismi. Allah qudrati bilan biri tatliq bo'lgan daryoni, biri tuzliq bo'lgan dengizni ular bir-biriga tutishanga bo'lgan holda qo'yib etdi. İbn Jurayj bu oyatning ma'nosi haqida Alloh taolo tatliq va tuzliq ikki xil suvni yaratdi. Tatliq suv bo'lsa daryolarning, buloqlarning va quduqlarning suvlaridir. Mana bu suv tatliq, suzuk bo'lgan daryodir, dedi. Oyatga berilgan Ibn Jarir bu ma'noni to'g'ri deb qaradi. Bu oyatning ma'nosining shundoq bo'lganligida shak yo'q. Chunki jahonda tinch turadigan va suv tatliq dengiz yo'qdir. Allah Taala bandalarini shukr etsin deb ularga berilgan ne'matlarni eskartish uchun ularga jahonda amaliyotda bor bo'lgan ishlardan xabar berdi. Tatliq dengiz bo'lsa kishilarning orasida iqib yurgan suvlardir. Alloh taolo uni kishilarning va ularning zaminlarining suv bo'lgan ehtiyojiga qarata daryolar va buloqlar qilib ularning orasiga bo'ldi. Biri tuzliq bo'lgan dengizni ular bir-biriga tutishanga bo'lgan holda qo'yib etdi. Ya'ni suvi ichkili bo'lmaydigan darajada tuzliq dengizdir. Bu Sharq va G'arbda yeyilgan dengizlar bo'lib, uning tarmoqlari Qalzum dengizi, Yaman dengizi, Busra dengizi, Paris dengizi, Boxay dengizi, Hindi dengizi, Rum dengizi va Hazar dengizi deb to'nilib ketgan. Shuningdek, oqmay, tinch turadigan, lekin qish va qattiq shamol chiqqanda to'lqinlaydigan dengizlardir. Dengizlarda suv teshishi va suv yig'ilish yuz beradi. Dengizlarda har oyning 5-ida suvning qirg'oqchilargacha teshib chiqishi yuz beradi. Ayning oxirlariga kelganda suv yig'ilishga boshlab, hatto aslidagi holatiga kelib qoldi. Yangi oy kirib 14 kun bo'lguncha suv avib dengizning qirg'oqlarigacha chiqishga boshlaydi. Ayning 14 kundan keyin suv yana yig'ilishga qarab mangdi. Qudratli Alloh taolo dengizlarning mushu odat bilan davom etishini shakllantirdi. Alloh taolo dengizlarning sababi bilan havoning bulg'anishi yuz berib, dunyodagi barliq narsalar halok bo'lsin va dengizlarning ichidagi hayvonlarning o'lib qolishi bilan yer yuzida bulg'anish paydo bo'lsin deb oqmay tinch turadigan mushu dengizlarning suyini tuzliq qilib yaratdi. Dengizning suyi tuzliq bo'lsa, uning havosi sof, uningda o'lgan hayvon pokiz bo'ladi. Şu Peygamber aleyhisselamdan dengizning suyi bilan tahorat olsa bo'lamdi deb so'ralganda, u dengizning suyi pokizdir, o'ligi haloldir deb javob berdi. Bu hadisni Imom Malik, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, Abu Davud, Tirmizi, Nasa'i va Ibn Majahlar rivoyat qilgan. Aralashib ketmaslik uchun ularning orasida parda, to'sma barpo qildi. Ya'ni tatliq suv bilan tuzliq suv aralashib ketmasin deb ularning orasida quruq zamindan iborat to'sin paydo qildi. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi. U ikki dengizning biri tatliq, biri ochiq oqizdi. Ular uchrashidi. Ularning orasida to'sin bo'lib, bir-biriga qo'shilib ketmaydi. Ey insonlar, jinlar, Parvardigoringlarning qaysi ne'matlarini inkor qilsalar, Rahmon surasi 19-oyatdan 21-oyatgacha. Zaminni insonlarga va hayvonlarga turliq qilgan. Ularning turli taraflarida daryolarni oqizgan. Uning ustida tavrab ketmaslik uchun tog'larni o'rnatgan. Ikki dengiz orasida, ya'ni tatliq suv bilan sho'rliq suv orasida aralashib ketmaslik uchun to'saqlarni qilgan kim? Allohdan boshqa iloh bormi? Boshqa iloh yo'q. Ular, ya'ni mushriklarning to'lisi bilmaydi. Naml surasi 61-oyat. Allah insonni abimanidan yaratdi. Ya'ni Alloh taolo insonni ojiz bir tomchi suvdan yaratdi. Ondan uni o'zining xolig'ini bo'yicha er yoki ayol qilib, hamma a'zolari to'liq mukammal bo'lgan inson qildi. Uni bolalar nisbat beriladigan er va quda bajiliq paydo qiladigan ayoldan iborat ikki xil qilib yaratdi. Ya'ni inson kichik vaqtida faqat bola deb ataladi. Cho'ng bo'lib to'y qilgandan keyin uningda quda bajiliq, qiyin ona, qiyin ota, qiyin aka, qiyin uka va urug' tuqqanchiliklar paydo bo'ladi. Mana bularning hammasi oddiy bir suvdan paydo bo'lgandir. Shunga Alloh taolo bunday dedi: Parvardigoring hammaga qodirdir.
Bismillahirrahmanirrahim. Ular, yani müşrikler Allah'ını koyup ularga paydamı yetküzelmeydigan, ziyanmı yetküzelmeydigan narsalarga çoqunudu. Kafir Perverdigarga asilik qilish bilan shaytonga yordam berguchidir. Seni faqat jannat bilan xushxabar berguchi, dozoqdan ogohlantirguchi qilib avatdiq. Aytqinki, men Allohning amrini tabliq qilganligimga sizlardan hech haq talab qilmayman. Faqat mening tilaydiganim shuki, mening dinimga agishish bilan Parvardigor tarafga yo'l ilishni xohlaydiganlar yo'l olsin. Allah hamma shanglarda o'lmaydigan mangulik hayot Allohga yo'langan. Onunğa hamdu aytish bilan Allohni pokdab e'tiqod qilgin. U bandalarning gunohlarini to'liq bilishda yetarlikdir. Allah osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni 6 kunda yaratdi. Ondan arish ustida o'ziga loyiq ravishda qaror oldi. Allah nihoyatda marhamatlikdir. Buni, ya'ni Allohning buyukligini bildigan odamdan so'ragin. Sana Allohning sifatlarini aytib beradi. Ularga, ya'ni mushriklarga, Rahmonga, ya'ni marhamatlik Allohga sajda qilinglar deyilsa, ular Rahmon degan nima? Sen bizni buyurgan narsaga sajda qilamdoq deydi. Bu so'z ularni iymonidan texmi yiroqlashtiradi. Sura Furqon 55, 56, 57, 58, 59, 60-oyat to'g'risida. Mushriklarning nadonligi to'g'risida. Allah Taala bu yerda mushriklarning hech qanday dalil pakitga va hujjatga tayanmasdan, balki o'zlarining xohishi va nafsi havasiga ergishibla Allah Taolani qo'yib, foyda yoki ziyon keltirolmaydigan butlarga ibodat qilganligidagi nadonligidan xabar berdi. Mushriklar butlarga yaqinlik qiladi. Ularning yo'lida urush qiladi. Ular butlarni deb Allah Taolaga, ularning payg'ambariga va mu'minlarga dushmanlik qiladi. Şuna Allah Taala mundaq dedi. Kafir Parvardigoriga osiylik qilish bilan shaytonga yordam berguchidir. Ya'ni kafir shaytonning yo'lida Allah Taolaning guruhlariga qarshi yordamchi bo'lguchidir. G'alaba Allah Taolaning guruhlariga bo'ladi. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. Ular yordamga erishishni umid qilib, Allohni qo'yib, boshqa ma'budlarni iloh qilib oldi. U ma'budlar ularga yordam bera olmaydi. Bular shu ma'budlar uchun, ya'ni ularning xizmati uchun hozirlangan qo'shindir. Yasin surasi 74-75-oyatlar. Ya'ni ularning Allah Taolani tashlab iloh tutib olgan butlari ularga yordam bera olmaydi. U nadan mushriklar bo'lsa, butlar uchun hozirlangan. Ularni va ularning chegarasini qo'g'dab urush qildigan qo'shindir. Lekin dunyo va oxiratda oxirgi oqibat va g'alaba Allah Taolaga, uning payg'ambariga va mu'minlarga bo'ladi. Ey rahmati keng Allah, bizlarga shu g'alabani ato qilgaysan. Mujahid Allah Taolaning kafir Parvardigoriga osiylik qilish bilan shaytonga yordam berguchidir degan oyatining ma'nosi haqida kafir Allah Taolaga osiylik qilib shaytonga yordam berguchidir dedi. Payg'ambarning xush bishoratchi va ogohlantiruvchi ekanligi to'g'risida. Allah Taala payg'ambariga mundaq deydi. Seni faqat jannat bilan xushxabar berguchi, dozoqdan ogohlantiruvchi qilib avatdiq. Ya'ni biz seni mu'minlarga xush bishoratchi, kafirlarni ogohlantiruvchi, Allah Taolaga bo'ysungan kishiga jannat bilan xush bishorat berguchi va Allah Taolaning buyrug'iga qarshi chiqquchiga oldida qattiq azobning borligi bilan ogohlantiruvchi qilib avatdiq. Aytqinki, men Allohning amrini tabliq qilganligimga sizlardan hech haq talab qilmayman. Ya'ni men Allah Taolaning buyruqlarini yetkazganligimga va uning azobidan ogohlantirganligimga sizlarning mol dunyoyinglardan kichikkinimi talab qilmayman. Men bularni faqat Allah Taolaning roziligini izlab, sizlarning oranglardan din borasida ravus bo'lishni xohlaydiganlarga yetkazaman. Takvir surasi 28-oyat. Faqat mening talaydiganim shuki, mening dinimga agishish bilan Parvardigor tarafga yo'l ilishni xohlaydiganlar yo'l olsin. Ya'ni men ilib kelgan haqiqatga agishadigan yo'lni va prinsipni olsin. Payg'ambar alayhissalomning Allah Taolaga yo'linishga buyurganligi va Allah Taolaning ba'zi sifatlarining bayoni to'g'risida. Hamma ishingda o'lmaydigan mangu hayot Allohga yo'lingan.
Yani sen barlıq işlərində ölməydiğən, məngü hayat bolduğan Allah Taalağa yönəlgin. O Allah Taala mundaq zatdır. Allah'ın ibtidaisi yoktur. İntihası yoktur. Allah aşkarıdır. Yani mevcutluğunu körsetkici deliller bilen akıllarga aşkarıdır. Mahbidir. Yani onu köz bilen körgül bolmaydı. Onun zatının mahiyetini tonuşqa akıllar erişelmeydi. Allah hemen nersini bilgücüdür. Hadid suresi 3. ayet. Yani Allah Taala ebedden ebedge mengü kalgıcıdır. Hemişe teriktir. Hemmini idare kılıp turgucudur. Hemmin nersinin perverdigarıdır ve ilgisidir. Sen ona yölençük ve tayanç kılıp olğun. O hemmi işlerde yölendiğin zattır. Çünkü o sana yeterliktir. Sana yardım bergicidir. Sana kuvvet ata kılgıcıdır. Ve seni kalbige eriştirgücüdür. Allah Taala bu vaxtımda dedi. Ey peygamber, Perverdigarın tərəfindən sana nazil qılınğan əhkamlarının həmmisini yetkizgin. Əgər toluq yetkizməsən, Allah tapşırğan vəzifəni ada qılmağan bolursan. Allah seni kişilərinin ziyankeşliğindən saxlaydı. Maide suresi 67. ayetin bir kısmı. Onunğa həmdə etiş bilən Allah'ını pak deb itiqad qılğın. Yani sen onunğa həmdə etiş bilən birgə onu pak deb bilgin. Yani onunğa təsbih etqin. Şuna Peygamber aleyhisselam mundaq deydi. Perverdigarimiz bolğan ey Allah, seni pak deb biləmən və sana həmdə eytimən. Yani sen ibadetini Allah Taala'ğa qılğın və işlərində onunğa yönəlgin. Allah Taala bu vaxt mundaq dedi. O məşriqnin və məğribnin perverdigarıdır. Ondan başqa heç ilah yoxdur. Onu hami qılıb alğın. Yani həmmə işini ona tapşırğın. Muzzəmmil suresi 9. ayet. Həmmə iş Allah'a qaytırılıdır. Allah'a ibadet qılğın. Allah'a təvəkkül qılğın. Yani həmmə işini Allah'a tapşırğın. Hud suresi 123. ayetin bir kısmı. Etkin ki o nahayeti mehriban Allah'tır. Onunğa iman etdik ve onunğa təvəkkül qıldık. Mülk suresi 29. ayetin bir kısmı. O bendilerinin günahlarını toluq bilişte yeterliktir. Yani Allah Taala hiç nerse yoşurun kalmaydıgan ve zerre çalıq nerse çeti kalmaydıgan kemaletki yetken. Kemaletki yetken bilim bilen bendilerinin günahlarını toluq bilişte yeterliktir. Allah asmanlarını ve ziminini ve onların arsidiki nerselerini 6 günde yarattı. Yani ölmeydiğen mengü hayat Allah Taala həmin nərslərinin yaratqıcısıdır. Onlardan perverdigarıdır. O onun egisidir. Allah Taala özünün qudreti bilən muşu egizlik və kənirlikdiki 7 asmanını, muş çonqurluqdaki və qeylinlikdiki 7 qat ziminini 6 gün yarattı. Aldır əriş üstüdə özlük layiq rəvişdə qarar aldı. Yani Allah Taala işlərini orunlaşdırdı. Haq hüküm qılıdı və Allah Taala hüküm qılğıtlarının yaxşısıdır. Andın əriş üstüdə özü layiq rəvişdə qarar aldı. Allah nəhayət mərhəmətlikdir. Bunu, yani Allah'ın büyüklüğünü bildiğin Adem'den sorğun. Sana Allah'ın sifətlərini aytıb verdi. Yani sen Allah Taala doğrusunda Allah Taala'dan xəbərdar və Allah Taala'nı yaxşı bildiğin kişiden sorğun. Sen şu kişiyə əgəşkin. Allah Taala'nın bəndisi və peyğəmbəri bolğan Muhammed aleyhisselamdan başqa Allah Taala'nı yaxşı bildiğin ve Allah Taala'dan xəbərdar birisi yoxdur. Muhammed aleyhisselam dünya ahirette Adem aleyhisselamın evladının katısıdır. O öz xahişidən sözləməydi, bəlkə faqat vəhiyinlə sözləydi. Onun deganləri haqdır. Onun xəbər bərgənlər rastdır. Əgər kişilər birər məsələdə talaş tartış qılıb qalsa, o onun hökm çıxarışı üçün hökm çıxarışqa təyinlənən yolbaşçıdır. Onun deganlariga və qılğanlarına uyğun kelgini haqdır. Onun deganlariga və qılğanlarına uyğun kelməgən söz və işlər qılğıcısının meyli kim bo'lishına qaramasdan birdək rədd qılındı. Allah Taala bu vaxt mundaq dedi. Əgər sizlər bir şeydə ixtilaf qılışıb qalsanlar, bu toğruda Allahqa və peyğəmbərə müraciət qılınlar. Nisa suresi 59. ayetin bir kısmı. Sizlər din üstüdə və onundan başqa hər qandaq narsa üstüdə ixtilaf qılışmanglar. Onundan Allah hüküm çıkardı. Şura suresi 10. ayetten bir kısmı.
Parvardigarning so'zi nihoyat rostdir, nihoyat to'g'ridir. An'am surasi 115-oyatning bir qismi. Ya'ni Parvardigarning so'zi bergan xabarlarida nihoyat rostdir, qilgan buyruqlari va qo'ygan cheklamalarida nihoyat to'g'ridir. Shu Alloh taolo mundaq dedi: Buni, ya'ni Allohning buyukligini bildigan odamdan so'rg'in, sana Allohning sifatlarini aytib berdi. Mushriklarning tanqid qilganligi to'g'risida. Allah Taala'nı tashlab qo'yib butlarga va Alloh taolaning tangtushlari deb qaragan narsalarga sajda qilgan kofirlarni tanqidlab mundaq dedi: Ularga, ya'ni mushriklarga, Rahmonga, ya'ni marhamatli Allohga sajda qilinglar deyilsa, ular Rahmon degan nima? Sen bizni buyurgan narsaga sajda qilamdoq deydi. Ya'ni biz Rahmonni, ya'ni shafqat ismli Alloh taolani tanımaymiz deydi. Kafirlar Alloh taolani uning shafqatlik ismi bilan atashni inkor qildi. Hudaybiya kunida payg'ambar alayhissalom katibaga nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman deb yozgan deganda, kafirlar biz nihoyat shafqatlik va mehribon Allohni tanımaymiz. Sen xuddi bunaqadekla sening isming bilan boshlayman ey Alloh deb yozgan dedi. Shunga Alloh taolo tövendeki ayetini nazil qildi. Allah deb atsanglarmı bo'ladi, Rahman deb atsanglarmı bo'ladi. Qaysini atsanglar hammasi yaxshidir. Chunki Allohning nurg'un go'zal ismlari bor. Isro surasi 110-oyatning bir qismi. Ya'ni u Alloh taolodir, u nihoyat shafqatli zotdir. Ularga, ya'ni mushriklarga, Rahmonga, ya'ni marhamatli Allohga sajda qilinglar deyilsa, ular Rahmon degan nima deydi. Ya'ni biz uni tanımaymiz va uni e'tirof qilmaymiz. Sen bizni buyurgan narsaga sajda qilamdoq deydi. Sening buyruqing bilan sajda qilamdoq deydi. Bu so'z ularni iymondan texim yiroqlashtirdi. Müminler nihoyat shafqatli va mehribon ismli Alloh taologa ibodat qiladi. Allah Taala qilgan ibodatlarida uningga hech narsani shirik qilmaydi va Alloh taologa sajda qiladi. Hamma olimlar Alloh taolo ularga rahmat qilsin. Bu suradagi sajda bor. Bu oyatning o'qigan va anglagan kishiga sajda qilish vojib bo'lgan oyatlarning qatoridan ekanligida birlik keldi. Bu masala o'z o'rnida tafsiliy bayon qilindi. To'g'risini Alloh taolo bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonda burujlarni, yenib turadigan chiroqni, ya'ni kunni va nurliq oyni yaratgan Allohning barakati buyukdir. Allah o'zining qudratini eslamoqchi bo'lganlar yoki o'zining ne'matiga shukr qilmoqchi bo'lganlar uchun kecha bilan kunduzni almashib turadigan qilib berdi. Sura Furqon 61-62 to'g'risida. Alloh taolaning kattligining va uning qudratining bayoni to'g'risida. Mujahid, Said ibn Jubayr, Abu Salih, Hasan va Qatada qatorliqlarning qarshi Alloh taolo bu oyatida osmonda chiroyli katta yulduzlarni yaratganligiga o'z zotini ulug'laydi va kattalaydi. Alloh taolo osmonlarda yulduzlarni yaratganligi to'g'risida mundaq dedi: Bizga barliq osmonlardan eng yaqin osmonni chiroqlar, ya'ni yorug' yulduzlar bilan bezidik va ularni farishtalarning so'zlarini o'g'irliqcha tinglashga uringan shaytonlarni otadigan narsa qildik. Ya'ni shaytonlar yulduzlardan chiqqan sho'l bilan itiladi. Mulk surasi 5-oyatning bir qismi. Osmonlarda burujlarni, yenib turadigan chiroqni, ya'ni kunni yaratgan Allohning barakati buyukdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Sizlar uchun yenib turgan chiroqni, ya'ni kunni yaratdik. Naba surasi 13-oyat. Va nurliq oyni yaratgan Allohning barakati buyukdir. Ya'ni boshqa bir planetning nuri bilan yorib turadigan oyni yaratgan Allohning barakati buyukdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Allah quyoshni nur chochquchi va oyni nurliq qilib yaratdi. Alloh taolo Nuh alayhissalomning qavmiga deganlaridan xabar berib mundaq dedi: Nur chochquchi oyni nurliq qilib yaratdi. Yunus surasi 5-oyatning bir qismi. Alloh taolo Nuh alayhissalomning qavmiga deganlaridan xabar berib mundaq dedi: Sizlar ko'rmadinglarmikin, Allah qandoq qilib 7 osmonni birining ustida biri qilib yaratdi. Oyni ularda, ya'ni dunyoning osmonidan nur qildi. Kunni nur chochquchi chiroq qildi. Nuh surasi 15-16 oyatlar.
Allah özünün qudretini əsləməkçi bolğanlar yoki özünün nemetiga şükür qılmaqçı bolğanlar üçün kechi bilan kunduzni almışıb turgan qılıb berdi. Yani kechi bilan kunduz to'xtamay bir-birining orqasidan kelib turadi. Bu kesse o keladi, bu kesse o ketadi. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi: "Sizlarga oy bilan kunni tartiblik davr qilib turgan qilib bo'ysundurib berdi. Sizlarga kechi bilan kunduzni bo'ysundurib berdi." İbrahim suresi 33-oyat. Allah kechi bilan, ya'ni kechining qorong'ulik bilan kunduzni yopadi. Kechi bilan kunduz bir-birini qo'g'lashadi, ya'ni davomli o'rin almishib turadi. Allah quyosh, oy va yulduzlarni Allohning amriga bo'ysundirilg'ichi qilib yaratdi. Araf suresi 54-oyatning bir qismi. Kunning oyga yetilishi, ya'ni ikkisining jam bo'lib qilishi, kechining kunduzdan eshib ketishi, ya'ni vaqti kelmasdan kunduzning o'rnini elishi mumkin emas. Har biri falakda o'zib turadi. Yasin suresi 40-oyat. Allah Taala bandalariga ibodat vaqtini ko'rsatib qo'yish uchun kechi bilan kunduzni almishib turgan qilib berdi. Kimki kechining amal ibodatlarini qilolmay qolsa, uni kunduzda qilib olsa bo'ladi. Kimki kunduzning amal ibodatlarini qilolmay qolsa, uni kechida qilib olsa bo'ladi. İmam Muslim rivoyat qilgan hadisda mundaq deb keldi: Shak shubhisizki Allah Taala kunduzda gunoh qilgan kishi tavba qilib olsin deb qo'lini kechida ochadi. Kechida gunoh qilgan kishining tavbasini tövbe qilib olsin deb qo'lini kunduzda ochadi. Allah Taala o'zining qudratini eslemekçi bo'lganlar yoki o'zining ne'matiga shukr qilmoqchi bo'lganlar uchun kechi bilan kunduzni almishib turgan qilib berdi. Mujahid va Qatada bu oyatning ma'nosi haqida Allah o'zining qudratini eslemekçi bo'lganlar yoki o'zining ne'matiga shukr qilmoqchi bo'lganlar uchun kechi bilan kunduzning birini qorong'u, birini yo'riq qilib, bir-biriga o'xshamaydigan qilib yaratdi dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Merhametlik Allah'ның yaxşı ko'rdigan bandalari ziminda o'zlarini tuvan tutib temkinlik bilan ma'nodu. Nadallar ularga yoqtirmaydigan so'z qilsa, ular sizlarga amonlik tilaymiz deydi. Ya'ni gunoh bo'lmaydigan so'zlarni qiladi. Ular kechilarni Parvardigoriga sajda qilish va qiyam turish bilan, ya'ni namoz o'qish bilan o'tkazadi. Ular, ya'ni Allah yaxshi ko'rdigan bandalar aytadi: Parvardigorimiz bizdan jahannam azobini tabiiy qilgin. Cehennemning azobi haqiqatan sening dushmanlaringdan ayrilolmaydi. Cehennem haqiqatan yomon qarorgohdir, yomon joydir. Ular, ya'ni Allah yaxshi ko'rdigan bandalar xarajat qilganda isrofchilikmi qilmaydi, bexullikmi qilmaydi, o'ttirhol xarajat qiladi. Sura Furqon 63, 64, 65, 66, 67-oyat to'g'risida. Nihoyat shafqatli Allah Taolaning bandalarining sifatlari to'g'risida. Nəhayət şəfqətlik Allah Taala'nın bəndələrinin sifətləri tövəndikidəkdir. Mərhəmətlik Allah'ın yaxşı ko'rdigan bəndələri zimində özlərini tövən tutub təmkinlik bilən mağudu. Allah Taala məğrurana məngişdən tosub mundaq dedi: Sən zimində məğrurana yürümegin, hakavurluqdan ayığın bilən yerini teşivtəlməysən. Sıra suresi 37-oyatning bir qismi. Amma nəhayət şəfqətlik Allah Taala'nın bəndələri bolsa zimində çoğunluq, məğrurluq və təkəbbürlük qılmasdan yüz örüydü. Bundaq deganlik ular zimində yasalmılıq və riya qılıb kesellərdə yürüydü deganlik emasdır. Çünki Adəm avladının kattisi bolğan Peyğəmbər əleyhissalamı yol yürgəndə xuddi egiz yerdən düşüyotqandək və xuddi zimin onunğa qatlanıb berilayotqandək mağatdı. Undaq deganlik yollarda, kesellarda yürüyün deganlik emas, belki temkinlik və salmaqlıq bilan yürüyün deganlikdir. Peyğəmbər əleyhissalam bu vaxt mundaq dedi: Sizlər namazga kelgan vaqtlarda namazga aldırğan halətdə kelmey, temkinlik bilan kelinglar. Namazdan yetişəlginlərni oqunglar, yetişəlməginlərni imam salam berib bolğandan keyin to'liqlab olinglar. Nadallar ularga yoqtirmaydigan so'z qilsa, ular sizlarga amonlik tilaymiz deydi. Ya'ni gunoh bo'lmaydigan so'zlarni qiladi. Ya'ni nadallar ularga yomon so'zlarni qilish bilan uvol qilsa, ular nadallarga yomon so'z qilmasdan balki ularni kechiradi va ularga yaxshi so'zlarni qiladi. Birer nadan taptani qilishda azbaylagan siri Peyğəmbər əleyhissalam texmi eg'ir besiq bo'ladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi: Ular behuda so'zlarni anglaganda onundan yüz örüb, ya'ni quloq salmay, bizning amallarimiz o'zimiz uchun, sizlarning amalinglarmi o'zinglar uchun, sizlarga amonlik bo'lsin, biz nadonlardan do'stlik tilamaymiz deydi.
Qasas surasi 55-oyat. İmam Ahmad Nu'man ibn Muqrinil Muzanining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning qishida bir kishi yana bir kishini tilladi. Tillag'uchiga "Sana omonlik bo'lsin" dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom bilib qo'yinglarki, ikkinlarning orasida bir farishta bo'lib, u farishta seni ey tillag'uchi qo'g'dab turgan edi. Bu seni har qatim tillaganda farishta uningga "Balki sen shundoq, uningga sen haqlisan" deb turadi. Sen uningga omonlik bo'lsin degan vaqtda farishta "Yo'q, omonlik uningga emas, sana bo'lsin va sen uning haqlisan" dedi. Ondan Alloh taolo ularning kechasi eng yaxshi kechadir deb bayon qilib mundaq dedi. Ular kechalarni Parvardigoriga sajda qilish va qiyomda turish bilan, ya'ni namoz o'qish bilan o'tkazadi. Ya'ni ular kechini Alloh taologa ibodat qilish bilan o'tkazadi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Ular kechasi oz uxlaydi. Ular saharlarda Parvardigoridan mag'firat tilaydi. Zariyat surasi 17-18-oyatlar. Ularning yollari o'rin ko'rpilaridan yiroq bo'ladi. Ya'ni ular kechasi ibodat qilib oz uxlaydi. Ular Parvardigorning azobidan qo'rqib, rahmatini umid qilib, uningga duo qiladi. Ularga biz rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga sarf qiladi. Sajda surasi 16-oyat. Allohga shirik keltirgan odam yaxshimi yoki oxirat azobidan qo'rqib, Parvardigorning rahmatini umid qilib, kechining soatlarini sajda qilgan va qiyomda turgan holda ibodat qilib o'tkazgan odam yaxshimi? Zumar surasi 9-oyatning bir qismi. Shun Alloh taolo mundaq dedi. Ular, ya'ni Alloh, jahannamning azobi haqiqatan sening dushmanlaringdan ayrilolmaydi. Jahannam haqiqatan yomon qarorgohdir, yomon joydir. Ya'ni jahannam haqiqatan ko'rinishi yomon qarorgohdir va yomon joydir. Ular, ya'ni Alloh yaxshi ko'radigan bandalar xarajat qilganda isrofchilikni qilmaydi, bexillikni qilmaydi. Ya'ni ular xarajat qilganda buzubchichi hojatidan yuqori pulni xarajat qilmaydi. Bexillik qilib bolavaqillarining yetarlik haqlarini qisib qo'ymaydi. Balki ular o'tirhol yaxshi yo'lni tutadi. Ishlarning eng yaxshisi bekmi eshib ketmay va bekmi paslab ketmay o'tirhol bo'lganidir. O'tirhol xarajat qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Qo'lingni bo'yningga bog'lab olmagan, ya'ni bexillik qilmagan. Qo'lingni to'lim echma etmagin, ya'ni isrof qilmagan. Undaq qilsang pulsiz qilib malomatga pushaymon qolasan. Isro surasi 29-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Allohga ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Alloh harom qilgan nohaq odam o'ldirish ishini qilmaydi, zina qilmaydi. Kimki bu gunohlarni qildigan oxiratda u jazoga uchraydi. Qiyomat kuni uningga hasilab azob qilindi. U mengu azob ichida xorlangan holda qoladi. Faqat ularning ichidan bu dunyodagi chig'ida tavba qilgan, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarla bu holda qolmaydi. Allah ularning gunohlarini yaxshilikqa almashtirdi. Allah to'liq mag'firat qiluvchidir va marhamat qiluvchidir. Kimki gunohlariga tavba qiladi ekan va amalni tuzaydi ekan, u Allohga yuzlangan bo'ladi. Ya'ni Alloh uning tavbasini qabul qilib, uningdan rozi bo'ladi. Sura Furqon 68, 69, 70, 71-oyat to'g'risida. Şirkten, nahaq adam öldürüşten ve zina qilishdan saqlanishning nahayat shafqatli Alloh taolaning bandalarının sifatlaridan ekanligi to'g'risida. İmam Ahmad Abdullah ibn Mas'udning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomdan qaysi gunoh eng cho'ng deb so'raldi. Payg'ambar alayhissalom seni yaratgan Alloh taologa shirik keltirishing deb javob berdi. Ondan qolchi deb so'raldi. Payg'ambar alayhissalom balangni sen bilan birga tamoq yeyishdan qo'rqib o'ltirishing deb javob berdi. Ya'ni paqirlikdan qo'rqib o'ltirishing demakdir. Andin qolchi deb so'raldi. Payg'ambar alayhissalom qo'shningning ayol bilan zina qilishing deb javob berdi. Abdullah ibn Mas'ud Alloh taolo buni tasdiqlab, ular Allohga ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Alloh harom qilgan nohaq odam o'ldirish ishini qilmaydi. Zina qilmaydi. Kimki bu gunohlarni qiladigan oxiratda u jazoga uchraydi degan oyatini tushirdi dedi. Bu hadisni Nasai mushundaq rivoyat qildi. Bu hadisni hamda Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qildi.
Said ibn Jubayr ibn Abbasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklardan to'la odam o'ltirgan va to'la zina qilgan bir turkum kishilar payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, sen degan va chaqirgan so'z nihoyat yaxshi ekan, bizga deb bergan, bizning qilgan gunohlarimizni yuydigan biror ish bormi dedi. Shuning bilan Alloh taolaning tövendagi oyati tushdi. Ular Allohga ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Allah haram qilgan nahaq odam o'ldirish ishini qilmaydi, zina qilmaydi. Ey Muhammad, mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib, o'zlariga jinoyat qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar. Alloh haqiqatan xohlagan odamning jami gunohlarini mag'firat qiladi. Shubsizki, Alloh nihoyatda mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Zumar surasi 53-oyat. Qiyomat kuni uningga hassilab azob qilindi. U mangu azob ichida xorlangan holda qoladi. Faqat ularning ichidan bu dunyodagi chig'ida tavba qilgan, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarla bu holda qolmaydi. Ya'ni yuqorida so'zlab o'tilgan yomon ishlarni qilishning jazosi qiyomat kuni hassilab beriladigan azob bo'ladi. Lekin bularning ichidan qilayotgan shu gunohlarining hammasidan tavba qilib Allah Taala tarbiyaga qaytgan kishilar bo'lsa, Allah Taala u kishilarning tövbesini qabul qiladi. Bu oyatda nahaq odam o'ltirib qo'ygan kishining tövbesining qabul bo'lganligiga paket bor. Bu oyat bilan Alloh taolaning Nisa surasidagi kimki bir mu'minni qasddan o'ltirdigan, uning jazosi jahannam bo'ladi. U jahannamda mangu qoladi. Allohning g'azabiga va la'natiga duchor bo'ladi. Alloh uningga oxiratda qattiq azob tayyorlaydi. Nisa surasi 93-oyat degan oyatning orasida hech qanday qaram-qarshilik yo'qdir. Chunki Nisa surasining oyati Madinada tushgan bo'lsa-mu, lekin bu oyatda qasddan odam o'ldirgan kishining tavba qilganligining bayoni yo'q. Yuqorqi oyatda odam o'ldirayotgan kishining tavba qilganligining bayoni bor. Shunga Nisa surasidagi oyatda bayon qilingan azob odam o'ldirib tavba qilmay o'lgan kishiga beriladigan azobdir. Hamda Alloh taolo mundaq dedi: Allah o'ziga biror narsaning sherik keltirilishini, ya'ni mushriklik gunohini albatta mag'firat qilmaydi. Buningdan boshqasini Alloh o'zi xohlagan odamga mag'firat qiladi. Nisa surasi 116-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo shirkdan boshqa odam o'ldirayotgan va zina qilib solgandek gunohlarni xohlagan odamdan kechirib o'tadi. Odam o'ldirgan kishilarning tavbasining qabul qilinganligi haqida payg'ambar alayhissalomdan nurg'unlagan hadislar rivoyat qilindi. Bu hadislarning birida 100 kishini o'ldirib tavba qilib, Alloh taolo tavbasini qabul qilgan kishining qissasi bayon qilingan. Allah ularning gunohlarini yaxshilikqa almashtirdi. Allah to'liq mag'firat qilg'uchidir va marhamat qilg'uchidir. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom: "Men do'zaxdan eng oxirida chiqib, jannatga eng oxirida kiradigan kishini albatta taniyman. Bir odam keltiriladi. Alloh taolo u odamning cho'ng gunohlarini qoldirib qo'yib, uning kichik gunohlaridan so'ranglar deydi. U odamga: sen paloni kuni ma'vu gunohlarni qilding, sen paloni kuni ma'vu gunohlarni qilding deyiladi. U odam shundoq deydi. U gunohlardan birini inkor qilishga petinolmaydi. Ondan uningga mushu gunohlaringning har birining o'rniga bir yaxshilik berildi deyildi. Ondan u odam: ey Parvardigorim, men nurg'unlagan gunohlarni qilgan edim, ularni bu yerda hech ko'rmayman-g'o dedi. Payg'ambar alayhissalom bu hadisni bayon qilib bo'lib, hatto eg'iz tishlari ko'rinib qolgandek darajada kulib ketdi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qildi. Ibn Abu Hatim Abu Jabir radhiyallohu anhudan Makhulning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qirliqdan ikki qopqi ikki ko'ziga tushib qolgan nihoyat qir bir kishi kelib: ey Allohning payg'ambari, cho'ng kichik ishning birini qo'ymay hammasini qilgan xiyonatchi va eski ish qiluvchi, agar xatoliqlari jahannamdagi kishilarga taqsim qilinsa, ularni halok qiladigan bir odamga tavba bormi dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga: iymon etamsan dedi.
O adam bilib qo'yinglarki, men shirk yo'q, yolg'iz Alloh taoladan boshqa iloh yo'q, Muhammad uning bandisi va payg'ambar deb guvohlik etaman dedi. Payg'ambar alayhissalom shak shubhisizki Alloh sening yuqoridagidek gunohlaringni kechirdi, sening yomonliklaringni yaxshilik almashtirib berdi dedi. Va odam, ey Allohning payg'ambari, mening xiyonatlarim va eskiliklarimni kechirilib, yaxshilik almashtirilib berilamdi dedi. Payg'ambar alayhissalom, sening xiyonatlaring va eskiliklaringmi shundoq qilindi dedi. O adam la ilaha illalloh Allohu akbar deguncha qaytib ketdi. Alloh taolaning rahmatining hamma bandasiga umumiy ekanligidan, bandalaridan kimki o'tkazgan gunohlariga tavba qilsa, mayli gunohlari katta yoki oddiy bo'lsin, mayli cho'ng yoki kichik bo'lsin, o'zining uning tavbasini qabul qilganligidan xabar berib bundoq dedi. Kimki gunohlariga tavba qiladigan va amalini tuzaydigan, u Allohga yuzlangan bo'ladi. Ya'ni Alloh uning tavbasini qabul qilib, uningdan rozi bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt bundoq dedi. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Alloh taoladan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qilguvchi nihoyat mehribon ekanligini ko'rdi. Nisa surasi 110-oyat. Ular ya'ni tavba qilguvchilar Allohning o'z bandalarining tavbasini qabul qilganligini, xolis niyatli kishilarning sadiqasini qabul qilganligini va Allohning tavbani bakma qabul qilganligini, nihoyat mehribon ekanligini bilmamdi. Tavba surasi 104-oyat. Ey Muhammad, mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib, o'zlariga jinoyat qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar. Allah haqiqatan xohlagan odamning jami gunohlarini mag'firat qiladi. Shubhasizki Allah nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Zumar surasi 53-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni Allah yaxshi ko'radigan bandalar yolg'on guvohlik bermaydi. Yomon so'zni anglab qolgan chaqda oliy janoblik bilan o'tib ketadi. Ularga Parvardigoringning oyatlari bilan vaz-nasihat qilinsa, gaz ko'r bo'lib olmaydi. Ya'ni uni berilib ixlos bilan anglaydi. Ular ey Parvardigorimiz, bizga ayollarimiz va avlodlarimiz orqali shodlik beg'ishlashingni, ya'ni bizga sana itoatmand farzand ato qilishingni tilaymiz. Bizni taqvodorlarning peshvasi, ya'ni taqvodorlarning namunasi, yaxshilikqa da'vat qiluvchi qilgan deydi. Surat Furqon 72, 73, 74-oyat to'g'risida. Nihoyat shafqatlik Alloh taolaning bandalarining ba'zi sifatlari to'g'risida. Bularmi ham nihoyat shafqatlik Alloh taolaning bandalarining sifatlaridandir. Ya'ni ular yolg'on aytmaydi, yomonlikqa, kofirlikqa, bekor va nahaq ishqa doir so'zlarni va ishlarni qilmaydi. Amir ibn Qays bu oyatdan ular yomon kishilarning so'rindiga bormaydi deganlik ko'zda tutiladi dedi. Bu oyatdan ular yolg'on guvohlik bermaydi deganlik ko'zda tutiladi degan ko'z qarashmi bor. Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim Abu Bakr radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom, men sizlarga gunohlarning eng cho'nglarini aytib bermaymi deb 3 qatim so'radi. Biz shunda qilg'in ey Allohning payg'ambari dedik. Payg'ambar alayhissalom, gunohlarning eng cho'nglari bo'lsa, Alloh taologa sherik keltirish va ota-onaga asiylik qilishdir dedi. Shu so'zini qilganda payg'ambar alayhissalom yo'linib o'ltirgan edi. U birdilla ro'slanib o'ltirib, bilib qo'yinglarki, yolg'on guvohlik berishdir. Bilib qo'yinglarki, yolg'on guvohlik berishdir deb bu so'zni qayta takrorlaverdi. Hatto biz kashki payg'ambar alayhissalom to'xtab qolsa bo'ptikan deb ketdik. Lekin bu oyatning bosh oyog'idagi mazmuniga qaraganda, bu oyatning ma'nosi ular yomon so'z bor yerga bormaydi degan bo'ladi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi. Yomon so'zni anglab qolgan chaqda oliy janoblik bilan o'tib ketadi. Ya'ni ular o'tib ketib yomon so'zni anglab qolsa, uningga yaqin yo'lamay oliy janoblik bilan o'tib ketadi. Ularga Parvardigorning oyatlari bilan vaz-nasihat qilinsa, gaz ko'r bo'lib olmaydi. Ya'ni uni berilib ixlos bilan anglaydi. Bu mo'minlarning sifatlaridandir. Alloh taolo mo'minlarning sifatlarini bayon qilib mundoq dedi.
Faqat Allah yod etilsa, dillarida qo'rqinch paydo bo'ladigan, Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymoni kuchaydigan, Parvardigorga tavakkul qiladigan kishilarla komil mu'minlardir. Anfal surasi 2-oyat. Ammo kafir undaq emas. Chunki kafir Alloh taolaning so'zini anglasa, u so'z kafirga ta'sir ko'rsatmaydi. Kafir burunqi qilmishidan o'zgarmasdan, balki kafirligida, haddidan ishishida, nodonligida va gumrohligida qilib qoladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Qur'ondan biror sura nazil qilinsa, ular, ya'ni munofiqlarning orasida masxi qilish yuzidan bu ya'ni sura qaysonlarning iymonini kuchaytdi deydiganlar bor. Mu'minlarga kelgan bo'lsak, har surada yangi dalil isbotlar bo'lganligi uchun bu ya'ni sura ularning iymonini kuchaytdi. Ular suraning nazil bo'lishidan xushal bo'ladi. Dillarida kasal barlar, ya'ni munofiqlarga kelgan bo'lsak, bu sura ularning kufriga kufr qo'shdi. Ya'ni ular munofiqlikda texim azvaylidi, texim gumrohlashdi. Ular kafir peti o'ldi. Tavba surasi 124-125-oyatlar. Ularga Parvardigorning oyatlari bilan vaznasihat qilinsa, gaz ko'r bo'lib olmaydi. Ya'ni uni berilib ixlos bilan anglaydi. U bo'lsa mu'minning sifatidir. Lekin kafir undaq qilmaydi. Kafir Alloh taolaning oyatlarini anglasa, oyatlar uningga ta'sir qilmaydi. O oyatlarni xuddi anglamagan, gaz ko'rmagan ko'rdak o'z holatida qilib qoladi. Ular: "Ey Parvardigorimiz, bizga ayollarimiz va avlodlarimiz orqali shodlik bag'ishlashingni, ya'ni bizga san itoatmand farzand ato qilishingni tilaymiz" deydi. Ya'ni ular Alloh taoladan o'z pushtidan bo'lgan avlodidan sheriki yo'q Alloh taolaga bo'ysunadigan va uningga ibodat qiladigan bolalarni chiqarib berishni tilaydi. Ibn Abbos bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Ular dunyo oxiratda shodlik bag'ishlashi uchun Alloh taolaga amal ibodat qiladigan farzand berishni tilaydi. Imom Ahmad Jubayr ibn Nufayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz bir kuni Maqdad ibn Asvatning yonida o'ltirdik. Uning qashidan bir kishi o'tib ketib, uningga: "Payg'ambar alayhisalomni ko'rgan bu ikki ko'zga yaxshilik bo'lsin. Bizmo sen ko'rgan narsani, ya'ni payg'ambar alayhisalomni ko'rishni orzu qilatdik" dedi. Uning degan bu gapiga Maqdad achchiqlab ketdi. Men buningda hayron qoldim, chunki u kishi yaxshi gap qilgan edi. Ondan Maqdad u kishiga qarab, Alloh taolo uningga nisb qilmagan tursa, uning payg'ambar alayhisalomning so'riniga kelishini orzu qilishiga nima sababchi bo'lyotdi? Agar u payg'ambar alayhisalomning so'riniga kelgan bo'lsa, qandoq bo'lib ketishini bilmaydi. Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, payg'ambar alayhisalomning so'riniga qatnashib, payg'ambar alayhisalomga iymon etmaganligi va uning ishonmaganligi uchun Alloh taolo yuzicha jahannamga dum ko'mtiradigan nurg'unlagan qavmlar bor. Sizlar Alloh taologa hamd sana aytmamsizlar, chunki Alloh taolo sizlarni onanglarning qo'rsqidan Parvardigoringlarni tonigan va payg'ambaringlar elib kelgan haqiqatga ishonadigan holatinglarda chiqardi. Sizlar boshqalarga keladigan baloni to'sib qoldinglar. Alloh taolo payg'ambar alayhisalomni boshqa payg'ambarlarga o'xshash kishilar har qanday bir dinni butqa ibodat qilishdan yaxshi deb qaramaydigan, gumrohlik qoplab ketgan bir vaqtda payg'ambar qilib avatdi. Payg'ambar alayhisalom haq bilan nohaqning, ota-ona bilan bolaning orasini ayiradigan haqiqatni ilib keldi. Shuning bilan Alloh taolo dilini iymonga ichivetgan kishi ota-onasi, bolasi yoki qarindishining kofirligini ko'rsa, u kishi agar shu yaqin kishilari shu holatida o'lsa, do'zaxga kirdiganligini va do'zaxda mangu qoldiganligini bilgachga, u kishi shodlanmaydigan bo'ldi. Mana bu Alloh taolaning ular: "Ey Parvardigorimiz, bizga ayollarimiz va avlodlarimiz orqali shodlik bag'ishlashingni, ya'ni bizga sana itoatmand farzand ato qilishingni tilaymiz" deydi degan oyatining mazmunidir dedi. Bizni taqvodorlarning peshvasi, ya'ni taqvodorlarning namunasi, yaxshilikqa da'vat qilguvchi qilgan deydi. Ibn Abbos
Hasan, Sudi, Qatada va Rabi'a ibn Anas qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida bizni yaxshilikda kishilarga namuna qilgan deganlik bo'ladi dedi. Boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida bizni to'g'ri yo'lga boshlovchi va yaxshilikka chaqiruvchi qilgan deganlik bo'ladi dedi. Ya'ni ular o'zlarining ibodatlarining balavaqillarining ibodatlariga bog'lang'uvchi. Ya'ni o'zi Alloh taologa ibodat qiladigan odam bola chaqallarning Alloh taologa ibodat qiladigan odam bo'lishini orzu qiladi. Ibodatga bog'lang'uvchi bo'lishni va o'zlarining to'g'ri yo'lda bo'lishining boshqalarga foyda olib kelishini orzu qildi. Chunki bundoq bo'lishning savobi ko'pdir, oqibati yaxshidir. Shunga Imom Muslim Abu Hurayradan rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalom bir inson o'lsa uningga duo qilib turgan yaxshi bolasidan yoki qo'yib ketgan foydali bilimdan yoki qilib qo'ygan savob uzilmay berilib turadigan sadiqasidan boshqa uni qilgan barliq amallarining savobi uzilib qoladi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ana shular sabrlik bo'lganlik uchun jannat bilan mukofotlandi. Ular jannatda farishtalar tarafidan qilgan duo va salom bilan qarshi olindi. Ular jannatda mangu qoladi. Jannat nima degan go'zal qarorgoh, nima degan go'zal joy. Aytqinki, agar sizlarning duoyinglar bo'lmasa, Parvardigorim sizlarga parvo qilmaydi. Ey kofirlar, payg'ambarni inkor qildinglar. Oxiratda sizlar qutulolmaydigan azobga duchor bo'lasizlar. Sura Furqon 75, 76, 77 oyat to'g'risida. Nihoyat shafqatlik Alloh taolaning yaxshi bandalarining mukofoti va makkaliklarga qilingan tahdid to'g'risida. Alloh taolo yuqorida nihoyat shafqatlik Alloh taolaning bandalarining yaxshi sifatlarini, yaxshi so'zlarini va yaxshi amallarini bayon qilib o'tgan edi. Bu yerda mundoq dedi: ana shular sabrlik bo'lganlik uchun jannat bilan mukofotlandi. Ular jannatda farishtalar tarafidan qilingan duo va salom bilan qarshilandi. Ya'ni yuqoridagi sifatlar bilan sifatlangan kishilar sabrlik bo'lganlik uchun qiyomat kuni jannat bilan mukofotlandi. Ular jannatda duo va salom bilan qarshilandi. Ularga har tarafdan salom yog'di. Chunki farishtalar ularning qishig'iga jannatning har bir darvozasidan kirib, dunyoda qilgan amal ibodatlarining yo'lida kelgan qiyinchiliklarga sabr qilganliginglar uchun sizlarga salom bo'lsin. Oxiratlikinglarning yaxshi bo'lishi nima degan obdan deydi. Ular jannatda mangu qoladi. Ya'ni ular jannatdan boshqa yerga yo'tkilib ketmasdan, o'lib qolmasdan va boshqa yoqqa yo'tkilishni orzu qilmasdan jannatda mangu qoladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: saodatmanlarga kelsak, ular jannatga kirdi. Jannatning osmon zaminni yo'qolmayla tursa, ular jannatda Parvardigoring xohlagan zamongacha davomli turaverdi. Bu ularga qilingan uzilib qolmaydigan in'omdir. Hud surasi 108-oyat. Jannat nima degan go'zal qarorgoh, nima degan go'zal joy. Aytqinki, agar sizlarning duoyinglar bo'lmasa, Parvardigorim sizlarga parvo qilmaydi. Ya'ni maxluqotlarning hammasi Alloh taologa ibodat qilishga, uni birda bilishga va uningga atigan kechda tasbih aytishga yaratilganligi uchun mubodo sizlar Alloh taologa ibodat qilmasanglar, Alloh taolo sizlarga parvo qilmaydi va sizlarning soninglarning ko'p bo'lishini e'tiborga olmaydi. Ey kofirlar, payg'ambarni inkor qildinglar. Oxiratda sizlar qutulolmaydigan azobga duchor bo'lasizlar. Ya'ni ey kofirlar, sizlarning payg'ambarni inkor qilganliginglar dunyo oxiratda sizlarga azob va halokat elib keldi. Abdullah ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'b, Muhammad ibn Qurazi, Mujohid, Zakhak, Qatada, Sudi va boshqalar kofirlarning Badr kuni o'ldirilganligimi ularga bo'lgan azoblardandir dedi. Hasan Basri bu oyatda deyilgan azobdan qiyomat kuni kofirlarga beriladigan azob ko'zda tutiladi dedi. Haqiqatda bu ikki qarashning orasida hech qanday zidlik yo'qdir. Alloh taologa minglarcha hamd sano bo'lsin. Shuning bilan Furqon surasining tafsirisi oxirlashdi. Bismillahirrohmanirrohim. Shuara surasi Mekkada nazil bo'lgan 227 oyat.
Bu surni Malikning tafsirida Jamiyat surasi deb atalganligi bayon qilingan. Bismillahirrohmanirrohim. Tasimim. Bu ro'shan kitob, ya'ni Qur'on oyatlaridir. Ey Muhammad, ularning iymon etmaganligidan o'zingni halok qilib o'tishing mumkin. Agar biz ularning iymon etishni xohlaydigan bo'lsak, ularga osmondan ularni iymonga majburlaydigan bir oyatni, alomatni nazil qilatdiqda, uningga ular bosh ekkan bo'ladi. Ularga marhamatlik Allah tarafidan Qur'ondan yangidan bir narsa nazil bo'lsa, ular uningdan yuz o'riydi. Ular rastla Qur'onni inkor qildi. Masxara qilgan narsaning xabarlari, ya'ni oqibatda ularga keladi. Ular zaminni, ya'ni zaminning ajoyibotlarini kuzatmadimi? Zaminda turli foydali o'simliklarni o'stirdik. Buningda albatta Allohning qudratini ko'rsatadigan alomat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan g'olibdir. Nihoyatda mehribondir. Sura Shuara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 19 oyat to'g'risida. Qur'on kafirlarning Qur'ondan yuz o'rganligi, Alloh taolo xolisa ularni iymon etishga zo'rlaydiganligi to'g'risida. Bu surlarning beshida kelgan o'zib o'qiladigan elifba harflar to'g'risida bayonimiz Baqara surasining 5ida bayon qilindi. Bu ro'shan kitob, ya'ni Qur'on oyatlaridir. Ya'ni bu haq bilan nahaqning, gumrohlik bilan hidoyatning orasini ayiradigan ochiq ro'shan Qur'onning oyatlaridir. Ey Muhammad, ularning iymon etmaganligidan o'zingni halok qilib o'tishing mumkin. Ya'ni sen ularning iymon etmaganligidan qayg'urib va ularni iymon etsa bo'ladi deb o'zingni halok qilib o'tishing mumkin. Bu Alloh taolaning kafirlarning ishtidan payg'ambar alayhissalomga iymon etmaganliklarining, buningdan keyin iymon etmasa uningga bearam bo'lmasligiga payg'ambar alayhissalomga bergan tasallisidir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Allah haqiqatan xalqan kishini gumroh qiladi, xalqan kishini hidoyat qiladi. Shunga sen ular uchun, ya'ni iymon etmaganliklar uchun qayg'urib o'zingni halok qilib olmag'in. Fatir surasi 8-oyatning bir qismi. Agar ular Qur'onga iymon etmasa, afsuslanib ularning iymonidan yuz o'rganligidan o'zingni halok qilib o'tishing mumkin. Kahf surasi 6-oyat. Mujahid, Ikrama, Qatada, Atiya, Zakhak, Hasan va boshqalar Alloh taolaning ey Muhammad, ularning iymon etmaganligidan o'zingni halok qilib o'tishing mumkin degan oyatining ma'nosi haqida, ey Muhammad, ularning iymon etmaganligidan o'zingni o'ltirib olishing mumkin deganlikdir dedi. Agar biz ularning iymon etishini xohlaydigan bo'lsak, ularga osmondan ularni iymonga majburlaydigan bir oyatni, alomatni nazil qilatdiqda, uningga ular bosh ekkan bo'ladi. Ya'ni agar biz xohlasak, ularga majburiy iymon etadigan bir oyatni tushirdik. Lekin biz unda qilmaymiz. Chunki biz bandalarning o'z ixtiyori bilan iymon etishini xohlaymiz. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi: Agar Parvardigoring xolisa edi, albatta yer yuzidagi kishilarning hammasi iymon etadi. Sen kishilarni musulmon bo'lishga majburlamsan. Yunus surasi 99-oyat. Agar Parvardigoring xolisa edi, butun odamlarni albatta bir ummat, ya'ni bir dinda qiladi. Ular din to'g'risida davomli ixtilof qilishquchilardir. Faqat Parvardigoringning rahmatiga erishganlar buningdan mustasno. Allah ularni shuning uchun, ya'ni ixtilof uchun yaratdi. Parvardigoringning men cho'qim butun jinlar va insonlar bilan do'zaxni to'shqizaman degan so'zi aniq belgilandi. Hud surasi 118-119-oyat. Ya'ni Alloh taolaning oldin ala o'rinlashtirgani ishga oshdi. Alloh taolaning hikmati o'rinlandi. Alloh taolo bandalariga payg'ambarlarini avatish va kitoblarini tushirish bilan o'zining katta pokitini ularga turg'izdi. Ularga marhamatlik Alloh tarafidan Qur'ondan yangidan bir narsa nazil bo'lsa, ular uningdan yuz o'riydi.
Yani kişilerge her zaman asmandan kitap düşürülse, onundan köpligen kişiler yüz örüydü. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi. Sen gerçi kişilerinin iman etişiga hiris bolsangmı, lekin ularning to'lisi iman etmaydi. Yusuf suresi 103. ayet. Allah'ның ayetlerini inkar qilg'uchi bandalarga afsuski. Ularga birer peygamber kelsa, onu mesxir qilishdi. Yasin suresi 30. ayet. Ondan bizning peygamberlerimiz arqa peygamberlerimizni arqa avatdiq. Her ümmetke onun peygamberi kelgen çağda ular onu inkar qilganlikdan ularni arqa halak qildik. Ularni kişilerge hikoya qilib qoldirdik. İman etmaydigan qavm Allah'ның rahmetidan dirak bolsun. Mü'minun suresi 44. ayet. Şuna Allah Taala bu yerde mundaq dedi. Ular rastlı Kur'an'ı inkar qildi. Mesxir qilgan narsaning xabarlari, yani aqibati ularga keldi. Yani ular özleri kelgen haqiqatni inkar qildi. Ular bu qilmishining xabarini, yani aqibatini bir mezgildan keyin biladi. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. Zulm qiluvchilar uzoq qolmay qaysi joyga qaytadiganligini biladi. Şuara suresi 227. ayetning bir qismi. Ondan Allah Taala peygamberiga qarshilik ko'rsatishga va kitobni inkor qilishga petinalgan kafirlarga o'zining hukmronlik imtiyozi va martabasida katta ekanligini eskartdi. Allah Taala bo'lsa zaminni yaratgan. Uningdan ziroatlar, mevalar va hayvonlardan iborat har turli foydali narsalarni paydo qilgan zotdir. Bandalarni tizginlab turuvchi katta va hammaga qodir zotdir. Sufyan Savri bir adamdan Şa'bining mundaq deganligini rivoyat qildi. İnsanlar zaminning o'simliklaridir. Kimki jannatga kirsa, u hurmatlidir. Kimki do'zaxga kirsa, u malomat qiling'uchidir. Buningda albatta Allohning qudratini ko'rsatadigan alomat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Yani zamindan her türlü o'simliklarni o'stirganligida hamma narsalarni yaratgan, zaminni yaygan ve osmonning qurilishini ustun qilgan Alloh taolaning qudratini ko'rsatadigan alomatlar bor. Shundoq tursimu, yani ko'plagan kishilar iymon etmasdan aksicha Alloh taolani, uning payg'ambarlarini va kitoblarini inkor qildi. Uning buyruqiga qarshi chiqdi va cheklagan ishlarni qildi. Sening Parvardigoring haqiqatan g'olibdir. Yani hamma narsadan ustun kelguchidir. Uni tizginliguchidir va g'olibdir. Nihoyatda mehribondir. Yani mahluqotlariga mehribondir. Asiylik qilganni azoblashga oldirmasdan, aksicha uni azoblashni kechiktirdi va uningga muhlat berdi. Ondan uni asiylik qilishni davomlashtiraversa, uning o'zining g'olib va qudratli holat sifati bilan halok qiladi. Abu Aliya, Qatada, Rabi ibn Anas, ibn İshaq qatorliqlar Allah Taala buyruqiga qarshi chiqqan va boshqa birisiga ibodat qilgan kishidan intiqom olishda g'olibdir dedi. Said ibn Jubayr Allah Taala tavba qilgan kishiga nihoyatda mehribondir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Öz vaqtida Parvardigorim Musaga nido qildi. Sen zolim qavmga borgin. Ular Firavunning qavmidir. Ular Allohning jazolashidan qo'rqmamdi. Musa aytdi: Parvardigorim, men haqiqatan ularning meni inkor qilishidan qo'rqaman. Ularning meni inkor qilishidan yurkim siqiladi. Tilim kekach. Shunga menga yordamda bo'lish uchun Harunni payg'ambar qilib avatgin. Ularning davosicha, ularning oldida mening gunohim bor. Ularning meni o'ltirishidan qo'rqaman. Allah aytdi: Hargiz undaq emas. Yani seni ular hargiz o'ltirolmaydi. Sizlar mening mo'jizalarimni elib beringlar. Biz haqiqatan sizlar bilan billa munoziranglarni anglab turamiz. Sizlar Firavunga berib, biz haqiqatan olamlarning Parvardigorining elchisimiz. İsrail avlodini qulluqingdan bo'shatqin. Ular biz bilan Shamga ketsin danglar. Ular Firavunga kelib elchilikni yetkizdi. Firavun Musaga aytdi: Seni biz uyimizda kichkingdan tarbiyalab cho'ng qilmadikmi? Aramizda ko'p yillar turmadingmi? Sen hiyla qilgan ishingni qilmadingmi? Yani Qibtini o'ltirmadingmi? Sen tuzkorlardansan.
Musa aytdi: "Men o ishni qilgan chig'imda nodonlardan edim. Sizlardan qo'rqib, sizlardan qochdim. Parvardigorim menga hikmat ato qildi, meni payg'ambar qildi. Sen Isroil avlodini qul qilding. Sening menga minnat qilgan ne'mating ana shudir." Sura Shuara 10-oyatdan 22-oyatgacha. Musa alayhissalom bilan Fir'avnning orasida bo'lgan ishlar to'g'risida Allah Taala bendisi, payg'ambari va bevosita so'zlagan kishisi bo'lgan Musa ibn Imron alayhissalomni Tur tog'ining o'ng tarafida chaqirganda, uning bilan fikrlashganda, uni payg'ambar qilganda va payg'ambarlikka tanlaganda Fir'avn va uning odamlarining qishig'iga berishga buyurganligidan xabar berib mundaq deydi: "O'z vaqtida Parvardigorim Musaga nido qildi: Sen zalim qavmga borgin. Ular Fir'avnning qavmidir. Ular Allohning jazolashidan qo'rqmamdi." Musa aytdi: "Parvardigorim, men haqiqatan ularning meni inkor qilishidan qo'rqaman. Ularning meni inkor qilishidan yuragim siqiladi. Tilim kekach. Shunga yordamda bo'lish uchun Harunni payg'ambar qilib avatgin. Ularning da'vosicha ularning oldida mening gunohim bor. Ularning meni o'ltirishidan qo'rqaman." Ya'ni bular Musa alayhissalomning o'zlari bo'lib, Alloh taolodan bularni o'zidan yo'qotib o'tishni tiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Musa aytdi: Parvardigorim mening qalbimni keng qilgin, ya'ni iymon bilan va payg'ambarlik bilan nurlantirgin. Mening ishimni osonlashtirgin, tilimdan kekashlikni ko'tarib o'tgin. Ular mening so'zimni tushunsin. Menga oilamdan qarindishim Harunni yordamchi qilib bergin. Uning bilan meni teximni kuchaytgin. Mening ishimga uni sherik qilgin. Bunun bilan biz sana ko'p tasbih aytqaymiz, sana ko'p zikr aytqaymiz. Sen haqiqatan bizni ko'rib turg'isan." Allah aytdi: "Ey Musa, sening so'ragan narsalaring sana berildi." Taha surasi 25-oyatdan 36-oyatgacha. Ularning da'vosicha ularning oldida mening gunohim bor. Ularning meni o'ltirishidan qo'rqaman. Ya'ni men hiliqi Misrlikni o'ltirib o'tganligimning sababi bilan ularning meni o'ltirishidan qo'rqaman. Musa alayhissalomning Misrlikni o'ltirib o'tishi uning Misrdan chiqib ketishiga sababchi bo'lgandir. Allah aytdi: "Hargiz undaq emas. Ya'ni seni ular hargiz o'ltirolmaydi. Ya'ni sen bulardan azroqni qo'rqmagin." Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Allah aytdi: "Qarindishing orqali seni kuchaytimiz, ikkanglarni g'olib qilamiz. Shuning uchun ular ikkanglarga ziyonkashlik qila olmaydi. Sizlar ikkanglar va ikkanglarga ergashganlar bizning oyatlarimiz orqali g'alaba qilasizlar." Qasas surasi 35-oyat. Sizlar mening mo'jizalarimni ilib beringlar. Biz haqiqatan sizlar bilan billa munoziranglarni anglab turamiz. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Allah aytdi: "Sizlar qo'rqmanglar. Men haqiqatan sizlar bilan billa uning sizlarga bergan javobini anglab turaman. Uning sizlarga qildiganlarini ko'rib turaman." Taha surasi 46-oyat. Ya'ni haqiqatan men sizlarni qo'g'dash, yordam berish va kuchlantirish orqali sizlar bilan bilaman. Sizlar Fir'avnga berib, biz haqiqatan olamlarning Parvardigorining elchimiz danglar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Sizlar Fir'avnning yiniga berib, biz ikkimiz Parvardigoringning elchisi bo'lamiz danglar." Taha surasi 47-oyatning bir qismi. Ya'ni bizning har birimiz sana avatilgan payg'ambardirmiz. İsrail avlodini qulluqdan bo'shatgan, ular biz bilan Shamga ketsin danglar. Ya'ni sen ularni asorat ostiga ilish, ching tutib olish, bisim ostiga ilish va azoblashingdan qo'yib etgin. Chunki ular Alloh taolaning mo'min bandalari va ixlosmand guruhlaridir. Ular qachonda xorliqcha azobning ichida yashayotdi. Musa alayhissalom bularni Fir'avnga degan vaqtida Fir'avn bularning hammasini rad qilib, Musa alayhissalomga haqoratlash va kemsitish nazari bilan qarab mundaq dedi: "Seni biz uyimizda kichikingdan tarbiyalab cho'ng qilmadikmi? Aramizda ko'p yillar turmadingmi? Ya'ni bilib qo'yginki, biz seni ichimizda, uyimizda turg'izib va ko'rpillarimizda yotqizib, tarbiyalab cho'ng qildik. Sana bir necha yil tamoq berdik va boshqa ne'matlarni hozirlantirdik. Keyin sen qilgan mushu ne'matlarimizning o'rniga bizning ichimizdan bir kishini o'ltirib etding va bizning qilgan yaxshiligimizga tuzkorlik qilding." Shunga Fir'avn mundaq dedi: "Sen tuzkorlardansan.
Musa aytdi: "Men u ishni qilgan chig'imda nadonlardan edim. Ya'ni men bularni qilgan vaqtimda Alloh taolo menga teg'i vahiy qilmagan va payg'ambarlik vazifasini bermagan edi. Sizlardan qo'rqib, sizlardan qochdim. Parvardigorim menga hikmat ato qildi, meni payg'ambar qildi. Ya'ni bu qatimlik ish burunga o'xshamaydi. Alloh taolo meni sang payg'ambar qilib avatdi. Agar men Alloh taologa bo'ysunsam, Alloh taoloning g'azabidan qutulib qolaman. Agar Alloh taologa qarshi chiqsam, halok bo'laman." Musa alayhissalom Firavunga yana mundaq dedi: "Sen Isroil avlodini qul qilding. Sening menga minnat qilgan ne'mating ana shudir. Ya'ni sen menga qilgan yaxshiliging va men tarbiyalab cho'ng qilganligingning o'rniga Isroil avlodiga eskilik qilding. Ularni xizmatlaringga va qiyin ishlaringga soldigan qul va xizmatkor qilding. İsroil avlodining ichidan bir odamga qilgan yaxshiliging butun Isroil avlodi qilgan eskilikning o'rnini bosa olamdi. Sening menga qilgan yaxshiliging ular qilgan yomonligingning oldida hech narsa emas." Bismillahirrohmanirrohim. Firavun aytdi: "Olamlarning parvardigori degan nima?" Musa aytdi: "U osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi butun mahluqotlarning parvardigoridir. Agar sizlar haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar, Firavun cho'rsiklarga uning javobini anglatamsizlar" dedi. Musa aytdi: "U sizlarning parvardigoringlardir va sizlarning ota-bobonglarning parvardigoridir." Firavun aytdi: "Sizlarga avatilgan bu elchi albatta Majnundir." Musa aytdi: "U mashriqning, mag'ribning, ularning orasidagi mahluqotlarning parvardigoridir. Agar sizlar tushunadigan bo'lsanglar." Sura Shuara 23, 24, 25, 26, 27, 28-oyat to'g'risida. Alloh taolo Firavunning kofirligidan, bek hadidan eshib ketganligidan va inkor qilishlaridan xabar berib mundaq deydi: Firavun aytdi: "Olamlarning parvardigori degan nima?" Firavunning mundaq deyishlik sabab uning qavmiga burun mundaq deydiganligi uchundir: "Ey kattalar, men o'zimdan boshqa yana bir ilohning borligini bilmayman." Qasas surasi 38-oyatning bir qismi. Firavun qavmini go'llaganlikdan qavmi unga itoat qildi. Zuhruf surasi 54-oyatning bir qismi. Ya'ni ular Alloh taolani inkor qiladi va o'zlarining Firavundan boshqa payg'ambar parvardigori yo'q deb o'ylaydi. Musa alayhissalom Firavunga: "Men haqiqatan olamlarning parvardigori avatgan payg'ambardirman." A'rof surasi 104-oyatning bir qismi degan vaqtida Firavun uningga mendan boshqa o'zini olamlarning parvardigori deb o'ylagan u kishi kim dedi. Salaf va xalaf olimlari bu oyatning ma'nosini shundoq bo'lganligini bayon qildi. Hatto Sudi bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning ular Firavunga kelib Alloh taolo tarafidan vahiy qilingan narsalarni yetkazgandan keyin Firavun: "Ey Musa, sizlarning parvardigoringlar kim?" dedi. Musa aytdi: "Parvardigorimiz shundoq zotdirki, hamma narsaga o'ziga munosib shakl ato qildi. Ondan ularga yashash yo'llarini, foydalanadigan narsani ko'rsatdi." Taha surasi 49-50-oyatlar degan oyatning ma'nosi bilan o'xshaydi dedi. Mantiqshunos yoki boshqa ilm ahlidan bo'lgan olimlardan kimki Firavunning bu savoli Parvardigorning qanday zot ekanligi haqida so'ralgan savoldir deb qarasa, u shaksiz xatolashgan bo'ladi. Chunki Firavun osmon va zaminni yaratgan bir zotning borligiga ishonmasdan, aksiya uningga barliq paket isbot keltirgan turuqliq Alloh taolaning bor va birligini butunlay inkor qilgan tursa, u yana qandoqmi Parvardigorning zoti qandoq zot ekanligi haqida savol so'raydi. Firavun Musa alayhissalomdan olamlarning parvardigori haqida savol so'ragan vaqtida Musa alayhissalom uningga mundaq dedi: "U osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi butun mahluqotlarning parvardigoridir. Agar sizlar haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar, ya'ni agar sizlar haqiqiy ishonguchi dil va tushunguchi ong bo'ladigan bo'lsa, u bularning hammasini yaratquchi, bularning egisi va bularda xohlaganini qiluvchi zotdir." Musa alayhissalomning ilohning hech sherigi yo'q. U barliq narsalarni osmon va zamin, uningdagi harakatsiz yoki harakatlanadigan nurliq yulduzlarni, zaminni va uningdagi dengiz, cho'l, bayovon, tog', daryo, dal-daraxt, hayvonotlar, o'simliklar va mevalarni, osmon zaminning orasidagi havo, uchar qushlarni va buningdan boshqa narsalarni yaratdi. Bularning hammasi Alloh taolaning buyrug'iga bo'ysunuvchi va uning bosh eguvchi narsalardir.
Bu vaqtda Firavun qashidagi davlatman kishilarga qarab Musa alayhissalomni mazoq qilgan, masxir qilgan va uni inkor qilgan asosda mundaq dedi. Uning javobini anglayapsizlar? Ya'ni sizlar buningdan sizlarga mendan boshqa bir iloh bor degan gapidan hayron qolmadinglarmi? Musa alayhissalom ularga mundaq dedi. O sizlarning parvardigoringlardir va sizlarning ota-bobonglarning parvardigoridir. Ya'ni o sizlarni Firavunni va uning zamonasidan burun o'tgan ota-bobonglarni yaratgan zotdir. Firavun odamlariga mundaq dedi. Sizlarga avatilgan bu elchi albatta Majnundir. Ya'ni u Firavundan boshqa bir ilohning borligi to'g'risidagi da'vosida aqlsizdir. Musa alayhissalom Firavun tarafidan shubhalantirilib qaymoqtirilgan kishilarga mundaq dedi. O mashriqning, mag'ribning va ularning orasidagi maxluqotning parvardigoridir. Agar sizlar tushunadigan bo'lsanglar, ya'ni u mayli harakatlanmaydigan yoki harakatlanadigan yulduzlar bo'lsin, mashriqni yulduzlarning chiqish o'rni, mag'ribni kirib ketish o'rni qildi. Alloh taolo mushu qonuniyat bilan yulduzlarni bekitdi va bo'ysundirib berdi. Agar o'zini sizlarning parvardigoringlar va ilohinglar deb o'ylagan kishi qilgan bu da'vosida rostchil bo'lsa, bu ishlarni ta'tirsiga qilib baqsin. Ya'ni mashriqni yulduzlarning kirib ketish o'rni, mag'ribni ularning chiqish o'rni qilib baqsin. Alloh taolo Ibrohim alayhissalomning shundoq deganligini bayon qilib mundaq dedi. Parvardigori to'g'risida Ibrohim bilan munoziralashgan. Allohning ato qilgan podshohligi uni Ibrohim bilan munoziralashishga ilib kelgan odam, ya'ni Namrudni ko'rmadingmi? Ayni zamonda Ibrohim Allohning borligiga dalil ko'rsatib, "Mening Parvardigorim o'likni tirildiradi, tirikni o'ldiradi" dedi. U "Men o'likni tirildirayman, tirikni o'ldiralayman" dedi. Namrud o'lim hukm qilgan ikki odam chaqirib kelib, birini o'ldirdi, birini qo'yib berdi. Ibrohim Namrudning bunda hamoqatligini ko'rib, Alloh haqiqatan kunni sharqdan chiqara oladi. Xudolik da'vos qilgan bo'lsang, sen uni g'arbdan chiqarib boqqan dedi. Bundoq paket oldida kafir ig'zi ocholmay qoldi. Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Baqara surasi 258-oyat. Shunga Firavun mag'lub bo'ldi. Mag'lub bo'lib, hech qanday paket keltirmay qolganda o'zining yuz obro'yini, kuchini va hukmronligini ishlatishga burilib, bunda qilishi menga foyda berdi va Musa alayhissalomga ta'sir qiladi deb o'yladi. Alloh taolo Firavunning bu qilmishidan xabar berib mundaq dedi. Firavun Bismillahirrohmanirrohim. Firavun aytdi: "Agar mendan g'ayrini iloh qilib oladigan bo'lsang, sen cho'qim zindonga tashlayman." Musa aytdi: "Mening rost payg'ambar ekanligimni isbotlaydiganga ro'shan dalil keltirsammi, zindonga tashlamsan?" Firavun aytdi: "Agar so'zing rost bo'lsa, ro'shan dalilingni keltirgin." Musa asini tashladi, nagahan u opochoq ejderhaga aylandi. Musa qo'yindan qo'lini chiqardi, nagahan u qarg'uvchilarga nur chaqnab turgan oppoq bo'lib ko'rindi. Firavun cho'risidagi qavmning cho'nglariga aytdi: "Bu haqiqatan usta sehrgar ekan. U sehr orqali sizlarni ziminlardan haydab chiqarmoqchi. Bu haqiqatan nima maslahat bersizlar?" Ular aytdi: "Ularning ishini ta'xir qilgin. Shaharlarga sehrgarlarni yiqchi kishilarni avatgin. Ular sening huzuringga nihoyat usta sehrgarlarning hammasini elib kelsin." Sura Shuara 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37-oyat to'g'risida. Firavun dalil va aqliy paketning oldida ajiz kelgandan keyin Musa alayhissalomni o'zining kuchi va huquq bilan besiqtirishga o'tib va mushunda qilish orqali Musa alayhissalomni jimoqtirmoqchi bo'lib mundaq dedi: "Agar mendan g'ayrini iloh qilib oladigan bo'lsang, seni cho'qim zindonga tashlayman." Bu vaqtda Musa alayhissalom mundaq dedi: "Mening rost payg'ambar ekanligimni isbotlaydigan ro'shan dalil keltirsammi, zindonga tashlamsan?" Firavun aytdi: "Agar so'zing rost bo'lsa, ro'shan dalilingni keltirgin." Musa asini tashladi. Nagahan o'choq ejderhaga aylandi. Ya'ni nihoyatda ro'shan holda putlari cho'ng eg'zi bor va qo'rqinchli bir yilonga aylandi. Musa
qo'ynidan qo'lini chiqardi. Nagahan u qarg'uvchilarga nur chaqnab turgan oppoq bo'lib ko'rindi. Ya'ni qo'l xuddi oyning partisidek nur chaqnab turgan nur chaqnab turgan oppoq bo'lib ko'rindi. Piravin badbaxtligi bilan inkor va tarsalik qilishga yuzlanib, atrofidagi odamlarning katta boshlariga mundoq dedi: "Bu haqiqatan usta sehrgar ekan." Ya'ni Piravin Musa sehr ko'rsatishga mahir ekan deb, ularga bu ishni mo'jiza emas, sehr qilib ko'rsatdi. Ondan Piravin ularni Musa alayhissalom qarshi turishga va inkor qilishga qiziqtirib mundoq dedi: "O sehr orqali sizlarni zimnonlardan haydab chiqarmoqchi. Bu haqda nima maslahat bersizlar?" Ya'ni u mushu ish orqali kishilarning dillarini o'ziga tortib, qishig'i ko'pligan yordamchilar va agashkuchlarni to'plab, davlatinglar ustida g'alaba qilib, sizlardan davlatinglarni tortib olmoqchi. Shunga sizlar menga uning to'g'risida qanday ish qilishimga maslahat bersizlar dedi. Ular aytdi: "Ularning ishini ta'xir qilgan. Shaharlarga sehrgarlarni yiqquchi kishilarni avatgin. Ular sening huzuringga nihoyat usta sehrgarlarning hammasini elib kelsin." Ya'ni ular Piravinga sen Musa alayhissalom va uning qarindishining ishini davlatining shaharlaridan va har qaysi rayonlaridan uning qarshi tura oladigan va uning qilgan sehrini qila oladigan nihoyat usta sehrgarlarni yig'ib bo'lganga qadar kechiktirgin. Sehrgarlar kelsa sen g'alaba qilasan va g'alaba sana mansub bo'ladi dedi. Piravin bularning maslahatiga qo'shildi. Barliq kishilarning bir maydonga to'planishi va Alloh taolaning mo'jizalari, hujjat paketlari kishilarga ko'p kunizda oshkor bo'lib maydonga chiqish uchun Alloh taolo ularning ko'ngliga mushundaq maslahat berishni soldi. Bismillahirrohmanirrohim. Muayyan kundagi belgilangan vaqtda sehrgarlar to'plandi. Kishilarga sizlar yig'ilib bo'ldinglarmi? Agar sehrgarlar g'olib chiqsa, ularga bo'ysunishimiz mumkin deyildi. Sehrgarlar Piravinning qishig'iga yetib kelganda, ular Piravinga agar g'alaba qilsak bizga cho'qim mukofot berilamdi dedi. Piravin: "Ha, u chaqda sizlarga mukofot beriladi. Uning ustiga sizlar cho'qim mening yaqin odamlarimdan bo'lib qolsizlar" dedi. Musa ularga tashlaydigan narsalarni tashlanglar dedi. Ular arg'amchilarini, hosillarini tashladi. Ular Piravinning kattaligi bilan qasamki, biz shak shubisiz g'alaba qilamiz dedi. Musa asini tashladi. U ejdahoga aylanib, ularning o'ydirib narsalarini yutib etdi. Sehrgarlar sajdaga bordi. Ular olamlarning parvardigoriga, Musa va Harunning parvardigoriga iymon etdik dedi. Sura Shuara 38-oyatdan 48-oyatgacha. Musa alayhissalom bilan sehrgarlarning o'ttirisida bo'lgan ishlar to'g'risida. Alloh taolo Musa alayhissalom bilan Misrlik sehrgarlarning o'ttirisida bo'lgan munozirni A'rof, Taha surlarida va bu surda bayon qildi. Bunda qilishi Misrliklar Allohning nurini, ya'ni islom dinini eg'izlari, ya'ni yolg'on yovdoq bo'xtonlari bilan o'chirmoqchi bo'lganda, kafirlar buni yomon ko'rgan taqdirdimi Allohning o'z nurini ustun qilganligi uchundir. Mana bu kufri bilan iymonning ishidir. Kufri bilan iymon qachonki yuzma-yuz bo'lsa, iymon hamon g'alaba qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: "Biz haq orqali botilga hujum qilamiz. Haq botilni yo'qotadi. Botil nagahan yo'qoladi. Ey kuffarlar jamoasi, Allohning bolasi bor, xotini bor deb sifatlagan so'zinglardan sizlarga voy." Anbiya surasi 18-oyat. Haqiqat ya'ni islom keldi. Botil ya'ni kufri yo'qoldi. Batil haqiqatan o'ngay yo'qoladi degan. Isra surasi 81-oyat. Sehrgarlarmo Misrning har qaysi shahar rayonlaridan kelib yig'ildi. Ular shu zamonning eng usta va eng mahir sehrgarlari bo'lib, ularning soni nihoyat ko'p edi. Ularning sonining qancha ekanligini Alloh taolo o'zi biladi. Kishilarmo shu kuni maydonga to'planishga intildi va mundoq dedi: "Agar sizlarga g'olib chiqsa, agar sehrgarlar g'olib chiqsa, ularga bo'ysunishimiz mumkin.
Yani kişiler haq meyli sehergarlar tarafda yoki Musa alayhissalom tarafda bo'lsin, biz haqqa bo'ysunishimiz mumkin demidi. Chunki xalq degan podshohning dinida bo'ladi. Sehergarlar Firavunning qishig'iga yetib kelganda, ya'ni Firavunga chidir tikilib berildi. U xizmatchilarini, urug' tuqqanlarini, amir vazirlarini, davlatning katta boshlarini va askarlarini hammasini yiqqan edi. Sehergarlar uning oldiga kelib, uningdan agar o'zlaridan bu ishda g'alaba qilsa, o'zlariga mukofot berishni va o'zlarini uning yaqin kishilaridan qilishni talab qilib mundoq dedi: Agar g'alaba qilsak, bizga cho'qim mukofot berilamdi. Firavun ularga bu javobni berdi: Ha, u chaqda sizlarga mukofot beriladi. Uning ustiga sizlar cho'qim mening yaqin odamlarimdan bo'lib qolsizlar. Ya'ni sizlar mening eng yaqin odamlarimdan va suhbatdoshlarimdan bo'lib qolsizlar. Shuning bilan ular mahorat ko'rsatish maydoniga kirdi. Ular aytdi: Ey Musa, asangni sen avval tashlamsan yoki arg'amchi asillarimizni biz avval tashlamdik. Musa: Balki sizlar avval tashlanglar dedi. Taha surasi 65-oyat va 66-oyatning bir qismi. Bu bayon bu yerda qisqartib etildi. Musa alayhissalom ularga mundoq dedi: Tashlaydigan narsanglarni tashlanglar. Ular arg'amchilarini, asıllarini taşıldı. Ular Firavunning kattaligi bilan qasamki, biz shak shubisiz g'alaba qilamiz dedi. Ya'ni sehrgarlarning degan bu gapi kishilarning ichidagi nadonlarning bu ish paloni kishining hurmati bilan shundoq bo'ldi yoki bo'ladi degan so'ziga o'xshaydi. Alloh taolo bu qissani A'rof surasida bayon qilib mundoq dedi: Ular asa arg'amchilarni tashlab kishilarning ko'zlarini bog'ladi. Ularni, ya'ni kishilarni qattiq cho'chitib etdi. Ular kishilarning ko'zlariga cho'ng ko'rinadigan sehrni ko'rsatdi. A'rof surasi 116-oyatning bir qismi. Va Taha surasida mundoq bayon qildi: Ular tashlagan edi. Nagahan ularning arg'amchilari, hosillari ularning sehrdan, ya'ni sehrning ta'siridan uningga harakatlanib mangayotgandek tuyuldi. Buningdan Musa o'zida qo'rqinch his qildi. Biz uningga aytdikki, qo'rqmagin, sen cho'qim ustunlik qozonsan. Qo'lingdagini tashlagin. U ularning ko'rsatgan sehrlarini dam tartib yutuvdi. Ularning ko'rsatgani sehrgarlarning hilasidir. Sehrgarlar qayerga borsa muvaffaqiyat qozona olmaydi. Taha surasi 66-oyatdan 69-oyatgacha. Alloh taolo bu surada mundoq dedi: Musa hasini tashildi. O ejdahaga aylanib, ularning o'ydirim narsalarini yutib etdi. Ya'ni Musa alayhissalomning hasisi Misr zaminining hamma taraflaridan yig'ib kelingan sehrgarlarning tashlagan narsalarining birini qo'ymay butunlay yutib etdi. Alloh taolo mundoq dedi: Haqiqatan oshkor bo'ldi. Ularning ko'rsatgan sehrlari barbod bo'ldi. Bu yerda ular, ya'ni Firavun bilan qavmi mag'lub bo'ldi. Xor bo'lgan holda shaharga qaytdi. Sehrgarlar sajdaga bordi. Ular dedi: Alamlarning Parvardigoriga iymon etdik. Musa va Harunning Parvardigoriga iymon etdik. A'rof surasi 118-oyatdan 122-oyatgacha. Firavun g'alaba qiladi degan umid bilan mahorat maydoniga yig'ib ekilgan sehrgarlarning mag'lub bo'lishi bo'lsa, hech qanday bahona sabab ko'rsatishga o'rin qo'ymaydigan katta bir ish. Pokit va kuchli hujjat bo'ldi. Sehrgarlar mushunda hal qilg'uch bir paytda Musaga iymon etdi va uningga bo'ysundi. Musa va Harun alayhissalomni haqiqat va mo'jiza bilan avatgan olamlarning parvardigori bo'lgan Alloh taolo sajda olamlarning parvardigori Alloh taologa sajda qildi. Firavun bo'lsa hech kim qolmagan rasvochilikqa tushib qoldi. Firavunga Alloh taoloning, farishtalarning va hamma kishilarning la'nati bo'lsin. Firavun yengilgandan keyin cho'nglik, tarsoqlik, tuhmat va tuzkorlik qilishga o'tib, ularga tahdid silishga boshlab mundoq dedi: Shubhisizki, u cho'qim sizlarga sehrni o'rgatgan cho'nglar ekan. Men cho'qim sizlarning qo'llaringlarni, putlaringlarni o'ng chap qilib, ya'ni o'ng qo'l bilan so'l putni, o'ng put bilan so'l qo'lni kesib tashlayman. Sizlarni cho'qim xo'rim daraxtlariga osaman. Sizlar qaysimizning, ya'ni mening yoki Musaning parvardigorining azobining eng qattiq va eng
uzun ekanligini cho'qim bilasizlar. Taha surasi 71-oyat. Bu cho'qim sizlarning shahar, ya'ni Misrdagi cheg'inglarda aholini shahardan haydab chiqarish uchun Musa bilan birlashib oldin planlagan hilanglardir. Sizlarni qanday jazolaydiganligimni uzoqqa qolmay bilasizlar. A'rof surasi 123-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Piravin men ruxsat qilmay turib, sizlar Musaga iymon etdinglar. O cho'qim sizlarga sehrni o'rgatgan boshliqlar ekan. Sizlarni qanday jazolaydiganligimni uzun qolmay bilasizlar. Qo'linglarni, putinglarni o'ng chep qilib, ya'ni o'ng qo'linglar bilan so'l putinglarni yoki so'l qo'linglar bilan o'ng putinglarni kesiman. Hammanglarni cho'qim darg'a osaman dedi. Sehrgarlar, buningdanmi bizga hech ziyon yo'q. Biz albatta Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarmiz. Biz Musaga hammadan burun iymon etquchilar bo'lganligimiz uchun Parvardigorimizning xatoliklarimizni mag'firat qilishini albatta umid qilamiz dedi. Sura Shuara 49-50-51-oyat to'g'risida. Piravin bilan sehrgarlarning orasida bo'lgan ishlar to'g'risida. Piravin sehrgarlarga tahdid soldi. Salgan tahdidi uningga hech qanday foyda elib kelmadi. Piravin ularga tahdid solgan sili ularning Alloh taologa bo'lgan iymoni va bo'ysunishi texim kuchaydi. Sababi ularning dillaridan kufrlikning pardasi ko'tarilib ketgan edi. Ular qavmi bilmagan Musa alayhissalom elib kelgan narsani faqat Alloh taolo yordam bergan va Parvardigor tarafidan elib kelgan haqiqatda o'zining rostchil ekanligini isbotlash uchun paket qilib bergan kishiningla maydonga chiqara oladigan bir haqiqat ekanligini o'zlarining sehrgarlikka doir bilimlari orqali tushunib yetgan edi. Shunga Piravin ularga mundaq dedi: "Men ruxsat qilmay turib, sizlar Musaga iymon etdinglar. Ya'ni sizlar uningga iymon etmoqchi bo'lganda, mendan ruxsat so'rashinglar lozim edi. Mening maslahatimni olmasdan iymon etsanglar bo'lmaydi. Men sizlarga ruxsat qilsam, ondan iymon etishinglar, bo'lmasa etmasliginglar kerak edi. Chunki men barliq kishi menga bo'ysunadigan hokimman. U cho'qim sizlarga sehrni o'rgatgan boshliqlar ekan. Sizlarni qanday jazolaydiganligimni uzun qolmay bilasizlar. Ya'ni bu uning o'rinsiz ekanligini hamma kishi biladigan Piravinning qilgan cho'ngchiliklaridir. Chunki sehrgarlar o kundan burun Musa alayhissalom bilan bir yerga kelib boqmagan tursa, Musa alayhissalom qanday qilib ularga sehr o'rgatgan. Sehrgarlarning boshlig'i bo'lsin. Azroq aqli bor kishi bu gapni hargiz demaydi. Ondan Piravin ularning qo'llarini va putlarini kesib o'tadiganligi va darg'asadiganligi bilan tahdid silib mundaq dedi: "Qo'linglarni, putlaringlarni o'ng chap qilib, ya'ni o'ng qo'linglar bilan so'l putinglarni yoki so'l qo'linglar bilan o'ng putinglarni kesiman. Hammanglarni cho'qim darg'a osaman." Sehrgarlar mundaq dedi: "Buningdan bizga hech ziyon yo'q. Ya'ni bu bizga hech qanday ziyon keltirolmaydi. Biz buningga parvo qilmaymiz. Biz albatta Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarmiz. Ya'ni oxir qaytadigan joy bo'lsa Alloh taolo tarafidir. Alloh taolo kishining qilgan yaxshi amallarini yo'q chiqarmaydi. Uningga sening bizga qilgan qilmishlaringmo maxfiy qolmaydi. U pat arada bizga to'liq ajr beradi." Shunga ular mundaq dedi: "Biz Musaga hammadan burun iymon etquchilar bo'lganligimiz uchun Parvardigorimizning xatoliklarimizni mag'firat qilishini albatta umid qilamiz. Ya'ni biz Qibtiy qavmi ichida burun iymon etganlardan bo'lganligimiz uchun Alloh taolaning bizning bundan burun qilib solgan gunohlarimizni va sening bizni majburlashing orqasida sehr ko'rsatganligimizni mag'firat qilishni albatta umid qilamiz." Shuning bilan Piravin ularning hammasini o'ldirib etdi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz Musaga kechida bandalarimni, ya'ni Isroil avlodini elib otlangan. Sizlar albatta qo'g'lanisizlar. Ya'ni Piravin o'z qavmi bilan sizlarni qo'g'lab chiqadi deb vahiy qildik. Piravin shaharga askar to'plovchilarni avatdi. Piravin aytdiki, bu kishilar haqiqatan bir uchum odamlardir. Ular haqiqatan bizning ochiqimizni keltirib qo'ydi. Biz haqiqatan ehtiyotchan jamoamiz.
Biz ularni ya'ni Firavun bilan uning qavmini bog'lardan, buloqlardan, xazinlardan va isil tuturolg'idan ayirib etdik. Shundoq qilib ularni Isroil avlodiga maraz qilib berdik. Sura Shuara 52. oyatdan 59. oyatgacha. İsrail avlodining Misrdan chiqib ketishi. Musa alayhissalom Misrda xeyli uzun bir mezgilgacha turdi. Musa alayhissalom Misrda turgan shu vaqtlarda Firavun va uning odamlariga Alloh taolaning hujjat paketlarini keltirdi. Ular shu hujjat paketlarini oldida yanala cho'nliq va tarsalik qildi. Shunga ular faqat azob va jazoga loyiq bo'ldi. Shuning bilan Alloh taolo Musa alayhissalomni İsrail avlodini elib kechida Misrdan chiqib ketishga va o'zi tarafdan qayerga elib berishga buyursa, ularni shu yerga elib berishga buyurdi. Musa alayhissalom Parvardigori buyurgan ishni qildi. İsrail avlodi Firavunning qavmidan nurg'unlagan zib-zinnatlarni ariyatga elib bo'lgandan keyin Musa alayhissalom ularni elib chiqib ketdi. Ko'plagan tafsirshunos olimlar Musa alayhissalomning İsrail avlodini Misrdan elib chiqib ketgan vaqt oy tuqqan vaqt edi deydi. Ammo Mujohid u kechasi oy tutilib qolgan edi deydi. To'g'risini bilgichi Allohdir. Musa alayhissalom Yusuf alayhissalomning qabrisini qayerda ekanligini so'raganda İsrail avlodi qavmidan bo'lgan bir qirayol uningga qabrining o'rnini ko'rsatib berdi. Musa alayhissalom tavutni İsrail avlodi bilan birga ko'tardi. Ba'zi rivoyatda tavutni Musa alayhissalom o'zila ko'targan deb bayon qilindi. Yusuf alayhissalom vafotidan burun agar İsrail avlodi Misrdan chiqib ketsa, o'zining tavutini o'zlari bilan birga elib chiqib ketishga vasiyat qilgan ekan. Ertasi tong otganda shaharda İsrail avlodidan birma odamning qolmaganligini ko'rgan Firavun nihoyat ochiqlandi. Alloh taolaning Firavunni halok qilishdan iborat hukm bo'lganligi uchun Firavunning İsrail avlodiga bo'lgan qattiq g'azabi uni askarlarini to'plab kelish uchun barliq otarman chaparmanlarini tizil shaharga avatishga sababchi bo'ldi va ularning ichida munolarni e'lon qildi. Bu kishilar haqiqatan bir uchum odamlardir, ya'ni ozg'in kishilardir. Ular haqiqatan bizning ochiqimizni keltirib qo'ydi. Ya'ni ular doim bizning ochiqimizni keltirib qo'ydi. Biz haqiqatan ehtiyotchan jamoamiz. Ya'ni biz har qanday chaqda ularning yomonliklaridan ehtiyot qilib turishimiz lozim. Bir turkum salaf olimlari bu oyatni boshqa bir xil qiroat bilan o'qib, bu oyatning ma'nosi haqida Firavun biz qurollangan kishilardirmiz. Men ularni asli vaslan qo'ymay yo'qotmoqchiman degan edi. Lekin Isroil avlodiga yurgizilmoqchi bo'lgan jazo bilan o'zi va askarlari jazolandi deganlik bo'ladi deydi. Biz ularni ya'ni Firavun bilan uning qavmini bog'lardan, buloqlardan, xazinlardan va isil turollardan ayirib etdik. Ya'ni ular mushu ne'matlardan ayrilib jahannamga kirdi. Ular shu isil turollarni, bog' bo'stonlarni, daryolarni, mol dunyolarni, rizqlarni, podshohlikni va katta shon shuhratlarni dunyoda qoldirib ketdi. Shunday qilib ularni Isroil avlodiga maraz qilib berdik. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Bo'zak qilingan qavmni, ya'ni Isroil avlodini biz barakatli qilgan Sham zaminining sharq taraflariga va g'arb taraflariga, ya'ni hamma tarafga varis qildik. İsroil avlodi sabr qilganlik uchun Parvardigorning ularga qilgan chiroyli va'dasi to'liq ishga oshdi. Firavun va uning qavmining salg'onlari, ya'ni imoratlari va yasig'onlari, ya'ni bog'lari va ekinzorliklarini vayron qildik. A'rof surasi 137-oyat. Biz Misr zaminida bo'zak qilinganlarga marhamat qilishni iroda qilamiz. Ularni yo'lboshchilardan qilishni, ularni Firavun va uning qavmining mulkiga varis qilishni iroda qilamiz. Ularni Misr zaminida kuch-quvvatga ega qilmoqchimiz. Biz Firavunga, vaziri Hamonga va ularning qo'shoniga, ular ya'ni bo'zak qilinganlardan qo'rqadigan narsani, ya'ni Isroil avlodini Misrga hukmron qilishni ko'rsatamiz. Qasas surasi 5-6-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim.
Ular yani Firavun bilan uning qo'shini ularni kun chiqqan chog'da qo'g'lab chiqdi. Ikki to'p, ya'ni Firavun to'pi bilan Musa alayhissalomning to'pi bir-birlarini ko'rib turishgan chog'da Musaning odamlari ular ya'ni Firavun bilan qo'shini bizga cho'qim yetishib olgan bo'ldi dedi. Musa aytdi, undaq bo'lmaydi, ya'ni hargiz yetisholmaydi. Parvardigorim haqiqatan men bilan billa meni qutulish yo'liga boshlaydi. Biz Musaga Hasan bilan daryoga urg'in deb vahiy qildik. Musa Hasi bilan uruvdi, daryo yerildi. Har bir yerilgan qismi cho'ng tog'dek bo'lib qoldi. Ikkinchi bir guruhni bu yerga yaqinlashtirdik. Ya'ni Firavun bilan qo'shonni Isroil avlodining orqasidan daryoga kirgizdik. Musa bilan uning hamrohlarini butunlay qutqizdik. Ondan ikkinchi guruhni, ya'ni Firavun bilan qavmini g'arq qildik. Buningda ya'ni Firavun bilan uning qavmining g'arq bo'lishida albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan g'olibdir, nihoyat mehribondir. Sura Shuara 60-oyatdan 68-oyatgacha. Firavunning Isroil avlodining keynidan qo'g'lishi, Firavun va uning qavmining suvga cho'ktirilishi to'g'risida. Nurg'unlagan tafsirshunoslar Firavun boshqalar vazirlar, kattalar, peshqadamlar va askarlardan iborat shu chog'dagi Misr davlatining yuqori tabiqali kishilardan tarkib topgan zo'r ko'lamdagi nihoyat cho'ng qo'shinning ichida ularni qo'g'lab chiqdi deydi. Ular ya'ni Firavun bilan uning qo'shini ularni kun chiqqan chog'da qo'g'lab chiqdi. Ya'ni Firavun odamlar bilan ularga kun chiqqanda yetishib oldi. Ikki to'p, ya'ni Firavun to'pi bilan Musa alayhissalomning to'pi bir-birini ko'rib turishgan chog'da Musaning odamlari ular ya'ni Firavun bilan qo'shini bizga cho'qim yetishib olgan bo'ldi dedi. Ularning bundoq deyishidagi sabab ular yurib Qulzum degingizning qirg'iga berib qolgan edi. Ularning oldida dengiz bo'lib, orqasidan Firavun askarlari bilan yetishib olaylar degan edi. Shunga ular bundoq dedi. Ular ya'ni Firavun bilan qo'shini bizga cho'qim yetishib olgan bo'ldi. Musa aytdi, undaq bo'lmaydi. Ya'ni hargiz yetisholmaydi. Andisha qilgan narsadan kichikkinami yuz bermaydi. Parvardigorim haqiqatan men bilan billa meni qutulish yo'liga boshlaydi. Ya'ni sizlar andish qilgan narsadan kichikkinami yuz bermaydi. Chunki menga sizlarni mush yerdan elib mangishga buyurgan zot Alloh taolodir. Alloh taolo va'dasiga xiloflik qilmaydi. Harun alayhissalom bilan Yusha ibn Nun to'pining beshida edi. Musa alayhissalom bilan Firavunning ayol tavbatladim iymon etgan kishi to'pning orqasida edi. Nurg'unlagan tafsirshunoslar ular nima qilishlarini bilmay gangirab qilishdi. Yusha ibn Nun yoki Firavunning oilasi tavasidan iymon etgan kishi Musa alayhissalomga ey Allohning payg'ambari, Parvardigoring seni mush yerdan mangishga buyurganmi dedi. Musa alayhissalom ha dedi. Firavun askarlar bilan ularga bargancha yaqinlashib kelyotdi. Aralıqda faqat ozg'in musab qolgan edi. Bu vaqtda Alloh taolo payg'ambari Musa alayhissalomni assi bilan dengizni urishga buyurdi. Musa alayhissalom dengizni assi bilan urdi va Alloh taolaning izni bilan yerilgan dedi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Biz Musaga Hasan bilan daryoga urg'in deb vahiy qildik. Musa assi bilan uruvdi, daryo yerildi. Har bir yerilgan qismi cho'ng tog'dek bo'lib qoldi. Ibn Abbas dengiz Isroil avlodining har bir qabilasiga birdan jami 12 yo'lga bo'lindi dedi. Sudi Ibn Abbasning bu so'ziga dengizning ustiga ichilgan bu yo'lda ularning bir-birini ko'rib menish uchun darizlar ichildi. Suv to'xtagan yerida xuddi tomdek bo'lib turdi deganlarni qo'shib qo'ydi. Alloh taolo dengizning yuziga shamolni avatdi-da, shamol dengizning yuzini sipab o'tib ketdi. Shuning bilan dengizning yuzi yer yuzidagidek quruq holatga keldi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Biz shak shubisiz Musaga vahiy qildikki, sen mening bandalarimni kechida Misrdan elib chiqib ket. Sen Hasanni dengizga urib, ularga bir quruq yo'l ichib bergin. Firavunning arqondan qo'lib yetishib olishidan qo'rqmagin. Dengizda g'arq bo'lib ketishdanmi qo'rqmagin. Taha surasi 77-oyat. Ikkinchi bir guruhni bu yerga yaqinlashtirdik. Ya'ni Firavun bilan qo'shinini Isroil avlodining orqasidan daryoga kirgizdik. Musa bilan uning hamrohlarini butunlay qutqizdik. Ondan ikkinchi guruhni, ya'ni Firavun bilan qavmini g'arq qildik.
Yani biz Musa aleyhisselam İsrail avladı ve onlarının dinine ergeşken kişilerinin içinden birisini mi suda halak kılıp etmeyi kutuldurduk. Ama Firavun ve onun askerlerini bulsa birerini mi koymay suda halak kıldık. Bunun da yani Firavun bilen onun kavminin g'arq bo'lishida albatta cho'ng ibret var. Yani muşu kıssada onun da yüz bergen acayip işlerde ve Allah Teala'nın mümin bendileri kılgan yardımlarıyla Allah Teala'nın barlığıga ve Musa aleyhisselam'ın peygamber ikenligiga elbette keskin delil ispatlar ve kat hikmetler vardır. Onlardan tolisi iman etkuçi bolmadı. Senin perverdigarın hakikaten galiptir, nahayeti mihribandır. Bu ayetin tefsirisi bu surunun 5'ide bayan kılıp ötüldü. Bismillahirrahmanirrahim. Ularga İbrahimning qissini o'qib bergin. Öz vaqtida u otasiga va qavmiga nimaga ibodat qilsizlar dedi. Ular butlarga ibodat qilamiz, bu ibodatni davomlashtiramiz deyishdi. İbrahim aytdi: "Duo qilgan chig'inglarda ular duoyinglarni anglamdi, ya sizlarga foyda yetkazalamdi, ya ziyon yetkazalamdi." Ular aytdi: "Undaq emas, ota-bobolarimizning shunday qilganligini bayqadik." İbrahim aytdi: "Ayt beqinglarchi, sizlarning ibodat qilganinglar nima? Sizlarning eng qadimgi ajdodlaringlarning ibodat qilgani nima?" Ular yani butlar mening dushmanimdir. Faqat olamlarning parvardigori mening parvardigorimdir. Sura Shuara 69-oyatdan 77-oyatgacha. Allah Teala'nın dostu bo'lgan İbrahim aleyhisselamның sherikini tashlashga qilgan vaznasati to'g'risida. Bu Allah Teala'nın o'zining bandisi, payg'ambari, do'sti va haq tarafdorlarining yo'l boshlamchisi bo'lgan İbrahim aleyhisselam to'g'risida bergan xabaridir. Allah Teala payg'ambari Muhammad aleyhisselamni uning ummatining ixlos qilishi, hamma ishini Allah Teala'ga topshirishi, sherik yo'q bir Allah Teala'ga ibodat qilishi, şerikten ve müşriklerden ada juda buluş işlerinde İbrahim aleyhisselamni özleriga ulgi qilishlar uchun İbrahim aleyhisselamның bu xabarini ularga so'zlab berishga buyurdi. Chunki Allah Teala İbrahim aleyhisselamga kichik vaqtidan boshlab hidoyat ato qilgan bo'lib, o'smirlik chig'ida qavmining butlarini Allah Teala'ga qo'shib ibodat qilishini ayblaydi. Allah Teala İbrahim aleyhisselamның xabarini bayon qilib mundaq dedi: Öz vaqtida u otasiga va qavmiga nimaga ibodat qilsizlar dedi. Ya'ni sizlarning cho'qinayotgan bu narsanglar zodi nima? Ular butlarga ibodat qilamiz va ibodatni davomlashtiramiz deydi. Ya'ni biz butlarga ibodat qilamiz va ularga duo qilib turamiz. İbrahim aytdi: "Duo qilgan chig'inglarda ular duoyinglarni anglamdi. Ya sizlarga foyda yetkazalamdi, ya ziyon yetkazalamdi." Ular aytdi: "Undaq emas, ota-bobolarimizning shundaq qilganligini bayqadik." Ya'ni ular butlarining hech ish qilolmaydiganligini, ular faqat ota-bobolarining shundaq qilganligini ko'rganligi uchunla o'zlarining ularning izlaridan palaxshib mangdiganligini e'tirof qilishdi. Bu vaqtda İbrahim aleyhisselam ularga mundaq dedi: "Aytib beqinglarchi, sizlarning ibodat qilganinglar nima? Sizlarning eng qadimki ajdodlaringlarning ibodat qilgani nima? Ular ya'ni butlar mening dushmanimdir. Faqat olamlarning parvardigori mening parvardigorimdir. Ya'ni agar bu butlarning qo'lidan bir ish kelsa, men yomonlik qilsin. Chunki men ularning dushmani. Men ularga parvo qilmayman va ular to'g'risida o'ylab qo'ymayman." Allah Teala Nuh aleyhisselamning shundoq deganligidan xabar berib mundaq dedi: "Men Allohga tavakkul qildim. Ya'ni Allohga yo'landim. Sizlarga parvo qilmayman. Sizlar butlaringlar bilan birlikda meni qaslaydigan ishinglarni qaror qilaveringlar. Ishinglar sizlarga tutuq bo'lib qolmasin. Ya'ni meni qaslaydigan ishinglar oshkor bo'lsin. Andini meni birdammi kechiktirmay, meni haqqimda xohlaganinglarni ijro qilaveringlar." Yunus surasi 71-oyatning bir qismi. Allah Teala Hud aleyhisselamның deganlaridan xabar berib mundaq dedi: "Biz faqat seni ba'zi ilahlarımızның sarang qilib qo'yibdi deymiz." Hud aytdi: "Men haqiqatan Allohni guvoh qilaman. Sizlarmi guvoh bo'linglarki, men sizlarning Allohni qo'yib sherik keltirgan butlaringlardan judaman. Hammanglar menga suiqasd qilinglar, menga muhlat bermanglar.
Şübhisizki mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Allohga men tavakkul qildim. Allohning boshqarishida bo'lmagan birma maxluq yo'qdir. Parvardigorim haqiqatan to'g'ri yo'ldadir. Ya'ni adil bo'lib, hech kishiga qilcha zulm qilmaydi. Hud surasi 54-oyatdan 56-oyatgacha. İbrahim alayhissalom shulardek qavmning ilohlaridan juda bo'lganligini jakarlab mundaq dedi. Allohning shirki bo'lishi haqida Alloh sizlarga hech qanday dalil tushirmagan. Butlarni Allohga shirik keltirishdan qo'rqmayotsanlar, sizlarning shirik keltirgan butlaringlardan men qanday qo'rqatdim. An'am surasi 81-oyatning bir qismi. İbrahim va uning bilan birga bo'lgan mu'minlar sizlarga haqiqatan obdan namunadir. Öz vaqtida ular qavmiga haqiqatan biz sizlardan va sizlar Allohni qo'yib ibodat qilayotgan butlaringlardan judamiz. Bizning oramizdagi adovat va o'chmanlik toki sizlar yolg'iz bir Allohga iymon etganlar qadar abadiy saqlanib qoladi dedi. Muhtahina surasi 4-oyatning bir qismi. Öz vaqtida İbrahim otasiga va qavmiga aytdi. Sizlar cho'qinayotgan butlardan men rastla judaman. Faqat meni yaratgan Alloh meni to'g'ri yo'lga boshlaydi. İbrahim kalima tavhidni avlodidan shirik keltirganlar iymonga qayson deb avlodi ichida qoldirib ketdi. Ya'ni la ilaha illallohni qoldirib ketdi. Zuhruf surasi 26-oyatdan 28-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. O meni yaratgan, o meni hidoyat qiladi. O meni tamoq bilan ta'minlaydi, suluq bilan ta'minlaydi. Og'rib qolsam, o meni saqaytidi. O meni qabzruh qiladi, keyin yana tirildirdi. Qiyomat kuni uning mening xatoliklarimni mag'firat qilishini umid qilaman. Sura Shuara 78-oyatdan 82-oyatgacha. İbrahim alayhissalomning Alloh taolaning marhamatini va mehribonligini bayon qilishi to'g'risida. Ya'ni men tövendagi ishlarni qilgan zotga ibodat qilaman. O meni yaratgan, o meni hidoyat qiladi. Ya'ni u hamma narsani yaratgan, o'rinlashtirgan va mahluqotlarni o'z tarafga boshlagan zotdir. Hamma narsa Alloh taolaning o'rinlashtirgani bo'yicha ma'nodir. Alloh taolo xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydi, xohlagan kishini ozdiruvdi. O meni tamoq bilan ta'minlaydi, suluq bilan ta'minlaydi. Ya'ni u meni yaratgan osmonning va zaminning sabablarini bo'ysundirib berish bilan menga rizq bergan zotdir. Alloh taolo suvga ehtiyojli bo'lgan yerlarga bulutni surib, suv tushirib, shu suv bilan zaminni yashartdi. Shu suv bilan bandalariga har xil mevalarni rizq chiqardi. O'zi yaratgan nurg'unlagan insonlarni va hayvonlarni sug'urish uchun tatliq suv tushirdi. Og'rib qolsam, u meni saqaytidi. Ya'ni og'rib qolish Alloh taolaning o'rinlashtirishi. Uning hukmi va uning yaratishi bilan bo'lsa-mu, İbrahim alayhissalom adab yusidan Alloh taolo meni og'ritib qo'ysa deb og'ritib qo'yishni Alloh taologa nisbat bermasdan og'rib qolsam deb og'rib qilishni o'ziga nisbat berdi. Alloh taolo bu vaqtda namoz o'qigan kishini mundaq deyishga buyurdi. Bizni to'g'ri yo'lga boshlagan, hazbanga yo'liqqanlarning va azg'anlarning emas, sen inom qilganlarning yo'liga boshlagan. Fatiha surasi 6-7-oyatlar. Ya'ni bu oyatda to'g'ri yo'lga boshlash va inom qilishlar Alloh taologa nisbat berildi. Adab yusidan oyat kimning g'azab qilganligi bayon qilinmadi. Ozg'unlik qilish bo'lsa, bandalarga nisbat berildi. Alloh taolo bu vaqtda jinlarning mundaq deganligini bayon qildi. Biz jinlar jamoasi zamindagilarga yomonlik iroda qilindimi yoki Parvardigor ularga yaxshilik iroda qildimi? Bilmaymiz. Jin surasi 10-oyat. Ya'ni oyatda yomonlikqa va yomonlikni iroda qiluvchi ochiq tilga ilinmadi. Ammo yaxshilikda yoki Parvardigori ularga yaxshilik iroda qildimi deb Parvardigorni ochiq tilga oldi. Shuningdek, İbrahim alayhissalom mundaq dedi.
Ağrıp qalsam o meni saqaytıdı. Yani men ağrıp qalsam Allah Taala'dan başqa birisi meni saqaytolmaydı. O meni özü o'rinlashtirgan, saqaytadigan sabablar bilan saqaytıdı. O meni qabzruh qiladi, keyin yana tirildirdi. Undaq qilishqa uningdan boshqa birisi qodir bo'lolmaydi. Chunki u hamma narsani haqiqatan yo'qdan bor qiladi. Ya'ni o'lgandan keyin ular tirildirdi. Qiyomat kuni uning mening xatoliklarimni mag'firat qilishini umid qilaman. Ya'ni dunyoda, oxiratda gunohlarni uningdan boshqasi kechirishga qodir bo'lolmaydi. Gunohlarni faqat Alloh taololar kechirdi. U xohlaganini qilg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigorim, menga ilm, hikmat ato qilgin. Meni yaxshilarga qo'shgin. Keyingilar orasida yaxshi nomimni qoldirgin. Meni noz ne'matlik jannatning varislaridan qilgin. Atamga mag'firat qilgin. U haqiqatan gumrohlardan bo'ldi. Ular, ya'ni xaloyiqlar hisob berish uchun tirildirilgan kunda meni rasvo qilmagin. U kun, ya'ni hech kishiga mol va o'g'illar foyda yetkazolmaydi. Faqat Allohning dargohiga pok qalb bilan kelgan odamga foyda yetkaziladi. Sura Shuara 83-oyatdan 89-oyatgacha. İbrahim alayhissalomning o'ziga va dadasi qilgan duosi to'g'risida. İbrahim alayhissalom Parvardigordan o'ziga hikmat berishni talab qilib mundaq dedi: Parvardigorim, menga ilm, hikmat ato qilgin. İbn Abbas İbrahim alayhissalomning tiligini bilimdir dedi. Meni yaxshilarga qo'shgin. Ya'ni meni dunyo oxiratda yaxshilar bilan birga qilgin. Payg'ambar alayhissalom sakratga tushib qolganda, "Ey Alloh, meni yuqori darajadagi kishilar bilan qilgin" degan so'zni 3 qatim takrorlagan. Keyingilar orasida yaxshi nomni qoldirgan. Yaxshi nomimni qoldirgan. Ya'ni yaxshilikda namuna qilinishim uchun mening yaxshi nomimni qoldirgan. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Keyingilar ishida uningga yaxshi nom qoldirdik. İbrahimga salom bo'lsin. Biz yaxshi ish qiluvchilarni mushundaq mukofotlaymiz. Saffat surasi 108-oyatdan 110-oyatgacha. Meni noz ne'matlik jannatning varislaridan qilgin. Ya'ni sen menga dunyoda yaxshi nomimni qoldirish bilan oxiratda meni noz ne'matlik jannatning varislaridan qilish bilan mukofotlagin. Atamga mag'firat qilgin. Alloh taolo İbrahim alayhissalomning ota-onasiga mag'firat tilaganligi to'g'risida mundaq dedi: Parvardigorimiz, hisob oladigan kunda, ya'ni qiyomat kunida menga, ota-onamga va mu'minlarga mag'firat qilgin. İbrahim surasi 41-oyat. İbrahim alayhissalom keyingi mezgilda dadasiga mag'firat tilashdan yongan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: İbrahimning otasiga mag'firat talab qilish uningga ilgari qilgan va'dasini o'rinlash uchun edi. Uningga otasining Allohning dushmani ekanligi aniq ma'lum bo'lgandan keyin u otasi bilan juda bo'ldi. İbrahim bo'lsa haqiqatan ko'p chekkuchi, ya'ni ko'ngli yumshoq, yetgan arziyatlarga chidamliq edi. Tavba surasi 114-oyat. Alloh taolo İbrahim alayhissalomning dadasiga mag'firat tilashni to'xtatqizdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: İbrahim va uning birga bo'lgan mu'minlar sizlarga haqiqatan obdan namunadir. O'z vaqtida ular qavmiga haqiqatan biz sizlardan va sizlar Allohni qo'yib ibodat qilayotgan butlaringlardan judamiz. Bizning oramizdagi adovat va o'chmanlik toki sizlar yolg'iz bir Allohga iymon etganlar qadar abadiy saqlanib qoladi dedi. Faqat İbrahimning otasiga aytgan: "Albatta sana mag'firat tilayman. Allohning azobidan hech narsani sendan dafi qila olmayman" degan so'zini sizlarning namuna qilishinglarga bo'lmaydi. Muhtahina surasi 4-oyatning bir qismi. Ular, ya'ni xaloyiqlar hisob berish uchun tirildirilgan kunda meni rasvo qilmagin. Ya'ni ilgirki va keyingi hamma kishi yig'ildigan qiyomat kunida mening rasvo bo'lib qilishimdan saqlagin. İmam Buxoriy bu oyatning tafsirida Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi:
Qiyomat kuni İbrahim alayhissalom dadasini chang to'zon bosgan va qardab ketgan holatida ko'rdi. İmam Buxoriy yana bir rivoyatda Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. İbrahim alayhissalom dadasiga yo'liqib, "Ey Parvardigorim, sen meni qiyomat kuni rasvo qilmasligimga va'da bergan eding-ku" deydi. Alloh taolo haqiqatan men jannatni kofirlarga harom qildim deydi. İmam Buxoriy payg'ambarlarning qissalarini bayon qilgan hadisda payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni İbrahim alayhissalom dadasi Azar bilan uchrashdi. Azarning yuzi chang to'zon bosgan va qardab ketgan bo'ldi. İbrahim alayhissalom uningga "Men sana menga asiylik qilmagan demaganmidim" deydi. Azar uningga "Bugun men sana asiylik qilmayman" deydi. İbrahim alayhissalom "Ey Parvardigorim, qiyomat kuni meni mat qilmaydiganliging to'g'risida menga va'da bergan emasmiding? Nijot tepishdan yiroq bo'lgan dadamning mat bo'lishidan bekroq mat bo'lish bormi?" deydi. Alloh taolo shak shubhasizki men jannatni kofirlarga harom qildim deydi. Ondan İbrahim alayhissalomga "Ey İbrahim, putongni osti qara" deyildi. İbrahim alayhissalom putini osti qarag'idek bo'lsa, qiniga yoki tezkiga bulg'angan bir qoplon turganligini ko'rdi. Shu chaqda u qoplon putlaridan so'rilib do'zaxga tashlandi. İbrahim alayhissalom dadasi Azarning gunohining kechirilishi uchun Alloh taoladan shafaat tilab, Alloh taolaning oldiga borganda unga mushriklarning jannatning harom qilinganligini bayon qilgandan keyin Azarni insonlik shaklida do'zaxga tashlasa, İbrahim alayhissalomga ig'ir kelib qolmaslik uchun amalda insonlik tabiatidan chiqib ketgan dadasini yirtqich hayvon, ya'ni qoplonning shaklida do'zaxga tashlash orqali İbrahim alayhissalomning ko'nglini aram topqizdi. Bu hadisni Abdurrahman Nasai rivoyat qilgan. O kuni hech kishiga mol va o'g'illar foyda yetkazolmaydi. Ya'ni qiyomat kunida inson yer yuziga 1 kilogram oltin va yer yuzidagi barliq kishilarni fidya bersimi, fidya bergan oltini va odamlari uni Alloh taolaning azobidan saqlab qola olmaydi. Qiyomat kuni insonga faqat Alloh taolaga bo'lgan iymoni, ixlosi, shirik va mushriklardan juda bo'lganliklarla esqatadi. Faqat Allohning dargohiga pok qalb bilan kelgan odamga foyda yetkaziladi. Ya'ni gunohlardan va shirkdan pok qalb bilan kelgan odamga foyda yetkaziladi. Ibn Sirin pok qalb bo'lsa, Alloh taolaning haq ekanligini, qiyomatning shaksiz maydonga kelganligini va Alloh taolaning qabridagi kishilarni shaksiz qaytariladiganligini bildigan qalbdir dedi. Said ibn Musayyib pok qalb ma'naviy kasallikdan xoli qalbdir dedi. U bo'lsa-mu mu'minning qalbidir. Chunki kofirlar va munofiqlarning qalblari kasaldir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi. Ularning dillarida kasal, ya'ni munofiqlik va shaklanish bor. Baqara surasi 10-oyatning bir qismi. Abu Osman Nisaburi pok qalb bo'lsa, din nomidan yangilik kirgizishdan xoli va payg'ambar alayhissalom ko'rsatib bergan yo'lga rozi bo'lib turadigan qalbdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Jannat taqvodorlarga yaqinlashtiriladi. Do'zax gumrohlarga ochiq ko'rsatildi. Ularga sizlar ilgari Allohni qo'yib cho'qingan narsanglar qayerda? Ular sizlarga yordam bera olamdi, yo o'zlariga yordam bera olamdi deyiladi. Butlar, gumrohlar va iblisning qo'shinlarining hammasi do'zaxga ustilab tashlandi. Ular do'zaxda jidallashib aytdi: Alloh bilan qasamki, biz ochiq gumrohlikda edik. O'z vaqtida biz sizlarni ibodatda olamlarning Parvardigori bilan o'xshash o'rinda qo'yatdik. Bizni faqat gunohkorlarla ozdirdi. Shuning uchun bizga shafaat qiluvchilar yo'q va yaqin do'stim yo'q. Agar bizga dunyoga qaytishga bo'lsa edi, biz mu'minlardan bo'lardik. Shubsizki, buningda ya'ni İbrahim va uning qavmining qissasida aql egalari uchun albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lsa iymon etqichi bo'lmadi.
Senin Parvardigarın haqiqatan nihoyatda g'olibdir, nihoyatda mehribondir. Sura Shuara 90-oyatdan 104-oyatgacha. Taqvodorlarning va gumroh bo'lg'uvchilarning qiyomat kunidagi holi, gumroh bo'lg'uvchilarning jidili va ularning hasrati to'g'risida. Jannat taqvodorlarga yaqinlashtiriladi. Ya'ni jannat uningga kirishga tegishli bo'lgan kishilarga naqshlangan va zinnatlangan holda yaqinlashtiriladi. Ular bo'lsa dunyodagi chog'larida jannatga qiziqqan va uning uchun amal ibodatlarni qilgan taqvodorlar amal ibodatlarni qilgan taqvodorlardir. Do'zax gumrohlarga ochiq ko'rsatildi. Ya'ni jahannam gunohkorlarga ochiq ko'rsatildi. Jahannamdan bo'yinlar ko'rinib, eshak hang'irgandek tovlab noli faryod qiladi-da, qo'rqinishdan yuraklar bo'g'izlarga tiqilib qoladi. Jahannamga kirishga loyiq bo'lganlarga toptana va rasvo qilish yusidan mundoq deyiladi. Sizlar ilgari Allohni qo'yib cho'qingan narsanglar qayerda? Ular sizlarga yordam bera olamdi, ya o'zlariga yordam bera olamdi. Ya'ni Alloh taolani qo'yib ibodat qilgan butlaringlar va Alloh taolaning tangtushlari deb qaragan narsalaringlar bugun sizlarga hech foyda ziyon keltira olmaydi va o'zlaridan hech narsani to'sib qola olmaydi. Chunki bugun sizlar va ular jahannamga yiqilg'i bo'lasizlar. Sizlar jahannamga kirsizlar. Butlar, gumrohlar va iblisning qo'shinlarining hammasi do'zaxga ustlab tashlandi. Ya'ni kofirlar ularni Alloh taologa sherik keltirishga chaqirganlar va iblisning askarlarining hammasi do'zaxga ustlab tashlandi. Ular do'zaxda jidalishib aytdi: Alloh bilan qasamki, biz ochiq gumrohlikda edik. O'z vaqtida biz sizlarni ibodatda olamlarning Parvardigori bilan o'xshash o'rinda qo'yatdik. Ya'ni biz sizlarning buyruqlarga bo'ysunishni xuddi olamlarning Parvardigorining buyrug'iga bo'ysunildigandek ko'rgan edik va olamlarning Parvardigoriga qo'shib sizlarga ibodat qilgan edik. Bizni faqat gunohkorlarla ozdirdi. Ya'ni faqat gunohkorlarla bizni shunday qilishga chaqirdi. Shuning uchun bizga shafaat qiluvchilar yo'q. Alloh taolo kofirlarning shunday deydiganligini boshqa bir o'rinda bayon qilib mundoq dedi: Ular, ya'ni kuffarlar faqat o'zlariga va'da qilingan azobning natijasini kutadi. Uning natijasi kelgan kuni, ya'ni qiyomat kuni ilgari kitobga amal qilmaganlar, Parvardigorimizning elchilari haqiqatni ilib kelgan edi. Biz ularga iymon etmadik. Bugun bizga shafaat qiladigan shafaatchilar bormidi? Yoki gunoh qilishdan qo'l uzib, yaxshi amallarni qilish uchun dunyoga qaytarilishimizga bo'lamdigando deydi. Arab surasi 53-oyatning bir qismi. Shuning uchun bizga shafaat qiluvchilar yo'q va yaqin do'stim yo'q. Agar bizga dunyo qaytishga bo'lsa edi, biz mu'minlardan bo'lardik. Ya'ni ularning mundoq deyishining sababi ularning gumonicha Parvardigorning ibodatida bo'lish uchun dunyoga qaytarilishni umid qiladi. Alloh taolo biladiki, agar ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami, cheklangan ishlarni albatta yana qiladi. Shubsizki ular biz dunyoga qaytsak yaxshi amal ibodatlarni qiladiq degan so'zida yolg'onchilardir. Alloh taolo Sad surasida do'zaxga kirganlarning jidallashidiganligidan xabar berib, oxirida mundoq dedi: Ahli do'zaxning bu ravishda o'zaro janjallashishi cho'qimdir. Sad surasi 64-oyat. Shubsizki buningda, ya'ni Ibrohim va uning qavmining qissasida aql egalari uchun albatta cho'ng ibrat bor. Ya'ni Ibrohim alayhisalomning qavmi bilan qilgan munozirasida ularga Alloh taolaning bor va birligini ko'rsatilgan hujjatlarda albatta Alloh taoladan boshqa bir ilohning yo'q ekanligiga ochiq ro'shan faktlar bordir. Ularning to'lsa iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyatda g'olibdir, nihoyatda mehribondir. Bismillahirrohmanirrohim. Nuhning qavmi payg'ambarlarni inkor qildi. O'z vaqtida ularga qarinishi Nuh aytdi: Sizlar Allohdan qo'rqmamsizlar? Men haqiqatan sizlarga sodiq bir payg'ambarman. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Tabliğ qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Uni faqat olamlarning Parvardigoridan tilayman. Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar.
Sura Şuara 105. ayetdən 110. ayetgacha. Nuh alayhissalomning qissasi, uning qavmiga qilgan vaz-nasihati va qavmning uning bergan javobi to'g'risida. Bu Alloh taolaning bandisi va payg'ambari Nuh alayhissalom to'g'risida bergan xabaridir. Nuh alayhissalom yer yuzidagi kishilar butlarga va Alloh taolaning tangtushlari deb qaragan narsalarga ibodat qilishni boshlagandan keyin Alloh taolo u kishilarga avatgan tunji payg'ambardir. Allah Taala Nuh alayhissalomning ularga butlarga ibodat qilishlaridan to'squchi va buning yomon oqibatidan ogohlantiruvchi qilib avatdi. Ular Nuh alayhissalomni inkor qilib, Alloh taologa qo'shib butlarga ibodat qilishdan iborat qabih qilmishlarini davomlashtiraverdi. Alloh taolo ularning Nuh alayhissalomni inkor qilganliklarini hamma payg'ambarlarni inkor qilganlik deb qaradi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Nuhning qavmi payg'ambarlarni inkor qildi. O'z vaqtida ularga qarindishi Nuh aytdi: "Sizlar Allohdan qo'rqmamsizlar?" Ya'ni sizlar Alloh taoladan boshqa birsiga ibodat qilishga Alloh taoladan qo'rqmamsizlar? Men haqiqatan sizlarga sodiq bir payg'ambarman. Ya'ni men haqiqatan Alloh taolo tarafidan sizlarga avatilgan payg'ambardurman. Men Alloh taolo meni avatgan payg'ambarlik vazifasida ishonchli turman. Men sizlarga Parvardigorimning menga topshirgan ulug' vazifasini kam ziyoda qilmasdan yetkazaman. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Tabliq qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Uni faqat olamlarning Parvardigoridan tilayman. Ya'ni men sizlarga vaz-nasihat qilganligim uchun sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Buning savobining faqat Parvardigorimning qishida saqlanib qilishini umid qilaman. Allah'tan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Ya'ni Alloh taolaning meni payg'ambar qilib avatganligida va menga topshirgan omonatida mening rostchilligim, shular bilan sizlarga vaz-nasihat qilganligim va ishonchligim sizlarga oshkora va ro'shan bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular: "Ey Nuh, sana to'van tabaqadagi odamlar agashgan tursa, sana biz iymon etamdiq" dedi. Nuh aytdi: "Men ularning nima qilganligini uqmayman. Agar bilsanglar ulardan hisob elishni faqat Parvardigorim ustiga olgan. Men mu'minlarni qo'g'lab etmayman. Men faqat ochiq oshkora ogohlantiruvchiman." Sura Shuara 11-oyatdan 15-oyatgacha. Nuh alayhissalomning qavmi uningga: "Biz sana iymon etmaymiz. Biz ichimizdan sana agashgan va ishongan eng tuvan tabaqadagi kishilar bilan billa sana agashmaymiz" dedi. Alloh taolo ularning deganlarini bayon qilib mundaq dedi: Ular: "Ey Nuh, sana tuvan tabaqadagi odamlar agashgan tursa, sana biz iymon etamdiq" dedi. Nuh aytdi: "Men ularning nima qilganligini uqmayman. Ya'ni tuvan tabaqadagilarning menga agashganligidan menga biroz ziyon bo'larmidi? Agar ular haqiqatni izlab menga agashgan bo'lsa, ish shu bo'yicha bo'ladi. Mening ularni surishti qilib tekshirib beqishim lozim emas. Men faqat ularning menga bo'lgan ishonchisini qabul qilaman. Ammo ularning haqiqiy ahvolini Alloh taologa topshiraman. Agar bilsanglar, ulardan hisob elishni faqat Parvardigorim ustiga olgan. Men mu'minlarni qo'g'lab etmayman. Men faqat ochiq oshkora ogohlantiruvchiman. Ya'ni men ogohlantiruvchi qilib avatildim. Kim menga bo'ysundikan, agishidikan va menga ishindikan, mayli u 100 obro'li kishi bo'lsin yoki 100 obro'yi yo'q odatdagi kishi bo'lsin, martabali kishi bo'lsin yoki tuvan tabaqadagi kishi bo'lsin, u mening qatorimdagi va men uning qatoridagi odam hisoblanamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: "Ey Nuh, agar sen payg'ambarlik da'vatingdan yanmasang, sen cho'qim tosh kesak qilinib o'ltirilguchilardan bo'lasan." Nuh aytdi: "Parvardigorim, qavmim meni haqiqatan inkor qildi. Men bilan ularning orasida hukm chiqargin. Meni va men bilan birga bo'lgan mu'minlarni qutqizgin. Biz uni va odamlar, hayvonlar bilan liq to'lgan kemida uning bilan birga bo'lganlarni qutqizdik. Ularni qutqazgandan keyin ondan qolganlarni g'arq qildik. Buningda tafakkur qiluvchilar uchun albatta cho'ng ibrat bor. Ular, ya'ni kishilarning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi.
Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyat g'olibdir, nihoyat mehribondir. Sura Shuara 116-oyatdan 122-oyatgacha. Nuh alayhissalomning qavmining Nuh alayhissalomga tahdid solganligi, Nuh alayhissalomning ularga qarshi duo qilganligi va ularning halok bo'lishi to'g'risida. Nuh alayhissalom ularning ishida uzun muddat turib, ularni Alloh taolo tarafiga kech-kunduz oshkor yoshirin chaqirdi. Nuh alayhissalom ularni qachonki Alloh taolo tarafiga chaqirsa, ular kofirlikda va chaqiriqni qabul qilmaslikda ching turdi va oxiri mundaq dedi: Ey Nuh, agar sen yanmasang, ya'ni agar sen bizni diningga chaqirishingda yanmasang, sen cho'qim tashkisa qilinib o'ldirilgichlardan bo'lsin. Ya'ni albatta biz seni chalma-kesak qilamiz. Bu vaqtda Nuh alayhissalom ular qarshi Alloh taolo ijobat qilgan duosini qilib undaq dedi: Parvardigorim, qavmim meni haqiqatan inkor qildi. Men bilan ularning orasida hukm chiqargin. Meni va men bilan birga bo'lgan mu'minlarni qutqizgin. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: O Parvardigorga haqiqatan men bo'za qilindim, yordam qilgin deb duo qildi. Osmonning darvozalarini qo'yilib, yoqqıcı yomg'ir bilan ichib etdik. Zamindan buloqlar itildirib chiqardik. Alloh taqdir qilgan ularni g'arq qilib halok qilish ishiga binoan yomg'ir suvi bilan buloq suvi bir-biriga qo'shildi. Nuhni taxta va mixlar bilan yasalgan kiyimga soldik. Kiyim bizning himoyamiz ostida mang'atdi. İnkar qilganni, ya'ni Nuhni mukofotlash uchun Nuhning qavmini g'arq qildik. Biz uni va odamlar, hayvonlar liq to'lgan kemida uning bilan birga bo'lganlarni qutqizdik. Ularni qutqizgandan keyin ondan qolganlarni g'arq qildik. Ya'ni biz Nuh alayhissalomni va uning ergashgan barliq kishilarni qutqizdik. Uningga iymon etmagan va uning buyrug'iga qarshi chiqqan hamma kishini suvga cho'ktirib etdik. Buningda tafakkur qiluvchilar uchun albatta cho'ng ibrat bor. Ular ya'ni kishilarning to'lsa iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyat g'olibdir, nihoyat mehribondir. Bismillahirrohmanirrohim. Ad xalqi payg'ambarlarni inkor qildi. O'z vaqtida ularga qarindishi Hud aytdi: Alloh, sizlar Allohdan qo'rqmamsizlar. Men haqiqatan sizlarga sodiq payg'ambarman. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Tabliq qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Uni faqat olimlarning Parvardigoridan tilayman. Sizlar har bir egiz joyga o'yin kulki uchun bir alomat, ya'ni egiz bino salamsizlar. Go'yo sizlar o'lmaydigandek dunyoda mangu qilishni umid qilib, puxta saroylarni salamsizlar. Agar birovni jazolasanglar, zolimlardek jazolaysizlar. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Sizlarga sizlar bildigan ne'matlarni ato qilgan Allohdan qo'rqinglar. U sizlarga chorvalarni, o'g'illarni, bog'larni, buloqlarni ato qildi. Men haqiqatan sizlarning buyuk kunning azobi qilishinglardan qo'rqaman. Sura Shuara 123-oyatdan 135-oyatgacha. Hud alayhissalomning o'z qavmi Odqa qilgan vaz nasihati to'g'risida. Bu Alloh taolaning o'zining bandisi va payg'ambari Hud alayhissalom to'g'risida bergan xabaridir. U qavmi Odni Alloh taolo tarafiga chaqirdi. Uning qavmi Yaman shaharlari bilan chegirdosh Hazir Mavutga yaqin qumliq toqqa yerlashgan edi. Ularning yashagan davri Nuh alayhissalomning qavmidan keyin edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: O'z vaqtida Nuhning qavmi halok bo'lgandan keyin Allohning sizlarni ularning o'rinbosarlari qilganligini, vujudinglarni qomatlik, bastlik qilganligini yod etinglar. Sizlar baxtga erishishinglar uchun Allohning ne'matlarini yod etinglar. Qamar surasi 10-oyatdan 14-oyatgacha. Hud alayhissalomning qavmining tam qurilishi. Kuch-quvvati va bo'yning egizligi eng voy yetgan edi. Ularning rizqlari mo'l
Mal dünyası, balçaqları, ziraat meyveleri köp. Zeminleri, bağı, bostan ve deryalar bilen avat idi. Ular muşundaq nimetler içinde turupmu, yana Allah Taalaga qoşup başqasiga ibadat qılatdı. Şunun bilen Allah Taala ularning içinden Hud alayhissalamni ularga payg'ambar, xushbisharatchi va ogohlantiruvchi qilib tanlab avatdi. Hud alayhissalam ularni yolg'iz bir Allah Taala tarafiga chaqirdi. O ularni qarshilik qilganligi uchun keladigan Allah Taalaning g'azabidan, azobidan va Allah Taalaning qattiq tutishidan ogohlantirdi. Hud alayhissalam ularga xuddi Nuh alayhissalamdek vaznasihat qilib oxirida mundoq dedi: Sizlar har bir egiz joyga o'yin kulk uchun bir alomat, ya'ni egiz bino salamsizlar. Ya'ni sizlar yo'llar ustiga nihoyat puxta, katta binolarni salamsizlar. Sizlar buni uningga ehtiyojinglar bo'lganlikdan emas, balki faqat o'yin tomosha qilish va kuch-quvvatinglarning qaltis ekanligini ko'rsatishinglar uchun salasizlar. Şoňa Hud alayhissalam ularning qilmishlarini aybladi. Chunki bu vaqtni behuda o'tkazganlik, tanlarini manfaatsiz ishlarni qilish bilan charchatganlik va dunyo oxiratda foyda elib kelmaydigan ishlarni qilganlikdir. Şoňa Hud alayhissalam mundoq dedi: Go'yo sizlar o'lmaydigandek dunyoda mangu qilishni umid qilib puxta saroylarni salamsizlar. Ya'ni sizlar uningda mangu turish uchun shundoq saroylarni salamsizlar. Mangu turish sizlarga nasib bo'lmaydi. Bu narsalarmi hamon bir kun sizlardan xuddi ilgirki kishilardan yo'qolgan narsalardek yo'qoladi. Agar birovni jazolasanglar, zolimlardek jazolaysizlar. Ya'ni Hud alayhissalam ularni nihoyat kuchli, rahimsiz ekanligi bilan sifatlaydi. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Ya'ni sizlar Parvardigoringlarga ibodat qilinglar va payg'ambaringlarga bo'ysuninglar. Ondan Hud alayhissalam Allah Taalaning ularga bergan ne'matlarini asıltishga boshlab mundoq dedi: Sizlar bildigan ne'matlarni ato qilgan Allohdan qo'rqinglar. O sizlarga chorvalarni, o'g'illarni, bog'larni, buloqlarni ato qildi. Men haqiqatan sizlarning buyuk kunning azobi qilishinglardan qo'rqaman. Ya'ni sizlar inkor qilsanglar va qarshilik ko'rsatsanglar, men sizlarning buyuk kunning azobi qilishinglardan qo'rqaman. Hud alayhissalam ularni jannatga rag'batlantirish va do'zaxning azobidan qo'rqitish bilan Allah Taala tarafiga chaqirdi. Bu ularga hech foyda bermadi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: Nasihat qilamsan, qilmamsan, baribir bizga o'xshash. Bu ya'ni butlarga cho'qinish faqat burunqilardan qolgan odat. Biz hargiz jazolanmaymiz. Ular uni, ya'ni Hudni inkor qildi. Ularni biz halok qildik. Buningda albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lsa iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyat g'olibdir, nihoyat mehribondir. Sura Shuara 136-oyatdan 140-oyatgacha. Hud alayhissalamning qavmining javobi va ularga azob tushirilganligi to'g'risida. Allah Taala Hud alayhissalamning ularni nimadan ogohlantirgan, nimaga rag'batlantirgan, nimaning azobidan qo'rqitganligini ularga ochiq bayon qilib bo'lgandan keyin ularning Hud alayhissalam bergan javobidan xabar berib mundoq deydi: Ular aytdi: Nasihat qilamsan, qilmamsan, baribir bizga o'xshash. Ya'ni biz hozirgi yo'limizdan yanmaymiz. Ular aytdi: Ey Hud, sen bizga o'zingning rostligingni ko'rsatadigan hech qanday ro'shan dalil keltirmading. Sening so'zing bilan biz ilohlarimizni tashlab etmaymiz va sening payg'ambarligingga ishonmaymiz. Hud surasi 53-oyat. Amaliyotmi shundaqdir. Chunki Allah Taala mundoq dedi: Shubsizki kofirlarni ogohlantirmamsan, baribir ular iymon etmaydi. Baqara surasi 6-oyat. Shubsizki Parvardigoringning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami qattiq azobni ko'rmaycha iymon etmaydi. Yunus surasi 96-97-oyatlar. Bu ya'ni butlarga cho'qinish faqat burunqilardan qolgan odat. Bu oyatda ikki xil qiroat bor bo'lib, Ibn Mas'ud, Avfi, Abdullah ibn Abbas, Ilqama va Mujahid
qatorliqlar birinchi xil qiroatga asosan bu oyatning ma'nosi sen bizga kelib kelgan bu narsa faqat burunqilarning to'qib chiqqan narsalaridir deganlik bo'ladi dedi. Qurayshning mushrikları payg'ambar alayhissalomga shundoq degan. Alloh taolo Quraysh mushriklarining deganlarini bayon qilib mundaq dedi. Ular aytdi: "Bu burunqilarning afsonalaridirki, ularni u yozdirib olgan. Hepsi qililish uchun uningga adigan oqshomda o'qib berilyotdi." Furqon surasi 5-oyat. Kafirlar bu ya'ni Qur'on faqat u ya'ni Muhammad o'z to'g'rigan yolg'ondir. Uningga uni to'qishga boshqa bir qavm ya'ni ahli kitob yordam bergan deydi. Ular payg'ambar alayhissalomga bo'xton choplash bilan uningga zulm qildi va yolg'onni chopildi. Ular aytdi: "Bu burunqilarning afsonalaridirki, ularni u yozdirib olgan. Hepsi qililish uchun uningga adigan oqshomda o'qib berilyotdi." Furqon surasi 4-5-oyatlar. Ularga ya'ni mushriklarga Parvardigoringlar payg'ambarga nimalar nozil qildi deyilsa, ular masxara qilib qadimkilarning afsonalarini nozil qildi deyishdi. Nahl surasi 24-oyat. Boshqa olimlar ikkinchi xil qiroatga asosan bu oyatning ma'nosi biz amal qilib kelayotgan bu din ota-bobolarimizdan iborat ilgirkilarning dinidir. Biz ularga ergashuvchilar va ularning keyinda mangdigan kishilardirmiz. Ular qandoq yashagan bo'lsa, biz shundoq yashaymiz. Ular qandoq o'lgan bo'lsa, biz shundoq o'lamiz. Qayta tirilish va qiyomat deganlar yo'q narsalardir deganlik bo'ladi. Shunga ular biz hargiz jazolanmaymiz dedi. Ular uni ya'ni Hudni inkor qildi. Ularni biz halok qildik. Ya'ni ular Hud alayhissalomni inkor qilishlarida, uningga qarshi turishlarida va tarsalik qilishlarida davomlashaverdi. Shunga Alloh taolo ularni halok qildi. Alloh taolo Qur'onning nurg'unlagan yerlarida ularni haddidan ziyoda qattiq va sovuq bo'ron avatib halok qilganligini bayon qildi. Ularning halok qilinishi ularning sifatlarining tipidan bo'ldi. Chunki ular kuch-quvvatga eng to'lg'an kishilar edi. Alloh taolo ularni nihoyat qattiq va sovuq bo'ronni avatish bilan halok qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Parvardigoringning Ad kuchlik Iramni qandoq jazolaganligini ko'rmadingmi?" Fajr surasi 6-7-oyatlar. Bu qadimki Ad qavmidir. Alloh taolo qadimki Ad qavmini halok qilganligi haqida mundaq dedi. U ya'ni Alloh qadimki Adni halok qildi. Najm surasi 50-oyat. Qadimki Ad bo'lsa Nuh alayhissalomning o'g'li Samning o'g'illaridan biri bo'lgan Iramning naslidandir. Bular chidirlar yashaydi. Kimki Iram degan atalg'u odamning ismi emas, balki shaharlarning ismi deb o'ylab qolsa, bu ma'lumotni Kab va Vahib deyilgan yahudiylarning so'zlaridan olgan bo'lib, buning hech qanday asosi yo'q. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: "Bunday odamlar boshqa shaharlarda yaratilmagan edi." Fajr surasi 8-oyat. Ya'ni kuchlikda, rahimsizlikda, qo'pollikda va kuchda ustun turishda mushu qabildagi odamlar boshqa shaharlarda yaratilmagan edi. Mubada Iram degan atalg'udan odamning ismi ko'zda tutilmay, shaharning ismi ko'zda tutilgan bo'lsa, Alloh taolo albatta bundaq shahar boshqa yerlarda silinmagan edi deydi. Alloh taolo Ad qavmi haqida mundaq dedi: "Ad bo'lsa zaminda Allohning bandalari Hud va uning bilan iymon etganlarga haqsiz ravishda yo'g'onchilik qildi. Ular kuch-quvvatda bizdan kim ortiq dedi. Ular o'zlarini yaratgan Alloh taolaning kuch-quvvatda o'zlaridan ustun ekanligini bilmadimi? Ular bizning oyatlarimizni inkor qildi." Fussilat surasi 15-oyat. Ad bo'lsa haddidan ziyoda qattiq va sovuq bo'ron bilan halok qilindi. Alloh ularga bo'ronni 7 kecha 8 kunduz uzildirmay aprida qildi. Ad qavmining o'z makonlarida halok bo'lib, Xorum daraxining por ko'taklarida yotganligini ko'rsin. Haqqa surasi 6-7-oyatlar. Ya'ni ular beshi yo'q jasadga aylanib qoldi. Undaq bo'lishi bo'ron ularni yerdan yulib ilib, havo ko'tarib, ondan beshchilab yerga urib, mingsini chub, kallasini sundirib, xuddi qo'miritilgan Xorum ko'taklarida qilib tashlab qo'ygan edi. Ular bo'rondan saqlanish uchun tog'larning orsiga, o'nkurlarga, tog'ning kavoklariga va yerga
bellerigacha kelgudek uva ko'lab kirib oldi. Bundaq amallar Alloh taoladan ularga kelgan azobdan kichikgina to'sib qololmadi. Chunki Alloh taolo ularga putib etgan azobning muddati kelgan hamon ular azobni tetimay qolmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: "Shubsizki agar bilsanglar, Allohning insonga bekitgan ajali kelgan chaqda ajal kechiktirilmaydi." Nuh surasi 4-oyatning bir qismi. Şu Alloh taolo mundaq dedi: "Ular uni, ya'ni Hudni inkor qildi. Ularni biz halok qildik. Buningda albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi." Bismillahirrohmanirrohim. Samud xalqi payg'ambarlarni inkor qildi. O'z vaqtida ularga qarindishi Salih aytdi: "Allohdan qo'rqmamsizlar? Men haqiqatan sizlarga sodiq payg'ambarman. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Tabliq qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Uni faqat olamlarning Parvardigoridan tilayman." Sura Shuara 141-oyatdan 145-oyatgacha. Salih alayhissalom bilan Samud qavmining qissasi to'g'risida. Bu Alloh taolaning bandisi va payg'ambari Salih alayhissalom to'g'risida bergan xabaridir. Alloh taolo Salih alayhissalomni Samud qavmiga payg'ambar qilib avatdi. Samud bo'lsa Sham shaharlari bilan Qura jilg'isi orasidagi Hijr shahrida yashaydigan arablardan edi. Ularning makonlashgan yerlari hamma kishiga tanishli bo'lgan mashhur yerlar edi. Biz A'raf surasining tafsirisida payg'ambar alayhissalomning Sham bilan urush qilmoqchi bo'lib manganda ularning makonlaridan o'tganligi to'g'risida kelgan hadislarni bayon qildik. Payg'ambar alayhissalom Tabukka berib bo'lib, Rumliklar bilan urushish uchun qayta tayyorlik qilishga Madinaga qaytib kelgan edi. Samud qavmi Ad qavmidan keyin va Ibrohim alayhissalomdan burun o'tgan qavmdir. Ularning payg'ambari bo'lgan Salih alayhissalom shirki yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishga va ularga yetkazgan haqiqatda o'ziga bo'ysunishga chaqirdi. Lekin ular uning chaqiriqiga unamadi. Uni inkor qildi va uning qarshi turdi. Salih alayhissalom ularga o'zining bu chaqiriqiga ulardan haq talab qilmaydiganligini va uning savobini faqat Alloh taoladan talab qilganligini aytdi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar bu yerlarda bog'chilardan, buloqlardan, ziroatlardan, yumshoq pishgan xormalardan bahramand bo'lib, xotirjam holda davomli qolamiz deb o'ylamsizlar. Xushal holda tog'larni teshib uy yasamsizlar. Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Zaminda buzg'unchilik qiladigan, isloh qilmaydigan, haddidan oshquchilarning amriga itoat qilmanglar. Sura Shuara 146-oyatdan 152-oyatgacha. Salih alayhissalomning ularning ahvolini va berilgan ne'matlarini eslatganligi to'g'risida. Salih alayhissalom bu yerda ularga nasihat qildi. Ularni Alloh taolaning g'azabining ularga kelib qilishidan ogohlantirdi. Alloh taolaning ularga ko'plab rizq berganligidan, ularni xotirjam yerda yashatganligidan, ularga bo'stonlarni barpo qilib, eqib turadigan buloqlarni chiqarib berganligidan, ziroatlarni va mevalarni undirib berganligidan iborat Alloh taolaning bergan ne'matlarini eslatdi. Shunga Salih alayhissalom mundaq dedi: "Sizlar bu yerlarda yumshoq pishgan xormalardan bahramand bo'lib, xotirjam holda davomli qolamiz deb o'ylamsizlar?" Avfi bu oyatning ma'nosi to'g'risida Ibn Abbosning "U xorma toza isil pishgan xormadir" deganligini rivoyat qildi. Ali ibn Abu Talha Ibn Abbosning "U qurg'an xormadir" deganligini rivoyat qildi. İsmail ibn Abu Khalid Amir ibn Abu Amirning mundaq deganligini rivoyat qildi. Sahobalar Ibn Abbosning "U suluq holatida yo'g'nab, ondan o'zini qo'yib bergan xormadir" deganligini bayon qildi. Buni Ibn Abu Hatim rivoyat qilib, bu vaqtda Abu Salihdan mushning o'xshash so'z rivoyat qilindi dedi. Xushal holda tog'larni teshib uy yasamsizlar. Ibn Abbos va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida ustuqlaringlarni namoyanda qilgan holda
tağını teshib uy yasamsizlar deganlik bo'ladi dedi. Yana bir rivoyatda Ibn Abbas bu oyatning ma'nosi haqida avaslanish va cho'nglik qilish yusidan tog'larni teshib uy yasamsizlar deganlik bo'ladi dedi. İbn Abbas'ın bu rivayetini Mücahid ve bir türküm alimler to'g'ri deb qaradi. Bu ikki xil rivoyatning orasida hech bir qarama-qarshilik yo'qdir. Chunki ular tog'larni teshib yasalgan heliq uylarni o'ltirish uchun emas, balki cho'ngchilik qilish va o'yin tomosha qilish yusidan salatdi. Ular uylarni naqsh qilishga va tog'larni o'yib uy yasashga nihoyatda usta edi. Ularning yasagan shu uylarini ko'rib boqqan kishi ularning shundoq usta ekanligini biladi. Shun Salih alayhissalom mundaq dedi: Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Ya'ni sizlarni yaratgan Alloh taologa ibodat qilishinglar, uni bir deb bilishinglar. Adigan kechda uning tasbih aytishinglar uchun sizlarga rizq bergan Parvardigoringlarga ibodat qilishga yuzlanishinglar sizlarga dunyo oxiratda haqiqiy foyda yetadigan ishdir. Ziminda buzg'unchilik qiladigan, isloh qilmaydigan, adidan oshquchilarning amriga itoat qilmanglar. Ya'ni sizlar ichinglardagi sherikka, kafirlikqa boshlaydigan va haqqa qarshi turishga chaqiradigan cho'nglarga va katta boshlarga bo'ysunmanglar. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: Sen haqiqatan sehr qilinganlardansan. Sen faqat bizga o'xshash bir insonsan. Agar sen rasullardan bo'lsang, biror mo'jiza keltirib boqqin. Salih aytdi: Bu kishi to'ga suyunglardan bir kun ichdi. Sizlarmi muayyan bir kun ichsizlar. Uningga yomonlik qilmanglar, bo'lmasa sizlar buyuk kunning azobiga duchor bo'lasizlar. Ular kishi to'gini bo'g'izladi. Shuning bilan ular nadomatga qoldi. Ularga azob tushdi. Buningda albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyat g'olibdir, nihoyat mehribondir. Sura Shuara 153-oyatdan 159-oyatgacha. Samud qavmining bergan javobi ularning mo'jiz talab qilganligi va ularga Alloh taolaning azobining kelganligi to'g'risida. Alloh taolo Salih alayhissalomning Samud qavmini o'zlarining Parvardigoriga ibodat qilishga chaqirgan vaqtida ularning payg'ambariga bergan javobidan xabar berib mundaq dedi: Ular aytdi: Sen haqiqatan sehr qilinganlardansan. Mücahid va Qatada ular Salih alayhissalomni sen sehr qilinguvchilardansan demoqchidir dedi. Ondan ular mundaq dedi: Sen faqat bizga o'xshash bir insonsan. Ya'ni vahiy bizga kelmay qandoq bo'lib sana keldi? Alloh taolo ularning deganlarini bayon qilib mundaq dedi: Aramizdan uningga vahiy nazil qilindimi? Hargiz undaq emas. U yolg'onchidir, mutakabbirdir. Ular ata, ya'ni oxiratda kimning yolg'onchi, mutakabbir ekanligini biladi. Qamar surasi 25-26-oyatlar. Ondan ular Salih alayhissalomning Parvardigor tarafidan elib kelgan haqiqatda rasul ekanligini bilishlari uchun uning bir mo'jiza keltirishni talab qildi. Ularning katta boshlari bir yerga yig'ildi va o'zlarining qishillaridagi bir qo'ram toshni ko'rsatib turib, Salih alayhissalomdan shu vaqtning o'zida u toshdan mundaq sifatlik bir bo'g'oz to'ga chiqarib berishni talab qildi. Bu chaqda Alloh taolaning payg'ambari bo'lgan Salih alayhissalom ulardan agar o'zining ularning talab qilganlarini o'rinlasa, ularning o'ziga cho'qim iymon etish, ishonish va agishish kerakligi haqida ahdi va'dalar oldi. Ularmi cho'qim shunda qildiganligiga va'da berdi. Alloh taolaning payg'ambari Salih alayhissalom namozga turib, ondan Alloh taoladan ularning o'zidan talab qilgan mo'jizalarni vujudga chiqarib berishni so'radi. Shuning bilan ular ko'rsatgan eliq qoramtoshdan ular talab qilgan sifatdagi bir to'ga itilib chiqdi. Buni ko'rgandan keyin ularning oz qismlar Salih alayhissalomga iymon etdi. Ko'p sondagilar bo'lsa, yana kafir holatida qiliverdi. Salih alayhissalom mundaq dedi: Bu tish to'ga suyunglardan bir kun ichdi. Sizlarmi muayyan bir kun ichsizlar. Ya'ni bu to'ga suyunglardan bir kun ichdi. Sizlar bir kun ichsizlar. Uningga yomonlik qilmanglar, bo'lmasa sizlar buyuk kunning azobiga duchor bo'lasizlar.
Yani Salih aleyhisselam ularga agar ular tögiga birer yamanlık kılıp koysa Allah Taala'nın azabının kildiğanlığı hakkında agahlandırış verdi. Töge ularning ichida suv ichib, o'tlab bir mezgil turdi. Ular tögining sut qetiqlaridan qong'ichi foydalandi. Vaqtning o'tishi bilan ularning ichida yomon odamlar paydo bo'ldi. Ular birlashib tögini o'ltirib o'tishga maslahatlashib, oxirida tögini o'ltirib o'tdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi. Ular tish tögini bo'g'izladi. Shuning bilan ular nadomatga qoldi. Ularga azob tushdi. Ya'ni ularga tushgan azob bo'lsa, ularning zaminni qattiq titratdi. Ularga yüreklerini o'rnidan yo'lib tashlaydigan qattiq ovoz keldi va ularga o'zlari o'ylab bakmagan bir ish yuz berdi. Shuning bilan ular o'z uylarida o'ltirgan paytda qaytib qoldi. Buningda albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyatda g'olibdir, nihoyatda mehribondir. Bismillahirrohmanirrohim. Lotning qavmi payg'ambarlarni inkor qildi. O'z vaqtida ularga qarindishi Lot aytdi: "Sizlar Allohdan qo'rqmamsizlar? Men haqiqatan sizlarga sodiq payg'ambarman. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Tabliq qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Uni faqat olamlarning Parvardigoridan tilayman." Sura Shuara 160-oyatdan 164-oyatgacha. Lot aleyhisselamның qissasi ve onun davetinin bayanı doğrusida. Allah Taala bendisi, peygamberi, Azarның nevresi ve İbrahim aleyhisselamның qarindishinin oğlu Lot aleyhisselam doğrusida xabar berdi. Allah Taala Lot aleyhisselamni İbrahim aleyhisselamның zamanısida katta bir qavmga peygamber qilib avatgan edi. Bu qavm Sadum ve onunğa təvə bo'lgan joylarda yashaydi. Allah Taala u yerni ular bilan qo'shib halok qilib, u yerni paskana sisiq buraydigan bir dengizga aylantirib etdi. U G'avri shahrining Falastinga tava tog'ning qashidagi nomi mashhur O'lik dengizdir. O dengiz Falastin bilan Kerak va Shavbak shaharlarining orasiga joylashgan. Lot alayhissalom ularni sherik yo'q bir Alloh Taologa ibodat qilishga va Alloh Taolo ularga avatgan payg'ambariga bo'ysunishga buyurdi. Hamda ularni Alloh Taolo cheklagan gunohlardan va ayollarini tashlab qo'yib, erlar bilan birga bo'lishdan iborat toki shu davrgacha insonlarni hech kim qilib boqmagan, o'zlari paydo qilib olgan yomon ishni qilishdan to'sdi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar ahli jahon ichidan livata qilib, Parvardigoringlar sizlar uchun yaratgan ayollaringlarni tashlab qo'yamsizlar. Sizlar haqiqatan buzuqchilikda haddidan oshquchi qavmsizlar. Ular aytdi: "Ey Lot, agar da'vatingdan qaytmasang, cho'qim surgun qilinsan." Lot aytdi: "Men sizlarning qilqinglardan qattiq yerginaman. Parvardigorim qilmishlari tufaylidan ularga keladigan azobdan meni va tavallarimni qutqizgin. Uni va uning tavallarini hammasini qutqizdik. Faqat Momayni, ya'ni Lotning ayolini qoldirib qo'yib, halok qildik. Ondan qolganlarni halok qildik. Ularning ustiga biz yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirdik. Ogohlantiriluvchilarga yog'dirilgan yomg'ir nima degan yomon. Buningda albatta cho'ng bir ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyatda g'olibdir, nihoyatda mehribondir. Sura Shuara 165-oyatdan 175-oyatgacha. Lot aleyhisselamның qavmining qilmishlarini tanqid qilishi, ularning javobi va ularga kelgan azobning bayoni to'g'risida. Alloh Taolaning payg'ambari Lot aleyhisselam ularni buzuq ishlarni qilishdan va erlar bilan bir yerda bo'lishdan to'sib, Alloh Taolo ular uchun yaratgan ayollarining qishig'a kelishga buyurdi. Ularning Lot aleyhisselamga bergan javobi tuvandagidek bo'ldi: "Ey Lot, agar da'vatingdan qaytmasang, ya'ni sen bizga ilib kelgan da'vatingdan qaytmasang, cho'qim surgun qilinsan. Ya'ni biz seni aramizdan qovlab chiqaramiz." Alloh Taolo ularning bergan javobini boshqa yerda bayon qilib mundoq dedi: "Ularning birdan bir javobi Lotning tavallarini shahranglardan haydab chiqaringlar. Ular pok kishilardir" deyishdan iborat bo'ldi. Naml surasi 56-oyat.
Lut alayhissalom qavmining qilmishlaridan yanmaydiganligini va ularning ozg'unliklarida davomlashadiganligini tunib yetganda ulardan ada juda bo'lib mundoq dedi: "Men sizlarning qilqinglardan qattiq yerginiman. Ya'ni men yomon ko'raman. Men bu qilmishinglarni hargiz to'g'ri ko'rmayman. Uningga rozi bo'lmayman va men sizlardan ada judadurman" deb ularga qarshi Alloh taologa duo qilib mundoq dedi: "Parvardigorim, qilmishlari tufaylidan ularga keldigan azobdan meni va tavbalarimni qutqizgin." Alloh taolo mundoq dedi: "Uni va uning tavbalarining hammasini qutqizdik. Faqat Mo'mayni, ya'ni Lutning ayolini qoldirib qo'yib halok qildik." U Lut alayhissalomning ayoli edi. U eski bir mo'may bo'lib, oqibat Lut alayhissalomdan ayrilib qilib, qavmi bilan birga halok bo'lib ketdi. Alloh taolo xuddi A'rof, Hud va shuningdek Hijr suralarida bayon qilgandek Lut alayhissalomni faqat eski mo'minni tashlab qo'yib, oilasidagi boshqalarni kichik kechining oxirida elib chiqib ketishga va qavmiga ovoz tushganda navada ular u ovozni anglab qolsa orqasiga qaramaslikka buyurdi. Ular mushu buyruq bo'yicha yo'lga chiqib, Alloh taolaning hukmiga sabr qilgan holda yo'lni davom qildi. Alloh taolo Lut alayhissalomning qavmining hammasiga umumiy bo'lgan ularning ustiga orqa-orqadan sapal toshlarni yog'dirishdan iborat azobni tushirdi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: "Ondan qolganlarni halok qildik. Ularning ustiga biz yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirdik. Ogohlantiruvchilarga yog'dirilgan yomg'ir nima degan yomon. Buningda albatta cho'ng bir ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etquchi bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyatda mehribondir." Bismillahirrohmanirrohim. Aykiliklar payg'ambarlarini inkor qildi. O'z vaqtida Shuayb ularga aytdi: "Sizlar Allohdan qo'rqmamsizlar? Men haqiqatan sizlarga sodiq payg'ambarman. Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Tabliğ qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Uni faqat olamlarning Parvardigoridan tilayman." Sura Shuara 176-oyatdan 180-oyatgacha. Shuayb alayhissalomning aykiliklarga qilgan vaz-nasihati to'g'risida to'g'ri bo'lgan ma'lumotlarga asoslanganda aykiliklar madiyalliklardir. Shuayb alayhissalom ulardan edi. Alloh taolo xuddi boshqa payg'ambarlarning qissasida qarindishi Nuh, Salih va Lut deganidek bu yerda ularning qarindishi Shuayb demidi. Chunki ular aykaga ibodat qiladi. Ayka bo'lsa bir daraxtning ismidir. U nihoyatda buk baraqsan o'sgan bir daraxtdir degan ko'z qarashmi bor. Qisqasi ular shu daraxtga ibodat qiladi. Shu Alloh taolo aykiliklar payg'ambarlarini inkor qildi degan chaqda o'z vaqtida ularga qarindishi Shuayb aytdi. Demak, faqat o'z vaqtida Shuayb ularga aytdi debla, garchi Shuayb alayhissalom ular bilan qon jihatda bir millat bo'lsa-mu, ular daraxtga ibodat qilganlik uchunla uning bilan qavmning orasidagi qarindoshlik munosabatini tilga olmadi. Ba'zilar bu nuqtaga diqqat qilmay, aykiliklardan madiyalliklar ko'zda tutilmaydi. Shuayb alayhissalom aykiliklar ham madiyalliklardan iborat ikki qavmga payg'ambar bo'lib avatilgan deb qaraydi. Ba'zilar Shuayb alayhissalom 3 qavmga payg'ambar bo'lib avatildi degan qarashni o'tirib qo'ydi. To'g'risi aykiliklar bilan madiyalliklar bir qavmdir. Ular ba'zi yerlarda bir munosabat bilan aykiliklar deb atalsa, ba'zi yerlarda madiyalliklar deb ataldi. Ular bir qavm bo'lganlik uchun aykiliklarni xuddi madiyanliklarga buyurilganidek o'lcham va tarozilarni to'liq berishga buyurildi. Bu ularning bir ummat ekanligini ko'rsatib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. O'lchamni to'ldirib beringlar. Kam berguchilardan bo'lmanglar. Narsalarni to'g'ri tarozda tartinglar. Kishilarga narsalarini, ya'ni qaysi yo'l bilan bo'lmasin, kishilarning haqlarini kam bermanglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilib, fitna fasod termanglar. Sizlarni va ilgirki ummatlarni yaratgan Allohdan qo'rqinglar. Sura Shuara 181-oyatdan 184-oyatgacha.
Ölçigəndə toluq ölçəb beriş və tarazıda toğru buluş kerekliki toğrusida. Allah Taala ölçəmni toluq berişkə və tarazıda toğru buluşqa buyurub və ularını kem tutuşdan tosub mundaq dedi. Ölçəmni toldurub berənlər, kem bərgüçilərdən bolmаңlar. Yəni sizlər kişilərə bərgən vaxtlarda ölçəmni toldurub berənlər, ölçəmni kem tutmаңlar. Bu çağda ularga kem berib qalısızlar. Mübada sizlərlə başqalardan ilişanlar bolub qalsa, toluq alısızlar. Sizlərmə başqalardan xuddi sizlər bərgəndək ilanglar. Ularga sizlər xuddi sizlər alğandək berənlər. Nərsələrini toğru tarazıda tartаңlar. Kişilərə nərsələrini, yəni qaysı yol bilən bolmasun, kişilərinin haqlarını kem berməңlər. Yer yüzündə buzğunçuluq qılıb, fitnə fasad terməңlər. Yəni yolda olturulub, kişilərini qorxutuşdək fitnə fasad terməңlər. Allah Taala bu vaxt mundaq dedi. Sizlər Allah Taalaga iman etqanlarını qorxutqan, Allah'ın yolundan tosqan və o yolunun əgirlikini tiləyən halda yolda olturmаңlar. A'raf surəsi 86-cı ayədən bir qismi. Sizlərni və ilgirki ümmətlərini yaratqan Allah'tan qorxunlar. Bu ayət ularını və onların əcdadlarını yaratqan Allah Taala'nın qattiq azabından qorxutudu. Bismillahirrahmanirrahim. Ular aytdi: "Sen sehir qılınğıcılardansan. Sen faqat bizga o'xshash oddiy odamsan. Seni biz haqiqatan yolg'onchi deb gumon qilamiz. Agar so'zingda rostchilardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgin." Shuayb aytdi: "Parvardigorim, sizlarning qilmishinglarni obdan biladi." Ular Shuaybni inkor qildi. Ularni sayi kunining azobi halok qildi. U haqiqatan buyuk kunning azobi edi. Buningda albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lsa iymon etquchilardan bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyat g'olibdir, nihoyat mehribondir. Sura Shuara 185-oyatdan 191-oyatgacha. Shuayb alayhissalomning qavmining javobi. Ularning Shuayb alayhissalomni inkor qilganligi va ularga azob kelganligi to'g'risida. Allah Taala kafirlarning dillari o'xshib ketadiganligi uchun Shuayb alayhissalomning qavmining Shuayb alayhissalomga xuddi Samud qavmi payg'ambariga bergandek javobini berganligidan xabar berdi. Shuayb alayhissalomning qavmi uningga javob berib mundaq dedi: "Sen sehr qilinguvchilardansan. Sen faqat bizga o'xshash oddiy odamsan. Seni biz haqiqatan yolg'onchi deb gumon qilamiz. Ya'ni sen so'zlaringda yolg'onchisan. Seni Allah Taala bizga payg'ambar qilib avatmadi. Agar so'zingda rasullardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgin." Zakhak bu oyatning ma'nosi haqida bizga osmonning bir tarafini tushirgan dedi. Qatada bizga osmonning bir parchasini tushirgan deganlikdir dedi. Sudi bizga osmondan azob tushirgan deganlikdir dedi. Bularning so'zlari Qurayshliklarning degan so'zlariga o'xshab ketadi. Allah Taala Qurayshliklarning so'zlarini bayon qilib mundaq dedi. Ular aytdi: "Taki sen bizga yer ostidan bir buloqni etildirib chiqarmoqcha, sana hargiz ishonmaymiz. Yoki sening xo'rumliq, talliq va o'ttirisidan o'stanglar eqib turadigan bir beg'ing bo'lsin. Yoki sen aytgandek ustimizga osmonni parcha-parcha qilib tushirgin. Yoki payg'ambarligingga guvohchilik qilib Allohni va farishtalarni oldimizga keltirgin." Isro surasi 90-oyatdan 92-oyatgacha. Bu nadan kafirlar o'z vaqtida ular agar bu ya'ni Qur'on sening tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'ladigan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirgin yoki bizni qattiq azob bilan jazolag'in dedi. Anfal surasi 32-oyat. Bu nadan kafirlarmi Qurayshlardek Shuayb alayhissalomga agar so'zingda rasullardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgin dedi. Shuayb aytdi: "Parvardigorim, sizlarning qilmishinglarni obdan biladi. Ya'ni Allah Taala sizlarning holinglarni yaxshi biladi. Agar sizlar u azobga loyiq bo'lsanglar, Allah Taala sizlarga u azobni tushirib beradi. Allah Taala sizlarning tilagan azobinglarni tushirib bermay, sizlarga uvol qilg'uchi emasdir. Amaliyotda ular tilagandek azob berildi." Şuna Allah Taala mundaq dedi:
ular Şuaybni inkar qildi. Ularni sayi kunining azobi talab qilgan azobning tipidan bo'ldi. Ularga azobning kelishining jarayoni mundaq. Allah Taala dastlab ularga 7 kungacha qattiq issiqlikni berdi. Hech narsa ularni bu issiqdan dalda qila olmadi. Ondan ularga soya tashlash uchun bir parcha bulut keldi. Shuning bilan ular bulutning soyasida soyalash uchun uning ostiga berishdi. Uning ostiga ularning hammasi to'planib bo'lgandan keyin Alloh Taolo ularga bulutdan cho'ng bir yolqin avatdi. Zamin qattiq titrab, ularga qattiq bir ovoz kelish bilan ularning jonlari chiqib ketdi. Şoň Allah Taala mundaq dedi. U haqiqatan büyük kunning azobi edi. Allah Taala ularning halak qilinganligining jarayonini 3 yerda keltirdi. Ve her bir yerde şu yerge münasip bolgan sübet bilen bayan kıldı. Mesela Allah Taala A'raf suresinde ularga zaminning qattiq titrishi yuzlandida ular uylarida o'ltirgan peti qetib kelishdi dedi. Chunki ular Şuayb alayhissalomga "Ey Şuayb, seni cho'qim agashkuchilaring, ya'ni sana iymon etganlar bilan qo'shib shahrimizdan haydab chiqarmiz. Yoki cho'qim bizning dinimizga qaytishinglar kerak." A'raf suresi 88-oyatning bir qismi deb Allah Taalaning payg'ambari Şuayb alayhissalom va uning agashgan mu'minlarga tahdid selib, ularni titratgan edi. Ularga zaminning titrishi yuzlandi. Allah Taala Hud suresida o'zlariga zulm qilganlarga qattiq ovozdan paydo bo'lgan zilzila yuzlandi. Hud suresi 94-oyatning bir qismi deb bayon qildi. Chunki ular Allah Taalaning payg'ambari Şuayb alayhissalomni o'zlarining sening namozing, ya'ni dining, seni ota-bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan narsalarni, ya'ni butlarni bizni tashlashquzishga yoki mollarimizni xohlaganimizcha tasarruf qilishimizni tark etkizishga buyurumdi. Sen tozimi ko'ngli ko'ksi kang, tozimi to'g'ri yo'l topgan odamsan deb Hud suresi 87-oyatning bir qismi degan so'zlari bilan mazaq qilgan va kamsitgan edi. Bularning bu qilmishiga qarata ularni jim turg'izib qo'ydigan qattiq ovoz keldi. Bu ularning qilmishiga bekmi munosib kelgan azobdir. Şoň Allah Taala mundaq dedi. O'zlariga zulm qilganlarga qattiq ovozdan paydo bo'lgan zilzila yuzlandi. Hud suresi 94-oyatning bir qismi. Ammo ular bu yerda tarsalik qilish yuzasidan agar so'zingda rostchilardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgan degan edi. Ular kelishni yiroq deb qaragan azobning tushishi munosib bo'ldi. Şoň Allah Taala mundaq dedi. Ularni sayi kunining azobi Allah qildi. U haqiqatan büyük kunning azobi edi. Muhammad ibn Jarir Yazid Bahilning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Ibn Abbasdan Allah Taalaning ularni sayi kunining azobi halok qildi degan oyatining ma'nosi haqida so'radim. Ibn Abbas javob berib, Allah Taala ularga qo'rqinch va qattiq issiq avatidi da u ularning jonlarini siqidi. Shuning bilan ular o'ylariga kirib oldi. U issiq ularning o'ylariga kirib jonlarini siqidi. Shuning bilan ular o'ylarini tashlab tashqariga chiqib oldi. Ondan Allah Taala ularga bulut avatidi. Bulut soyasi bilan ularni quyoshning ko'ydirishidan saqlab qoldi. Ular bulutning ostiga turib, salqin va rohat his qildi. Shuning bilan ular bir-birini uni tegiga kelishga chaqirdi. Ularning hammasi bulutning tegiga to'liq yig'ilib bo'lgandan keyin Alloh taolo ularga o't avatidi. Mana bu soy kunning azobidir. U haqiqatan buyuk kunning azobi edi dedi. Buningda albatta cho'ng ibrat bor. Ularning to'lisi iymon etuvchilardan bo'lmadi. Sening Parvardigoring haqiqatan nihoyatda g'olibdir, nihoyatda mehribondir. Ya'ni Parvardigoring haqiqatan kofirlardan intiqom olishda nihoyatda g'olibdir. Mümin bandalariga nihoyatda mehribondir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki Qur'on olamlarning Parvardigor tarafidan nozil qilingandir.
Agahlandırıcılardan boluşun üçün işençlik Cibril onu senin kalbinge elip düştü. Kur'an uçuq Arap tilda nazil boldu. Sure Şuara 192, 193, 194, 195 ayet toğrısıda. Kur'an-ı Kerimni Allah Taala'nın düşürgenligi toğrısıda. Allah Taala bu yerde bendisi ve peygamberi Muhammed aleyhisselamga düşürgen kitaptan haber berip mundaq deydi. Şübhisiz ki Kur'an alemlerinin perverdigarı tarafından nazil kılıngandır. Yani Kur'an'ı Allah Taala sana düşürdü ve vahiy kıldı. Agahlandırıcılardan boluşuq üçün işençlik Cibril onu senin kalbinge elip düştü. Yani Allah Taala'ga karşılık körüstüp inkar kılgıcılarını onun qattiq azabıdan agahlandırış ve Allah Taala'ga iman etgan müminlerge hoş bişaret berişin üçün Cibril onu kem ziyade kılmasdan öz halatıyla senin kalbinge elip düştü. İbn Abbas, Muhammed İbn Ka'b, Katade, Atiye Evfi, Sudi, Zekhak, Zöhri ve İbn Cüreyc qatarlıq sələb alimleri Peygamber aleyhisselam'a Kur'an'ı ilip düşken perişte Cibril aleyhisselamdır deydi. Bu vaqtda qılça ixtilaf yoxdur. Zöhri mundaq dedi. Allah Taala Kur'an'ı Cibril aleyhisselamның ilip düşkenligi haqqida mundaq deydi. Aytqın ki Cibrilga düşman bolgan adam Allah'a düşmandır. Çünkü o yani Cibril Allah'ın emri bilen özüdün ilgirkini yani samavi kitaplarını tasdiq qilgıcı, doğru yol körsetkici, müminlerge bişaret bergücü Kur'an'ı senin kalbinge nazil kıldı. Bakara suresi 97. ayet. Kur'an uçuq Arap tilda nazil boldu. Yani biz sana düşürgen bu Kur'an'ı manası nahayeti roşan uçuq bolsun. İman etmaslıqqa bana sebep kalmasın ve delil paketini iniq turğusun deb pasahatda en yuqur pellige çıqqan tilin bolgan Arap til bilen düşürdük. Bismillahirrahmanirrahim. Hakikaten Kur'an ilgirki peygamberlerinin kitaplarıyla tilga ilingan. Abdullah ibn Salam ve onun iman etkan hemrahlarına okşaş İsrail evladı ulemalarının Kur'an'ı bilişi müşriklarga Kur'an'ның toğırlıqını körüstediğin delil bolmamdı. Eğer biz Kur'an'ı Arap tilde bolmagan bir adamga nazil kılgan bolsaq, o Kur'an'ı onlara okup berse, ular onunla işenmeydi. Sure Şuara 196. ayetten 199. ayetkice. Kur'an'ның bayanının ilgirki kitaplarda bar ikenligi toğrısıda. Bu Kur'an'ның bayanı ve onun şöhreti ilgirki peygamberlerge düşken kitaplarda bar bulup, o peygamberler burunqi zamandan başlap Kur'an'dan ibaret Allah Taala bir kitabını düşürdüğanlığı bilen hoş bişaret berip kelgen. Hem de Allah Taala peygamberlerden Kur'an'ның düşürülüşü ve Kur'an düşürüldüğün peygamber Muhammed aleyhisselamның kelişi bilen hoş bişaret berişke va'da algan. İlgirki peygamberlerinin ahirqisi hesaplanılan peygamber İsa aleyhisselam kavmege teşvik qilib, özüden keyin Ahmed isimlik bir peygamberinin keldiğanlığı bilen kavmge hoş bişaret berdi. Allah Taala onun bergen hoş bişaretini bayan qilib mundaq dedi. Öz vaqtida Meryem'nin oğlu İsa Ey İsrail evladı, men sizlerge hakikaten Allah evetken menden burun kelgen Tevratni tasdiq qilgıcı, menden keyin keldiğan Ahmed isimlik peygamber bilen hoş haber bergücü peygambermen dedi. Sef suresi 6. ayetinin bir kısmı. Abdullah ibn Salam ve onun iman etkan hemrahlarına okşaş İsrail evladı ulemalarının Kur'an'ı bilişi müşriklarga Kur'an'ның doğruluğunu körüstediğin delil bolmamdı. Yani İsrail evladının kollarıydaki kitapları da bar bolgan Peygamber aleyhisselamның sübetlerini onun qayerden peygamber kılıp evetildiğanlığını ve onun ümmetini itiraf kıldığın alimlerinin bu Kur'an'ның bayanını özlerinin ders kılıp okuvatkan kitapları da uçratkanlığı. Kapırlarga Kur'an'ның haq kitap ikenligini körüstüp berdiğanga yeterlik paket bolmamdı.
payg'ambar alayhissalomning sifatlarining ilgirki kitoblarda borligini, Abdullah ibn Salam, Salman Farisi va ularning sabdoshlariga o'xshash ularning ichidan iymon etib islom diniga kirganlar xabar berdi. Allah Taala İsrail avlodining kitoblarida payg'ambar alayhissalomning sifatlarini va Qur'onning bayonini uchirtirganligidan xabar berib mundaq dedi. Ular elchiga, ummi payg'ambarga, ya'ni Muhammad alayhissalomga ergishidi. Ular o'z ilkidagi Tavrat, Injillarda uning sifatining yozilganligini ko'rdi. U ularni yaxshi ish qilishga buyurdi, yomon ish qilishdan to'sidi. Ularga pok narsalarni halol qiladi, nopok narsalarni harom qiladi. Ularning eg'ir yukini yengiltidi. Ularni silingan taqoq ko'yza kishilardan bo'shtidi. Ya'ni ularga yuklangan eg'ir vazifalarni ilib tashlaydi. Uningga iymon etganlar, uni hurmatlaganlar, uningga yordam berganlar, uningga nozil qilingan nur, ya'ni Qur'onga ergashuvchilar baxtga erishuvchilardir. A'rof surasi 157-oyat. Qurayshliklarning kufrlikda ching turilishi to'g'risida. Allah Taala bu yerda Qurayshliklarning Qur'onga ishonmaslikda nihoyatda tarsalik qilib ching turib olganligidan xabar berib, mubodo bu Qur'on arab tilidan bir eg'iz so'zni bilmaydigan bir kishiga tushsa, u kishi Qur'onni ularga mushu ilg'or adabiyoti va fasohati bilan o'qib bersimi, ular yana Qur'onga ishonmaydi dedi. Ya'ni Qur'onning arab tilidan xabari yo'q bir kishi tarafidan keltirilishi uning sheksiz holda Allah Taala tarafidan tushirilganligiga keskin pakit bo'ladi. Allah Taala mundaq dedi: Agar biz Qur'onni arab tilida bo'lmagan bir odamga nozil qilgan bo'lsak, u Qur'onni ularga o'qib bersa, ular uningga ishonmaydi. Allah Taala kofirlarning iymon etmay ching turib olganligi haqida mundaq dedi: Ular Qur'onga ishonmaydi. Bu burundan odat bo'lib qolgan. Ya'ni burundan tortib payg'ambarlarini inkor qilgan qavmlarni Allohning halok qilishi odat bo'lib kelayotgan ish. Biz ularga osmondan bir eshik ochib bergan. Ular uningdan osmonga o'rlab olamiy arvohni, farishtalarni ko'rgan taqdirdimi, ular cho'qim ko'zlarimiz bog'lanib qoldi, balki sehrlangan qavm bo'lib qolsak kerak deyishdi. Hijr surasi 13-oyatdan 15-oyatgacha. Biz ularga, ya'ni kuffarlarga farishtalarni tushirgan, o'liklarni ular bilan so'zlashtirgan, biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan, ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdimi, Alloh xohlamaguncha ular iymon etmaydi. Lekin ularning to'lisi talablarini o'rinlagan taqdirdimi, Alloh xohlamaguncha ular iymon etmaydi. Lekin ularning to'lisi buni uqmaydi. An'am surasi 111-oyat. Shubsizki Parvardigorning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami, qattiq azobni ko'rmagcha iymon etmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Shuningdek, gunohkorlarning dillariga Qur'onni soldik. Ular Qur'onni tushunib, uning fasohat balog'atini va mo'jiz ekanligini bilib turib iymon etmadi. Ular Allohning qattiq azobini ko'rmagcha Qur'onga ishonmaydi. U azob ularga ushtum keladi. Ular uning kelganligini tuymay qoladi. Ularga tuyuqsiz azob kelganda, ular bizga iymon etib uchun muhlat berilamdi deydi. Ular bizning azobimizning burunroq kelishini tilamdi aytib baqqana. Agar ularni nurg'un yillar ne'matlarimizdan bahramand qilsak, ondan ularga ogohlantirilgan azob kelsa, ularning bahramand bo'lgan ne'matlari ulardan azobni dab'i qilishda hech narsaga asqatmaydi. Qandoqliki shahar bo'lmasin, vaz-nasihat qilish uchun payg'ambarlarni avatmaycha uni halok qilmadik. Ularni jazolashda biz zolim bo'lmadik. Sura Shuara 200-oyatdan 209-oyatgacha. Inkor qilinguvchilarning toki azobni ko'rmaguncha iymon etmaydiganligi to'g'risida. Alloh Taala toki azobni ko'rmaguncha iymon etmaydigan gunohkorlarning dillariga inkor qilish, kufrlik qilish, tinish va tarsalik qilishdek yomon illatlarni kirgizib o'tganligini bayon qilib mundaq deydi.
Shuningdek, gunohkorlarning dillariga Qur'onni soldik. Ular Qur'onni tushunib, uning fasohat balog'atini va mo'jiz ekanligini bilib turib iymon etmadi. Ular Allohning qattiq azobini ko'rmaguncha Qur'onga ishonmaydi. Ya'ni ularning azobni ko'rgan kunda aytgan o'zlari foyda bermaydi. Ular la'natga uchraydi, oxiratning azobiga duchor bo'ladi. U azob ularga ushtum tut keladi. Ular uning kelganligini tuymay qoladi. Ularga tuyuqsiz azob kelganda, ular bizga iymon etilish uchun muhlat berilamdi deydi. Ya'ni ular azobni ko'rgan chaqda, agar o'zlariga azroq muhlat berilgan bo'lsa, Alloh taologa o'zlarining o'ylashcha ibodat qilishni orzu qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Ey Muhammad, kishilarni, ya'ni kuffarlarni azob keladigan kun, ya'ni qiyomat kunidan ogohlantirgin. Bu kunda zolimlar Parvardigorimiz bizga qisqagina vaqt muhlat bergan, ya'ni dunyoga qaytirgin, da'vatingni qabul qilayli, payg'ambarlar ergishayli deydi. Ularga sizlarga ilgari biz hargiz yo'qolmaymiz deb qasam ichmaganmidinglar deyildi." İbrahim surasi 44-oyat. Ya'ni mayli zolim yoki fosiq bo'lsin, har qanday bir kishi azobni ko'rganda qattiq pushaymon qiladi. Musa alayhissalom mundaq dedi: "Ey Parvardigorimiz, kishilarni yo'lingdan ozdirish uchun, ey Parvardigorimiz, Firavunga va uning qavmining cho'nglariga hayoti dunyoda zinnat buyumlarini, turli mol-mulklarni berding. Parvardigorimiz, ularning mol-mulklarini yo'q qilgin, ularning dillarini qattiq qilgin. Shuning bilan ular iymon etmay qattiq azobni ko'rsin." Alloh aytdi: "Ikkinglarning duosi ijobat qilindi. Da'vatinglarni davomlashtiringlar. Nadonlarning yo'liga ergashmanglar." Yunus surasi 88-oyatdan 89-oyatgacha. Bu Firavunga qilingan beddua edi. Bu duo ijobat qilindi. Shuning bilan Firavun toki azob uning kelmaguncha iymon etmadi. Alloh taolo Firavunning shunday qilganligini bayon qilib mundaq dedi: "Biz İsroil avlodini dengizdan o'tkazib o'tdik. Ularni Firavun va uning askarlari zulm va zo'ravonlik qilish yuzidan qo'g'ladi. Firavun g'arq bo'lgan vaqtida iymon etdimki, ey İsroil avlodi, iymon etgan ilohdan g'ayri iloh yo'qdir. Men musulmonlardanman" dedi. Uningga deyildi: "Hayotdan umid uzganingda endi iymon etamsan? Ilgari Allohga osiylik qilgan va buzg'unchilardan bo'lgan eding." Yunus surasi 90-91-oyatlar. Ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda biz bir Allohga iymon etdik, biz burun Allohga sherik qilgan butlarni inkor qildik dedi. Bizning azobimizni ko'rgan chaqda aytgan iymonning ularga foydasi bo'lmadi. Bu ya'ni azobni ko'rganda aytgan iymonning foydali bo'lmasligi Allohning bandalari orasida tutgan yo'lidir. Bu chaqda kofirlar ziyon tortquchi bo'ldi. G'ofir surasi 84-85-oyatlar. Ular bizning azobimizning burunroq kelishini tilamdi, ya'ni bu ularni ayblashdir va ularga qilingan tahdiddir. Chunki ular payg'ambar alayhissalomni inkor qilish va azobning kelishini yiroq sanash yuzidan, agar sen rasullardan bo'lsang, bizga Allohning azobini keltirgin deydi. Ankabut surasi 29-oyatning bir qismi. Ularning azobining burunroq kelishini umid qildiganligi haqida Alloh taolo mundaq dedi: "Ular sendan azobning chopsan kelishini talab qiladi. Alloh ularning halok bo'lishining muayyan vaqtini belgilanmagan bo'lsa edi, ularga azob albatta ular talab qilgan vaqtda keladi. Ularga azob cho'qim, ular xabarsiz holatda turganda ushtumtut keladi. Ular sendan azobning tez kelishini talab qiladi. Shak shubhisizki, jahannam qiyomat kuni kofirlarni qorshab turguchidir." Ankabut surasi 53-54-oyatlar. Aytib boqqina, agar ularni nurg'un yillar ne'matlarimizdan bahramand qilsak, ondan ularga ogohlantirilgan azob kelsa, ularning bahramand bo'lgan ne'matlari ulardan azobni dafi qilishda hech narsaga asqatmaydi. Ya'ni biz ularga nihoyatda uzun vaqt muhlat bersak, ondan ularga Alloh taolaning buyrug'i, ya'ni Alloh taolaning azobi kelsa, ularning bahramand bo'lgan ne'matlaridan qaysi narsa ulardan azobni to'sib qoladi? Ya'ni ularning bahramand bo'lgan ne'matlari ulardan azobni to'sib qololmaydi.
Allah Taala bu vaqt mundaq dedi: ular qiyomatni ko'rgan kunda go'yo o'zlarini dunyoda faqat bir kechqurun yoki bir etigan turgandek gumon qiladi. Naziat surasi 46-oyat. Shubsizki ularni hayotga hamma kishidan, hatto mushriklardanmi hirs ko'rsin. Har biri 1000 yil umr ko'rishni orzu qiladi. Uzun umr ko'rish ularni azobdan qutuldirib qololmaydi. Baqara surasi 96-oyatning bir qismi. U do'zaxga tashlangan chaqda uning meli hech narsaga asqatmaydi. Leyl surasi 11-oyat. Şoň Allah Taala mundaq dedi: ularning bahramon bo'lgan ne'matlari ulardan azobni dafiy qilishda hech narsaga asqatmaydi. Bu vaqtda hadisda mundaq bayon qilindi: qiyomat kuni kafir keltirilib, uni o'tqa bir kirgizibla ilib chiqib, sen bundan burun biror yaxshi narsa ko'rib baqqanmiding, sen biror ne'matlik narsa ko'rib baqqanmiding deb so'rildi. U: ey Parvardigorim, sening noming bilan qasam qilamanki, yo'q deydi. Dunyoda eng qiyinchilik tortgan bir kishi keltirilib, uni jannatga bir kirgizibla ilib chiqib, sen biror qiyinchilik ko'rib baqqanmiding deb so'rildi. U: ey Parvardigorim, sening noming bilan qasam qilamanki, yo'q, ya'ni qiyinchilikdek biror ish bo'lmagan edi deydi. Ondan Allah Taala adilligidan halok qilayotgan bir qavmni ularning iymon etmaslikka bahona sabab ko'rsatgan yo'llarni qo'ymagan, ularni ogohlantirgan, ularga payg'ambarlarni avatgan va dalil paketlarni turg'izib bo'lgandan keyin halok qilganligidan xabar berib mundaq deydi: qandoqliki shahar bo'lmasin, vaz nasihat qilish uchun payg'ambarlarni avatmagicha uni halok qilmadik. Ularni jazolashda biz zolim bo'lmadik. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi: payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. Isroil surasi 15-oyatning bir qismi. Parvardigoring shaharlarning markaziga, ularning oilasiga bizning oyatlarimizni o'qib beradigan bir payg'ambar avatmagicha shaharlarni halok qilguvchi bo'lmadik. Shaharlarning aholisi zolim bo'lmoqcha shaharlarni halok qilguvchimi bo'lmadik. Qasas surasi 59-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Qur'onni shaytonlar elib tushgani yo'q. Bu ularga loyiq emas. Ularmi uningga qodir bo'la olmaydi. Shubhisizki ular, ya'ni shaytonlar o'g'irliqcha tinchashdan man'iy qilingandir. Shuara surasi 210, 211, 212-oyat to'g'risida. Qur'onni Jibril alayhissalomning elib tushganligi to'g'risida. Allah Taala o'zining Qur'ondan iborat uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan botil yuzlanmaydigan hikmat bilan ish qiluvchi, madiyaga loyiq Allah tarafidan nazil qilingan ulug' kitobidan xabar berib, uni Allah Taala tarafidan yordam berilgan ishonchli farishta Jibril alayhissalomning elib tushganligini bayon qildi. Qur'onni shaytonlar elib tushgani yo'q. Shaytonlarning Qur'onni elib tushmasligida mundaq 3 xil sabab bor. Uning biri, shaytonlar Qur'onni elib tushishga loyiq emas. Ya'ni Qur'onni elib tushish shaytonlarning orzusi va talabi emas. Chunki buzg'unchilik elib berish va bandalarni ozdirish shaytonlarning tabiatidir. Aksi Qur'on bo'lsa, yaxshilikqa buyurish va yomonlikdan to'sishni o'z ichiga olgan. U bandalarga nur, hidoyat va katta hujjatdir. Ya'ni Qur'on bilan shaytonlarning orasida qarama-qarshilik bor. Şoň Allah Taala mundaq dedi: bu ularga loyiq emas. Ularmi uningga qodir bo'la olmaydi. Ya'ni mubada Qur'onni elib tushish shaytonlarga loyiq deb qaralgandimi, ular uni elib tushishga qodir bo'la olmaydi. Bu ikkinchi xil sababdir. Allah Taala Qur'on haqida mundaq dedi: agar biz Qur'onni biror taqqa nozil qilsak, cho'qim sen uning Allohdan qo'rqqanligidan bosh ekkanligini, yerilib ketganligini ko'ratding. Ashir surasi 21-oyatning bir qismi. Uchinchisi, mubada shaytonlar Qur'onni elib tushishga loyiq bo'lgan va uningga qodir bo'lgan taqdirdami, shaytonlarning Qur'on bor yerga yetolmaydiganligini Allah Taala ochiq bayon qildi. Chunki Qur'on tushayotgan vaqtida shaytonlar Qur'onni tinglashdan cheklangan. Qur'on payg'ambar alayhissalomga tushayotgan chaqda osmonlar kuchli farishtalardan iborat muhofizatchilar va ko'ydirguchi yulduzlar bilan to'lib ketadi. Payg'ambar alayhissalomning aralashtirib qo'ymasligi uchun shaytonlar Qur'ondan biror tal harfni tinglashga qodir bo'la olmaydi. Mana bu
Alloh taolaning bandalariga qilgan rahmatidir. Shariatini saqlashidir. Kitobiga va payg'ambarga yordam berganligidir. Şoňa Allah Taala mundaq dedi. Şübhəsizki ular, yani şeytanlar oğurluqça tınşaşdan mən'i qılınğandır. Allah Taala bu vaqtda cinlardan xəbər berib mundaq dedi. Cinlar aytdı: Biz asman əhlinin sözlərini tınşaş üçün asmanğa çıxışını tilədik. Asmandan küçlük muhafizatçılar, yani pəriştilər bilən və köydürücü yıldızlar bilən tolup ketkenlikini bayqıdıq. Biz həmişə oğurluqça tınşaş üçün asmanның olturuşqa bolduğan yerlərində olturaddıq. Kimki əmdə oğurluqça anlaşqa urundikan, onu küzütüb turğan köydürücü yıldızlarını bayqaydı. Biz cinlar cəmiəsi zimindəkilərə yamanlıq iradə qılındımı, yoki Pərverdigara ularga yaxşılıq iradə qıldımı bilməyimiz. Cin surəsi 8-9-10 ayət. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'tan başqa heç ilahqa ibadet qılmagın. Unda qılsan azap qılınğıçılardan bolup qalısan. Yaqin xiş aqribalaryňny agahlandyrgın. Sana ägeşken müminlerge mulayim bolgın. Eger xiş aqribalaryň sana asilik qılsa, men sizlerinin qılmışlaryňlardan haqiqatan ada judaman degin. Nahayetli galip, mehriban Allah'a yölengin. Allah seni namazga qopqanında körüp turudu. Namaz oquvchilar arasındaki secdik barğanlıq, rükkuğa turğanlıq və qiyamda turğanlıq hərəkətini körüp turudu. Şübhəsiz ki Allah həmmini anlap turğucudur, həmmini bilip turğucudur. Şuara surəsi 213 ayətdən 220 ayətkiçe. Peygamber aleyhisselamның uruq tuqqanlaryny agahlandyrışqa buyurulganlygy toğrusida Allah Taala kişilerini aval özüge şerik keltirme ibadet qilishqa buyurdu ve kim Allah Taala'ga şerik keltirdiken onu azaplaydiganlygydan xabar berdi. Ondan peygamberini onun yakın tuqqanlaryny agahlandyrışqa buyurdu. Ularni faqat ularning Allah Taala'ga bolgan imanıyla qutuldurup qaldyganlygyny bayan qildi. Peygamber aleyhisselam özüge geçken müminlerge mulayim boluşqa ve meyli qandaq adam boluşidan qat'i nazar onunğa ularning işidin asilik qılgan adamdan ada juda bolup ketişke buyurdu. Şo Allah Taala mundaq dedi. Eger xiş aqribalaryň sana asilik qılsa, men sizlerning qılmışyňlardan haqiqatan ada judaman degin. Peygamber aleyhisselamның uruq tuqqanlaryny agahlandyrışqa buyurulganlygy onun başqa kişilerini agahlandyrışqa buyurulganlygyga zıt emasdir. Aksinçe uruq tuqqanlaryny agahlandyrışqa buyurulganlygy bolsa, onun hemme kişilerini agahlandyrışqa buyurulgan vazifesinin bir qismidir. Allah Taala Peygamber aleyhisselamny hemme kişilerini agahlandyrışqa buyurup mundaq dedi. Kur'an ata bowullary agahlandırılmagan, yani ularga peygamber kelmegen, gapil kalgan bir kavmni agahlandırışın üçün galip, nahayeti mehriban Allah tarafından nazil kılıngandır. Yasin suresi 5-6 ayetler. Mekke ahalisini ve onun etrafındakilerini agahlandırışın üçün, kişilerini kıyamet günüden agahlandırışın üçün sana biz muşundaq Arapça Kur'an'ı nazil kıldık. Şura suresi 7. ayetten bir kısmı. Perverdigarının dergahıga yığılıştın korkudganlarının küfürden, günahdan saklanışları üçün onlarını Kur'an bilen agahlandırgın. En'am suresi 51. ayetten bir kısmı. Ey Muhammed, takvadarlarga hoşbeş haber berişen ve serkeş kavmini agahlandırışın üçün biz Kur'an'ı senin tilin bilen düşünüşlük kılıp nazil kıldık. Meryem suresi 97. ayet. Aytqin ki Allah men bilen sizlerning aranglarda guvahdır. Maňa Allah'ның guvahlygy küpaýydyr. Bu Kur'an maňa sizlerni ve kıyametkiçe Kur'an yetken kişilerini agahlandırış üçün vahiy kılındı. En'am suresi 19. ayetning bir kısmı. Kuffar cemaatlerden kimki Kur'an'ı inkar kılıdiken onunğa va'da kılıngan joy dozaqdır. Hud suresi 17. ayetinin bir kısmı. Bu haqda hadiste mundaq deb keldi. Dinim onun ilgili bolgan zat Allah'ның namı bilen qasam qilmen ki mening payg'ambar bolganligimni meli Yahudi yoki Hristiyan bolsun, mushrik qavmdan birisi anlap
turib, "Manga iymon etmagan bo'lsa, o do'zaxga kirdi." Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qildi. Biz bu yerda yuqoridagi oyatning tushganligini bayon qilib kelgan bir necha hadisni keltiramiz. Imom Ahmad Alloh taolo uningga rahmat qilsin. Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalomga Alloh taolaning yaqin qish aqrabolarini ogohlantirgan degan oyat tushganda, Payg'ambar alayhissalom Safa tig'ining ustiga chiqib, "Ey xaloyiq" deb vaqirdi. Shuning bilan kishilarning ichidan o'zi kelalaydiganlari o'zi keldi. Kelolmaydiganlari o'rniga boshqa birisini avatib bo'lsa-mo, hammaylar Payg'ambar alayhissalomning qishiga yig'ildi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Abdul Muttallib jamoati, ey Fihri jamoati, ey Luay jamoati, aytinglarchi, navoda men mushtog'ning keyinda ustonlarga hujum qilmoqchi bo'lib turayotgan bir otliq qo'shin bor desam, sizlar menga ishonamsizlar?" dedi. Ular ha dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Undaqda men haqiqatan qattiq azob kelishdan burun sizlarga avatilgan bir ogohlantiruvchiman" dedi. Abu Lahab qo'pib: "Sen bugundan boshlab halok bo'l. Sen bizni mushuning uchun chaqirganmiding" dedi. Alloh taolo Abu Lahab haqida mundoq dedi. Abu Lahabning ikki qo'li qurib ketsin. Amalda qurib ketdi. Masad surasi 1-oyat. Bu hadisni Imom Buxoriy, Muslim, Tirmiziy va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qildi. Imom Ahmad Aysha radhiyallohu anhaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolaning yaqin qish aqrabolarini ogohlantirgan degan oyati tushganda, Payg'ambar alayhissalom turib, "Ey Muhammadning qizi Fatima, ey Abdul Muttalibning qizi Safiya, ey Abdul Muttalibning o'g'illari, men sizlar uchun Alloh taoladan hech narsa ega bo'lmayman. Sizlar mening mol-mulkimdan xohlaganlarni so'ranglar" dedi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qildi. Imom Ahmad Qubaysa ibn Maxoriq va Zuhayra ibn Amirning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolaning yaqin qish aqrabolarini ogohlantirgan degan oyat tushganda, Payg'ambar alayhissalom tog'ning eng ustidagi bir quram toshga chiqib, yuqori ovozda: "Ey Abdumunofning avlodi, men faqat ogohlantiruvchiman. Men bilan sizlarning misolinglar dushmanning o'zining balchaqlariga hujum qilishidan qo'rqib, balchaqlarni ogohlantirib, dushman hujum qilib keldi deb vaqirishgan başlagan adamning misoli o'xshashdir" dedi. Nihoyat g'olib, mehribon Alloh yo'langin. Ya'ni sen barliq ishonda Alloh taologa yo'langin. Chunki u sana yordam berguchi, seni saqlovchi, seni g'albiga erishtirguchi va so'zingni ustun qilguchidir. Allah seni namozga qopqoningda ko'rib turdi. Ya'ni Alloh taolo sana ko'ngil bo'lguchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: "Parvardigoringning ularga bo'lgan azobni ta'xir qilish hukmiga sabr qilgin. Sen haqiqatan bizning himoyamizdadirsan." Tur surasi 48-oyatning bir qismi. Allah seni namozga qopqoningda ko'rib turdi. Ibn Abbas bu oyatning ma'nosi haqida Alloh taolo seni namozga turganingda ko'rib turdi deganlikdir dedi. Ikrama Alloh taolo Payg'ambar alayhissalomning qiyom turganini, ruku qilganini va sajdaga borganini ko'rib turdi dedi. Hasan Alloh taolo seni sen yolg'iz namoz o'qigan vaqtingda ko'rib turdi dedi. Zakhok Alloh taolo seni sen yotgan yeringdan yoki o'tirgan o'rningdan turganingda ko'rib turdi dedi. Qatada Alloh taolo seni sen o'tirgan qopib turgan vaqtingda va hamma holatda ko'rib turdi dedi. Namoz o'quvchilar orasidagi sajdaga borganlik, rukuga turganlik va qiyomda turganlik harakatini ko'rib turdi. Qatada bu va buningdan ilgari kelgan oyat haqida Alloh taolo seni sen yolg'iz namozga turganingni va jamoat bilan namozga turganingni ko'rib turdi dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ikrama, Ata Xorasani va Hasan Basri qatorliqlar shundoq dedi. Shubhisizki Alloh hammani anglab turg'uchidir, hammani bilib turg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo bandalari qilgan har bir eg'iz so'zni anglab turg'uchidir. Ularning harakatlik va harakatsiz holatini bilib turg'uchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: "Sen qaysi holatda bo'lmagan, Qur'ondan qaysi narsani o'qimagan, sizlar qaysi bir ishni qilmanglar, uning bilan bo'layotgan vaqtinglarda hamon biz sizlarni kuzatib turamiz.
Osmon zimindagi zarrachaliq narsa va uningdagi kichik yoki cho'ng narsa bo'lsin, hech qaysi Allohning bilishidan chetda qolmaydi. Ularning hammasi Lavhul Mahfuzda xotirlangandir. Yunus surasi 61-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, Makka kuffarlariga aytqinki, sizlarga men shaytonlarning kimga tushadiganligini aytib beraymi? Ular har bir ig'vo to'quvchi gunohkorga tushadi. Ular farishtalarning so'zlarini o'g'irlikcha anglaydi. Ular, ya'ni shaytonlarning to'lisi yolg'onchilardir. Shoirlarga gumrohlar ergishadi. Ularning so'z va'dalarida tangirqab yurganligini ko'rmamsan? Ular qilmaydigan narsalarni qildiq deb so'zlaydi. Faqat iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan, Allohni ko'p zikr qilgan, zulmga uchragandan keyin o'zini qo'g'digan shoirlar buningdan mustasno. Zulm qiluvchilar uzoqqa qolmay qaysi joyga qaytadiganligini biladi. Sura Shuara 221-oyatdan 227-oyatgacha. Mushriklarning bo'xtonlariga berilgan raddiya to'g'risida Alloh taolo bu yerda so'zini Muhammad alayhissalom elib kelgan vahiy haq emas. U uning o'z ichidan to'qib olgan yoki jin uningga elib kelgan nasihatidir degan. Mushriklarga qartib payg'ambarimizni mushriklarning bu so'zlaridan va bo'xtonlaridan pokladi. Payg'ambar alayhissalom elib kelgan vahiyning faqat Alloh taolo tarafidan kelganligi, uni o'zining tushirganligi, vahiy qilganligi va uni ulug' ishonchli katta farishta Jibrilning elib tushganligini eskartdi. Payg'ambar alayhissalomga tushgan vahiy shaytonlar tarafidan emasdir. Chunki ularda mushundoq katta Qur'onni elib tushadiganga rag'bat yo'qdir. Ular faqat o'zlariga o'xshash yolg'onchi, jinkash daxallarning qashig'iga tushadi. Ey Muhammad, Makka kuffarlariga aytqinki, sizlarga men shaytonlarning kimga tushadiganligini aytib beraymi? Ular har bir ig'vo to'quvchi gunohkorga tushadi. Ya'ni shaytonlar so'zlasa yolg'on so'zlaydigan, axloqi nachar bo'lgan daxallar va shularning tipidagi din yo'lidan chetnab ketgan fosiqlarning qishig'iga tushadi. Chunki shaytonlarmi shulardek yolg'onchi va fosiqlardir. Ular farishtalarning so'zlarini o'g'irlikcha anglaydi. Ular, ya'ni shaytonlarning to'lisi yolg'onchilardir. Ya'ni shaytonlar osmonda bo'layotgan so'zlarga quloq solib, kelgusi to'g'riliq so'zlarni o'g'irlikcha anglaydi. Undan ular shu bir eg'iz so'zga 100 yolg'onni qo'shib, insonlar ichidagi daxallardan iborat o'zlarining yaqinlariga yetkazadi. Shuning bilan daxallar shaytonlardan anglagan so'zlarini kishilarga so'zlab beradi. Kishilar daxallarning shaytonlar osmondan anglab olib, ularga yetkazgan heliqi bir eg'iz so'zining rost chiqqanligi bilan ularning qolgan gaplarining hammasiga ishindi. Imom Buxoriy Aisha radhiyallohu anhaning bu vaqt mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir turkum kishilar daxallar to'g'risida payg'ambar alayhissalomdan so'radi. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan ular haq ustida emas dedi. Ular, ey Alloh taolaning payg'ambari, daxallar rost so'zlarni qiladi ekan dedi. Payg'ambar alayhissalom, u haq so'z bo'lsa, jin o'g'irlikcha anglab olib, uningga 100 dan ortiq yolg'onni aralashtirib, to'g'idek chiqildab, yaqinining qulqiga yetkazib bergan so'zdir dedi. Imom Buxoriy yana Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo osmonda biror ishga hukm chiqarsa, farishtalar uningga bo'ysunganlikdan va qo'rqqanlikdan qanotlarini o'rib ketadi. Farishtalarning qanotlaridan chiqqan ovoz xuddi toshga urilgan zanjirdan chiqqan ovozdekdir. Ularning dillaridan qo'rqinch ko'tarilganda bir-biriga Parvardigoringlar nima dedi deydi. Ular so'rg'uchiga Parvardigorimiz haqni dedi deydi. Alloh yuksakdir, kattadir. Farishtalarning bu so'zlarini, gapni o'g'irlikcha anglaydigan jinlar anglab oladi. Abu Sufyon gapni o'g'irlikcha anglaydigan jinlar bir-birining ustida mana shunday ustlab turdi deb barmoqlarining birini yana birining ustiga almashtirdi. Eng ustida turib gapni anglab olgani, u gapni ostiga yetkazib beradi. U uning ostiga yetkazib berdi. Ular oxirida gapni sehrgar yoki dahoga yetkazib berdi.
Bəzi ular gepni sehrgar yoki daxanga yetkazib berib bo'lguncha ko'diruvchi yulduzlar ularga yetishib olib ko'dirib o'tadi. Ba'zida yetishib olib bo'lguncha gepni yetkazib berib bo'ladi. Sehrgar yoki daxan o bir eg'iz rost gapga 100 yolg'onni qo'shadi. Kishilar bir-biriga sehrgar yoki daxanning bizga palani kuni mau gaplarni qilmaganmidi deydi. O'g'irliqcha anglangan osmondan ilib tushilgan shu bir eg'iz so'zning sababi bilan sehrgar yoki daxan rostchil odamga aylanib qoladi. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. İmam Buxoriy Ayşe radhiyallohu anhadan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Farishtalar bulutda turib, zaminda bo'lgan ishlar to'g'risida so'zlashidi. Shaytonlar ularning gaplaridan biror eg'izni anglab qilib, uningga 100 yolg'onni qo'shib, uning bilan daxillarning quloqini xuddi quti suv bilan to'ldirib olgandek to'ldirib o'tadi. Kafirlarning Payg'ambar alayhissalomning shoir deganligiga berilgan raddiya to'g'risida. Shoirlarga gumrohlar agishidi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'ning mundaq deganligini rivoyat qildi. İnson va jinlarning ichidagi ozg'unlik yo'ldagi kafirlarga agishidi. Mujahid Alloh taolo uningga rahmat qilsin. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam va boshqalarmo shundaq dedi. Ikrama bir-birini she'r bilan so'kishadigan ikki shoir bor edi. Bir bo'lak kishilar yan bir-birini qo'lladi. Shuning bilan Alloh taolo shoirlarga gumrohlar agishidi degan oyatni nozil qildi dedi. Ularning so'z va'dalarida tangirqab yurganligini ko'rmamsan. Ali ibn Abu Talha bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ular barliq foydasiz ishlar bilan hafilashib yuriydi. Zakhak bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ular so'zlarning hamma turlarida tangirqab yuriydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujahid va boshqalarmo shundaq dedi. Ular qilmaydigan narsalarni qildiq deb so'zlaydi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalomning zamonasida bir ansarlik, ya'ni bir ansar boshqa bir qarindishi, boshqa bir qavmdan bo'lgan ikki shoir bo'lib, ular bir-birini ayblashadi. O ikkisining har birining yonida o'z qavmidan bo'lgan, ularni qo'llaydigan ahmoqlar bor edi. Ondan Alloh taolo shoirlarga gumrohlar agishidi. Ularning so'z va'dalarida tangirqab yurganligini ko'rmamsan. Ular qilmaydigan narsalarini qildiq deb so'zlaydi degan oyatlarni tushirdi. Bu oyatlardan Qur'on tushirilgan. Bu payg'ambar daxan yoki shoir emasdir, chunki uning ahvoli daxan va shoirlarning ahvoliga butunlay o'xshamaydi degan maqsad ko'zda tutilgan. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga she'r o'rgatmaganligi haqida mundaq dedi. Uningga, ya'ni payg'ambarga biz she'r ta'lim bermadik. Uningga she'r munosib emas. U faqat teriklarni ogohlantirish, kafirlarga azobning tegishli ekanligini bildirish uchun nozil bo'lgan vaz-nasihatdir. Vaz-nasihatdir va ro'shan Qur'ondir. Yasin surasi 69-70 oyatlar. Bu Qur'on albatta hurmatli payg'ambarning Alloh taolo tarafidan yetkazilgan so'zidir. U shoirning so'zi emasdir. Sizlar nihoyatda oz ishinisizlar. U kahinning so'zimi emas. Sizlar oz nasihat olasizlar. U olamlarning Parvardigori tarafidan nozil qilingandir. Haqqa surasi 40-oyatdan 43-oyatgacha. İslam shoirlarining sifatlari to'g'risida. Muhammad ibn Ishaq Abu Hasan Salim Buradiyning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolaning shoirlarga gumrohlar agishidi degan. degan oyati tushganda Hasan ibn Sabit, Abdullah ibn Ravaha va Ka'b ibn Malik qatorliq islom shoirlari payg'ambar alayhissalomning qishig'iga
yig'lashgan holatida kelib, haqiqatan Alloh taolo yuqoridagi oyatni tushirganda bizning shoir ekanligimizni biladi deyishdi. Ondan payg'ambar alayhissalom ularga faqat iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan, Allohni ko'p zikr qilgan, zulmga uchragandan keyin o'zini qo'g'digan shoirlar buningdan mustasno degan oyatni o'qib berib, sizlar Allohni ko'p zikr qilgan, zulmga uchragandan keyin o'zini qo'g'daydigan shoirlar degan oyatlarda tilga ilingan shoirlardirsizlar dedi. Bu asarni Ibn Abu Hatim va Ibn Jarirmo Ibn Isaqdan shundoq rivoyat qildi. Lekin bu sura Makkada tushgan tursa, qandoq bo'lib ansarlardan bo'lgan o shoirlar bu oyatlarning tushishiga sababchi bo'ldi? Bu oyatlarning o shoirlar haqida tushganligi to'g'risida kelgan rivoyatlarni izlanib beqishga to'g'ri keladi. Yuqorida bayon qilingan asarlar to'g'riliq darajasiga yetmagan asarlardir. Ularga asoslanishga bo'lmaydi. To'g'risini bilguchi Alloh taoladir. Alloh taolaning faqat iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan, Allohni ko'p zikr qilgan, zulmga uchragandan keyin o'zini qo'g'digan shoirlar buningdan mustasno degan oyatining mazmunining ichiga mayli ansarlik yoki boshqa yerlik shoirlar bo'lsin, oyatda bayon qilingan xislatlar tepildigan hamma shoir kirdi. Hatto islom kelishdan burungi davrning shoirlaridan islom va musulmonlarga qarshi she'r o'qib, keyin tavba qilgan, qilmishlaridan qaytgan, yaxshi amal ibodat qilgan, islom va musulmonlarga qarshi she'r o'qiganligi uchun Alloh taologa ko'p tavba qilgan, islom va musulmonlarni burun ayblagan bo'lsa, keyin madiylagan shoirlarmi bu oyatning mazmunining ichiga kirdi. Shuningdek, hozirgi davrimizda islom dinini tushunishdan burun islom dini yoki musulmonlarga qarshi she'r o'qib solgan bo'lsa, chin dil bilan Alloh taologa tavba qilsa, u shu oyatlarning mazmuniga kirdi. Yozuvchilarning hukmi shundoq bo'ladi. Chunki shubhisizki yaxshi ishlar orqali yomon ishlar yuyildi. Shuningdek, Abu Sufyan ibn Haris ibn Abdulmuttalibning tog'asining o'g'li bo'lgan payg'ambar alayhissalomga kishilarning ichida eng qattiq o'chmanlik qildigan va payg'ambar alayhissalomni eng qattiq ayblaydigan odam edi. U iymon etib islomga kirish bilan payg'ambar alayhissalom uningga eng sevimli ko'rinadigan kishiga aylandi. O payg'ambar alayhissalomni burun ayblagan bo'lsa, keyin madilida va ilgari yomon ko'rgan bo'lsa, keyin so'ydi. Zulmga uchragandan keyin o'zini qo'g'digan shoirlar buningdan mustasno. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma o shoirlar mu'minlarni she'rlari bilan ayblagan, kofirlarga raddiya bergan shoirlardir dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid, Qatada va boshqalar shundoq dedi. İmam Buxoriy rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalomning Hassonga kofirlarga she'r bilan hujum qilgan, Jibril sen bilan billa deganligini bayon qilindi. Imom Ahmad mundaq bir hadisni rivoyat qildi. Ka'b ibn Malik payg'ambar alayhissalomga shak shubhisizki Alloh taolo shoirlar haqida oyat tushirdi dedi. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan mu'min kishi Alloh taolaning yo'lida qilichi va tili bilan jihad qiladi. Jinim onun qo'lida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, sizlar ey shoirlar, sizlarning tilinglar bilan atgan she'rlaringlar dushmanga xuddi nayzidek tegadi dedi. Zulm qiluvchilar uzoq qolmay qaysi joyga qaytadiganligini biladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: "O kunda kofirlarning o'zlari foyda bermaydi. Ular la'natga uchraydi. Ular oxiratning azobiga duchor bo'ladi." G'ofir surasi 52-oyat. İmam Ahmad bu vaqtda payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Zulm qilishdan saqlaninglar. Haqiqatan zulm qiyomat kuni nurg'un zulmlarga aylandi. Qatada ibn Daama Alloh taolaning zulm qiluvchilar uzoq qolmay qaysi joyga qaytadiganligini biladi degan oyatning ma'nosi haqida mayli shoirlar yoki boshqalar bo'lsin, zulm qiluvchilar qayerga qaytadiganligini uzoq qolmay biladi dedi. Barliq hamd sana olamlarning parvardigori bo'lsin. Shuning bilan Shuara surasining tafsirisi tugdi. Bismillahirrohmanirrohim. Naml surasi Makka da nazil bo'lgan 93 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Tasin. Bu
Qur'onning va ro'shan kitobning oyatlaridir. Mu'minlar uchun hidoyatdir va xush xabardir. Shundoq mu'minlarki, ular namozni ado qiladi, zakot beradi va oxiratga jazman ishonadi. Oxiratga ishonmaydiganlarga ularga amallarini haqiqatan chiroyli ko'rsatdik. Ular gumrohligida tangriqab yurishidi. Ular dunyoda qattiq azobga duchor bo'ladi. Oxiratda ular eng ziyon tortquchilardir. San Qur'on albatta hikmat bilan ish qiluvchi, hamman biluvchi Alloh tarafidan beriladi. Sura Naml 1-oyatdan 6-oyatgacha. Qur'onning Alloh taolo tarafidan mu'minlarga hidoyat va xush bishoratchi, kofirlarga ogohlantiruvchi bo'lib tushganligi to'g'risida. Suralarning 5da kelgan uzilib o'qilgan elifba harflari to'g'risidagi bayonimiz Baqara surasining 5da so'zlanib o'tildi. Bu Qur'onning va ro'shan kitobning oyatlaridir. Mu'minlar uchun hidoyatdir va xush xabardir. Ya'ni bu oyatlar Qur'onning va ro'shan kitobning oyatlaridir. Qur'on faqat uningga iymon etgan, uningga ergashgan, ishongan, amal qilgan, farz namozlarni o'qigan, farz qilingan zakotlarni bergan, qiyomatning bo'ldiganligiga, o'lgandan keyin tirilishning haq ekanligiga, qilgan qilmishlarining yaxshisiga mukofot, yomoniga jazo beriladiganligiga, jannat va do'zaxning haq ekanligiga ishonganlar uchun hidoyatdir va xush bishoratdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: U iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak shubhiga shifodir. Iymon etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan eg'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari eg'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Yani shular yiroqdan nido qilinuvchilardir. Ya'ni ular haqni qabul qilmaslikda iymonga yiroqdan chaqirilgan musofirning yiroqlikdan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Fussilat surasi 44-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, taqvodorlarga xush xabar berishing va sarkash qavmni ogohlantirishing uchun biz Qur'onni sening tiling bilan tushunishli qilib nazil qildik. Maryam surasi 97-oyat. Oxiratga ishonmaydiganlarga, ya'ni oxiratni inkor qilganlarga va uning bo'lishini yiroq deb qaraydiganlarga ularning amallarini haqiqatan chiroyli ko'rsatdik. Ular gumrohligida tangriqab yurishdi. Ya'ni biz ularning qilmishlarini o'zlariga chiroyli ko'rsatdik va ularni ozg'unliklarida cho'nqurlashtirdik. Shuning bilan ular ozg'unliklarida tangriqab yuriydi. Bu ularga ularning oxiratni inkor qilganligi uchun berilgan jazodir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Ularning dillarini, ko'zlarini haqni tushunish va ko'rishdan burutimiz. Ular dastlabda mo'jizalarga mo'jizalarga ishonmaganidek, ya'ni ishonmaydi. Ularni gumrohligida tangriqab yurishga qo'yibimiz. An'am surasi 110-oyat. Ular dunyoda qattiq azobga duchor bo'ladi. Ya'ni ular dunyo va oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Oxiratda ular eng ziyon tortquchilardir. Ya'ni hamma odam to'plangan maydon, ya'ni masharagahda mushu tipdagi kishilardan boshqa hech qanday ziyon tortquchi kishilar yo'qdir. Sana Qur'on albatta hikmat bilan ish qiluvchi, hamman bilguchi Alloh tarafidan beriladi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida: Ey Muhammad, sen Qur'onni hikmat bilan ish qiluvchi, hamman bilguchi Alloh tarafidan topshirib olasan deganlikdir. Ya'ni Alloh taolo buyurgan va to'sqan ishlarida hikmat egasidir. Alloh taolo ishlarning kattasini va oddiysini bilguchidir. Alloh taolaning bergan xabari nihoyatda rostdir va chiqargan hukmi nihoyatda adildir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Parvardigoringning so'zi nihoyatda rostdir, nihoyatda to'g'ridir. An'am surasi 115-oyatning bir qismi.
Bismillahirrahmanirrahim. Öz vaqtida Musa ahlisiga men haqiqatan o't ko'rdim. Men o'tning yeniga berib, yo'l to'g'riliq biror xabar o'qib kelay. Yoki sizlarning sinishinglar uchun o'tdan bir cho'g' ilib kelay dedi. Musa o'tning yeniga kirganda mundaq nida anglandi. Allah o'tning yenidagi kishini va o'tning atrofidagilarni muborak qildi. Alamlarning parvardigori Alloh pakdir. Ey Musa, shubhisizki men g'olib hikmat bilan ish qiluvchi Allohdirman. Asog'ni tashlag'in. Musa hasining go'yo ajdahodek tez harakatlanayotganligini ko'rganda orqasiga burilib chekindi. Keyniga yana qo'rqqanidan ajdahoga qaray olmadi. Allah aytdi: "Ey Musa, qo'rqmagin. Mening huzurimda payg'ambarlar albatta qo'rqmaydi. Lekin kimki o'ziga zulm qilsa, ondan yomon amallarini yaxshi amalga o'zgartsa, men uningga nihoyatda mag'firat qilg'uchiman, nihoyatda mehribondirman. Qo'lingni qo'yningga solg'in, u hech qanday illatsiz oppoq bo'lib chiqadi. Bu mening Firavn va uning qavmiga ilib berishing uchun bergan 9 mo'jizamning ichidadir. Ular haqiqatan fosiq qavm edi. Ularga bizning nurg'un ro'shan oyatlarimiz nazil bo'lgan chaqda ular bu ro'shan sehrdir dedi. Ular u oyatlarni ichida e'tirof qildi, lekin ular uni zulm va takabburlik qilish yuzidan inkor qildi. Bozg'unchilarning oqibatining qanday bo'lganligiga qarag'in. Sura Naml 7-oyatdan 14-oyatgacha. Musa alayhissalomning qissasi va Firavnning oqibati to'g'risida. Allah Taala o'zining Musa alayhissalomni payg'ambarlikka qandoq tanlaganligi, uningga qandoq yo'sinda bevosita so'zlaganligi, pichirlaganligi, uningga qandoq katta mo'jizalarni va keskin dalil paketlarni berganligi, uni Firavn va uning odamlariga payg'ambar qilib avatganligi, ularning Musa alayhissalom ilib kelgan mo'jizalarni inkor qilganligi, uningga ishonmaganligi, uningga agishishdan va uning bo'ysunishdan cho'nglik qilganligidan iborat. Musa alayhissalomning ishlarini payg'ambari Muhammad alayhissalomga aslatib mundoq deydi. O'z vaqtida Musa ahlisiga, ya'ni sen Musa qorong'u bir kechada ayoli bilan yo'lga chiqib, ezib ketgan vaqtida to'rt teg'i tarafida lovuldab ko'rinayotgan o'tni ko'rib, ayolga degan ma'ruf so'zlarini eslagin. Men haqiqatan o't ko'rdim. Men o'tning yeniga berib, yo'l to'g'riliq biror xabar o'qib kelay. Yoki sizlarning sinishinglar uchun o'tdan bir cho'g' ilib kelay dedi. Ish Musa alayhissalomning degandek bo'ldi. Musa alayhissalom o't ko'ringan yerga berib, u yerdan payg'ambarlik berilishdan iborat cho'ng xabar va katta nurni ilib qaytdi. Shu Alloh taolo mundaq dedi. Musa o'tning yeniga kelganda mundaq nida anglandi. Allah uni o'tning yenidagi kishini va o'tning atrofidagini muborak qildi. Ya'ni Musa alayhissalom o't yo'rqa ko'ringan yerga yetib borganda o'tning yop-yeshil bir daraxtda adab ulg'ib kuyayotganligini, kuygan sari daraxtning texmo yeshillashib berayotganligidan iborat ajoyib bir manzarani ko'rdi. Musa alayhissalom beshini ko'tarib daraxtning uchiga qarag'udek bo'lsa, u daraxtning uchidagi nur osmonning qa'riga tutashgan ekan. Ibn Abbas va boshqalar daraxtdagi o't emas, faqat paqirab turgan nur edi dedi. Ibn Abbas yana bir rivoyatda u olamlarning parvardigorining nuri edi dedi. Musa alayhissalom ko'z oldidagi bu ishdan hayron qolgan holatida turib qoldi. Shuning bilan uningga mundaq nida anglandi. Allah o'tning yenidagi kishini va uning atrofidagilarni muborak qildi. Ibn Abbas, Ikrama, Said ibn Jubayr, Hasan va Qatada qatorliqlar o'tning atrofidagilarni farishtalar ko'zda tutildi dedi. Alamlarning parvardigori Alloh pakdir. Ya'ni Alloh taolo xohlaganini qiladi.
Alloh taologa mahluqotlarining birarisi o'xshamaydi. Mahluqotlaridan birisi uni to'liq bilib bo'lolmaydi. U yuqori martabalik hammadan ulug' zotdir. U hech qanday bir mahluqotiga o'xshamaydi. Osmon va zamin uni qorishib ololmaydi. U birdir, hamma unga muhtojdir. U o'z tarafidan yaratilgan narsalarga o'xshab qilishdan pokdir. Ey Musa, shubsizki men g'olib hikmat bilan ish qiluvchi Allohdirman. Ya'ni Alloh taolo Musa alayhissalomga uningga so'z qilgan, uning bilan fikrlashgan zotning hamma narsadan ustun kelguchi, hamma narsani tizginlaguvchi va hamma narsaning ustidan g'alaba qilguvchi so'z va qilgan ishlarida hikmat egisi Musaning parvardigor bo'lgan zot Alloh taolo ekanligini bildirib qo'ydi. Ondan Alloh taolo o'zining xohlaganini qiladigan va hamma narsa kuchi yetadigan zot ekanligiga ochiq paket ko'rsatish uchun Musa alayhissalomni qo'ldagi asini tashlashga buyurdi. Musa alayhissalom qo'ldagi asini tashlagan edi. Hasi shu hamon nihoyat cho'ng va bek tez harakat qilgan katta bir yilonga aylandi. Shu Alloh taolo mundoq dedi: Musa asining go'yo ejdahodek tez harakatlanayotganligini ko'rganda orqasiga burilib chekindi. Keyniga, ya'ni qo'rqqandan ejderhaga qarayolmadi. Allah aytdi: "Ey Musa, qo'rqmagin. Mening huzurimda payg'ambarlar albatta qo'rqmaydi. Ya'ni sen oldingda ko'rayotgan bu narsadan qo'rqma. Chunki men seni payg'ambarlikka tanlamoqchi va yuz obro'li bir payg'ambar qilmoqchi bo'layapman. Lekin kimki o'ziga zulm qilsa, undan yomon amallarini yaxshi amalga o'zgarsa, men uningga nihoyat mag'firat qiluvchidirman, nihoyat mehribondirman." Bu oyat butun insoniyatga katta bir xush xabardir. Chunki oyatda kimki yomon ishlarni qilib, undan undan qo'lini uzib qaytib chiqib, Alloh taolo tavba qilsa, Alloh taoloning shak shubhasiz uning gunohini kechiradiganligi bayon qilindi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: Tövbe qilgan, iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, undan to'g'ri yo'lda mangan odamni men albatta nihoyat mag'firat qiluvchiman. Taha surasi 82-oyat. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, undan Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qiluvchi, nihoyat mehribon ekanligini ko'rdi. Nisa surasi 10-oyat. Qo'lingni qo'yningga solgin, u hech qanday illatsiz oppoq bo'lib chiqadi. Mana bu Musa alayhissalomga berilgan yana bir mo'jizadir. Xohlaganini qiladigan Alloh taolaning qudratining kattaligi va mushu mo'jiza qilinib berilgan kishining rasul ekanligini ko'rsatadigan cho'ng bir dalil paketdir. Undaq bo'lsa Alloh taolo Musa alayhissalomni qo'lni chapilning yonchiqiga silishga buyurdi. Musa alayhissalom qo'lini chapinning yonchiqiga silib chiqarganda qo'li xuddi ko'zni chaqnatadigan chaqmoqdek faqra turadigan oyning parchasidek oppoq holatda chiqdi. Bu mening Firavon va uning qavmiga ilib berishim uchun bergan 9 mo'jizamning ichidadir. Ular haqiqatan fosiq qavm edi. Ya'ni asining yilonga aylanishi bilan qo'lining chapanning yonchiqidan oq holatda chiqishi Musa alayhissalomning haq payg'ambarligini isbotlash uchun Alloh taolaning uning bergan 9 mo'jizasining biri ekanlik, mo'jizaning ikkisidir. Alloh taolo Musa alayhissalomga 9 mo'jiza berganlik haqida mundoq dedi: Biz Musaga haqiqatan 9 ro'shan mo'jiza ato qildik. Isro surasi 101-oyatning bir qismi. Biz 9 mo'jiza haqida yuqorida to'xtalib o'tdik. Ularga bizning nurg'un ro'shan oyatlarimiz nozil bo'lgan chaqda ular bu ro'shan sehrdir dedi. Ya'ni ular Musa alayhissalomga o'zlarining sehrlari bilan qarshi turmoqchi bo'ldi. Ular shunday qildi, lekin mag'lub bo'ldi. Xor bo'lgan holda shaharga qaytdi. Ular u oyatlarini ichida e'tirof qildi, lekin ular uni zulm va takabburlik qilish yuzidan inkor qildi. Ya'ni ular o'z mo'jizalarining Alloh taolo tarafidan tushirilgan haqiqat ekanligini ko'ngillarida bildi. Lekin ular o'zlariga uvol qilish, mijoz xuluqlarining o'sonlik sababidan Alloh taolaning rahmatidan yiroqlashib ketganligi va haqiqatga ergashishga cho'nglik qilish yuzidan amaliyotida u mo'jizalarni inkor qildi va uningga e'tibor bermadi. Shu Alloh taolo mundoq dedi: Buzg'unchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in.
Yani Muhammed sen onlarning aqibatining Alloh taolaning ularni halok qilib o'tishi va bir etigendilar ularning birini qo'ymay suq cho'ktirib o'tishi bo'lganligiga qaragan. Bu oyatdan maqsad tuvandikilardan iboratdir. Muhammad va uning Parvardigor tarafidan elib kelgan haqiqatni inkor qiluvchilar Firavun va uning odamlariga kelgan oqibatning sizlarga kelib qilishidan saqlaninglar. Sizlarning mushunday oqibatga qilishinglar bekmo haqliqdir. Chunki sizlar inkor qilayotgan Muhammad alayhissalom Musa alayhissalomdan sharaflidir va kattadir. Alloh taolo Muhammad alayhissalomga uning vujudida va axloqlarida tepiladigan dalillarni berganligi, uning payg'ambar bo'lib kelganligidan burun o'tgan payg'ambarlarning xush bishorat berib ketganligi va u payg'ambarlardan agar Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelsa, ularning uningga iymon etishiga ahd olganligi uchun Muhammad alayhissalomning ilib kelgan dalil paketlari Musa alayhissalom ilib kelgan dalil paketlaridan kuchlidir. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan Davudga, Sulaymonga dunyo va din ilmlaridan keng ilm ato qildik. Ular aytdi: "Jimi hamdu sana bizni nurg'un bandalardan ortiq qilgan Allohga xosdir." Sulaymon payg'ambarlikda, ilmda, podshohlikda otasi Davudga varislik qildi. O insonlar bizga qushlarning tilini ta'lim berdi. O insonlar bizga qushlarning tili ta'lim berildi. Dunyoning ne'matlaridan hamma narsa ato qilindi. Bu albatta Allohning ro'shan ihsonidir dedi. Sulaymonning jinlardan, insonlardan va qushlardan bo'lgan qo'shinlar to'plandi. Sulaymon alayhissalom ularning oldida dabdaba bilan ma'atdi. Ular tartibli o'rinlashtirgan edi. Ular Shamdagi bir chumullar vodisiga yetib kelganda bir chumul aytdi: "Ey chumullar, uvullaringlarga kirib ketinglar. Sulaymon va uning qo'shini uqishmasdan sizlarni yenjib etmasin." Sulaymon chumulning so'zidan tabassum qilib kuldi va aytdi: "Parvardigorim, sen meni menga va ota-onang bergan ne'matingga shukr qilishga, sen rozi bo'lgan yaxshi amallarni qilishga muvaffaq qilgin. Rahmating bilan meni yaxshi bandalaring qatoriga kirgizgin." Sura Naml 15-oyatdan 19-oyatgacha. Davud alayhissalom bilan Sulaymon alayhissalomning qissasi. Sulaymon alayhissalomning askarlarining tartiblanishi va uning chumulalar vodisidan o'tishi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandisi va payg'ambar bo'lgan Davud alayhissalom bilan uning o'g'li Sulaymon alayhissalomlarga katta ne'matlarni, nurg'un narsalarni va chiroyli sifatlarni, ya'ni dunyolikda kuchlik va katta podshoh qilish, dinni payg'ambar va dinni yetkazish vazifasini topshirish bilan dunyo va oxiratning baxt saodatini birga berishdan iborat katta ne'matlarini ato qilganligidan xabar berdi. Şun Allah Taala mundaq dedi: "Biz haqiqatan Davudga, Sulaymonga dunyo va din ilmlaridan keng ilm ato qildik." Ular aytdi: "Jami hamdu sana bizni nurg'un bandalaridan ortiq qilgan Allohga xosdir." Sulaymon payg'ambarlikda, ilmda, podshohlikda otasi Davudga varislik qildi. Ya'ni Sulaymon alayhissalom podshohlikda va payg'ambarlikda Davud alayhissalomga varislik qildi. Sulaymon alayhissalomning Davud alayhissalomga bo'lgan varisligi hargiz mol-mulkda bo'lgan varislik emasdir. Agar bu varislik mol-mulkda bo'lgan varislik bo'lgan bo'lsa, Sulaymon alayhissalom Davud alayhissalomning bolalarining ichidan bu varislikqa yolg'iz o'ziga xos qilinmagan bo'ladi. Chunki Davud alayhissalomning 100 ayoli bor edi. Shunga bu varislikdan podshohlikda va payg'ambarlikda bo'lgan varislik ko'zda tutiladi. Hamda payg'ambarlarning mol-mulklari uning mirosxo'rlariga taqsim qilib berilmaydi. Payg'ambar alayhissalom bu vaqtda mundaq dedi: "Biz payg'ambarlar guruhi miros qoldirilganlardan qilinmaymiz. Biz qo'yib ketgan mol-mulklar sadiq hisoblandi. Ey insonlar, bizga qushlarning tili ta'lim berildi. Dunyoning ne'matlaridan hamma narsa ato qilindi." dedi.
Yani Süleyman aleyhisselam özüge Allah Taala'nın kadı padişahlık ve güç kudret bergenlikinden ibaret nimetlerden haber verdi. Hatta Allah Taala ona insan, cin ve kuşlarını boysundurup berdi. Onu kuşlarının ve hayvanatlarının tellerini bilenleydiğini kıldı. Allah Taala ve ona peygamberinin bizge bergen haberden bilişimizce bu hiçbir adamga berilip bakmagan alaydı bir iştir. Allah Taala Süleyman aleyhisselamga havadagi kuşlarının ve her türlü hayvanlarının özara söyleştiğin tillerini bildirdi. Şuna Süleyman aleyhisselam mundaq dedi: "Ey insanlar, bizge kuşlarının tili ta'lim berildi. Dünyanın nimetlerinden hemme ners ata kılındı. Yani bizge bir padişahlıkka kereklik bolduğan hemme ners berildi." Süleyman aleyhisselam bu elbette Allah'ın roşan ihsanıdır dedi. Yani bu Allah Taala'nın bizge bolgan aşkarı uçuk merhametidir. Süleyman'ın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan bolgan koşunları toplandı. Süleyman aleyhisselam onların aldıda debdebi bilen mahattı. Ular tertiplik orunlaştırılgan idi. Yani Süleyman'ın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan bolgan koşunları toplandı. Süleyman aleyhisselam kattı bir koşunun içinde mandı. İnsanlar Süleyman aleyhisselam yandışmandı. Cinler insanların keyinde, kuşlar bolsa Süleyman aleyhisselamın üst tarafında mandı. Eğer hava ıssa kuşlar kanatları bilen onun sayı taşlaydı. Ular tertiplik orunlaştırılgan idi. Yani ularning birinin özüge belgilep berilgen mağış orundadan ilgirilep ketip Süleyman aleyhisselamның aldığı ötüp ketip kalmaslık üçün qoşunun aldığı mangallar keyindikilerinin istiklep ketişini tosip mahattı. Mücahit Xudda hazırkı devrdeki padişahlar keyindikilerinin aldığı ilgirilep çıkıp ketişinin aldığını eliş üçün mangallarının keyiniga ittirip seplerini redleydiğallıqini orunlaştırgandek Süleyman aleyhisselamı her bir türdeki hayvanlarının aldığı onların keyniga ittirip tizgilep turduğanlarını orunlaştırdı dedi. Ular Şam'daki bir çümüller vadisiga yetip kelgende, yani Süleyman aleyhisselam koşunları bilen çümüleler jilgısından ötkende bir çümül eytdi. Ey çümüleler, oğullarınlarga kirip ketanlar. Süleyman ve onun koşunu okmasdan sizlerini yenjip etmesin. O Süleyman aleyhisselam çümülün deyin gibini düşünüp Süleyman çümülün sözüden tebessüm kılıp küldü ve eytti: "Perverdigarım, sen meni mağa ve ata-anamga bergen nimetinge şükür kılışqa, sen razı bolduğan yaxşı emelni kılışqa muvaffaq kılgın. Rahmetin bilen meni yaxşı bendelerin katarına kirgizgin." Yani Süleyman aleyhisselam, sen meni kuşlar ve hayvanlarının tilini bilişten ibaret nimetlerini mağa bergenlikinge, ata-anamga İslamni ve imanni bergenlikinge şükür kılışımga nasip kılsan. Sen hursen ve razı bolduğan yaxşı emeller ibadet kılışımda utuqlı kılsan. Cinimni algan vaqtında meni yaxşı bendelerin ve sana en yakın bolgan yuqur derecedeki kişilerin katara kirgizsan dedi. Bismillahirrahmanirrahim. O kuşlarını közden keçirgenden keyin aytdi: "Mağa nim boldy? Öpüpni körmeyman go, ya u yo'qop ketdimi? Uni çoqum qattiq jazalayman, ya uni çoqum bo'g'izlayman, ya çoqum yo'qop ketganligini aqlaydigan bir ro'shan dalil keltirdi." Sura Naml 20-21 oyat to'g'risida. Öpüpning yo'q bo'lib ketishi to'g'risida. Mujahid, Said ibn Jubayr ve başkalar İbn Abbas radhiyallohu anhumanın mundaq deganligini rivayet qildi. Öpüp seferlerde Süleyman aleyhisselamni subar yerge başlap aparatdı. Süleyman aleyhisselam çöl cezirde bolsa öpüpni çaqıratdı. Öpüp Süleyman aleyhisselamga yer astidagi suvni xuddi insanlar yeryüzüdeki uçuq turgan narsani ko'rganda ko'rib beradi ve o suvning yeryüzüden qanchalik cho'nqiroq ekanligini xabar beradi. Öpüp Süleyman aleyhisselamga subar yerini ko'rsatib bersa, Süleyman aleyhisselam jinlarni u yerni kovlab suvni chiqarishga buyurdi. Bir kuni Süleyman aleyhisselam bir çölde öpüpni izlep barliq qushlar orasiga ko'z yugurtib chiqdi. Lekin o qushlarni ko'zdan kechirgandan keyin aytdi: "Mağa nim bo'ldi? Öpüpni ko'rmayman go, ya u yo'qib ketdimi?" dedi. Bir kuni İbn Abbas kishilarga mushto'g'riliq so'zlab beryotdi. Kishilarning ichida Nafi ibn Azraq ismli bir xavarij bor bo'lib, bu xavarijni İbn Abbasning so'zlariga to'la qarshilik bildirdi. İbn Abbas şu gaplarni qilayotgan o xavarij İbn Abbasga: "Ey İbn Abbas, to'xta. Bugün sen sözde tutuldun" dedi. İbn Abbas: "Qaysi söz tutuldim?" dedi. O sen öpüpni yerini asırıp suni ko'rib beradi dedi. Undaqda bir kichik bala basmaq
basmaqqa don silib, basmaqning ustiga to'p chechib qo'ysa, o'pib donni elish uchun basmaqqa tushsa, uni bol tutib olayotgan-ku dedi. Ibn Abbas, agar bu kishi berib Ibn Abbasqa radiya berib tutib oldin deb yurmaydigan ish bo'lsa, men buningga hargiz javob bermaydim dedi. Va uning qarab voy sana, agar Alloh taolaning o'rinlashtig'ini kelsa, ko'z ko'rmas bo'ladi va qo'rqinch yo'q bo'ladi degan javobni berdi. Ya'ni bu ish Alloh taolaning o'rinlashtirish bilan bo'lgandir. Alloh taolo o'pibni shunday qilishga o'rinlashtirgan bo'lg'achqa o'pib yer ostidagi suvni ko'ralaydi demoqchi. Qavaraj ibn Abbasqa Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, bundan keyin sen bilan Qur'onning bir emassiz to'g'risida hargiz munozirlashmayman dedi. Uni cho'qim qattiq jazolayman. Amash ibn Abbasning Sulaymon alayhissalom bu so'zidan uning tuklarini yo'ndayman demoqchidir deganligini rivoyat qildi. Abdullah ibn Shaddad uning tuklarini yo'ndayman va uni kun ostiga tashlab qo'yman demoqchidir dedi. Shuningdek, ko'plagan salaf olimlari Sulaymon alayhissalomni o'pib yo'ndab, chumulalarning yeyish uchun tashlab qo'ymoqchi bo'ldi dedi. Ya uni cho'qim bo'g'izlayman, ya uni cho'qim o'ltirman, ya cho'qim yo'qolib ketganligini aqlaydigan bir ro'shan dalil keltirdi. Ya'ni ochiq bir sabab keltirdi. Sufyan ibn Uyayna va Abdullah ibn Shaddad mundaq dedi. O'pib qaytib kelganda qushlar uningga qanday xabar elib keldi? Sulaymon qiningni nazar qilyapti. Ya'ni seni o'ltirmoqchi bo'ldi dedi. O'pib Sulaymon meni o'ltirishdan boshqa jazoning gapini qildimi? dedi. Qushlar uni cho'qim qattiq jazolayman, ya uni cho'qim bo'g'izlayman, ya cho'qim yo'qolib ketganligini aqlaydigan bir ro'shan dalil keltirdi dedi. Deyishdi. O'pib undaq bo'lsa qutulib qolgudekman dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Uzoq o'tmay o'pib keldi. U aytdi: "Men sen bilmagan ishni bilib keldim. Sana men Sabadin, ya'ni Yamandagi Saba shahridan bir muhim xabar elib keldim. Men haqiqatan ularga, ya'ni Saba aholisiga bir ayolning, ya'ni Bilqisning podshohlik qilayotganligini ko'rdim. Uningga o'ziga va saltanatiga keraklik hamma narsa berilgan ekan. U cho'ng erishga ega ekan. Uning va qavmining Allohni qo'yib qo'yishga cho'qindiganligini bayqadim. Shayton ularga qilmishlarini, ya'ni Allohni qo'yib qo'yishga cho'qinganliklarini chiroyli ko'rsatdi. Ularni to'g'ri yo'ldan to'sdi. Ular hidoyat topmaydi. Ular osmonlardagi va zimindagi sirlarni oshkorlovchi, sizlarning yo'shurun va oshkora ishinglarni bilib turg'uchi Allohga sajda qilmaydi. Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. U buyuk erishning parvardigoridir. Sura Naml 22-oyatdan 26-oyatgacha. O'pibning Sulaymon alayhissalomning oldiga kelganligi va uningga Saba shahrining xabarini yetkazganligi to'g'risida. Uzoq o'tmay o'pib keldi. Ya'ni o'pib ozroq vaqtla yo'qolib ketib, Sulaymon alayhissalomning mundaq dedi. Uzoq yo'qolib kelib Sulaymon alayhissalomga mundaq dedi. Men sen bilmagan ishni bilib keldim. Sana men Sabadin, ya'ni Yamandagi Saba shahridan bir muhim xabar elib keldim. Ya'ni men sen va sening askarlaring bilmagan bir ishni bilib keldim. Sana men Yamanning Saba shahridan ishonchli va muhim xabar elib keldim. Men haqiqatan ularga, ya'ni Saba aholisiga bir ayolning, ya'ni Bilqisning podshohlik qilayotganligini ko'rdim. Hasan Basri mundaq dedi. U ayol Sharahilning qizi, Saba shahrining podshohi Bilqis edi. Uningga o'ziga va saltanatiga kerakli hamma narsa berilgan ekan. U cho'ng erishga ega ekan. Ya'ni u ayolga dunyolikda kuchli bir podshoh ehtiyojli bo'lgan hamma narsa berilgan ekan. Va uning o'ltirdigan oltin va unchimar voyit bilan bezalgan nihoyat cho'ng bir taxti bor ekan. Tarixshunoslar mundaq dedi. U taxt nihoyat egiz va mustahkam silingan katta bir saroyning ichida edi. O sarayning sharq tarafida 360 tane, g'arb tarafida 360 tane yo'riq tushadigan yumaloq shaklli deraza bor edi. Sarayning silinishi shakli har kuni qo'yib chiqqanda yo'riqi sarayning ichiga bir derazadan kirdigan va kun kirib ketgandan keyin yana bir derazadan kirdigan shaklda edi.
Ya'ni bu 360 daraja quyoshning chiqish va o'ltirish o'rnining o'zgarish qonuniyati bo'yicha yasalgan bo'lib, quyosh nuri saroy ichiga har kuni birdan darajadan yo'tkilib kiradi. Ular etigan va kechda quyoshga sajda qiladi. Shun o'pib mundaq dedi. Uning va qavmining Allohni qo'yib quyoshga cho'qinganligini bayqadim. Shayton ularga qilmishlarini, ya'ni Allohni qo'yib quyoshga cho'qinganliklarini chiroyli ko'rsatdi. Ularni to'g'ri yo'ldan to'sdi. Ular hidoyat topmaydi. Ular osmonlardagi va zamindagi sirlarni oshkorlovchi, sizlarning yoshirin va oshkor ishonlarni bilib turg'uchi Allohga sajda qilmaydi. Ya'ni ular sajdani yulduzlar va uningdan boshqa narsalarga emas, shirki yo'q, osmon va zaminning hamma yoshirin narsalarni bilguchi bandalarning yoshirin va oshkor so'z va ish harakatlarini bilib turg'uchi bir Allohga qilishdan iborat haq yo'lni bilmaydi. Allah Taala sajdani boshqa narsalarga emas, bir Allohga qilishga buyurib mundaq dedi. Kecha bilan kunduz, kun bilan oy Allohning birligini va qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Quyoshga sajda qilmanglar, oyga sajda qilmanglar. Ularni yaratgan Allohga sajda qilinglar. Agar faqat Allohga ibodat qiladigan bo'lsanglar. Fussilat surasi 37-oyat. Allah Taala bandalarning oshkora va yoshirin gap so'z va ish harakatlarini bildiganligi haqida mundaq dedi. Sizlarning ishchanlardan yoshirin so'z qilgan, oshkora so'z qilgan, kechasi yoshiringan, kunduzi oshkora yurganlarning hammasi Alloh uchun aytganda o'xshashdir. Ya'ni Alloh hammani bilib turadi. Ra'd surasi 10-oyat. Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. O buyuk arshning parvardigoridir. Ya'ni aslida ibodat qilinadigan zot uningdan boshqa iloh bo'lmagan, yaratgan narsalarining ichida o'zidan cho'ng bo'lmagan katta arshning parvardigori Alloh taolodir. O'pib yaxshilikqa, shirki yo'q bir Allohga ibodat qil va sajda qilishga chaqirganligi uchun kishilarning uni o'ltirishi cheklandi. İmam Ahmed ve Abu Davud ve İbn Majah qatorliqlar Abu Hurayraning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom chumula, asal harisi, o'pib va suratdan iborat 4 xil jonivorni o'ltirishdan to'sdi. Bismillahirrohmanirrohim. Sulaymon aytdi: "Sen rost da'vatamsan ya yolg'onmi? Qaraymiz. Bu xetimni elib berib ularga tashlagin. Ondan ulardan nariroq joyda yoshirinib tur. Ularning qanday javob qaytardiganligiga qaragin." O ya'ni Bilqis aytdi: "Ey ulug'lar, menga haqiqatan Sulaymondan bir parcha qimmatli xat keldi. Uning mazmuni shuki, nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Sizlar menga haqoratlik qilmanglar. Mening oldimga musulmon bo'lgan holda kelinglar." Sura Naml 27-oyatdan 31-oyatgacha. Sulaymon alayhissalomning Bilqisga yozgan xati to'g'risida Alloh taolo o'pib Sulaymon alayhissalomga Saba shahrining odamlari va uning podshohi haqida xabar yetkazganda Sulaymon alayhissalomning o'pibga degan so'zidan xabar berib mundaq deydi: "Sen rost da'vatamsan yo yolg'onmi? Qaraymiz. Ya'ni sen yetkazgan bu xabaringda rostchilmi yoki sana berishni va'da qilgan jazoyimdan qutulish uchun yolg'on aytyotamsan? Qaraymiz. Bu xatimni elib berib ularga tashlagin. Ondan ulardan nariroq joyda yoshirinib tur. Ularning qanday javob qaytarganligiga qaragin." Aslida Sulaymon alayhissalom Bilqis va uning odamlariga bir parcha xat yozgan bo'lib, uni Höpöpning yetkazib berishiga bergan. Ba'zi rivoyatda Höpöp xatni qushlarning odati bo'yicha qantida ko'tarib borgan deyilsa, yana ba'zi rivoyatda Höpöp xatni tumshug'i bilan ko'tarib borgan deyiladi. Höpöp ularning shahriga yetib berib, Bilqisning xos hujrasiga kirib, xatni bir to'shikdan uning oldiga tashlab qo'yib, adab va hurmatda yusidan bir chetga berib turdi. Bilqis xatni ko'rib hayron qoldi va qo'rqdi. Ondan xatni olib o'qidi. Xatning mazmuni mundaq edi: "Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Sizlar menga haqoratlik qilmanglar. Mening oldimga musulmon bo'lgan holda kelinglar.
Şunun bilan u qishiga vazir vuziralarni va davlat cho'nglarini chaqirtib, ularga o'ziga bir höpöpni xat elib kelib tashlab berib, adab yuzdan bir chetga berib turganligini, buning podshohlarning birarsining qilolmaydiganligini va qilishga mumkin bo'lmaydigan bir ish ekanligini deb xatni ularga o'qib berishni boshlab, "Men haqiqatan Sulaymondan bir parcha qimmatli xat keldi. Uning mazmuni shuki, nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Sizlar menga haqoratlik qilmanglar. Mening oldimga musulmon bo'lgan holda kelinglar" debdi dedi. Shuning bilan ular bu xatni Alloh taolaning payg'ambari Sulaymon alayhissalomdan kelgan xat ekanligini va uningga o'zlarining taqobil turolmaydiganligini tunib yetdi. Bu mazmuni qisqa, fasohatlik va nihoyat adabiy qilib yozilgan xat edi. Xat o'zidagi ashu qisqagina so'z bilan barliq maqsadni ularga ifodalab bergan edi. Bismillahirrohmanirrohim. O yana Bilqis aytdi: "Ey ulug'lar, mening bu ishimda maslahat beringlar. Sizlarni ustida qo'ymay turib hech ishni bekitganim yo'q." Ular aytdi: "Biz kuchli va jangovarmiz. Ish sening ixtiyoringdadir. Bize nima buyuradiganligini o'ylab ko'rgin." O yana Bilqis aytdi: "Shubsizki, podshohlar biror shaharga hujum qilib kirsa, uni xarob qiladi. Shaharning mo'tabar odamlarini o'ldirish, asirgilish va surgun qilish bilan xor qiladi. Ularmo shunday qiladi. Men cho'qim ularga sovg'a avatiman. Elchilarning nima xabar elib keldiganligiga qarayman." Sura Naml 32-oyatdan 35-oyatgacha. Bilqisning davlat cho'nglari bilan maslahatlashishi to'g'risida. Bilqis ularga Sulaymon alayhissalomning xatini o'qib berib, bu ish haqida qanday qilish to'g'riliq maslahat selish tariqasida mundaq dedi: "Ey ulug'lar, mening bu ishimda maslahat beringlar. Sizlarni ustida qo'ymay turib hech ishni bekitganim yo'q. Ya'ni azaldan sizlar kelib menga bir yo'lni ko'rsatmagcha hech ishni bekitganim yo'q." Ular aytdi: "Biz kuchli va jangovarmiz." Ya'ni ular Bilqisga o'zlarining sonining ko'pligini, tayyorliklarining puxtaligini va kuchli ekanligini dedi. Ham bu ishni qanday bir taraf qilishning uning ra'yicha bo'lganligini ta'kidlab mundaq dedi: "Ish sening ixtiyorligingdadir. Bizni nima buyuradiganligini o'ylab ko'rgin. Ya'ni agar sen Sulaymon bilan urush qilmoqchi bo'lsang, biz sen qarshi chiqmaymiz va uning boshqacha qarmaymiz. Ya'ni kelib ish sening ixtiyoringdadir. Sen bizni nima buyursang, biz shuning bo'ysunamiz." İbn Abbas radhiyallohu anhuma: "Bilqis shubsizki, podshohlar biror shaharga hujum qilib kirsa, uni xarob qiladi. Shaharning mo'tabar odamlarini o'ldirish, asirga ilish va surgun qilish bilan xor qiladi" degan edi. Alloh taolo ularni shunday qiladi dedi. Bilqis Sulaymon alayhissalom bilan sulh tuzmoqchi, urush qilmay har ikki tarafning tinch yashashi uchun kelishim bitishmoqchi va yarashmoqchi bo'lib mundaq dedi: "Men cho'qim ularga sovg'a avatiman. Elchilarning nima xabar elib keldiganligiga qarayman. Ya'ni u men Sulaymonga uningga munosib keladigan hadiya avatiman va uning javobiga qarayman. Ya u hadiyani qabul qilib bizga hujum qilmaslik, yoki bo'lmasa bizga har yili seliq to'latishi mumkin. Agar biz seliq to'lasak, u biz bilan urush qilmaslik mumkin" dedi. Bilqis Sulaymon alayhissalom bilan sulh tuzmoqchi, urush qilmay har ikki tarafning tinch yashashi uchun kelishim bitishmoqchi va yarashmoqchi bo'lib mundaq dedi: "Men cho'qim ularga sovg'a avatiman. Elchilarning nima xabar elib keldiganligiga qarayman." Qatada: "Alloh taolo Bilqisga rahim qilsin va uningdan rozi bo'lsin. U islomga kirgan va islomga kirishdan burungi mushrik vaqtida nima degan aqlliq. U hadiyaning kishilarning ko'nglida yaxshi ta'sir qoldirganligini tunib yetgan" dedi. Ibn Abbas va boshqalar u odamlariga: "Agar Sulaymon faqat podshoh bo'lgan bo'lsa, hadiyani qabul qiladi. Bu chaqda uning bilan urush qilinglar. Agar u payg'ambar bo'lsa, hadiyani qabul qilmaydi. Bu chaqda uning agishinglar" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Elchi Sulaymonning oldiga yetib kelganda Sulaymon aytdi: "Sizlar menga mol bilan yordam qilmoqchimi? Allohning menga berganlari sizlarning berganlaringlardan yaxshidir. Balki sizlar sovg'anglar bilan ko'ranglab ketisizlar. Sen qaytib ketgin.
Ularning ustiga ular taqobil turolmaydigan bir qo'shin bilan cho'qim boramiz. Ularning yurtidan xor, kamsitilgan holda cho'qim chiqarib o'tamiz. Sura Naml 36-37-oyat to'g'risida. Avatilgan hadiya va Sulaymon alayhissalomning bergan javobi to'g'risida. Salaf va boshqalar ko'plagan tafsirshunaslar Bilqis Sulaymon alayhissalomga oltin, kumush, unch marvayatlardan bo'lib nihoyat katta bir hadiya yo'llagan edi dedi. To'g'risi Sulaymon alayhissalom ular elib kelgan hadiyaga faqat qarabmi qo'ymagan va uningga ko'ngilni bo'lmagan. Aksicha uningdan yuz o'rib va ularning bu qilmishlarini ayblab mundaq dedi. Sizlar menga mol bilan yordam qilmoqchimi? Ya'ni mening sizlarning shirik e'tiqodinglarga va davlatinglarga chiqilmasligim uchun sizlar men bilan mol orqali kelishmoqchimi? Allohning menga berganlari sizlarning berganlaringlardan yaxshidir. Ya'ni Alloh taolo menga bergan podshohlik, mol-mulk, askarlar sizlar elib kelgan narsadan yaxshidir. Balki sizlar sovg'anglar bilan ko'ranglar ketisizlar. Ya'ni sizlar hadiya va sovg'a salomlarni cho'ng bilib ketadigan odamlardan ekansizlar. Ammo men bo'lsam sizlardan faqat ya islomni va ya urushni qabul qilaman. Sen qaytib ketgin. Ya'ni sen ularning avatgan hadiyasini ko'tarib qaytib ketgin. Ularning ustiga ular taqobil turolmaydigan bir qo'shin bilan cho'qim boramiz. Ularni yurtidan xor, kamsitilgan holda cho'qim chiqarib o'tamiz. Bilqisning elchisi uning hadiyani va Sulaymon alayhissalomning degan gaplarini ko'tarib borganda, u Sulaymon alayhissalomning gapiga kirib va uningga bo'ysunib bosh egib, Sulaymon alayhissalomni hurmatlab va islomga ergashishni niyat qilib, askarlari bilan birga Sulaymon alayhissalomning qishig'iga mangdi. Sulaymon alayhissalom ularning bo'ysunib kelganligini bilib, xushal bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Sulaymon aytdi: "Ey ulug'lar, ular mening qishimga musulmon bo'lib kelishdan burun sizlardan kim uning taxtini elib keladi?" Jindan bo'lgan ifrit aytdi: "Men uni o'rningdan turishdan burun sana elib kelaman. Men uni elib kelishga albatta qodirman, ishonchlikman." Nazil bo'lgan kitobni cho'nqur bildigan zot, ya'ni Asaf ibn Burxiya, uni men sana ko'zing yumib ochqich elib kelaman dedi. U duo qildi, taxt darhol oldida hozir bo'ldi. Sulaymon taxtning yana turganligini ko'rganda, bu Parvardigorning men qilgan ihsonidir. U shukr qilamdim, ya tuzkurlik qilamdim, buning bilan meni sinadi. Kimki shukr qiladigan, u o'zining foydasi uchun shukr qiladi. Kimki tuzkurlik qiladigan, bilish kerakki, haqiqatan Parvardigorim uning shukr qilishidan behojatdir. Allohning karimi kangdir dedi. Sura Naml 38-oyatdan 38, 39, 40-oyat to'g'risida. Bilqisning taxtining ko'zni yumib ochqucha bo'lgan orliqda elib kelinganligi to'g'risida. Muhammad ibn Ishoq Yazid ibn Rumanning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bilqisning qishig'iga elchilar yetib berib, Sulaymon alayhissalomning degan gaplarini yetkazganda, u Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, u podshoh emaskan. Mundaq bo'lgan ekan, uning bilan urush qilishga bizning kuchimiz yetmaydi. Biz hargiz uning ustidan g'alaba qila olmaydi ekanmiz deb o'ylab, Sulaymon alayhissalomga: "Men sizning ishingizga va bizni chaqirgan diningizning qandoq din ekanligini bilib beqish uchun qishingizga qavmning kattalari bilan kelyapman" deb elchi avatdi. Bilqis o'zining yoqut, qoshtishi va marvoyatlar qadalgan podshohlik oltin taxtini 7 qat uyning ichiga solab, ishiklarga qulf selivitishga buyurib, davlatni saqlash uchun o'z o'rnida qoldirgan odamga: "Sen mas'uliyatingga olgan narsalarni va davlatimning taxtini yaxshi saqlagin, uning qishig'iga hech kim kirmasin va uni toki men qaytib kelguncha hech kimni ko'rmasin" deb tapilaydi. Ondan Sulaymon alayhissalomning qishig'iga bormoqchi bo'lib, qo'l ostida necha mingdan lashkari bo'lgan 12 ming qo'mondan va davlat cho'nglarining hamrohligida Yamandan yo'lga chiqdi. Sulaymon alayhissalom ularning har kuni qayerdan qo'zg'alib qayerga kelib tushganligi haqida xabarni elib kelish uchun jinlarni avatdi. Ular yiqilishib yetib kelay deb qolganda, Sulaymon alayhissalom qo'l ostidagi jin va insonlarni yig'ib mundaq dedi: "Ey ulug'lar, ular mening qishimga musulmon bo'lib kelishdan burun sizlarning kim uning taxtini elib keladi?" Jindan bo'lgan ifrit aytdi. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida jinning kapsizi aytdi deganlikdir dedi.
Bu ayetning ma'nosi haqida Abu Salih u xuddi tog'dek cho'ng edi dedi. Men uni o'rnidan turishdan burun sana ilib kelaman. Sudi va boshqalar Sulaymon alayhissalom hukm qilish, davlat ishlarini bartaraf qilish va tamoq yeyish uchun etigandan boshlab kun egilguncha o'ltiradi dedi. Men uni ilib kelishga albatta qodirman, ishonchliman. Ibn Abbas bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Uni ko'tarishga mening kuchim yetadi va uningdagi oltinlarga cheqilmayman dedi. Ammo Sulaymon alayhissalom men uni buningdan tez ilib kelishni xohlayman dedi. Sulaymon alayhissalomning o taxtni ilib kelishlik maqsadi uni ilib kelish bilan Alloh taolaning o'ziga nihoyatda katta podshohlik berganligini, o'ziga burun biror kishiga bo'ysundirib bermagan va keyinmi biror kishiga bo'ysundirib bermaydigan askarlarni bo'ysundirib berganligini ko'rsatish va uni ilib kelganlikni Bilqis va uning odamlari oldida o'zining payg'ambar ekanligiga dalil paket qilish uchundir. Chunki Bilqis nechiqat uyning ichiga qo'yib qulub selib qo'ygan va saqlaydigan odamlarni o'rinlashtirgan taxtni shahridan u yetib kelishdan burun elib kelish uchun kelish bo'lsa mo'jiz xarakterlik odatdan tashqari bir ishdir. Sulaymon alayhissalom o'zining uni tez elib kelishni xohlaydiganligini aytmaganda nazil bo'lgan kitobni cho'nqur bildigan zot, ya'ni Asaf ibn Burxiya uni men sana ko'zingni yumib ochqich elib kelaman dedi. İbn Abbas o Sulaymon alayhissalomning katifi Asaf ibn Burxiya edi dedi. Muhammad ibn Ishaq Yazid ibn Romanning bu vaqtda shundoq deganligini rivoyat qildi. U kishi Sulaymon alayhissalomning do'sti bo'lib, ismi Azamni biladi. Qatada u insonlarning ichidan iymon etgan Asaf ismli kishi edi dedi. Nazil bo'lgan kitobni cho'nqur bildigan zot, ya'ni Asaf ibn Burxiya uni men sana ko'zingni yumib ochqicha elib kelaman dedi. Ya'ni u sen ko'zingni osmon tarafga, ko'zing yetgan yergacha qaratqin. Sen narsalarni obdan ko'rib bo'luvchi taxt qishingga elib kelinib bo'ladi deb tahorat elib Alloh taologa duo qildi. Taxt shu hamonla keltirildi. Mujohid mundaq dedi. U odam ey katta va karamlik Alloh deb duo qilgan edi dedi. Sulaymon alayhissalom va uning odamlari taxtning o'zlarining oldida turganligini ko'rib, bu Parvardigorimning men qilgan ihsonidir, ya'ni bu Alloh taolaning men qilgan ne'matidir. U shukr qilamdim, ya tuzkurlik qilamdim. Buning bilan meni sinadi. Kimga shukr qiladi ekan, u o'zining foydasi uchun shukr qiladi dedi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Kimga yaxshi ish qiladi ekan, foydasi o'zigadir va yomon ish qiladi ekan, zararimi o'zigadir. Fussilat surasi 46-oyatning bir qismi. Kimlarga yaxshi amal qilsa o'zi uchun oxiratda joy rastlaydi. Rum surasi 44-oyatning bir qismi. Sulaymon alayhissalom so'zini davomlashtirib mundaq dedi. Kimga tuzkurlik qiladi ekan, bilish kerakki, haqiqatan Parvardigorim uning shukr qilishidan behojatdir. Allohning karami kengdir. Ya'ni Alloh taolo bandalar va ularning ibodatlaridan behojatdir. U o'ziga birarsi ibodat qilmasmi, ya'ni karamlikdir. Chunki uning kattaligi boshqa birsiga qarashlik emasdir. Alloh taolo bu vaqtda Musa alayhissalomning degan so'zini bayon qilib mundaq dedi. Musa o'z qavmiga agar sizlar va butun yer yuzidagi kishilar kafir bo'lib ketsanglarmi, Allohga qilchi ziyon yetkazolmaysizlar. Chunki Alloh albatta hammadan behojatdir, madhiyalashga loyiqdir dedi. İbrahim surasi 8-oyat. İmam Muslim bu vaqtda rivoyat qilgan bir hadis qudusiyda mundaq bayon qilindi. Ey bandalarim, sizlardan burunqi va keyingi insonlar va jinlarning hammasi yig'ilib bir taqvodor kishining qalbiga o'xshash bo'lib ketsanglarmi, mening ilkimdagi kichikkin narsani ziyoda qila olmaysizlar. Ey bandalarim, agar sizlar burunqi va keyingi insonlar va jinlarning hammasini yig'ib bir buzuq odamning qalbiga o'xshash bo'lib ketsanglarmi, mening ilkimdagi hech narsani kamaytirolmaysizlar. Ey bandalarim, faqat amallaringlarni sizlar uchun saqlab qo'yman. Ondan uni sizlarga to'liq qaytarib beraman. Kimki yaxshilikqa erishsa, Allohga shukr qilsin. Kimki uningdan boshqaga erishib qolsa, faqat o'zidan ko'rsin. U uzun bir hadis bo'lib, abtur mavzuga munosabatli yerini bayon qilgan.
Bismillahirrahmanirrahim. Sulayman Beliqisning yetib kelishi yaqinlashgan vaqtda uning aqlini sinash yuzidan aytdi. Uning, ya'ni Beliqisning taxtining shaklini o'zgartinglar. O taxtni tonimamdo qaraymiz. Beliqis kelganda uningga sening taxting mushundaqmi deyildi. O shudek turdi dedi. Sulayman Allohning ne'matini so'zlash yuzidan aytdi. Uningdan, ya'ni Beliqisdan burun bizga Allohni va Allohning ne'matini so'zlash yuzidan aytdi. Uningdan, ya'ni Beliqisdan burun bizga Allohni va Allohning qudratini bildiradigan ilm berildi. Biz musulmon bo'ldik. Uni Allohni qo'yib cho'qingan narsalari Allohga ibodat qilishdan to'sdi. Chunki u kafir qavmdan edi. Uningga, ya'ni Beliqisqa sarayga kirgan deyildi. O, ya'ni Beliqis sarayni cho'ng suv deb gumonlanib kiyimini ko'tarib ikki pachiqini ochdi. Sulayman aytdi: "Shubhisizki u aynakdan yasalgan saraydir." O, ya'ni Beliqis aytdi: "Parvardigorim, men haqiqatan Allohga sherik keltirib, qo'yishga cho'qinish bilan o'zimga zulm qildim. Sulayman bilan billa olimlarning Parvardigori Allohga bo'ysundim. Ya'ni Sulaymanning diniga ergashib islomga kirdim." Sura Naml 41, 42, 43, 44-oyat to'g'risida. Beliqisni sinab beqish to'g'risida. Beliqisning taxti Sulayman alayhissalomning oldiga Beliqis yetib kelishdan burun elib kelingan edi. Sulayman alayhissalom Beliqis uni ko'rganda uning o'zining taxti yoki emasligini toniy olamdi yoki toniy olmamdi deb uning aqlini sinab beqish uchun taxtning ba'zi yerlarini o'zgartirishga buyurib mundoq dedi. Uning, ya'ni Beliqisning taxtining shaklini o'zgartinglar. O taxtni tonimamdo qaraymiz. İbn Abbas taxtning marvoyatlardan taqilgan ko'zlari va yo'lanchiklari sug'urib elitildi dedi. Mujohid uning qizil yerlarini sariq va yeshil yerlarini qizilga o'zgartib, hamma narsani o'zining aslidagi qiyofatidan o'zgartirishga buyurdi dedi. Ikrama uning ba'zi yerlariga ba'zi narsani bekitib, ba'zi yerlaridan elitishga buyurdi dedi. Qatada uning ost tarafini ustiga, ust tarafini ostiga, oldini orqasiga qilishga va uning ba'zi yerlariga ba'zi narsani bekitib, ba'zi yerlaridan elitishga buyurdi dedi. Beliqis kelganda uningga sening taxting mushundaqmi deyildi. Ya'ni uningga hiyliqi yo'sinda o'zgartirilgan taxt ko'rsatildi. U aqlli va farosatli ayol bo'lg'achqa taxti o'zidan to'limi yiroq bir yerda qolganligi uchun oldidagi taxtni bu mening taxtim ekango demadi. Hamda o'zgartirilgan bo'lsa-mu, uningga taxtning ba'zi alomatlarini va ba'zi sifatlarini ko'rganlik uchun bu mening taxtim emaskango demay, u shudek turdi dedi. Ya'ni bu meningkiga o'xshab qoldi ekan deganlikdir. Mana bu hushyorlik va ziraklikda eng yuqori darajaga yetganlikning alomatidir. Sulayman Allohning ne'matini so'zlash yuzidan aytdi. Uningdan, ya'ni Beliqisdan burun bizga Allohni va Allohning qudratini bildiradigan ilm berildi. Biz musulmon bo'ldik. Uni Allohni qo'yib cho'qingan narsalari Allohga ibodat qilishdan to'sdi. Chunki u kafir qavmdan edi. Sulayman alayhissalomning aynakdan saray soldirganligi to'g'risida. Uningga, ya'ni Beliqisqa sarayga kirgan deyildi. U, ya'ni Beliqis sarayni cho'ng suv deb gumonlanib kiyimini ko'tarib ikki pachiqini ochdi. Ya'ni Sulayman alayhissalom shaytonlarning ostidan suvlar eqib turadigan aynak saray silishga buyurgan bo'lib, u sarayning aynakdan silinganligini bilmaydigan odam uni suv deb o'ylab qoladi. Amaliyotda bo'lsa, sarayda mangan odam bilan suvning oraliqida aynak bor edi. Sulayman alayhissalomning Beliqis uchun aynakdan mundaq katta sarayni soldirishi uningga o'zining katta va kuchli bir podshoh ekanligini ko'rsatib qo'yish uchun edi. Beliqis Sulayman alayhissalomga Alloh taolaning bergan ne'matini, uningdagi kattalikni ko'rgan va uning tutgan yo'lining haqiqatini tonigan edi. U Alloh taolaning hukmiga bo'ysunib, Sulayman alayhissalomning asl payg'ambar, katta podshoh ekanligini bilib, Alloh taolaga iymon etib mundoq dedi: Parvardigorim, men haqiqatan Allohga sherik keltirib, qo'yishga cho'qinish bilan o'zimga zulm qildim. Sulayman bilan billa olimlarning Parvardigori Allohga bo'ysundim. Ya'ni Sulaymanning diniga ergashib islomga kirdim.
ya'ni hamma narsani yaratgan, ondan o'zining xohishi bo'yicha uningga munosib o'lchamni belgilagan, sheriki yo'q bir Allohga ibodat qilishda Sulaymonning diniga ergishib islomga kirdim. Bismillahir rohmanir rohim. Biz haqiqatan Samudqa, ya'ni Samud qabilasiga nasib jihatdan qarindishi Salihni payg'ambar qilib avatdiq. Salih Allohga ibodat qilinglar dedi. Nagahan ular jidallashadigan, ya'ni din borasida jidallashadigan mu'minlar va kofirlardan iborat ikki guruhga bo'linib ketdi. Salih aytdi: "Ey qavmim, sizlar nimishqa rahmatdan burun azobning kelishini tilaysizlar? Sizlar rahmatga erishishinglar uchun nimishqa Allohdan mag'firat talab qilmaysizlar?" Ular aytdi: "Bizga kelgan qahatchilik sening va sen bilan bo'lgan kishilarning shumliqidan keldi." Salih aytdi: "Sizlarga keladigan yaxshi yomonlik Alloh tarafidan keladi. Balki sizlarni Alloh sinaydi." Sura Naml 45, 46, 47 oyat to'g'risida. Salih alayhissalom bilan Samud qavmining qissasi to'g'risida. Alloh taolo Salih alayhissalomni Samud qavmiga payg'ambar qilib avatgan va ularni sherik yo'q bir Allohga ibodat qilishga chaqirgan vaqtida Samud qavmida ko'rilgan ishlardan xabar berib mundaq dedi: "Biz haqiqatan Samudqa, ya'ni Samud qabilasiga nasab jihatdan qarindishi Salihni payg'ambar qilib avatdiq. Salih Allohga ibodat qilinglar dedi." Nagahan u jidallashadigan, ya'ni din borasida jidallashadigan mu'minlar va kofirlardan iborat ikki guruhga bo'linib ketdi. Alloh taolo bu ishni boshqa bir oyatda bayon qilib mundaq dedi: "Uning qavmining takabbur cho'nglari bo'za qilinganlarga, ya'ni ularning ichidagi mu'minlarga, sizlar Salihni uning Parvardigori tarafidan avatilgan payg'ambar deb bilamsizlar?" dedi. Ular: "Biz uning payg'ambarligiga albatta ishonamiz" dedi. Heyliqi takabburlar: "Sizlar ishonganga biz hargiz ishonmaymiz" dedi. Salih aytdi: "Ey qavmim, sizlar nimishqa rahmatdan burun azobning kelishini tilaysizlar? Ya'ni sizlar nimishqa azobning kelishini tilaysizlar va nimishqa Alloh taoladan uning rahmatini tilamaysizlar?" Shunga Salih alayhissalom mundaq dedi: "Sizlar rahmatga erishishinglar uchun nimishqa Allohdan mag'firat talab qilmaysizlar?" Ular aytdi: "Bizga kelgan qahatchilik sening va sen bilan bo'lgan kishilarning shumliqidan keldi. Ya'ni biz sening va sana ergashgan odamlarning yuzlarida biror yaxshilikning borligini ko'rmadik." Bularning shundoq deyishiga sabab shuki, ular o'zlari badbaxt bo'lganligi uchun birarsiga biror ko'ngilsiz ish yetib qolsa, bu ishni Salih alayhissalom va uning ergashuvchilaridan ko'ratdi. Mujohid: "Kofirlar Salih alayhissalom va uning ergashuvchilaridan yomon pal oldi" dedi. Alloh taolo kofirlarning payg'ambarlardan yomon pal olganligi haqida Fir'avnning qavmidan xabar berib mundaq dedi: "Ular agar farovonlik, mo'lchilikdek biror yaxshilikqa erishsa, biz buningga haqliqmiz" deydi. Agar ularga biror yomonlik kelsa, ular bu Musa va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarning shumligidan keldi deydi. Ularga yetgan yaxshilik biror yomonlik Musaning shumligidan emas, Allohning taqdiridir. Lekin ularning to'lisi buni, ya'ni ularga kelgan balo qazoning o'z gunohlari tufayli Alloh tarafidan kelganligini uqmaydi. A'rof surasi 75-76 oyatlar. Agar ular, ya'ni munofiqlar biror yaxshilikqa erishsa, bu Allohdan bo'ldi deydi. Agar ular biroz ziyon zahmatga uchursa, bu sendan, ya'ni sening diningga kirganligimizdan bo'ldi deydi. Ey Muhammad, bu ahmoqlarga aytqinki, yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh tarafidandir. Ya'ni hammasi Alloh yaratgandir. A'rof surasi 131-oyat. Ya'ni yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh taolaning hukmi va o'rinlashtirishi bilan bo'ladi. Alloh taolo payg'ambarlarni avatgan bir kanit kishilaridan xabar berib mundaq dedi: "Ular elchilarga: biz sizlardan shumpal oldik. Agar sizlar da'vatinglarni to'xtatmasanglar, sizlarni cho'qim toshkesak qilib o'ltiramiz
ve bizning qattiq jazoyimizga uchraysizlar dedi. Elchilar kufronlar sababidan shumliqinglar o'zinglar bilan billadur. Sizlarga vaz nasihat qilinsa shumpal olamsizlar. Hargiz undaq emas. Ya'ni ish sizlar gumon qilgandek emas. Sizlar Allohga sherik keltirish bilan haddidan oshquchi qavmsizlar dedi. Nisa surasi 78-oyatning bir qismi. Yuqorida bayon qilganimizdek Salih alayhissalomning qavmi mundaq dedi. Bizga kelgan qahatchilik sening va sen bilan bo'lgan kishilarning shumliqidan keldi. Salih aytdi: sizlarga kelgan yaxshi yomonlik Alloh tarafidan keladi. Ya'ni bu sizlarning qilgan yomonliklaringiz uchun Alloh taolaning sizlarga bergan jazosidir. Balki sizlarni Alloh sinaydi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida sizlar Alloh taolaga bo'ysunish yoki bo'ysunmaslik bilan sinalisizlar deganlikdir dedi. Lekin bu oyatning to'g'ri ma'nosi ozg'unliqlarda asta-asta cho'nqurlashtirilsizlar deganlik bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Shaharlarda, ya'ni Hijrida yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, isloh qilmaydigan 9 nafar kishi bor edi. Ular o'zaro Alloh bilan qasam qilinglar dedi. Ular aytdi: bir kechida Salihni va uning tabialarini cho'qim o'ltirayli. Ondan cho'qim uning, ya'ni ularning egisiga u o'ltirilgan chaqda biz ustida emas edik. Biz haqiqatan rostchilmiz deyli. Ular Salihga qarshi suiqasd planladi. Ularning halok bo'lishini tezlatish uchun suiqasdi uchun tuyuqsiz jazoladik. Ularning suiqasdining oqibatining qanday bo'lganligiga qaraganki, ularni va ularning qavmini butunlay halok qildik. Ular zulm qilganliklari uchun ana ularning o'ylari odamzoddan xoli bo'lib qoldi. Allohning qudratini bildigan qavm uchun buningda cho'ng ibrat bor. Salih bilan iymon etgan va taqvodorlik qilganlarni azobdan qutqizdik. Sura Naml 48-oyatdan 53-oyatgacha. Buzg'unchilik qilgan bir turkum kishilarning hiyla mikri va Samud qavmining oqibati to'g'risida. Alloh taolo Samud qavmining ishidagi qavmni ozg'unlikqa, kofirlikqa va Salih alayhissalomni inkor qilishga chaqiradigan, haddidan eshib ketgan bir turkum cho'nglaridan xabar berib, oxirida ularning tugini o'ltirib etganligini. Shuningdan keyin ular Salih alayhissalomning uyiga kechida besib kirib, uni tuyuqsizda o'ltirib o'tishni, ish bitganda uni urug' tuqqanlariga o'zlarining Salih alayhissalomning ishi haqida Rasululloh hech bir narsani bilmaydiganligini va bu gaplarda o'zlarining rasul ekanligini demoqchi bo'lganligini bayon qilib mundaq deydi. Shaharda, ya'ni Hijrida yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, isloh qilmaydigan 9 nafar kishi bor edi. Bular Samud shahrida bo'lib, Samud qavmining ishlariga ega bo'lib olgan odamlar edi. Chunki ular Samud qavmining cho'nglari va davlatmand kishilari edi. Avfi ibn Abbasning ular Salih alayhissalomning to'gisini o'ltirib o'tgan odamlar edi deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni Alloh taolo ularni rasvo va rahmatidan yiroq qilsin. To'gini o'ltirib o'tish ularning plani va maslahati bilan bo'lgan. Alloh taolo bu voqelikni bayon qilib mundaq dedi. Ular birodarini to'gini o'ltirib o'tishga chaqirdi. U qilishni elib to'gin bo'g'izladi. Yasin surasi 18-19-oyatlar. Ayni zamonda Samudning eng badbaxt odami mo'jiz bo'lib kelgan to'gini o'ltirishga oldirdi. Qamar surasi 29-oyat. Shaharlarda, ya'ni Hijrida yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, isloh qilmaydigan 9 nafar kishi bor edi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq Yahya ibn Rabi'adan Ataning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular tilla tangalarni qarz berdi. Ya'ni ular xuddi arablar qilgandek oltin tillalarni o'simga qarzga berdi. Imom Malik Yahya ibn Said ibn Musayyibning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Oltin va pullarni monopol qilib olish zaminda elib berilgan buzg'unchiliklardan sanaladi. Ya'ni haddidan
eşib ketgan bu kafirlarning sifati bo'lsa, mayli ular olimlar yuqorida bayon qilingan yo'l bilan bo'lsin yoki boshqa yo'llar bilan bo'lsin, kuchi yetgan hamma vositalar bilan buzg'unchilik elib berishdir. Ular o'zaro Alloh bilan qasam qilinglar dedi. Ular aytdi: bir kechida Salihni va uning tavallarini cho'qim o'ltirayli. Ondan cho'qim uning, ya'ni ularning egsiga u o'ltirilgan chaqda biz ustida emas edik, biz haqiqatan rostchilmiz deyli. Ya'ni ularning ichidan kimki kechida Salih alayhissalom bilan uchrashib qolsa, uni o'ltirishga qasam ichishdi va va'da qilishdi. Alloh taolo bularning bu yomon qasdini ularning o'ziga qaytardi va yomon oqibatni ularga qilib qo'ydi. Mujahid ular Salih alayhissalomni o'ltirishga qasam ichishdi, lekin ular uni o'ltirolmadi. Oxirida ular va qavmlarining hammasi qo'shilib halok qilinib ketdi dedi. Abdurrahmon ibn Abu Hatam ular tug'ini o'ltirib o'tganda Salih alayhissalom ularga uyinglarda hayotlikdan 3 kun bahramand bo'linglar, bu va'da yolg'on emas. Qamar surasi 29-oyat dedi. Ular Salih o'zining bizni 3 kungacha yo'q qilib bo'lishini o'ylayotdi. Biz uni 3 kun to'shdan burun yo'q qilib bo'layli deydi. Hijr shahridagi bir jilg'ida Salih alayhissalomning namoz o'qiydigan bir masjidi bor bo'lib, ular shu yerga berib bir o'nkirga kirib o'ltirdi va agar Salih namoz o'qish uchun bu yerga kelsa, uni o'ltiribmiz. Ondan uning tavallarini qishig'i berib, ularni o'ltiramiz deydi. Ondan Alloh taolo ularning qishidagi o'rniga uzuniga so'zilgan bir tog'dan bir toshni ularning oldiga avatdi. Ular toshning o'zlarini mejivitishdan qo'rqib, o'nkirning ichiga kirib oldi. Tosh kelib o'nkirning og'zini etib oldi. Ular uning ichida qolib qoldi. Shuning bilan ularning qavmi ularning qayerda ekanligini bilmay, ularmi qavmga nemish bo'lganligini bilmay qoldi. Alloh taolo bularni bu yerda, qavmni u yerda azoblab halok qildi. Salih alayhissalom bilan uning odamlar bo'lsa qutuldirilib qoldi deb so'ziga dalil qilish asosida bu oyatlarni o'qidi. Ular Salihga qarshi suiqasd planladi. Ularning halok bo'lishini tezlatish uchun suiqasd uchun tuyuqsiz jazoladik. Ularning suiqasdining oqibatining qandoq bo'lganligiga qaraganki, ularni va ularning qavmini butunlay halok qildik. Ular zulm qilganliklari uchun ana ularning o'ylari odamzoddan xoli bo'lib qoldi. Allohning qudratini bildigan qavm uchun buningda cho'ng ibrat bor. Salih bilan iymon etgan va taqvodorlik qilganlarni azobdan qutqizdik. Bismillahirrohmanirrohim. Lotning qissasini bayon qilgan. Ayni zamonda Lot o'zining qavmiga aytdi: "Sizlar bilib turib qabih ishlarni qilamsizlar. Sizlar ayollarni qo'yib jinsiy talabanglarni erlar bilan qondiramsizlar. Balki sizlar nodon qavmsizlar." Ularning birdan bir javobi: "Lotning tavallarini shahranglardan haydab chiqaringlar. Ular pok kishilardir" deyishdan iborat bo'ldi. Biz uni va xotindan boshqa tavallarini qutqizdik. Taqdirimiz bilan uni, ya'ni xotinini azob qiluvchilardan qildik. Ularning ustiga biz yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirdik. Ogohlantiriluvchilarga yog'dirilgan yomg'ir nima degan yomon. Sura Naml 54-oyatdan 58-oyatgacha. Lut alayhissalom bilan qavmning qissasi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandisi va payg'ambari Lut alayhissalomning o'z qavmini ularning ayollarini tashlab qo'yib erlarning qishig'iga kelishidan iborat Adam alayhissalomning avlodidan hech bir inson qilib boqmagan yomon bir ishni qilganligi uchun ularga Alloh taoloning g'azabining tushishidan qo'rqitilganligidan xabar berdi. Bu yomon ish bo'lsa, er bilan er, ayol bilan ayol jinsiy yaqinchilik qiladigan razil fohishvozlik edi. Alloh taolo Lut alayhissalomning qavmiga degan so'zlarini bayon qilib mundoq dedi: Ayni zamonda Lut o'zining qavmiga aytdi: "Sizlar bilib turib qabih ishlarni qilamsizlar, ya'ni bir-biringlarni ko'rib turgan holda so'rinlaringlarga o'p-ochiq yomon ishlarni qilaveramsizlar. Sizlar ayollarni qo'yib, jinsiy talabanglarni erlar bilan qondiramsizlar. Balki sizlar nodon qavmsizlar.
Ya'ni sizlar insoniy tabiat yoki shariat orqali bo'lsa-mu biror narsani bilmaydigan nodon kishilar ekansizlar. Alloh taolo ularning qissasini boshqa bir yerda bayon qilib mundoq dedi. Sizlar ahli jahon ichidan levata qilib, Parvardigoringlar sizlar uchun yaratgan ayollaringlarni tashlab qo'yamsizlar. Sizlar haqiqatan buzg'unchilikda haddidan oshquchi qavmsizlar. Hud surasi 65-oyatning bir qismi. Ularning birdan bir javobi Lutning ta'vallarini shaharlaringlardan haydab chiqaringlar. Ular pok kishilardir deyishdan iborat bo'ldi. Ya'ni ularning javobi bu kishilar sizlarning qilmishinglarni va bu qilmishlarni qilishga qo'shilganliklarini eg'ir oldi. Shunga sizlar bularni aranglardan chiqarib o'tinglar. Chunki bular sizlar bilan shaharanglarda qo'shni bo'lib o'ltirishga yaramaydigan kishilardir. Deyishi bo'ldi. Hamda ular shunday qilmoqchi bo'ldi. Shuning bilan Alloh taolo ularni halok qilib etdi. Kafirlar shunday oqibatga qoldi. Biz uni va xotinidan boshqa tavallarini qutqizdik. Taqdirimiz bilan uni, ya'ni xotinini azobga qolg'uvchilardan qildik. Ya'ni Lut alayhisalomning ayoli qavmidan halok bo'lganlar bilan birga halok bo'lib ketdi. Chunki u ularning yomon qilmishlariga rozi bo'lish bilan ularning yomon yo'llarda menishiga va o'z dinlarida qilishiga yordamchi bo'lgan edi. U qavmni Lut alayhisalomning uyiga kelgan mehmonlar bilan bir yerda bo'lsin deb ularga mehmonning kelganligini uqtirib qo'ydi. Lekin u o'zining hurmati uchun emas, Alloh taolaning payg'ambari Lut alayhisalomning hurmati uchun o'zi yomon ishlarni qilmaydi. Ularning ustiga biz yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirdik. Ya'ni ustlab sopol toshlarni yog'dirdik. O sopol toshlarga Parvardigoringning dargohida belgi selingan edi. U bu yurtlar zolimlardan yiroq emas. Ogohlantiruvchilarga yog'dirilgan yomg'ir nima degan yomon? Ya'ni dalil paketlar turg'izilgan, ogohlantirish yetgan turib, payg'ambarga qarshi chiqqan, uni inkor qilgan va uni orsidan chiqarib etmoqchi bo'lgan kishilarga yog'dirilgan yomg'ir nima degan yomon? Bismillahirrohmanirrohim.